Judging by the look on the organ grinder, he'll judge him by the fact that my face don't fit. He's touching how the monkey sits on my shoulder. He's waiting for the day when he gets me, but I won't be your alibi. I'm a puppet on a string. I just need this stage to be seen. Will you be a friend of mine to remind me what is real? Hold my heart and see that it bleeds. 'Cause I'm out of my mind, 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 I'm out of my mind. Judging by the look on the organ grinder, he'll judge it by the fact that my face don't fit. It's touching how the monkey sits on my shoulder. He's waiting for the day when he gets me, but I won't be your concubine. I'm a puppet, not a whore. I just need this stage to be seen. We all need a pantomime to remind us what is real. Hold my heart and see that it bleeds. 'Cause I'm out of my mind, I'm out of my mind, I'm out of my mind, I'm out of my mind. Cause I'm out of my mind, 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 I'm out of my. Not tryna be in there, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love twice. But you never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I want you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Куда пойдем? Что прикажете? Куда пойдем? Так и сделаем. Что прикажете? Куда пойдем? Что прикажете? Кого убить? Добро пожаловать. Чего? Кого убить?
I'm watching. Так и сделаю. My crew's watching you. Что Your прикажете? little homies, they pissed off. They mad at you, bruh. Your name is mud on the streets. Oh, I know who you are. Кого убить? Чего? You shot like a jacket. Кого убить? Так и You сделаю. roll down the rapid. А, Find a wave that fits. так и сделаю. Can you feel it in there? Так и сделаю. Feel it through. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I Куда wanna пойдем? see the sunrise and your Так и сделаю. Все, что пожелаете. А, ладно. Так и сделаю. Ладно. Так и сделаю. Чего? Ладно. Куда пойдем? Все, что пожелаете. Ладно. Стинго. Все, что пожелаете. Ладно. Все, что пожелаете. Ладно. Польется кровь. Так и сделаю. Ладно. Все, что пожелаете. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Ладно. Все, что пожелаете. Ладно. Стинго. Сам виноват. Все, что пожелаете. Польется кровь. Ладно. Сам виноват. Все, что пожелаете. Ладно. Ладно. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Ладно. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Польется кровь. Все, что пожелаете. Ладно. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Ладно. Что прикажете? Так и сделаю. Все, что пожелаете. Ладно. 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 Все, что пожелаете. Так и сделаю. Ладно. Так и сделаю. Чего? Ладно. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Ладно. Все, что пожелаете. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Куда пойдем? Стинго. Все, что пожелаете. Ладно. Все, что пожелаете. Все, что пожелаете.
Так и сделаю. Ладно. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Ладно. Так и сделаю. Ладно. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Ладно. Все, что пожелаете. Ладно. Так и сделаю. Так и сделаю. Ладно. Зулджин будет отмщен. Что прикажете? Так и сделаю. Так и сделаю. Ладно. Так и сделаю. Сам виноват. Стинго. Ладно. Все, что пожелаете. Ладно. Так и сделаю. Сам виноват. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Все, что пожелаете. Ладно. Стинго. Сам виноват. Все, что пожелаете. Все, что пожелаете. Так и сделаю. Все, что пожелаете. I'm not looking for us, and neither should you. Absolutely gorgeous. Then nothing I say is true. You won't find yourself in these guilty eyes. 'Cause I love anybody who's full enough to believe. And you're just one of many who broke their heart on me. And so I say I don't love you, though it kills me. It's a lie that sets you free. Love, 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 I can't take your love, love, love. And so I say I don't love you, though it kills me. It's a lie that sets you free. I will wrap my body in other women's arms, make love in a hurry, feel better than I am. Hope you find yourself in someone else's eyes. 'Cause I love anybody who's full enough to believe. And you're just one of many who broke their heart on me. And so I say I don't love you, though it kills me. It's a lie that sets you free. Love, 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 I can't take your love, love, love. And so I say I don't love you.
you free. It sets you free. Так и сделаю. Ладно. Все, что пожелаете. Ладно. Все, что пожелаете. My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be grey. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. Drank too much last night, got bills to pay. My head just feels in pain. I missed the bus and there'll be hell today. I'm late for work again, and even if I'm there, they'll all imply that I might not last the day. And then you call me, and it's not so bad, it's not so bad. I want to thank you for giving me the best day of my life. No, just to be with you is having the best day of my life. Push the door, I'm home at last, and I'm soaking through and through. And then you handed me a towel, and all I see is you. And even if my house falls down now, I wouldn't have a clue, because you're near me. And I want to thank you for giving me the best day of my life. No, just to be with you is having the best day of my life. And I want to thank you for giving me the best day of my life. No, just to be with you is having the best day of my life. I'm holding on your road, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around. You say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. I've taken all the chances.
off the ground. I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Somebody hurts you, I wanna fight, but my hand's been broken one too many times. So I use my voice, I'll be so fucking rude. Words they always win, but I know I'll lose. And I'd sing a song that'd be just stars, but I sang them all to another heart. And I wanna cry, I wanna learn to love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. I wanna sing a song that'll be just stars, but I sang them all to another heart. And I wanna cry, I wanna fall in love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. When you wake up, turn your radio on, and you'll hear this simple song that I made up for you. When you're driving, turn
turn your radio up, 'cause I can't sing loud enough for these days to get my message through. If time is all I have, I'll waste it all on you. Each day I'll turn it back. It's what the broken-hearted do. I'm talking to an empty space of silence is keeping me awake. When you're married and you look around, I'll be somewhere in that crowd, torn up that it isn't me. When you're older and the memories fade, I know I'll still feel the same, yeah, for as long as I live. And if time is all I have, I'll waste it all on you. Each day I'll turn it back. It's what the broken-hearted do. I'm talking to an empty space of silence is keeping me awake. Won't you say my name one time, please? Just say my name. Well, if time is all I have, I'll waste it all on you. Each day I'll turn it back. It's what the broken-hearted do. I'm talking to an empty space of silence is keeping me awake. Oh, if time is all I have, I'll waste it all on you. Each day I'll turn it back. It's what the broken-hearted do. I'm tired of talking to an empty space of silence is keeping me awake. Won't you say my name when the song is over? Our next guest knows all about the high standards achieved by those who graduate from the Royal Military Academy, because James Blunt left the Army in 2002, having served for 6 years, rising to the rank of captain in the Life Guards. Today, as we know, he is an award-winning musician enjoying worldwide success. Ladies and gentlemen, would you please give him a very warm welcome? How come you don't want to see me? How come you're gonna leave me alone? How come you took a slow boat to China? What can I do if I can't be there with you? Baby blue and blue, I want you more than I ever wanted, than I ever needed, anyone I ever knew. I love you more than ever. Thought that I would never feel the way
Is your balloon right to nowhere? What can I do if I can't be there with you? Baby, blue on blue, I want you more than I ever wanted, than I ever needed, anyone I ever knew. I love you more than ever. Thought that I would never feel the way that I do. I'm coming under fire. I'm coming under fire. I'm coming under fire. I'm coming under fire, baby. I'm coming under fire. I'm coming under fire. I'm coming under fire. I'm coming under fire, baby. Blue on blue. И сделаю все, что I sit and wait. Does an angel contemplate my fate? Do they know the places where we go when we're gray and old? 'Cause I have been told that salvation lets their wings unfold. So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel that love is dead, I'm loving angels instead. And through it, oh, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me when I come to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. When I'm feeling weak and my pain walks down a one-way street, I look above and I know I'll always be blessed with love. And as the feeling grows, she breathes flesh to my bones. Oh, when love is dead, I'm loving angels instead. And through it, oh, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me when I come to call. She won't forsake me.
instead. Forsake me. I'm loving angels instead. But if you wanna leave, take good care. Hope you have a lot of nice things to wear. But then a lot of nice things turn bad out there. Just to hear you breathing, watch you smile while you are sleeping. There's a moment I treasure. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take
just wanna hold you. Oh yeah, I'm in too deep. Have I lost my mind? Well, I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain, oh yeah. I will stand by you forever. You can take my breath away, and I can be your hero. I can kiss away the pain, and I will stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. I can be your hero. Зол Джин будет отмщен. Да, сэр. Что прикажете? This is the end. Куда пойдем? Ладно. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment, so overdue I owe them. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall and it crumbles. We will stand tall, I'll face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, I'll face it all together. Let sky fall. That sky falls. Skyfall is where we start. 1,000 miles and poles apart, where worlds collide and days are dark. You may have my number, you can take my name, but you'll never have my heart. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, I'll face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, I'll face it all together. Let sky fall. When it crumbles, we will stand tall. Let the sky fall.
Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home. I drive all night to keep her warm in time. It's frozen. The story of my life, I give her hope. I spend her love until she's broke inside. The story of my life. Written on these walls are the colors that I can't change. Leave my heart open, but it stays right here in its cage. I know that in the morning now, see us in the light upon the hill. Although I am broken, my heart is untamed still. And I'll be gone, gone tonight. Fire beneath my feet is burning bright. The way that I've been holding on so tight, with nothing in between. The story of my life, I'll take her home. I drive all night to keep her warm in time. It's frozen. The story of my life, I give her hope. I spend her love until she's broke inside. The story of my life. And I've been waiting for this time to come around. But baby, running after you is like chasing the clouds. The story of my life, I take her home. I drive all night to keep her warm in time. It's frozen. The story of my life, I give her hope. I spend her love until she's broke inside. The story of my life. The story of my life. The story of my life. Story of my life. Put this online, baby! Members, we're in a nightclub and let's take this baby away. I really need you. I really need your love right now. I'm fading fast, not gonna last. I'm really stupid. I'm burning up, I'm going down, I'm in it bad. Don't even ask. When I find myself in the middle, in the middle, in the middle, would you love me more, just a little, just a little? Overcomplicate, but a simple, but a simple, but a simple. Would you love me more, just a little? So tell me now, when every star falls from the sky and every lost heart in the world breaks. Oh, hold me now. When every ship is going down, I don't feel nothing when I hear you say it's gonna be okay.
think that's all it is. The way you love me, the way you love me till the end, the way you love me, oh yeah, it makes me king again. When I find myself in the middle, in the middle, in the middle, could you love me more, just a little, just a little? Overcomplicate, but it's simple, but it's simple, but it's simple. When you love me more, just a little. So tell me now, when every star falls from the sky and every lost heart in the world breaks, oh hold me now. When every ship is going down, I don't fear nothing when I hear you say, it's gonna be okay. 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 Tampa! Let me hear you. Whoa, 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 whoa. Your turn. Whoa, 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 whoa. Louder. Whoa, whoa, whoa. It's gonna be okay when every star falls from the sky and every lost heart in the world breaks. Oh, hold now. When every ship is going down, I don't feel nothing when I hear you say, it's gonna be okay. When every star falls from the sky and every lost heart in the world breaks. Oh, hold me now. When every ship is going down, I don't feel nothing when I hear you say, it's gonna be okay. Кого убить? If I told you things I did before, told you how I used to be, would you go along with someone like me? If you knew my story word for word, I'd all my history, would you go along with someone like me? I did before and I had my share, it didn't lead nowhere. I would go along with someone like you. It doesn't matter what you did or who you're hanging with. We can stick around and see this night through. And we don't care about the young folks, talk about the young stars. And we don't care about the old folks, talk about the old stars too. And we don't care about our own faults, talk about our own style. And all we care about is talking, talking only me and you. Usually when things has gone this far, people tend to disappear. No one would surprise me unless you do. I can tell there's something going on now, it seems to disappear. Everyone is leaving, I'm still with you. It doesn't matter what we do or where we're going to. We can stick around and see this night through. And we don't care about the young folks, talk about the young style. And we don't care about the old folks, talk about the old style too. And we don't care about our own folks, talk about our own style. And all we care about is talking, talking only me and you.
And we don't care about our own faults. Talk about the young style. And we don't care about the old folks. Talk about the old style too. And we don't care about our own faults. Talk about our own style. And all we care about is talking, talking only me and you. And we don't care about the young folks. Talking about our own style. And we don't care about the old folks. Talking about the old style too. And we don't care about the young folks. Talking about our own style. And all we care about is talking, talking only me and you. Talking only me and you. Talking only me and you. Tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me, holding too tightly, afraid to lose control? 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you. Every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want. Yeah. We talked about his career low rating back on Inferno earlier this week. He goes 5-16 in today's map, and now again sits towards the bottom of the board, only beaten out by Alexi with 1 kill less. This is not a game that Bit is going to want to remember anytime soon, and he was one of the talking points by our analysts in the pregame. Said they wanted to see him step it up a level. He's kind of like Brokey right now, right? Like so critical when he plays well, but hard to know exactly how good he's going to be on any given day. Oh man, just another one. Everybody getting deleted. Yeah, I mean, it's just perfect, dude. They're everywhere they need to be. Oh my goodness. That's insane. Just watching that happen was unreal. It's also just kind of sad. It was sad too. That one was sad. That one sucks. Yeah. I don't know if Blade's allowed to throw in a towel, but it feels like it's about that moment. We're going to be looking at 7 map and match points. Not trying to take anything away from Eternal Fire. They're playing so incredibly well, but their opponent not stepping up to the task. EF rolled out of bed today and decided to take no prisoners. This is Na'Vi with 5 rounds, a pistol, and an ace. And a broken spirit after a nasty Eternal Fire 2 versus 5. They have achieved very little since. And you can only imagine how bleak of a mood it must feel like for Na'Vi. Silver lining is they're heading to Lisbon. Yeah.
The bigger issue... It might be better for their confidence to have skipped this match, though. with their competition in form like this, what can they do once they get there? Because Eternal Fire will be awaiting their opponent in the semifinals. And right now, they could end it with the cat play. MP9 in front of it simply feels like they can do no wrong, because this pack of players in Eternal Fire have continued to just exceed expectations and doing it consistently, side by side, across the board, individual levels at an all-time high. And we heard it from Xanterez in his pre-game interview. He has never been hungrier. And so he will shut down Bit from the top of middle, and Eternal Fire will guarantee their best result at an event this year yet. Top 4 in Lisbon. Not just beating Na'Vi, systematically dismantled. And dismantled is the perfect word for it. Finally, Eternal Fire get the victory they've been looking for over Na'Vi, and they do it with Jota. The first time they face off with these exact lineups, and the Turkish team come out and do it in style. A lot of poise from the Eternal Fire players, really well put together in some of the rounds, some of the ways that they were able to bring rounds back. Sure, they let one really big error slip, but honestly, throughout this entire series, this has been incredibly convincing. The level that Eternal Fire is at is now clearly quite high, and taking down Na'Vi, I'm sure, made one guy happy. Hey. Hello, Maja. Welcome to the desk once again. Thank you very much for joining us as well. We'll all scoot across. We'll all make some room for him on here. Thanks. Maja. Yes, guys. It has been a long time that you have tried to take down Na'Vi. Obviously, this is the first time you do it with Jota. Just how much does this mean to you? Because they've kind of been your kryptonite. Yeah, it wasn't as anyone else. You know, it's like, to me, it's like Eternal Fire and Mongols. I'm going to collectively call them like the class of 25. And they're really making the most of it. Now, there's still plenty of time for them to absolutely ruin their year. Yeah. Right? Yeah, man. It's only March after all. Do you see Astralis made top 5 EU by 1 point over VP? I think it still comes down to, yeah, because VP didn't make playoffs. Right. 1 point. Yippee. Well, good for them. Somebody's celebrating. Oof, not Ime. Tries to peek out into Arch side. Xanterez ready, and Xanterez has been one of the quieter pieces of the collective Eternal Fire success this week. And Eternal Fire will not waste a moment here. Just going to cut through that defense. Pretty easy. Man, they're looking good. That's such a great shot. I mean, Ime just went to go on a scouting mission. It looked like he was going to shoulder peek, might have committed to a spray, but Xanterez didn't give him time to leave or shoot back. And yeah, it was a great map from Eternal Fire with like Madger's 1v2s and his spray transfers, but Xanterez was really having a hard time. Which is a good thing. You know, I kind of like it. I like watching Eternal Fire win without that necessary kind of top-heavy pop-off. Yeah. One-player teams are so frustrating to watch sometimes. Yeah. You know, I really liked in his pregame interview there that James got an English Xanterez pregame interview, a rare delicacy, and him just saying, like, I'm more motivated than ever to win. You know, it probably feels like he has been just spending years of his life trying to get to this level, and now that he's finally here, classic, the goalposts move. It's not enough. It's not enough. I want more. Need the major. Need Austin. And I get that. Need championships. I mean, yeah, it makes sense because good not to make playoffs. Not just age. It's not the only squad to kind of taper off. Wikadia's Arch wraparound is going to hear Alexi B storm in that rotate. Door reopened over on the A site. Bit is on his own. So that EMA AK-47 is really what Eternal Fire are just trying to avoid, and they have absolutely selected the correct path to do that. There'll be a question as to whether Bit's surprise can catch them off, but it looks like Wikadia is doing a great job of making sure he won't die. There it is, Bit's chance. Obviously very difficult ask of him. Wikadia down to 20 means maybe another death comes out, but I think that AK is worth saving. And Jota knows it. That's why he's already creeping up Banana to try to deny. Fire on this
this round. Last round was massive. Only one dead so far here for Eternal Fire on this round. Last round was massively successful. This is an incredibly healthy start. Nice little 3-1, deny the save, keep a few SMGs here as well for Eternal Fire, including an MP9 off the dead body of the CTs, so your funds are flowing. And when you, I mean, in a match like this, semifinals is massive. I mean, the teams that you could end up playing in quarters, that could easily end the tournament run. And so since then, and by great things, I mean Jota. Yeah, no kidding, man. Jota's been awesome. Gonna go for the banana clear this time around. Navi kind of getting JL beyond that corner. I think he's been hit by enough grenades to think that, all right, I'll take it to them instead on his terms. Ends up finding nobody behind that. EMF freed up to rotate over towards Arch. We do get this earlier brackets play out from Eternal Fire, but they're yet to fully commit to it. Maybe looking to go back to banana now instead. Yeah, they're murking the map so well. I mean, you still have it. Navi, top B control, smoke on car. Wonderful, wishing he had an op at this moment. Right. We'll see how uncomfortable he ends up being when that short commitment comes out. We'll see the timing as well for the balcony in Jota's play. Great flash. Ema trying to get tricky with the position. Down to 40 health now. Bit still behind that wall. Wonderful gets popped instantly. Oh, what a spray. Zanteres. That is what you bank on. That's 2 times now Bits died in pit from that range. That is what you bank on. Behind that wall, Wonderful gets popped instantly. Zanteres. That is what you bank on. I didn't bring because it's nice saving it for this matchup. The plan. Yeah, man. Feet. So we'll try to take it all down, and Alexi drops. Ooh. So completely bottoming out Navi in this case. Taking a look at the money here, everybody basically at $2,000, 4K at most for Alexi and JL. Not where they want to be going into a 5-2 lead for Eternal Fire. And this has been an honest day's work for Eternal Fire. They have not done, you know, a single set strat out of spawn, committed to it, waited around, done, you know, a single set strat out of spawn, committed to it, waited around, recommitted. They have worked the default. They've used tactics to get kills, but not just jumped on every opening. Zanteres is here, being the star rifler that they need. It has been systematic here from Eternal Fire, which is very scary for Navi now. Maybe Maui was onto something about even just Navi picking Dust too. Not that it's like crazy wrong to pick it, but hey, you had the potential for a Mirage pick. That clock down. Has short. They are screwed. You'd have to try really hard to lose this round. Possession goes down, but there's 4 players here on the B site, and Spinks will collect. Swinging into Zywoo's not advisable, but job's done. As far as the rifle rounds are concerned, you'd have to say that Maus are doing a better job overall because of the pistols and those conversions coming in the favor of Vitality to help them get up to 8 at the moment. And that's a big round to just fall apart so easily. It's this top mid kill exertion. Presses forward, takes down Rops. This one's Dink dead onto Mezzi. And that's before you've taken any territory or space. So you're not able to get in, you're not able to get that bomb down. Then that's 2 rifle rounds back to back that are dealt with pretty handedly there by Maus. So very good work to win out the economy wars. Tell you what would be also a really kind of big boon. You said winning a map would be the first step, absolutely. But also to have Jimmy at the top of the scoreboard while doing it. I mean, he's had a wavering confidence. He said he's been in his head a little bit. To shake that off, to be leading your team towards your first map win versus the world #1, that's impressive. And I've brought this up a couple times. I'm not trying to take away from the gravitas of the match, but
for Maus knowing that regardless of the outcome here, you're still safe, it does embolden you a little bit. But the positive ramifications of that is if you get a win in this environment, then it shows you it's possible. So then when you do take them on, let's say it's in the final in Lisbon, boon you up you're again. already there. You're like, well, we did it, right? And it doesn't matter the context anymore. It's just in this game right now, you come in, you feel a bit more free. You don't have that saying, oh, elimination on the line, or oh, we don't take another step forward. No, we're taking on the world's best, who we had a tough time against. We have a feel for how they approach the game. Now let's go out there and take a couple of cracks, and right now they're making some dents in Vitality. Double digits, just one round away. Yeah, and this one shouldn't have much resistance from Vitality, given it's just a couple of Deegs searching, 4 to be specific. Yeah, against some other teams, and those teams that I keep going back to would be your G2s, your Liquids. They could definitely give away a round like this, but I don't think Maus will. Very confident just taking the fights. You have to strike this perfect balance with your anti-ecos. You don't want to be too passive. You don't want to be too aggressive. Don't have like gaps that can lead to backs turned. Simultaneously, you don't want to be swinging into a deagle because everyone can hit a headshot. Exactly. Pads right there. Never would take them all. By 2. So about heavy because both were direct. One was A, one was B. Or is this plan C? As it looks like they will be starting with a default spread. Rops over towards Palace. Flames is Zaiwu top mid. Apex in through underpass. Mezzi over towards the B extremity. What's the plan, Stan? Well, this is just going to be about posturing for this standard map control. So Apex will use this CT smoke against them to park himself under window. Does he want to play in the fade? He had the right idea, the right... He's in. Oh, he missed the movement. He missed the movement. He's alive. On that flash, he was hoping to jump up on the ledge, stabilize a fight that they weren't going to be prepared for, and Exertion had given away that territory. So move number 1, negated by an unforced error. Bron's got ramp deep as well, so that's valuable. Rob's Palace for Vitality. Apex maneuvering that bomb back towards A, whether it's just for like a window nade, maybe there's one in spawn, or... This is the bomb. That's the bomb. This is the fight. This is the fight. Apex seems aware, spots him out and eliminates Brolant. A huge, valuable asset. Bomb on the radar as well. In pursuit of their 9th round. Yeah, Rob's still in that Palace position. Torji up down towards the mid side. Smoke won't last forever, and it's Flames over the top of it, loses his life. Important clawback. They've given up B. Jimmy's just tending to do this from market for now. Rops needs to lurk out and find an incision. Spinks and Torji towards CT spawn. You know, the AWP was ticket. Oh, can't get him. Nice work from Torji. Yeah, AWPing up a storm. Now Zaiwu has to activate. Look at the time, 15 seconds. They need to get a move on. Can't make no secret of his occupation. Jimmy's distracted. Bomb thrown to Mezzi, demanding him to get planting, but he's down. Awkward now. Torji seals the deal, and Maus can almost taste it. Victory right there for the taking now. And if you go back to last year, the Bloods Premier World Finals, there was a completely different Vitality roster. I think they even had a stand-in at that point in time. And then you move into 2025. Take a look. So in the last 3 outings, Maus have not been able to take a map, not even been able to get into double digits. Right now, scoreline 11-8 after losing both pistols. That really needs to be pressed. In the rifle rounds, they are looking so much better than Vitality. And they haven't lost a series since this studio against EF. So Vitality feeling the heat. It's going to be Poppy, Chad. Smoke's thrown out. Here they come. Flash is great to force Torji back. Tucked back into CT. Spam away from the connector player. Xerxes as well unloads his mag. A return of fire. Bomb not going to be planted just yet. You can see Apex is going to give it a go. Mezzi removing one, moving 2 heads with the Tech 9. Window swing from Xerxes fails. It's up to the retank now. Oh, this is uncomfortable. Highly uncomfortable. And just when Maus were looking like it was a smooth walk to the finish line, Zaiwu and Mezzi's Tech 9s rack up a double kill each. Hunting Jimmy got a bit costly in the pistol. Don't think they'll be in hot pursuit here. 20-8 for Jimpat. Yeah, he's been having some really impactful moments. Multi-kills, stepping out of sights when they've been down in disadvantaged situations. So going to try and hoover up some of these guns now, Vitality. That's a nice little injection of life. You have the pistol, you have the conversions, and now you have a Tech 9 round. Massive round. I mean, that's where they'll be bigging up Mezzi. You still need a rifle round. You do. You still need to show that when both teams are fully strapped that you're able to contend. So it does draw it back to just a 2-round game.
And the second one. This could be a round that changes the tide of the game, because at the moment, if you're able to win consecutive off of these Tech 9s, at range, Andy controls that. Very well done from Zaiwu there. Back of the head, long range. You win this, you can essentially tie up the game. Right. So right now, you can get on top of the money if you're Vitality. They send Zaiwu to go search mid, gets himself across those mid boxes, break the smoke to take that fight. And they're defaulting again. So the direct approach is the shock and awe method as part of... Sorry, what? He's wallbanged him apps? What? It maybe jumped up B apps, right? Deep line. Yeah, deep line. So, okay, Apex not ready for that at all. The wallbang had me thinking we'd seen something crazy there. Okay. Yeah, just through the corner. Man disadvantage. Nice work, Torji. Keeping it dynamic, gives Mouse an advantage to work with. All right, Flamesy up through connector alongside of Mezzy, having to make a play. Minute on the clock. Need to smoke off towards jungle exertions here. Zaiwu's found one on the AWP. Ooh, they're going to be across before the break comes through. They do remove Jimmy. Trade available. Xertion steps up, delivers, but it costs him his life. Flames just as he was on the run back. Spinks getting active. Torji behind the smoke for now. Flames will get the bomb down. You go for this with the... Острые углы, нервы, суета. Я уже другой, ты давно не та, что была со мной, бережно храня нашу любовь. Ты включаешь свет, только мне темно. Холодно вдвоем, холодно давно. Не хватает сил сделать первый шаг и все изменить. Но я смотрю в твои глаза, пустые зеркала. Ищу в них отражения. Знаю, что любовь давно ушла, и в мире из стекла ищу любви спасения. Медленно часы разрезают ночь. Утро не придет, сердцу не помочь. Каждый новый день оставляет тень от нашей любви. Не хватает слов, не хватает нот. Рассказать тебе то, чем поет тонкая струна, рваная душа. Ты просто поверь, что и я смотрю в твои глаза, пустые зеркала. Ищу в них отражения. Знаю, что любовь давно ушла, и в мире из стекла ищу любви спасения. Слышишь?
ищу в них отражения. Знаю, что любовь давно ушла и в мире истекла. Ищу любви спасения. Слышишь? Смотрю в твои глаза, пустые зеркала. Ищу в них отражения. Знаю, что любовь давно ушла и в мире истекла. Ищу любви спасения. Слышишь? Oh yeah. Ритмы заплетаются. Окей, ритмы заплетаются. Окей, ритмы заплетаются сплетениями слов, наполняя строками нутро. И вновь душа не понимает, что с ней стряслось, но я чувствую то, как она поет. Чувствую ее дурманит образ неземной, образ моей девочки простой. Чувствую, как стих посылает мне твой взор, направляя путеводную звездой. Солнечный оттенок трещин на твоих губах, тихая гармония улыбки. Я твой грубиян, психопат и музыкант, ты блики солнца в моей Антарктиде. Жаль, что я не в силах объяснить все это вслух, легче высказаться на мотиве. Все мои эмоции выкладываю туда, песня о моей любви. Держи меня крепче рукой, не сомневайся, я с тобой. Ведь мне с тобой хорошо и легко, это чувство так необыкновенно. И мы где-то далеко, где-то над землей, где-то высоко, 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 высоко над небом, там, где другая галактика. У-о-о, там, где созвездие ангелов. У-о-о, оно сияет в глазах твоих. О-о-о, прекрасное созвездие ангелов, ангелов, ангелов. Разгоняют стрелки в биоритме, люди все спешат так по домам. Я смотрю в твои глаза закрытые, я смотрю, как нежно они спят. Занятой проблемами избитыми, занятой рутиной, как всегда, да. Бытовыми буднями испытанный, но ни почем нам эта суета, детка. Ведь вспомни, сколько раз, да, вспомни, сколько дней, да, вспомни, сколько рассветов мы встретили вдвоем, да, сколько теплых фраз, да, времени на дне, сколько помню нас, помню крепкую любовь, помню каждый миг, да, каждый солнцеблик, я тот, что утром гладил твои локоны. Помню каждый взгляд, помню, как твоя душа до сердца глубины меня затронула. Держи меня крепче рукой, не сомневайся, я с тобой. Ведь мне с тобой хорошо и легко, это чувство так необыкновенно. И мы где-то далеко, где-то над землей, где-то высоко, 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 высоко над небом, там, где другая галактика. Там, где созвездие ангелов. О-о-о, оно сияет в глазах твоих. О-о-о, прекрасное созвездие ангелов, ангелов, ангелов. Там, где другая галактика. Там, где созвездие ангелов. Оно сияет в глазах твоих. О, прекрасное созвездие ангела, ангела, ангела.
Показывай. Мы должны действовать. Sorry seems to be the hardest word. What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? And I wait to find that you're not there. What I gotta do to make you want me? What I gotta do to be heard? What do I say when it's all over, babe? Sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation, and it's getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Always seems to me the sorry seems to be the hardest word. What do I do to make you want me? What I gotta do to be heard? What do I say when it's all over? Sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation, and it's gotten more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me sorry seems to be the hardest word. What do I do to make you love me? Oh, what I gotta do to be heard? What do I do when lightning strikes me? Yeah. What have I gotta do? What have I gotta do? And sorry seems to be the hardest one. Показывай. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweet
close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. And I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. And I don't wanna miss one smile, and I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you, right here with you, just like this. I just wanna hold you close, I feel your heart so close to mine, and just stay here in this moment for all the rest of time. Don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. But I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, yeah. I don't wanna miss a thing. Напали враги. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Such
a bittersweet symphony that's live, trying to make ends meet. You're a slave to money, then you die. I'll take you down the only road I've ever been down. You know, the one that takes you to the places where all the things meet, yeah. No change, I can change, I can change, I can change, but I'm here in my mode. I am here in my mode, but I'm a million different people from one day to the next. I can't change my mode. No, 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 well, I've never prayed, but tonight I'm on my knees, yeah. I need to hear some sounds that recognize the pain in me, yeah. I let the melody shine, let it cleanse my mind. I feel free now. But the airwaves are clean and there's nobody singing to me now. No change, I can change, I can change, I can change, but I'm here in my mode. I am here in my mode, and I'm a million different people from one day to the next. I can't change my mode. No, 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 no. No, I can change it. No, I can change it. 'Cause it's a bittersweet symphony that's live, trying to make ends meet, trying to find someone and then you die. You know, I can change, I can change, I can change, I can change, but I'm here in my mode. I am here in my mode, and I'm a million different people from one day to the next. I can change my mode. No, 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 no. It's got to take my environment, melody and silence. Can't change my violence, melody and violence. Can't change my We'll do it all, everything on our own. We don't need anything or anyone. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I don't
quite know how to say how I feel. Those 3 words are said too much. They're not enough. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told before we get too old. Show me a garden that's bursting into life. Let's waste time chasing cars around our heads. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? All that I am, all that I ever was, is here in your perfect eyes. They're all I can see. I don't know where, confused about how as well. Just know that these things will never change for us at all. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? As our worlds move on in the shadows, I can be you, to be near you for a while. In the shadows, I can be you, to be near you for a while. There's a crane knocking down all those things that we were. I awake in the night to hear the engines purr. There's a pain, it does ripple through my frame, makes me late. There's a thorn in my side. It's the shame, it's the price of you and me. Ever changing, moving on now, moving fast. And this touch must be wanted, must be called through your eyes. But I need Jake to tell you that I love you. It never ends, and I'm blessed every day now for a year.
am lost in a rainbow. No rainbow is gone. I am lost in a rainbow. No rainbow is gone. I am lost. I am Аморния. Будь я проклят. Наши воины вступили в бой. Аморния. Месть. Наконец-то. Аморния. Урахатана. Наконец-то. Мы должны действовать. Турахакана. Приказывай. Мой клинок жаждет крови. Мы должны действовать. Наконец-то. Будь я проклят. Аморния. Будь я проклят. Аморния. Час настал. Наконец-то. Напьемся крови. Будь я проклят. Будь я проклят. Мы должны действовать. Напали враги. Наконец-то. Турахакана. Наконец-то. Будь я проклят. Закалимтон. Double kill. На город наших союзников напали враги. Аморния. Наконец-то. Беги или сражайся. Настал час возмездия. Будь я проклят. На город наших союзников напали Наконец-то. враги. Аморния. За Калимдор. Будь я проклят. На город наших союзников напали враги. На город наших союзников напали враги.
Настал час возмездия. Приказывай. Тула Хакана. Мой клинок жаждет крови. Have made me older since the last time that I saw your pretty face. 1,000 lives have made me colder, and I don't think I can look at this the same. But all the miles that separate disappear now when I'm dreaming of your face. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight it's only you and me. The miles just keep rolling as the people leave their way to say hello. I've heard this life is overrated, but I hope that it gets better as we go. Oh yeah, yeah. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're
It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know or wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I've put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I've put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been talking in your sleep, oh, oh, things you never say to me. Oh, oh, tell me that you've had enough of our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bends, and we can learn to love again. It's in the stars, it's
All right, listen to me. Here's what we're gonna do. You're gonna do the song that I said that I wanted you to remember. One that I love. Yeah, you're gonna do the one that I love. No, you're gonna do the one that I love. It's gonna be great. Come on. This is what I said. You promised me you were gonna do. I always say. I love you. Always remember us this way. Everybody, we're gonna bring out Allie to bring us home, and she's gonna sing an original song. Thank you. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. When I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way.
out for the night. There she stood in the doorway, heard the mission bell, and I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor, I thought I heard them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. There's plenty of room at the Hotel California. Any time of year, you can find it here. Her mind is differently twisted. She got the Mercedes Benz. She got a lot of pretty, pretty boys that she calls friends. How they dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I called him the captain, please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since 1969. And still those voices are calling from far away. Wake you up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. We're living it up at the Hotel California. What a nice surprise, what a nice surprise. Bring your alibis. Mirrors on the ceiling, the pink champagne on ice. And she said, we're all just prisoners here of our own device. And in the master's chambers, gathered for the feast, stab it with their stealing knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find a passage back to the place I was before. Relax, said the nightman, we are programmed to receive. You can check out anytime you like, but you can never leave.
Somebody's gonna wave a flag. Somebody's going to attack. Someone will tell you to take a side, tell you their version of wrong or right. Somebody's gonna let you in, judged on the color of your skin, slam the door in the face of your friend, simply because you don't look like him. And then you gotta find the way that you're walking. Everybody's walking. You gotta find the words to say when you're talking. Everybody's talking. So I built the words into a song. I'm hoping someone's singing along. And even if some notes are wrong, I'm hoping someone's singing along. 'Cause just one voice is not enough. I need to hear from everyone. And even when I'm dead and gone, I'm hoping someone's singing along. Somebody's gonna build a wall and smash it with a cannonball. Someone who somehow has got a gun will tell you who you can and you can't love. Some people keeping all the cash, they gonna get away with that. Just 'cause some people don't think like me, does that really make them their enemy? And then you gotta find the way that you're walking. Everybody's walking. You gotta find the words to say when you're talking. Everybody's talking. So I built the words into a song. I'm hoping someone's singing along. And even if some notes are wrong, I'm hoping someone's singing along. 'Cause just one voice is not enough. I need to hear from everyone. And even when I'm dead and gone, I'm hoping someone's singing along. Won't you make a noise? I can hear you now. Won't you raise your voice just a little louder? Make a noise. I can hear you now. Won't you raise your voice just a little louder? 'Cause just one voice is not enough. Won't you raise your voice? I need to hear from everyone. And even when I'm dead and gone, I'm hoping someone's singing along. There you go.
above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly, and the dream that you did to, oh why can't oh, someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. The dreams that you did to, why, oh, why can't Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do you, but do you, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate
hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need here to complicate, 'cause our time is short. This is our fate. I'm yours. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan.
my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still. Beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 One step closer. One step closer. I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
I saw you with someone else, the one that you belong to. I never thought I'd drown in my shallow heart. I'd like to say the things I never used to, but come today, they won't ever be useful. I never learned to use my shallow heart. I never meant to hurt you. It's just something I do. I guess it's not a good excuse. And she will always hate me, no matter what I say. And there is no mistaking the love is gone. Yes, she will always hate me. She said you lost me, baby. No matter what I say, the love is gone. Looking back, I guess I'm holding on to the good we had, but I know that it's wrong too. 'Cause in the end, she's never gonna hold my heart. And now she knows she doesn't wanna know me. I'm not supposed to be the one who's lonely. I never thought that she could have a cold, cold heart. I never meant to hurt you. It's just something I do. I guess it's not a good excuse. And she will always hate me, no matter what I say. And there is no mistaking the love is gone. Yes, she will always hate me. She said you lost me, baby. No matter what I say, the love is gone. I never meant to hurt you. It's just something I do. I guess it's not a good excuse. And she will always hate me, no matter what I say. And there is no mistaking the love is gone. Yes, she will always hate me. She said you lost me, baby. No matter what I say, the love is gone. Ras. Keyin men o'tiraman. So'ch oldi. O'z turkishni ochib stream yo'q berib ketdik. Yuring gapsiz bo'lmasdan, keyin men o'tiraman. Hal berib kelmas ekan bekada. Everybody, let's go. Sroch, senga omad, rahmat, anonimna. Berib sekin o'tib ketsa bo'ladi tekstura. U shotda konser pastda zamес bo'lishi mumkin. Spektrga нападение, fissura beradi Shaker, stam beryapti Leshrak, 1-2 udar, Rocky Babyga og'ir keladi. Leshrak oladi. First blood Leshraka. Oy, ошибка bo'pti. Spektrdan bir olmaganmidi? Bir berib sekin o'tib ketsa bo'ladi teksturalardan, lekin bilmadim. Cho'ta. Alo. O, Sardor. Ha, ol qora, chiroyli ekan.
Bo'ldi, ol. Men beraveraman, kelsang. Ha? Ha, o'zingga nima olsang menga ol, shu hot-dogmi. Qara. Farqi. Bo'pti, xo'p. Bo'pti. Tak, нападение bo'lyapti. Yana bir bor Spektrga stan beradimi, Leshraksdan berish kerak, bera olmadi. Tepa atmay qoldi. Kimdir tirik qolib ketadi bu yerda Spektr. Viver quylyapti. Viver kirib ketyapti ichkariga. Fara nasfe. Аккуратно, братан, аккуратно. Пока что 1-0. FB'ni olgan Leshraks, Sapok tepa oladi o'ziga. Shtormda 7 ta krip,
Stone taklif botda ikkala midir ham yaxshi turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Teparunada zombi bilan Shaker bir-birini ko'rib qoladi. Botda Collapsga otishdan beryapti. Kenjiga shrapnel otilyapti. Yo'lini to'sish kerak. Yana bitta stand bo'larmikin? Collapsdan mana yetmayapti. Stanga mana yo'q. Qo'lda uryapti. Dakansa yugurib. Kenjini joni kam. Bir HP. Dikey nimadir Sher. Collaps bitta udar bormi? Bor albatta o'ldirib yuboradi. Collaps botda Kenjini gapi yo'q. Takja Leshrak botda kelib qoladi. Xasta runa bilan tepa qilib kelgan. Joni kam, zombi yomon qo'yapti. Tatemlar bilan qochib turish kerak. Rushda 6 botda. Weaver kelyapti. Weaver kelyapti tepaga peshkom kelyapti. Kill bo'yicha. Botda gap bo'lishi mumkin. Shaker tushyapti botda. Zombini ko'rishyapti. Yo'lini yopadimi? Yo'lini yopib qo'yapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Leshrak ham kelish kerak. Leshrak ham kelyapti. Sher rushda 6. O'lib ketishi mumkin. Bitta udar qoldirishadi Leshrak uchun. Killing spree 3-0. Leshrakda boost juda ham zo'r. Ertalabdan 3-minut 3 ta kill bor. Ajoyib o'yin. Gap yo'q. Komanda Coliseum yaxshi o'ynashyapti. Bu yerda Collapsga otdi. Collapsga otdi Stormga, lekin Stormda 12 ta zaryad stiklari bor. Akkuratni o'ynash kerak. Pattavr qilib bo'lmaydi. Bor, akkuratni o'ynash. Collapsga otdi Stormga, lekin Stormda 12 ta zaryad stiklari bor. Akkuratni o'ynash. Collapsga otdi Stormga. Komanda Coliseum yaxshi o'ynashyapti. Bu Collapsga otdi Stormga, lekin Storm pattavr qilib bo'lmaydi. Slarkda 0 rip, Spectre baba slabiro, Slarkka nisbatan birga bir laynda. Panda solo sniperda 10 ta kripi bor, Leshrakda 6 ta krip. Bu yerda hozir napadeniya bo'lishi mumkin. Shakerga yaxshi stand beryapti. Collapse, sniper qochib turish kerak. Fissura tegadi, Fissura 3 tayib qoldi. 3 tayib qoladi. Toru 0 dominating. Gap yo'q. Команда Coliseum против команды Гладиаторов. Пока что интрига boshlanyapti o'yinda. Assalomu alaykum, Salmatov. Всем приятного просмотра. Zevski napadeniya bo'lishi mumkin. Fissura beradi bu yerda Kenji yo'lini stop qilish kerak. Stop qilyapti. 10 ta stiki bor. Voy Vortex Stormdan o'ldirib yuborishadi. Gap yo'q. O'lib ketadi Zeus va Naf xato bo'lyapti. Bu yerda Houndmi nima bosilgan? Yo'q, illyuziya ekan bu, bo'ldi, illyuziya ekan. Spectredan Hound bosilib ketdi deb o'ylayman. Streamda bitta like bosib o'ramiz. 5-1 hisobimiz, 5 ta kill birinchi planda, bitta dona. Rasklik bo'lyapti, birinchi karta, to'g'ri tushunamiz. U sniper 0-1, Sher. Bu yerda napadeniya bo'lyapti, 0-1. To'g'ri 0 Leshrakda. Ajik, gap yo'q. Bu yerda napadeniya bo'lyapti, Leshrakka Fissura bormi? Shakerdan tatem qo'yiladi, Sher 3-6. Gap bo'lishi mumkin emas. Fissura yaxshi bo'lyapti, lekin ushyoqda Dakansa Leshrak o'lib qolishi mumkin. Stik bosadi mumkin emas. Fissura yaxshi bo'lyapti, lekin ushyoqda Dakansa Leshrak o'lib qolishi mumkin. Stik bosadi bitta udar. Panda sololarga kill, double kill bizada. Sniper tomonlama. Weaver invizda yugurib yuribdi. Zombini uryapti. Buni ham o'ldirib yuborsa bo'ladi. Bir ikkita udar, stan bormi? Bitta udar, Sher 3-6 oladi killlar. 1 HPda 3 qolib ketadi. Ajoyib o'yin. Gap yo'q. Шторм чуть-чуть сейчас аккуратно надо было. Тут на Зевса могут нападение. Нападение bo'lyapti Zevsga 10 ta stiki bor. Stik bosish kerak bo'lyapti. Storm yaxshi yashab qolarmikan? Va Naf yo'lini yopib qo'yishdi. Ikkinchi kill bor Storm uchun. Xato bo'lyapti. Zevs uchun xato bo'lyapti. Yaxshi Fissura berdi Kenji. Baby bu yerda 6-level ochib oladi o'ziga. Manasi yo'q. Bazaga borib kelish kerak. Urishish uchun. Feyz olgan Panda solo 2-1 hisobi. Yomon emas. 2-0 u Shtarma. Stormda full free fire. 6 yutuq. Lagaydi o'tda, da, чуть-чуть lag есть. Ozgina qochish bor lekin. Everybody. Tak, bu yerda Sher 3-6 stand tegmayapti, Leshrak tomonlama, zombiga napadeniya bo'lyapti. Tatem qo'yib qo'ygan, Weaver uryapti, Stig bosyapti, yashayapti Sher 3-6. Qochib ketadi. Voy, Storm kelib qolyapti Sher 3-6. Qochib ketadi. Voy, Storm kelib qoladi. 3-0 Stormda killing spree. Hikmat, Roza Ramazon kunlari etchi Stormda
Kim o'ynadi kecha? O'zim o'ynadim, brat. Xohlasangiz Toshkentda bo'lsangiz, borib kameralar yoqtiramiz. Samneni qotgan bo'lsangiz, tepamda 10 ta odam ko'rib turuvdi. Bo'lsangiz, Toshkentda bo'lsangiz, borib kameralar yoqtiramiz. Samneni qotgan bo'lsangiz, tepamda 10 ta odam ko'rib turuvdi. Sherzodga 77 ham keldilar, o'zlarini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Hamma o'zi o'ynadi, brat. Tak, bu yerda bir o'tdi, biri tegmida qochib turish kerak. Kollapsda bir 4-level. Tak, Serotka pastga tushib oladi. 6-level ochib oladi pastda o'ziga. Heroic botda full free farm, Slarkda Aquila, Purman Shield, tapor sapoglari bor. Stormda uchuv bir marta o'lib qoldi. Storm 8-minut. Moneta runa chiqadi. Zeus kontrol qilyapti. Pastda aktiv runa. Slark uchun bo'ladi bu. Xasta. DD. Oy, DD runa. Zararliydi bu. Shaker kelyaptimi? Voy, pat fissura. Hozir kollapsga napadение bo'lishi mumkin. Pat fissura o'lib qolishi mumkin. Kollaps. Voy, fissura Slark. Slark 2 beradimi? 2 beradi. Stan yo'q, qochib ketadi. Kollaps xato bo'lyapti. Heroicdan Poundsga o'sha olsa bo'lardi. Fissura ajoyib berildi Kenzidan. Lekin xato qilib qo'ydi Slark. Srazu 2 berganda o'sha olardi. Kollaps tirik olib ketdi. Gap yo'q. 600 so'm puli bor. Tranquil plus Magic 6 odam уже. 150 ta like. Gap yo'q. Kunadana skin prosit. 30 ta odam streamda. Heroic botda napadение qilyapti. Rocky Baby'ga urib qo'yarmikan? 1-ga 1, 6 ga kirib, bitta udar, stiki bor, spektrani. Yo'q, qaytib turadi. O'ldira olmadi Slark. Tak, Stormda bottle, stick, solar ringlari bor, hammasi zo'r, gap yo'q. Tepada zamez boshlanib ketadi. Zombiga botda Leshraki joni ham kam, shrapnel otyapti bizada. Leshraki joni ham solar ringlari bor, hammasi zo'r, gap yo'q. Tepada zamez boshlanib ketadi. Zombiga botda Leshraki joni ham kam, shrapnel otyapti bizada. Sher o'lib ketadi. O'ldirib yuboradi. Voy, -3 qo'ryapti. Gladiator komandasi Sher 3-6 da jon kam qochib. Matta ham yutishadi. Rahmat 1 2 3 4 5 6 top 1 dana turib qo'yadilar. Hikmat topper. Danu nafig gap yo'q. Topper. Afig. 708 hisobimiz. Bizada mission puli bor, armlet tayyor. Это armlet, rебята. Tak, spedam. Yo'q, ham 02 Zeus 2 o'ziga botera ganimga yoki boshqa slot olsa, boshqa narsa oladi. Tak, bu yerda fissura, yaxshi fissura, shakerdan kollaps slot olsa, boshqa narsa oladi. Tak, bu yerda fissura, yaxshi fissura, shakerdan kollaps o'ldirib yuboradi. Bu yerda Leshrak Hound bosilyapti. Kimga napadение? Tepadami? Qatta, bu yerda zamez. Prosta Hound ketib qoldi. Spektrdan xato bo'lyapti. 808 rovni ketyapti. Kill bo'yicha gap yo'q. 808. Boshadi. Mat topper. Danu brat. Bu yerda sniper o'ldirib yuborishadi. Storm oladi killni. Strikotni 4-1 hisobi. Storm qattiq o'ynayapti-da, gap yo'q lekin. Storm olgan komanda yutyapti lekin. Ko'ramiz bu o'yinda Storm qanchalik. Atak kontrol yo'q Stormga ham. Storm solda yutib beradigan o'yin. Zeusga sakrash kerak. Zeusga sakraydi. Albatta, manasi bor. Yetadi bu yerda. Fissura gap bo'lishi mumkin emas. Yana bitta strikka o'tdi. Zombini olib tashlasa bo'ladi. Stormda kansa urish kerak. Stik bor, sakraydi. Yana ikkita udar yo'q. Uron yetmay qoldi. Bu yerda Shaker o'zini o'ldirib yuborishadi. Kill kollaps o'tdi. Pattatem. O'tdi. 10-10 hisob. Runani bermoqchi emas. Kollaps runani bermayapti Stormga. Nima danatan ko'pchi? 5 minut ichida. Kimdan? Kim favorit danatda? Hozircha Hikmat topper. Shu hisob qara 10 ga 10. Zo'r ketishdi. Prямо равный o'yin bor. Choy ichaman. O'tda fissura bor. Leshraksdan beradi stan. Kollapstik boshqa urguryapti. Stan bera oladimi? Bera olmadi. Crash Hound bosilyapti. Bu yerda yana bir bor. Kimga kelar ekan? Spectre bu yerda Viewerga keldi. Tepa qilib qochib ketadi Leshrak. Gap bo'lishi mumkin emas. Storm bu yerda urushayotgan ekan. Sher 3-6 ni zombini o'ldirib yubordi. Mumkin emas. Zeusdan kill gapi.
Tak bu yerda bitta udar Kenjiga yaxshi Zeus'dan keyin patron berib o'ldiraveradi. Panda solo. Hello Sam, izzat aka. Oy, dagger olibdi o'ziga vaja naf-naf, Slark sakrayapti, Pounce temay qoldi, sniper ham kelyapti bu yerda. Oltiga kiradi. Fisura yaxshi yo'lini yopib qo'ydi, lekin qochib turadi Slark. O'ldi. Voy, Slark o'ldi lekin. O'ldi Slark. Gap yo'q. Sniper oladi killlar, dagger olibdi o'ziga Muhammad vaja naf-naf, gap yo'q. Collapse'da ham 1100 pul. Yurda ham 0-4. Saportli qiynalyapti birinchi klanda. Shakerga napadeniya totem qo'yiladi. Zeus ham kelyapti. Botda urvorish kerak Shakerni. Spektrdan bitta udar. Bormi? Sherushda olti o'ldirib yuboradi. Shtormni joni kam. Orqaroq qochib turish kerak. Siklari bor. Sik bosyapti. Yashayapti. Zames to'xtadi, bo'ldi. Tepada T1 tavr oladi o'ziga Lishra. Vajan Afnaf ham 6 yukka yaxshi o'ynayapti. Voy, Weaver o'ldirib yuboradi bu yerda. Vajan Afnafdan ajoyib o'yin Zeusda. Gap yo'q. Ovoz o'chir. Keldi. Ko'rdim, 7 sim. Shalan o'qib turish kerak. Novidana anani bilan showmatch deyishyapti. Shani bilan showmatch deyishyapti. Showmatch qilib bo'lmaydi, brat. Akkaunt tamlash bilan. Men u temani ochmaymiz, yopilib bo'lgan tema. Прошлое в прошлом, ребята. Живем настоящим. Вот так коллапс o'ldirib yuborishadi. Killa Kenji o'tdi, Shakerda simpli bor. Hammada qo'tyapti. Lekin Zeus zo'r o'ynayapti Muhammad daggerlar bilan. Tak, pastdan T2 ni olib ketyapti Hero. Dega 0-1lik. Tavr bo'yicha qum. Qotib qo'ydi Gladiator komandasi. Level Panda sol. Kelyapti midga, botda midda 4 ta giroy bor. Voy, sniperga napadeniya Slark latar bilan napadeniya qilgan. Botda hound bosilyapti. Tushadimi? Spectre tushdi. Leshrakka tushdi. Echo Slam, yaxshi Echo Slam. Kenjidan stun minus srazu. Shaker. Leshrak ham o'ldirib yuborsa bo'ladi. Zeusga beradi double kill. Zeus tomonlama 2-1 razmen dannat kelyapti. Everybody. Yana boshqa bola o'ynayotgan Panda Solodan bilib turib indamaysizmi bu safar ham? Mana men aytaman. Okay, one more Dota 1 ga kirsangiz, Panda Soloning qo'li turibdi, do'mboqqina qo'li. Streamda Panda Solo qo'lini ko'rsatib qo'ygan, o'zini ko'rsatmaydi endi u. Katta odam, uylangan bolalar. Keyin ikkinchisi Rookie Baby o'zi o'ynayapti. Xohlasangiz, prям hozir o'zida ana video tashlab yuboraman. Kamtaxona tanishlar bor, shuni tashlab yuborishadi. Hech kim o'ynamayapti, fitna qilmanglar, yana aytayapman. Fitna qilmanglar. Men bu yerdan Matidan sirotchi oldim. Vamora kanalda stream ketyapti. Collapse 5 ta igroki hammasi lokalga o'tiribdi, streamda webkamera hammasi. 5 tasi o'tiribdi webkamera bilan, 5 tasi. Libboy payt shunday pauza qo'yiladi, webkamera ko'rsatiladi. Tak, 10-17 botda hozir Vectorless farm qilyapti, 11-level ochib oladi. Farm yomon emas, пока что. Voy, botda Storm sakraveradi. Kenji o'ziga Arcana oldi, botda почти Bluestone bor. Voy, botda Storm sakraveradi, Spectre o'ldirib yuborsa bo'ladi. Bitta udar, gap yo'q Stormdan. Ajoyib o'yin bo'lyapti. Manasi qolmadi Stormda. Collapse keladi botda, crash beryapti. Sniper ham shu yerda qochib ketarmikan? Saylisa. Fisura bo'ldi, lekin manasi qolmadi. Crash Collapse oladi strikka. Collapse dagger bor, 2000 pul bor botda. Takja Zeus o'ldirib yuborishdi. Leshrak. Mana Panda Solo bilan ana o'tiribdi. Rocky Baby o'ynayapti mana. Streamda sen kirib o'tirma, nima qilasan? Ha, webkada ko'ryapti. Mana webkada mana. Panda Solo bilan ana o'tiribdi Rocky Baby. Hozir yana boshlashyapti, to'g'risi. Tak, Kenji o'ldirib yuboradi. Sherushda oltini, yaxshi kill Shaker uchun. Mana boya kelgan o'zi. Yana bitta keldi, yengisi. Yo'q, yengisi kelmadi, u просто eskisi anu. Bor Leshrakda. Bunda 6 ta BS o'ldirib yuborishdi Stormni. Spectre 700 so'm puli bor. Blackmail срочно kerak. 200 so'm puli ham bor. Heroikda 1800 so'm puli ham bor. Также bu anaqani ham tekrorlasang, konfada o'tirib qolamiz. 5 ta bu.
Tak, bu yerda zombiga нападение slarklatardi. Crash bilan sakraydi bu yerda Collapse ushib olishda o'lib ketadi. Bu yerda Silotga gap bo'lishi mumkin emas. -2 quvvatda birinchi klan 6 beradi. Zeus o'ldirib yuboradi. Slarkka Vivera joni kam. Zeusga o'tdi bu yerda. Rocky Baby bitta tichka double kill. Zeusdan 2-2 razmen. Oy oy oy. Salom alaykum Iqbol aka, tuzumsiz? Izzat aka, men o'ynayapman deb yozibdi. Ha. Tak, bu yerda Vortex beriladi. Zeusga bitta udar, Storm uchun kill gap yo'q. 9 ta zaryad bullstone bo'ldi. 6 tadan 9 taga chiqib oldi sekin. Sniper uryapti, Mumu bosib, Leshrak uryapti, qochib turish kerak. Orqaroq 2 ta geroyga 3 ta geroy bu yerda. Stormni joni kam, tirik qolib ketadi. Razu archit harakati. Gapi 20 ga 20 hisob. Yana 20-20. 19-19 bo'ldimi, bo'lmadimi? Chota ko'rmay qoldim, bor. Tak, Sardorsiz mushiksiz, Siroj mushik bo'lmasa ham. Rocky Baby'ga to'g'rilab qo'yishdi kamerani, Panda Sologa to'g'rilab qo'yishdi. Bir marta shu turik Yo'q, Da, Hikmat aka, okey, qarang. Rocky Baby bilan anu maydonda nima deydi? Kim? Panda Solo ikkalasi yonmay o'tiribdi. Shu ikkalasiga to'g'rilab qo'yganman kamerani. Prosta Dimikga uyaldilar. Dimikani haterlari ko'p-da, hate qilib tashishadi, tushunasizmi? Orada kamerani bundoq ko'rsatsin bo'ldi. Yo'q, mana bu yerda zritellar samleni qilmasin, chunki anularning komandasi 5 ta kendilarning komandasiga video vizib qilib ko'rsatdim. Ular ko'rib o'tirdi ularni. Ko'rib o'tiribdi ularni, to'g'rirog'i. Ular 5 tasi yonmay o'tiribdi. Smoke bosilyapti. O'yinga qaytamiz. Bu yerda Smoke 4 ta geroydan Hound bosiladi Spectre tomonlama. Everybody o'yotibdi. Dagger Yevuli bor. Okay, nima kech. Xodaratlarni ham o'qiymiz. Bolalar, hozir Smoke'da o'yinga fokus. Bu yerda Stormga menimcha yugurib ketishyapti. Stormni quylashyapti. Ko'risharmikin? Orqaga qaytyapti. Collapse. Smoke o'chdi. Latarda Heroic Sentry qo'yiladi. Silotka ko'ryapti. Svoy sakrashadi. Momentalniy Slark o'ldirib. Sentry qo'yiladi. Silotka ko'ryapti. Svoy sakrashadi. Momentalniy Slark o'ldirib yuborishadi. Heroic o'lib ketadi. Xato bo'lyapti. Slark tomonlama Shakerga o'tib ketyapti. Bizda Rocky Baby Stanley Shrakdan Zeus yaxshi 2 bilan -2 qo'rim ham shu yerda full manada ursa bo'ladi. Bu yerda Stormni ko'rishdi. Storm ham shu yerda full manada ursa bo'ladi. Viver ushvorda o'lib ketadi. Viver double kill. Vajanaf Muhammaddan Onimoriga va'da qilingan choyxona o'z kuchida, agar esidan chiqmagan bo'lsa omad. Taylung, rahmat bratdanat uchun. Chotki. Tanimadimi cho'tkilar ekan? Admin tanishingiz bor-ku, qilyapman. Qalitama quloq sol. Tak, 20 ga 23 hisobimiz. Stik sotib, point booster yaxshi. Aganimga harakatni quvvatda. Panda Solo o'ziga BKBni harakatini quvvatda, Spectre'da faze'lar bor. Sniperni ko'rib qolishdi. Sniperni ko'rib qolishdi bu yerda. O'ldirib yuborishadi momentalniy Panda Soloni. Collapse ham joni kam, Storm ucharmikan, uchyapti. Dakansa uchyapti, 1 HP. Dagger ochiladi. Collapse dagger ochilishi kerak. Bu yerda yo'lda Viver kelyapti, yo'lda ko'rib qoladi. Stan 6 beryapti. Collapse urnilib qo'yadi. O'ldi Collapse bu yerda. Fissura, Kenji yaxshi bo'ldi Kenjiga. Dagger puli chiqdi pashti. Qo'yapti bu yerda Zeus, Slark ultimate to'g'ri oladi o'ziga. Skadini harakatida. Middan Shakerga ozgina qoldi. 2100 puli bor, 150 so'mdan. Kimga нападение? Leshrakka urni berib qo'yadi. Slark latarda Viver uryapti, BM yoqib. Slark qochib turadi. Viver ham qochyapti. Stan beryapti. Collapse Zeus 6 berib. Slark qochib turadi. Viver ham qochyapti. Stan beryapti. Collapse Zeus 6 berib Viver o'ldirib yuboradi. Gap yo'q. Qaytib turish kerak. Bo'ladi o'ziga. 4 ta zaryad odam streamda. Bo'ldi, like bosaveramiz. Collapse show oldi bizda Saylisa. Gap bo'lishi mumkin emas. 12 ta zaryad Bullstone. Zo'r o'ynayapti. Storm o'ziga Archit harakatida tayyormi deyman-da. Archit tayyor. Oy, Storm nima qilyapti? 11-2 hisobi, 16-level. Ajoyib o'yin. Storm nima qilyapti? 11-2 hisobi, 16-level. Ajoyib o'yin Stormda. Deruna Archit, 12 ta Bullstone, manasi ham full.
Kalaps qo'rqinchli lekin yuzini ko'rsatmaydi shu. Nes не играет, что ли? Не играет. Leshrakda Dagger Bluestone bor, yaxshi farm qilgan. В гостях вам мор, ребята. Кто знает, лайки прожмите за него. Ой, вот ты шторм ушел, что? Фил шторм, фил, реальный. Saylisa. Oy, xavun bosildi. Bu yerda napadeniya shay kirganmi? Kimga bo'yapti? Weaver bir ot otdi, Latarda Slar hero mushov oladi, Pounce bilan gap yo'q, Rocky Baby mushov oladi. Stan Collapse'dan save qo'yapti. Spectre, voy, Zeus 6 bosib yuboradi, o'lib ketadi. Stan Collapse'dan save qo'yapti. Spectre, voy, Zeus 6 bosib yuboradi, o'lib ketadi. Slar o'lib ketadi, Leshrak -2 qo'yapti. Также Rocky-ni o'ldirib yuborishdi. Kura rutashyapti bizada. Banda Soloy Hoslab Kenjidan snayperga Storm qani. Storm Zeus urayotgan ekan, double kill. Stormdan snayperga ham kelyapti, triple kill bo'lish kerak. Ultra kill. Voy, ultra kill qoldirmadi. Triple kill. Nerealniy o'yin bo'tdi Stormdan. Ultra kill. Stormdan snayperga Storm qani. Storm Zeus urayotgan ekan, double kill. Stormdan snayperga ham kelyapti, triple kill bo'lish kerak. Ultra kill. Voy, ultra kill qoldirmadi. Ajoyib. Heroya karta, rебята. Mazza qilyapman bori ko'rib. Nerealniy o'ynayapti bolalar. 9-5 slotlar yomon emas, o'ziga menimcha bitta ghostmi, eulmi takoy kerak baba. Safe'ga nimadir olsa zo'r bo'ladi. Tepadan tekkini buzyapti Coliseum komandasi. Collapse'da Dagger bor. 3-8 hisobi. Saylisa aytaman, da bura. Saylisa aytaman, da bura. O'ldirib olsa bo'ladi, o'ldirib oladi ham gap. Selotkaga napadeniya Stormdan Archid bilan 1-2 udar o'ldirib olsa bo'ladi, o'ldirib oladi ham gap yo'q. Wicked Sick, nerealno. Nerealno. O'rta bu. Burdan qarang. Real olsa bo'ladi, o'ldirib oladi ham gap. Tak, selotkaga napadeniya Stormdan Archid bilan 1-2 udar o'ldirib olsa bo'ladi, o'ldirib oladi ham gap yo'q. Wicked Sick, nerealno. Nerealno. O'rta burda pizis kuchli o'ynashadi, olishmayapti burdan qarang. Andro o'ynashi Midgrazga qarshi. Hozir burada ham chans bo'ladi. Morta chiqsa? Kimda? Burada? Ha. Ham chans bo'ladi. To'g'ri, finalga chiqishga. Nijni finaliga tushadi, sразу. Yutqizgan komanda. Sardorido, Zeribuk. Qochib ketadi. BKB tayyor. Yana 300 so'm kerak bo'ladi, bu yomon emas. Снайперде кисим, еще 200 надо. Music stuff для Сайлисы будет выход в Шиву. Скорее всего. Zeus'da zo'r o'ynayapti prям. Top 1dan o'zini urib qo'ydi. Top 1dan. Nima Toshkent komandasi yaxshi o'ynab bitsa nima bo'lib qoladi? Qizuvda shunisi bormi? Bormi og'riq? Chidash kerak. Rahmat. 145 ming tashlayman. Kim bo'lib qolsa qarang. Satosh kerak. Qarshi to'g'ri meni ish. Ma'lum. Ha, kerak. Уже скажи, ozgina kerak. Yapti. Nech pul qoldi? 5 so'm kerak-da. Hozir mana shuni oladi, keyin sotib yuboradi. Mana shu pachkani olib kiradi. Mana shu pachkani olsa yetadi puli. Hamma kirib qola olsa. По-любому sotish kerak, shu topga. Portal olish kerak. Teleport olish kerak, teleport. Tapor bilan shu sotib tepa olsa. OHP biz Tak, bu yerda zamez bo'layotgan ekan shturmda low HP biz sizlarga qarab o'tiramiz. O'rib bu yerda Shakerga napadeniya gap o'ldirib yuborsa Leshrakka sniper olti ilib qo'ygan, o'lib ketish kerak bu yerda. Kenji Weaverga sakrotda kollaps gap yo'q, -3 qo'radimi deymanda. -5 ushab qoldi. 5 ushab qoladi. Gap yo'q. -5 Stone 15 uy. Gap yo'q. Panda so'lda ham zo'r o'ynayapti. Zo'r o'ynayapti. Mana uzoq ko'rdi. Ilhomdek Karimiy pul bor yomon emas. Gapirib tasha, Rocky ham yaxshi o'ynayapti. Yana aytdi.
Haddeshga qilib, voy, bu yerda zombiga napajeni yaxshi kill, shtorm tomonlama, selotka bo'lib ketadi. Heroika otdi, heroikda skaji bor, skaji bilan jирный slishka urib tashlayapti, double kill. Slark uchun qochib keta oladimi? Voy, yo'q, o'lib ketdi. Panda solo oladi killni. Bu yerda lishrakka otdi, ikkita heroiga stab beradi, BKB bos bo'lgan. Panda solo armiya tabus qotdi, lekin ma bo'lib ketadi, double kill shtormdan. И также это triple kill shtorm uchun godlike. Nima qotdi Saylisa? -5. Rusya ham o'g'irlab ketishadi. 1-0 deyman-da heroiklarning foydasiga. Chota slishkim bu stovarda shtorm. Kim to'xtatadi? Kontrol yo'q. Shtormga kontrol yo'q. Шер 6 ga bitta udar gap yo'q. Так, нападение. Шер 6 ga bitta udar gap yo'q. Это Хекс реально o'ynayapti. Хекс olibdi o'ziga все-таки shtorm. Это не Шива, это Хекс, ребята. Heks opti. Heks opti, bor Heks. Bo'ldi. Heks opti. Kolaps. Kimga? Rocky Baby xato qilyapti, Radik yig'ib xato qilyapti bu yerda. Вообще kerak emas. Rocky Baby xato qilyapti, Radik yig'ib xato qilyapti bu yerda. Вообще kerak emas Radik, mana bularga qarshi bor, yo'li bor o'sha. Voy, everybody. Oy, 100 ming tushdi. Kim to'pirda? Nima deysan? От души вам выручил лавашкеdir donat qoldi. Kim to'pir? Yana bitta donat bo'ldi ketida. Ketida o'qni prince qildi. Shohmi? Shoh. Shorumda ariza bo'lsa kerak yana deb yozdi. Kim ikkinchisi Heks berishyapti. O zames boshlam ketdi. Qarab tur zames, yaxshilar, gapirib. Heks berishyapti. Voy, chirib ketdi-yu, bechara shtor, chirib ketdi. Ekraning muchik katta o'rta. Count bosildi, count. Balandroq gapir, balandroq. Eho. Bitta geroyga yo'q, ikkita geroyga qo'ygan. Gap yo'q, o'ldirib olishdi bu yerda. Ayo, shtorm Aisdan keyin hammasini o'ldiradi. Foydasi bo'lmadi abuzza. Muhagam ham sakrab yubordi. Dagir qila olmaydi. Aytdimi? Bilar stream qotyapti. Ozgina chiqadi. Hammada qotyotgan ekan o'rta. Bitta sanda emas, da lagaytotdi-ku bular ham. Voy, gap yo'q, sizlarga navbatga o'ldirib yubordi Muhammad. Gap yo'q. Voy, gap yo'q, sizlarga navbatga o'ldirib yubordi Muhammad. Gap yo'q. Ha. Saylis yozdi-da Muhammad. Ular ham o'z o'ynayapti, chista. Gaplashib o'tirishdi, men eshitib o'tiribman, ko'ryapman. Ya, ba'zi gapirib o'tiraveradi-yu. Yo'q, ham zanat bo'ldi, o'qib. Xo'sh. Shunda pauza qo'yib aniqsang, shunda Mana 3 yotibdi. Yo'q. Shunaqa qo'y. Mayli. Ku. Hop. Voy. Shakerdan xato, o'ldirib yuborishdi Shakerni. Qoldirmayapti-da, bor. Xato de shu, qoldirmaslik. Bo'ldi. Siroj. Bo'ldi. O'qolma, sen o'yinni fokus qil. Da o'qib o'qiysanmi? O'yin yo'q bitta. Siroj comeback qildi. Birinchi kuni? Ha. Nima qiladi? Bash kerak emas. Amanda, brat, tu. Yutishyapti-ku, o'zi uchun ko'rg'al.
Я покажу на стриме. Ekranini ko'rsin, chistami, chistamasmi? Shuni bo'ldi. Я покажу на секунде, может, вот так показать. Shotga o'zi uchun ko'rib. Qiyin emas, pauza mavzu. Yutishyapti-yu. Yutishyapti-ku, o'zi uchun ko'rib. Там на 2-3 секунды, может, вот так показать. Da, o'zini ko'rsin kamerasini. Я покажу на стриме. Ekranini ko'rsin, chistami, chistamasmi? Shuni bo'ldi. Kerak emas keyin so'ralmaydi boshqa. Через телефон, да? Кто это пишет? Rocky Baby. Da, ko'ryapti. Da, видно. Bo'ldi. Все, bro. Bo'ldi, go. Ana avandan ekran o'zi o'ynayapti, avandan, kallarni. Shtorumda, samleni qilishdi-ku, o'zi o'ynayapti. Go. Это ради канала. Надо начать ради канала. Да, ради Tak. Leshrak. O'chir ovozini. Tak, leshrak. Chatga o'ziga yozib yuboring. Bo'ldi, yozmaydi, bo'ldi. Qansi gapim bilan odam? Tak, smok boshida bu yoqda. Zajgal. Qo'ydik Liverni. Voy, neytral o'ldirib qo'ydik Liverni. Va, ikkita refresh bilan 6 bosib yubordi bor. Вообще kerak emas edi bor. Mayli, chotki. Tak, sverxu kim imris pul. Bla, tombada вообще hech nima yo'q deb 5-10 qiynalganlar, bechara sheraka. Amradik qilgan. Skadi qilsa hammasini urib tashlaydi. Skadi qilgan, xato qildi. Skadi qilish kerak edi. Spectre skadi qilsa hammasini urib tashlaydi. Skadi BKB qilar, urib tashlaydi. Da, demakki bash qilgan deb o'tdi. Abisil qiladi shuni. Da, demakki bash qilgan deb o'tdi. Abisil qiladi shuni. Flow что? Zanat to'qi. Barligi. Qotmaydi kaza birorta, yaxshi. Chirvot, просто так chirvot. Shtorm, просто так chirvot. Gap yo'q, Shtorm o'ldirib yuborishdi momentalniy. Yomon uribdi snayper. Voy, snayper bash deyapti deymikan. Bash deyapti. Voy, Viver ham o'lib ketadi. Voy, gap yo'q. Leshrak mushik bo'lib urishyapti-yu. Ashi 5 talar, 5 ga bir. Bash to'g'risida bo'ldimi? Bile, bash deyapti deymikan. Gap yo'q bor-u, Muhammaddan gap yo'q. Snayper bash urdi-yu, Muhammad tiqib tashadi bu yoqdan. Uron. Bitta bash uradi-da. Yo, Siroj. Sizlarga BKB boshi 6 o'zotdi, bilmas ekan. Faraj bo'lishini BKBsini. Tente. Bu yoqdan Kendi sherdan. Voy. Bile. Snayper bor-u, bekor. Bash uryapti. Bonni bash to. Voy, gap yo'q panda sog'lovdan. Abuzar millet bo'lyapti panda sog'lovdan. Gap yo'q, bitta buz. Yana bitta buz. Panda sog'lovdan. Gap yo'q, bitta buz. Yana bitta buz. Bash. Nima qilyapti bu panda sog'lov? Agar aqlanlik aymosa, uradigan odam yo'q deb o'yladi Slackdan boshqa. Hech kim ura olmaydi. BKBsi ham bor. Yetdan comeback ovoz o'chib qopti Timur akalaylar. Abis yaxshi. Stop bo'ladi. Voy, BKBni bilmadi. Shtorm o'lib ketadi. Voy, BKBni bilmadi. Shtorm o'lib ketadi. Bu yoqda Shtorm o'lib ketadi. Voy, sizlarga tushib oldi. Pastda zames bo'lyapti. Xato qildi bor, sizlarga tushib olib. Voy, bekor qildi. BKB skada buni ham. Leshrak kam ko'rishibdi, tushyapti.
sakriydi hozir. Bilesizmi? Biznes xato Rocky Baby'da, biznes xato. Voy, bechara Zeusdan tepa yo'q. Zeus ham o'ldi bu yerda. Zeus ham o'ldi. 100% o'ldi. Zeus ham o'ldi. Sekund. Buyback bor. Buyback bor ekan. Viktor. Ujra qanday yurdimi? Ha, yaxshi. Kendi o'z so'zini aytdi. Slark BKB bosib qochyapti. Ha, status katta. Paprigonchik o'ynayapti. Paprigonchik kulyapti usta. Qara. Spectre ham tutib oldi. Voy, bash qilyapti. Hozir BKB yo'q bordi. Storm o'ldi. Tepani buzishyapti, tepani. Shakerda eho yo'q. 3-5. Shaker o'lib ketadi. Ko'rmadi Shaker ultani. Tepani menga qilishyapti. Sniperga napadeni BKB bosib uryapti Panda Solo. Panda Solo xarakterda. Taklashrak o'lib ketadi. Bu yerda menga qilishyapti. Просто menga qilishyapti. Sher 6 kakabishni moralni lif qoradilar. Oldida bo'lganimni ularni o'rgatardim-da, skadi qil derdim. Oldida bo'lganimni ularni o'rgatardim-da, skadi qil derdim. Bitta skadi qilardi, sizlar kurib tashirdi. Spectre full uradi sizlarga, bemalol uradi. Ushtalik bor ekan, sen shunday aytavering. Yomon xato qildi. Просто jir kerak edi bularga, jir. Panda Solo full уже, full, просто full. Oldida turib bersa bo'ldi. Bularda oldida turgan gero yo'q. Bitta selotka. Tamba bilan. Bilash, tamba ham ghost olib slot ko'taruvdi. Rapiro. Vixna Rapiro. Ha, o'tda buyback uchun chiqib ketibdi Sher. Buyback uchun chiqib ketdilar Sherstga. Ba. Команда Коллизиум. Команда Коллизиум. Bruno просто ужасный хат. Pishdi bular. Bular. Endi yomon. Pishdi bular. 19-9. Gap yo'q Dimikiga bor, Siroj. Endi ko'rsham. Bu yerda Rocky Baby o'z so'zini aytdi. Stream like. Shunchalik mehnat xoslar, har doim tangan ikkinchi tarafi bo'ladi. Har doim haterlar bo'ladi. 15 minutlik solo. Bo'lmayapti. Zritelda bo'lmasa kerak. Tak, tomosha qilamiz. Ikkinchi karta bizda. Поехали, let's go. Jagger bilan Nekerda liniya ishqilani uchun. Shirka beryapti. Hisob bo'tdimi deymadi, tepaga qarab ketyapti. Save qilyapti. Gaplarimiz boshlanib ketyapti. Kurchilka beryapti. Jagger stop qilyapti. Zombi lishrak save qilyapti. Gap yo'q zombiga. O'ldirisha olmadi. Patfisura, patkurchilka. Kerak deb menga. Ikkita kerak. Qoldi lishrak start qilishyapti, o'xshamayapti hozircha. Voy, yomon qattim uryapti. Ketdi. 11 ta krip, sniperda 4 ta krip lishrak. Sniper eta first blood.
Shaker qanaqa qolib qo'ydi? Illyuziya yopilib qoldi. Sniper Reta First Blood. Centerda нападение Patvisura yaxshi o'ldirib yuborsa bo'ladi. Yo'li yopilib qoldi. Sniper Reta First Blood. Illyuziya bilan olib qo'ydi FB'ni. Shaker lekin qachon o'ynaydi. Bu yerda нападение yana bir bor snayperga sticker bor. Sticker bosyapti. Bitta udar yaxshi. Vajanaf uchun kill botda o'lib ketadi. Также Shaker Kenji tushyapti. TP qilib, lekin Oy, mana bu yerda Kenji nima qilyapti? Опасный. Unaqa kirib ketishlar. Dinani ma'nosi yo'q ekan, shuning uchun verilni. Ta tepada heroikda 19 oy, вообще 12 ta krip botda lishrakda tepada heroikda 19 oy, вообще krip bermayapti Collapsga. Zo'r krip farm qilyapti heroik gap yo'q. Tak, Shaker midga harakat qilarmikan? Tepaga ham o'ynab olishi mumkin. Monitor unasi bor ekan, olsa bo'ladi Shaker. Qoldiradimi? Liniyaga qoldiryapti. Voy, aytmasang monitor olmagandi. Flash kechib oladi. Stan Fissura yaxshi Fissura yo'lini yopib qo'yadi. Bir bilan o'ldirib yuboradi bu yerda. Stan Fissura yaxshi Fissura yo'lini yopib qo'yadi. Bir bilan o'ldirib yuboradi bu yerda. Vajanaf Fissurani ham oladi. Aktiv runat Anvar. Cho'ta. Azov chat. Assalomu alaykum brat. Azam. Serios. Qani? Chatda. Tak, bu yerda TP qilyapti Selotka, maskani olib kelib berdi. Maska yotibdi bu yerda. Maskani oladi o'ziga. Aziz do'stoboy, assalomu alaykum. Midga napajeniya snayperga bu yerda lina bir berib yuboradi, o'ldirib yuboradi va Janaf Muhammad uchun 3-kill bor. Ro'yka gap. Avalam chatda. Всех chatda. Assalomu alaykum sen. Shotda pat. Kamerani yopib qo'yishibdi. Timur aka bilan panda soli alishgan, shundaymi o'shanga? Timur aka ko'rinib qoladi. Rukibini oldida o'tiribdi, shundaymi? Bor. Mana. O'tirdi-yu, alishgan, yonida o'tirdi-yu. Timur aka keyin rukibi uchungizmi? Hozircha ikkinchi kartada 5 shans, 5-1 yutishyapti kill bo'yicha oldinda. Komanda Gladiator botda Shaker keladi, Fissura beradi, snayperga linadan prokast kerak. Leshrak tushadi TP qilib. Fissura beradi, snayperga linadan prokast kerak. Leshrak tushadi TP qilib, lina o'lib ketadi, xato bo'lyapti. Hozir maqtab turdim. Mana Kosteyda, double kill snayper uchun, yaxshi save Leshrakdan, gap yo'q. Saylisa, молодец. Tak, Sven Lesga kirib oladi, stakla qilyapti, farm qilyapti Lesda, maska plus shitok. Ko'ramiz. Tak, tepa ikkisi ko'rishdi bu yerda, Collapsga выход bo'lishi mumkin, lekin orqaroq qochib turish kerak, lekin Collaps qochmayapti orqaroq. Shrapnel otyapti. Zombi botda totem qo'yarmikan? Faranasfe totem qo'ymasa bo'lmaydi. Selotka ham kelyapti. Voy, Collapse botda Ripper beradimi? Ripper beryapti. Voy, gap yo'q. Ripperdan o'ldirib yuboradi. Triq olib ketdi. Botda Ripper beradimi? Faranasfe totem qo'ymasa bo'lmaydi. Selotka ham kelyapti. Voy, Collapse botda Ripper beradimi? Ripper beryapti. Voy, gap yo'q. Ripperdan o'ldirib yuboradi. Triq olib ketyapti. Collapse. Triq olib ketdi. Selotkani ham o'ldirib yuborishdi. Вот это move. Ketyapti Collapse. Ripper beryapti. Faranasfe totem qo'ymasa bo'lmaydi. Selotka ham kelyapti. Voy, Collapse botda Ripper beradimi? Ripper beryapti. Voy, gap yo'q. Ripperdan o'ldirib yuboradi. Triq olib ketyapti. Collapse. Triq olib ketdi. Selotkani ham o'ldirib yuborishdi. Вот это move. Chiroyli. Teatrov. Collapse, respect. Просто лучший. Chiroyli. Mucham zo'r bo'ldi. Shaker ham Fissura, gap yo'q. Voy, Felix o'lib ketdi totemdan bu yerda. Shaker ham Fissura. Kulur o'zdamiz, jinni. Zakat qarab turasan. Bormi prokat? Arrest topar yozibchi. Heroikda cho'ta full free heroikda. Esda arkam bor. Bitta leshrak bustay bu yerda. Davosdamiz gar. Siz Afrika. Voy, gap yo'q.
Voy, gap yo'q boru, na opti boru. Buni ham o'ldiradi hozir. Voy, hozir. Boru, buni ham o'ldiradi hozir. Voy. Shrapnelda turib qoldi, prosta qotsa ham bo'lardi, mayli. Gap yo'q Muhammadga. Bunga Laguna, bunga fissura berib yomon qildi lekin. Chota panda solo o'lib ketadimi deyman. Ya. Timur aka repair bormidi? Bor ekan repair. Yarim ayadilar Timur aka. Laguna tateni pakashda xishtimi yo'q. Midga chiqishyapti. Fissura, Laguna qarrosh o'ldirib yubordi. Taksilotkani ham ko'rishyapti. Voy, ayayotdilar repairlar. Voy. Taksilotkani ham ko'rishyapti. Voy, ayayotdilar. Yaxshi. Voy, gap yo'q. Kalavs perigrat qo'yardi bu. Yaxshi. Voy, gap yo'q. Kalavs perigrat qo'yardi bu yoqda. Prosta gap yo'q. Panda solodan luch berish kerak. Luch -5. Prosta panda solo nima qilyapti? Ты что творишь? Ты что творишь, блядь? Rocky Baby har doimgidek kripga qarshi turibdi. Top peripik qildi deb. Bu вообще kuchli-da, baribir. Anolar jadniy qolishdi-da. Nima like kam, Siroj? Yo'da. Voy. Voy, linani. Leshrakkam o'ldirib yuborishadi. Selotka kelyapti. Crash. Nekram shotda. Repairdan ketdi. Karchik ko'lashga. 13-minutda Saylisi leaf qo'radi. Yo'q. Prosta leaf qo'radi. Panda solo perigratib tashyapti, bilmadim. Dimika solo. Dota Abb 83. Game 3. Kamerani noto'g'ri qo'yib qo'yishdi, Siroj, eshitsa. Bolalar maralda so'kib gaplashib o'tirishibdi. Nima kerak bizga o'zi stream yozyaptilar. Ovoz yoqmay qo'yaversalarmi, ovozda gapirishyapti-da, yozib tashlayapti. Yo'q, ovoz o'chirib, Dotani ovoz o'chirib tushunsanmi? O'chirib qo'yishgan, so'kib gaplashayotgan ekan-da. Qo'yish kerak unda. Gaplash o'zing. Mana chayoq ko'ttishini qilmaylar, nagli ichkari bo'yapti-ku, kamerani yerga qaratib qo'yib turibdi. Tushunasizmi? Qo'yib qo'ying basharasiga. Kamerani qo'yib qo'ying. Qo'yib qo'ying. Timurga ketadi. Yo'q, hariga tushsizlar. Endi hozir Rekkani lichkamga yozib tashyapti, lichkamga. Sardor bu yoq deb tushunasizmi mana? Tushunasam? Ukam aytayapti. O'zi вообще zritellarga nahvoy isbotlar buni. Ikkita komanda o'zi uchun bu. Mana bilmayman, jinni gaplarni. To'g'ri ayt. Kim yozdi? Ya, cho'q qilaman. Bolalarga qarab tur streamga. Shu to'g'rilash kerak. Qarta.
uchtasi ani nima deydi? Hayotdan zerikkanmi, bilmayman, o'zini hayoti yo'qmi? Kir qidiradi-yu, shunaqalar ham bor, tushunsan? Borda kompyuterxonada webka yo'q, stream yo'q. Aytaman, 999 tasi o'yin uchun kiryapti-da, bir ikkitasi kod qo'llash uchun. Qo'ylar bor endi ular bilan. 9 tasi o'yin kod bildir. Ha? Yo, Telegram kirib menga yozing Telegramdan. Telegramimga yozib yuboraman. Kiring. Tili beramiz sraz agar. Panda solo, solo. Olti shaker. Napadeni bo'lib ketib qoldi. Adik yo'lni yopishadi. Force float shaker uchun gap yo'q. Просто лучший. Bo'ldi. Force float tak past napadeni bo'lib ketib qoldi. Adik yo'lni yopishadi. Tak. Tak no. Gap yo'q. Просто gap yo'q. Pastga yana Zeus keldi. To'rga 3. Tak, atot. Nima? 9 ga 5, 6 yukka. Turni chiqdi. Midga napadeni bo'ladi. Pastak. Chalib ketaman streamga qarab. Orqasida aylandi butullik. Tak, liniyani o'ldirib yuboradi. Tak, shakerda 1-0. Voy, liniyani o'ldirib yuboradi. Gap yo'q saylisi. Orqasida aylanib chiqib. Tak, kurada butul kelyapti-da. Selet tur. Tak, saylisidan teleport. Zeus olib ketadi. Ham qo'yiladi. Tak, saylisidan teleport. Zeus olib ketadi. Voy, gap yo'q. Привет Хорда, Rocky Baby. Просто лучший. Gap yo'q. 13-2. Bizda suryapti-dan attı. Billa. Gap yo'qmi? Gap yo'q. Что g'alab shunga surib o'ldirib yuboradi. Ko'rsat, kelvacha naf-nafdan. Bormi? Kalaps bu yoqda tashaver xolis. Ana oxirida Muhammad Gruppaga ham tashaver xolis. Ana oxirida Muhammad bilan Sherishda oldi o'tiribdi. Kalaps bu yoqda o'tirgancha bu yoqni olmayapti. Komandasi Hoshimchik. Hammasi o'zi o'ynayapti. Bormi og'riq deb danat qo'ralab o'ta shtorim o'ldirib yuborsa, stamberyapti, selyotka gap yo'q, Sherishda oltiga. Dakansa quylash kerak, selyotka yana stanga ma'nasi bor. Torrent, yaxshi torrent, bitta udar o'lib ketadi shaker. 345.678 so'm. Hoshimchik, brat, от души, respekt, gap bo'lishi mumkin emas. Janjal bo'ladimi deyman, top 1 danatga. Da ну нафиг. Просто лучший Hoshimchik. Hoshim urib qo'ydilar, Hikmat aka ham yaxshi danat qilib qo'ydilar. Gap bilan bir olib kelib olgan gap yo'q. Oy, ajichada. Saps bir ikki udar urib orqaroq qochib turadi, zombi. Totem qo'yib qo'ygan. Stik bosotdi. Kenjeli shrakda yashayapti hozircha. Tegiga stam beryapti. Selotkan 7-chi. Selotkani ko'rib qoladi hozir. Selotkani ko'ryapti. Fissura berish kerak. Berolmadi Fissura. Stam bormi? Kenjidan bor albatta. Kunkada mana yo'q. Quyilirmikan Selotka. Manasi yo'q lekin. Selotkani manasi yo'q. Shrakda ham mana qolmagan. Slark keldi bu yerda TP qilib, Slark keldi. Kalaps o'lib ketadi. Shakerga yaxshi stam bo'lyapti. Selotkadan Shaker ham o'lib ketadimi? Bitta Fissura, bitta udar berolmadi. O'lib ketdi. Sherishda olti. Kenji oladi. Bitta Fissura, bitta udar. Joyib o'yin. Hoshimchik oylik olganmilar deyman do'stlar. String like bosib o'ramiz. Bu yerda shtormga napadeniya. Slark tomonidan Voy, orqaroq qochib turibdi. Vaja naf-naf. Tirik olib ketadi. Slark armlet bor. Lekin bilishyapti o'ziga. Slark o'ldirib yubormoqchi, lekin 6 ekran Zeuslik ekan bilmadi.
Didan xasta runasi bor, aktiv runani realizovat qilish kerak. Stan berilyapti bu yerda, snayperga silotga ham stan beradi. 1-2 udar, alnet abuz qilolmaydi. Okay baby. Zeus keldi orqadan. Bu yerda menimcha double kill. Sig bosyapti. Sher 3-olti, lekin mana bo'lib ketadi. Double kill Kenjidan gap bo'lishi mumkin emas. Heroik tepada chiqatda mitta va qatta o'ldirib ketadi. Double kill Kenjidan gap bo'lishi mumkin emas. Heroik tepada chiqatda mitta va qatta o'ldirib yubordi. Heroik panda soloni past o'ldirib yubordi. Gap yo'q. Kollaps. Da, cho'tki. Qo'shdim endi ko'rding, shanga ham yaxshi deyapti. Yaxshi, tanishgan qondim siring. Odamlar ham borda, 2x2 Endi 5 deydi. Endi o'rta yozganini ban qil endi. Yozganini ban qil. 2x2 endi sen dokazat qilib o'tiribsan-da, hozir bu yerda. Bir ikkitasi shunaqa davradi, farqi yo'q. Qolganlar mazza qilyapti. Qolganlar shu mazza qilayotganlar uchun chiroyli o'yin sharhlab beringlar bo'ldi. Blogger bersam zo'r o'yin bo'lyapti, uchamiz kim yutadi? Nima qiladi? Pastga tepa bo'lyapti, bu yerda panda soloni ushlab olishadi, o'lib ketadi. Zombi. To'ru 1 heroikda dominating. 1,5 ming puli bor. Latar olish kerak menimcha o'ziga. Lina tavan to'rma qilishyapti. Lesga kirib, staffi bor, выход в июл. Staffi bor, выход в июл. 2 minut runa chiqadi tepadan. Bounty Saylisada. Frega runa o'tdi, selyotka o'ziga 1,5 ming puli bor Saylisada. Shtorm qilmayapti. Lishrakka fissura bormi? Hozir bilan berish kerak. Fissura beriladi. Yaxshi. Shtormdan napadeniya Zeus keldi bu yerda. Orqaroq qochib turish kerak endi. VJ Nafnaf gapi Echoslam Sher 3-olti dan o'lib ketadi. Kenji strik qoladi bizadan Rocky baby. Qanaqa napadeniya kollaps. Mazza qo'rdi. Sniper strik qolib. Mitta napadeniya kollaps o'lib ketadi. Heroik oladi killa. Oy. Qanaqa ko'rmay qoldimi Serotka? Invizi chiqdi menimcha. Ha, invizi Oy, qanaqa strik qolib. Mitta napadeniya kollaps o'lib ketadi. Heroik oladi invizi bor edi Serotkada. Selotkada invizi runaydi adash. Tushunmay qoldi, ko'rmay qoldi. 12-8 zo'r o'yin bo'lyapti. Ish kerak, karabil teyapti, Kenji keladi bu yerga, stan beryapti, 3 bilan o'ldirib yuboradi Lishrak. Gap yo'q, o'lib ketadi. Shaker. Men Rocky Baby'ga o'xshatib shu o'yinni. Ha, endi. Shunaqa-da odamga nima deysiz? Hit-hotda kollaps oldi. Odamlar ham bor. Bu yerda napadeniya Slarkda inviz bor ekan, Heroik yana hit-hotda kollaps oldirib yuboradi. Unstoppable gap yo'q, double kill qilish kerak. Yo'q, qop qo'yadi Selotka. Selotkada 2,5 ming pul bor. Daggerga уже tayyor Daggeri. Tatemni ham buzib yuborishadi. Sniperga napadeniya qilmoqchi edi, lekin orqaroq qaytib turishadi. Komanda Kolizeu. Dagger bor Selotkada 14-minut. Lishrakda ham yaxshi slotlar. Birinchi klanda hammada yaxshi. Zeus ham yomon ketmayapti. Kunka pitorka, 8-level, вообще katta level ochyapti. Hozir mana Stormga napadayni qilsa bo'ladi, ikkisi menimcha uchib keta olmaydi. 16 da uchib yuboradi faqat. Oy, Zeus 6si bormi? Zeus 6sikada ekan. Jonatvorda ba'ziga ketib qolish kerak. O'ldi Vajanavdan, qara, o'ldi. Voy. Beker pastda 1,5 ming pul. Qara, o'ldi Vajanavdan, o'ldi Vajanavdan, qara, o'ldi. Voy, ko'rdi, orqaga qara. Voy, Selotkasidan beradi, gapi o'ldirib olishadi. Heroik oladi bu killa. Wicked Sick. Strik oldi. Linani ushlab olishdi. Linaga karabil kelyapti. Bitta udar o'lib ketadi. Kollaps. Killi bizada Kenji olyapti. Gap yo'q. Nefisura. Shundoq, любойni o'ldiradi hozir bitta krashda. Sniper ko'rdi. Selotkani dagger ochiladi hozir. Selotka olti beryapti. Ikkita heroiga crash gap bo'lishi mumkin emas. Bitta udar Rocky baby o'lib ketadi. Monster kill heroik uchun. Panda solo qaytaradi momentalni. X ga ushab oldi. Kunka botda X qaytaradi momentalni. O'ldirib yuborishadi zombini ham. Kenjida killing spree. Comeback borda. O'tda glif bosyapti, Selotka kelyapti, krashi bor, Daggerni sakraymikan. Daggerni sakrash kerak. Sakrayapti, Slark ham shu yerda bitta udar, heroikda godlike, rебята, hate tashashda kollapsi. Yashashga berishmayapti. 1-6 qiynalib ketdi Lina. Очень сложно шейкерda, замес yutib olsa, yutib olsa. Зрители, ребята, еще лучше.
Sherushto ko'rishdi geroy. Arkan farim qochdi. Heroic ultimate bitta o'zi bo'shashdi. To'liq inama. Qaysoga havo meni kechiga oxirgi operatsiyani komandaga varid qildim. Ikki qilishsa ishxonani yopib chiqmoqchi edim. AMGga uspet qilmadim. Baron, rahmat, brat. Assalomu alaykum. O'zimiz o'tamiz. Bilardga. Baron kim bilasanmi? Taniysanmi? Yo'q, men vatanli bilardxonani egasi. Shu baronda. Ya saharlik qildi. Zeus yana bir bor 6 bosib beryapti Visionga. Ko'ryapti smoklarni, daggerlarni ko'rsatib beryapti bor. Smok. Kapon shaker yupti, o'chdi, smok o'chdi, shaker. Sakramadi, qaytib turibdi Slark. Bo'ldi. San streamingda hamma saqlanganlik bo'lib turadi. Ovozga yoqib qo'yishgan mana. Streamdan ko'rib tur. Mana ovozim yoqib qo'yish. Chesyon yoqdi. Bo'tda qilishyapti bolalar, bilmadim. Bir bor o'ldirib ochdi selyotka. Tushundingmi? Bo'tda, ha, kollaps. Biz mana qilib qo'yamiz-da, ularga gapirib tushundingmi? Bo'tda, ha, kollaps yana bir bor o'ldirib ochdi selyotka plini ubiva. Kat. Xushga kelish kerak. Slarkka joni kam 6 yil qo'yildi. 6 yil qo'yildi. Voy, evedit qo'rdi. Nel otadi. Slarkka joni kam 6 yil qo'yildi. 6 yil qo'yildi. Voy, evedit qo'rdi ikkisi bilan. Gap yo'q. Bo'tda zamez boshlanib ketyapti. Ikkita geroyga napadeniya bo'lyapti. Shaker XP ushlab olishda qaytarish kerak. Hoslam ishlatib Sherushto 6 bab bo'lib ketadi. Tatay urib tashlashyapti. Bo'tda lina prokaz beryapti Leshrakka, lekin Leshrak buffda. Kunkani buffida yuribdi. Zamesda Bo'tda torrent bor, yaxshi torrent. Lina uchun, linaga tegadi. Kunkani o'zini o'ldirib olish kerak. O'ldirib oladi albatta. Zombini joni kam, heroik Bo'tda kelyapti. Bitta udar, kollaps o'ldirib olishda, double kill heroik uchun. Nimalar bo'lib ketyapti? Bitta odam. Like kam, 2 barobar kam like. Bo'tda stan Sherushto 6ni ushlab olishdi, o'ldirib olish kerak. Sherushto 6. Tak, bo'tda darsamiz bo'tda gap yo'q. Tak, bo'tda darsamiz bo'tda gap yo'q. Roki bebeni o'ldirib oladi. Heroi gap yo'q. Bo'tda Kenjining aygisi bor. Qara bilan yetib keladi. Storm ham o'lib ketadi. Double kill. Heroik uchun Kenji dal shu shotda Skaji bor Slarkda etagaga, rебята. Это ultra kill. Ultra kill. Qani Rampage? Rampage bazada. Lekin ultra kill gap yo'q. Leaf ham bo'ldim men. Leshakka joni kam Storm orqaga qochib turadi. Everybody bo'tda lekin o'lib ketdi. Storm Kenji oladi. Bo'tda Coliseum kam. Dushman bilan tomba. Slark yopib borishibdi Franslarkini. Mordred. Morta
Neker joyida Esrot. Birinchi qilinganmi? Neker ilisa olardim. E'tibor Rocky Baby'dan. Zeus ichkarida ko'rishgan. Mumkin hozir midda. Klokka otdi, Kalaps orqasidan Kalaps ko'ryapti buni. Morta sakrida, botda Klokda ikkinchi level Ko'ga qo'yish kerak. Ko'ga qo'yapti. Kalaps qochib keta olarmikan? Bitta udar urib ketadi botda Kalaps. Ajoyib gank Saylisadan Klok olarmikan? Bitta botda Klokka otdi, Kalaps orqasidan Kalaps ko'ryapti buni. Morta sakrida, botda Klokda ikkinchi level Ko'ga qo'yish kerak. Ko'ga qo'yapti. Kalaps qochib keta olarmikan? Yozordim aka, rahmat danat uchun. Gap yo'q. Yengisi yo'q. O'g'ingni do'stam. Bitta qarab o'sha lekin o'lardi lekin. Roqib bir ishlamayapti-ku. Kalaps ishlayapti, tushunsanmi? Endi такой sekundный momentda endi o'tdi. Reaksiya. Shundan keyin Momo safe yo'qmi? Itsoga safe yo'qmi? Voidni bir xp Void turaversa bo'ladi. Xato quvvatda heroik killer Rocky Baby oladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Mortada aygisi bor. Comeback что ли? Comeback bo'lyapti hozircha birinchi klan uchun faqat saportli o'lyapti. Boost bilan qochib ketdi. Baraya aygisi bor lekin qochib ketdi. Oy, Leshrak ushlab olishdi botda. Baraya yugurib keladi. Ushlab olishdi momentalniy snayper safe qo'yapti. Luch bilan gap yormay tabuz. Rocky Baby'dan yaxshi armlet tabuz. Yana bitta. Bormi shunaqasida? Yana bitta. Gap yo'q. Morta bilan ham urishsa bo'ladi. Kalaps oladi killni tep tashlayapti. Bara Void kelyapti. Ko'pil qo'yyapti. Double kill. Kalaps o'ldirib yuboradi. Heroik sniper ham uryapti. Armlet tabuz qilolmadi, o'lib ketadi. Takje double kill qilyapti. Heroik qochib turish kerak. Bara Trun Phoenix qochib ketadi. Voy, usha oldi-yu. Lukchi power tug'ilgan. Bor. O'tki valla. Muhammad Momo oladi DD bilan farm qilyapti. Mazzabi. Tak. Manimcha BKB. Tak. Yaxshi bor. Bo'ldi. Yig'ib oladi. Qiynalyapti. Bolla bit. Sniper bir berib qo'ygan. Uzoqdan bir berib qo'ydi botda. Voy, Kogiga uriladi-yu. Kogiga urilyapti. Hound tushyapti. Spectre. Voy, gap yo'q, pat ketib qoldi. Kalaps push qotdi. Defga yo'qmi hech kim? Voy, gap yo'q, patronni o'ldirib yubordi. Sniper qanaqa qilib yetdi? Vision qayerdan bo'ldi? Vision bilmayman qayerdan bo'ldi, lekin 6 yil o'ldirib yubordi Rocky Baby. Nima deydi? Spectre biri bor, tugadi, tushundingmi? Ha. O'shanda menimcha. Bu to. Что-то like kam вообще qo'ygan.
hozir zombi ham keladi, void ham shu yerda ghost boshiga luchda o'chirishdik. turibdi. Itso qo'yib yubordi. Momentalni urishyapti, kollaps boshqa varianti yo'q. Klokka napadeniya, klokka joni kam, snayper uryapti qo'lda. Voy, kupol qo'yib qo'ydi, o'lib ketdi klok. Bo'tda, morta, bara bilan urishyapti, snayperni o'ldirib yuboradi. Heroic double kill, itso qo'yib bo'ldi уже. O'lib ketdi, sher ushdi olti, bitta dona spektr, 3 qolib ketadi. Buni ham kuylashyapti, bash ushib oladi, bitta udar, triple kill, heroikdan xato bo'lib ketdi gladiator komandasi uchun. Также лишь rakta bir hozir qo'yib tur o'rtoq. Otashni maqtaylu. Otashni esidan chiqarmayli, o'tdik legendani. Maqtaylu. Otashni esidan chiqarmayli, o'tdik legendani. Hype holat, hype. Invis runa void uchun ko'rishdi voidda invis olganini. Unaqa gaplar kerak emas-da. Musirtin. Gap yo'q. Gulistanskiy bosing. Voy, heroik vajan afnaf o'ldirib yubordi bu yerda. Kupol qo'yib. Heroik zo'r o'ynayapti, krasavchik. Heroik yoshyapti. Yaxshi o'ynayapti. Otashni maqtaylar faqat iltimos. BKB ham bosmadimi? Yo'q, BKB ham ishlatmadi. Momentalni o'ldirib yubordi. Amerikaga borib streamga o'tiribdi. Yiban ishlamaysanmi? Tak, sakret bormi? Benamidanmi? Sakret bor. Voy, kim so'kibmi? Streamdan. Eshitilar-yu hammaga. O'tdik Dotaga qaytsan otash Dotaga zaybal. Hype holat otash, qayt Dotaga otash. Живая legenda. Otash uchun like bosamiz. Qani mana 617 ta ekan. Otash fanatlari bo'lsa like bosib tashlaylar. Так, Rush urayapti, kollaps, 4 ta geroy bu yerda tayyor, также vajan afnaf hauntlar bor, bu yerda kupol yo'q voiddan. 30 sekund kupol bo'lmaydi. Rush urishga ulguradi menimcha kollaps. Voy, 2 ta geroyga stam beryapti. Totem ham qo'yilyapti, kollaps dakansa urib turadimi deyman. Luch kerak, просто luch kerak kollapsga. Aygis solib qo'yishi mumkin. Void pozitsiyada turibdi. Zombichalar vision berib turibdi, bari yugurib qo'ygan ichkariga, olib qo'ydi void olib qo'ydi Aegisni, heroik nima qilyapti, itsoni buzyapti BKB bilan. Nerealni o'ynayapti void, nerealni o'ynayapti. Gap yo'q, kollaps usha olishdi, kupol qo'yib yubordi, snayper bilan urishyapti bu yerda, kollaps o'larmikan? Bu yerda snayper bilan void urishib yotibdi, hali ham kollaps streami yo'q, endi o'lib qoldi. Double kill Kendi uchun. Snayper qochib ketadimi? Voy, bash ushadi, double kill. Походу uchuv bir hidi kelyapti cho'tta. 300 so'm kerak, 300. Botga kirib ketdi, Mortred. BKB'lari bor, dakansa urisharmi ekan? Voy, Phoenix urdi, Godlike heroikda 15 ubar, также sherushda 6 ni minus qo'rishdi, 2 ta supporti yo'q endi. Zamesda mitti menimcha hookshot emas, qololmadi. Heroik itso qo'ya olmadi, panda sol, triple kollaps, klok o'ldirib yuborsa bo'ladi. O'lib ketyapti, bari yugurib qo'ygan. Buyback bergan bu yerda kollaps, klok o'ldirib yuborsa bo'ladi. Klok o'ldirib yubordi, kollapsni o'ldirib yuborsa kelyapti, barani ham o'ldirib yuborishadi hozir. Triple kill Mortadan. Nerealniy o'yin qilishyapti Kalizeum. Qilish kerak, Tron tashyapti, mo'mlarni bosib, bari yugurib qo'ygan, def qilishyapti hozircha. Snayper ham tirildi. Snayper ham urishyapti. Itso qo'yishdi. Itsoni momentalni sindirib yuborishadi. Godlike bizda heroikda 19. Def qilib qo'yishdi. Вроде бы def qilib qo'yishdi. Bu yerda lishrak sakrayapti, stam beradi, momentalni o'lib ketdi. Kupol qo'yib, qani void tron uryapti. Kupol qo'yib, tupa tron deyapti. Komanda Kalizeum 3-1 ozgina soniya qolyapti. Bitta udar tron minus. Ой. Это 3-1. Это GG, ребята. 3-1 yutib qo'yadi Kalizeum komandasi. Ajoyib o'yin.
500 ko'katlab ham o'ynashadi ekan. Yo 600 yo 700. Faqat ana o'sha yerda tomosha qilamizki, kim qanaqa o'ynaydi ekan. Shuki. Ana o'sha yerda kampis yo'lkiroylaringgacha to'lab beradi ekan. Xuddi o'sha sostav bo'lib kelasizlar, yo'lkiroygacha to'lab berishadi ekan ballar. Plus 500 ko'katlab ham o'ynashadi ekan. Yo 600 yo 700. Faqat xuddi o'sha sostav bo'lasizlar, kompyuterxonada o'ynaymiz. Mana kompyuterxonamda. Stream ham bo'ladi, eng qizig'i. Ana o'sha yerda keyin tomosha qilamiz. Ana o'sha yerda tomosha qilamizki, kim qanaqa o'ynaydi ekan. Shu gapni borib yozing. Bitta bash urmayapti giroy. Yaptida suka manitroqqa manu. Chiqmayapti-da suka manitroqqa manu boru chiqqanda shuna urardim. Bu yomon ekan. Biladi. Yaxshi bala ekan, leshdagi. Yaxshi bala. На город наших братьев на... Братьев напали. Да ну нафиг. Чист ПТС.
325 ta ну нафиг. Do'stim. Do'stim, axlaroq qatta eding-a, do'stim. Olyapman u ham. Do'stim. Do'stim, axlaroq qatta eding-a, do'stim. Axlaroq qatta eding. Qanday axlaroq qatta edi bu pul tashlab beradigan odam. Sasalga necha endi? 9 deymiz. Orta bratuxa nimaga? Tanka kattasi bo'l. Tanka kattasi bo'l. 300% demak. Yomon qilyapti tanka. Tankani o'zi piqillatyapti. Mana bala qiynalib soldim bor-u. Tupurdim men bu to'rigiga. Chestni to'rikka tupurdim men bu. Прям совсем tupurdim. Bunaqa chestni to'rik o'ynagandan ko'ra Kroli Derang bilan Dota o'ynab o'tirgan yaxshi. Odamlarga haqiqatni olib chiqsang dushman bo'lib qolasan ekan. Yo onalarini emsin. O'shaning uchun men qilgan xatoni qilmanglar. Chopishadi srazu. Kod eshitma derman. Kimdir? Donna roar ber. Yurgan paytida bitta komandada anom bilan o'ynagan Siroj. Nima edi? Eta Chelyaba bilan o'ynagan. 2013-2014-yillarga o'ynagan. O'zi o'ynagan u. Ya. Men bir shtor. Agar yo nagli o'zim edim deyapti. Bular yana hammaga rahmat deb qo'yishiga necha men bir shtor.
Yo, o'zi o'ynagan u. Ye. Unaqa demanglar, o'zi o'ynagan. Siroj o'ynab yurgan paytida bitta komandada anom bilan o'ynagan Siroj. Nima edi? Eta Chelyaba bilan o'ynagan. 2013-2014-yillar. Samneniya yo'q u narsaga. Ammo 2013-2014da Siroj Dota o'ynab yurgan lekin. Qanday? Sizlar Chelyaba bilan o'ynagan odamga samneniya qilyapsiz. Bunaqa xato o'ylamanglar. Umuman ichkari to'g'ri emas bu. Hamma joy to'g'ri hisoblab, to'g'ri o'ylangan. Prosta biz noto'g'ri tushunyapmiz xolos. Tezda o'zingizni so'rab oling Sirojdan. Habib, bratan, bilasizmi? 77 qachon borib tepasida turdilar, brat? Ha? Bilasizmi qachon tepasida turdi, bratan? 77 Sherzod aka o'yin tugagandan keyin borishdi etga. O'yin tugagandan keyin. Shunda qanday tepasida turgan bo'ladi qolgan 4 ta o'yinda? Savol. Stream sniper nima gap? Olishmadi, mana isbot birga edi deb. Ye, uni ko'rsatib qo'ysa bilib qoladi-yu hamma odam o'ynab berganini. Birga edi. Nima shu kamerada olib shunday ko'rsatishmadi, mana isbot birga edi deb. Ye, uni ko'rsatib qo'ysa bilib qoladi-yu hamma odam o'ynab berganini. Ye, nima keragi bu? Ye, u bilib qoladi. 7 odam o'ynab berganligi. Nima keragi bu? Kamerani ko'rsatib mana. Etti o'zimiz o'ynadik deyishga. Ye, tavba qildim. Hamma nima bo'lganini aytdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Farruh aka, qalaysiz? Bilmayapman, men Farruh aka qandaydir. Nagli ichkari qilib turib biz chesni o'ynadik. Dvorishga necha? U sastav hayotda o'ynashmaydi, Farruh aka. Lakalka, xuddi o'sha sastav o'ynashmaydi, lakalka. O'yinchi olamiz deyshadi. Nima keragi bor u?
tepada tashlab o'tirishibdi. Menga po'xo'y, qizig'i yo'q. Xollasa ovozimni yozib tashasin. Ya u mayli. Yozganimni ham tashasin mayli, xuy s nim. Mana shuna gap yetkazib, ana undaqa qilib o'tirgan erkak bor-ku. Erkaklar mana shuna streamimga kirib, ovozimni yo yozganimni tashab o'tiradiganlar. Yubkani kiyib olaversin tinchgina. Yubkani ichidan bitta Merz tursi ham kiyib olsin. Yaxshi o'tib ketadi hayoti. Bitta yubka, bitta Merz. Keyin xohlagancha yana yozganlarimni tashab o'tirishaversin. Gruppaga kirib olib. Mana shuna kirib olib, gruppaga bir-biriga yozib, mana ko'ringlar, Sama bunaqa dedi, unaqa dedi deb. Jala yana erkakman deb yuradi-da, yo'bbana birod. Farruh aka u sostavga u sostav. O'ynashmaydi. O'ynamaydi Farruh aka u sostavga u sostav. O'ynashmaydi. Atak men gaplashib ko'raveraman. Lekin o'ynashmaydi. Xuddi o'sha sostavga, xuddi o'sha sostav. Qo'qonga kelishadi, yo'l krossigacha to'lab beramiz. Yo'l krossigacha to'lab beramiz. O'sha yozilgan sostav kim bo'lsa mana, o'sha sostavda kim yozilgan bo'lsa, xuddi o'sha o'yinchilar mehmon bo'lib ketadi. Hech kim qo'lini uchini ham tekkizdirmaydi. Agar bironta qo'lini tekkizdirsa, ko'tman deyman. Luboy kelib basharamga ko't ekansan deydi. Men shu gapimga javob. Yo'l krossigacha to'lab beramiz. Kelsa xuddi o'sha sostav Qo'qonda meni netkamda o'ynaymiz, tomosha qilaman. Keyin qanaqa o'ynashadi ekan. Pidarazm modaga bironta tiysa. Yo stream bo'ladi, Farruh aka prosta ko'nishadimikan? Ko'nishadimikan o'shanaqa usloviyaga kelib o'ynashga shu? Xuddi o'sha sostav, xuddi o'sha o'yinchilar. Farhodovich Ubaydulla, bratan, qarang. Srochni streamiga boring-da endi siz. Srochni streamiga kiring. Srochni streamiga kiring. Ayting. Xuddi o'sha sostav bo'lib o'ynashadi ekan. Faqat bitta notomoni bor ekan deng. Nima desa? Qo'qonga kelasizlar ekan. Yo'l kiroylaringacha to'lab beradi ekan. Xuddi o'sha sostav bo'lib kelasizlar, yo'l kiroygacha to'lab berishadi ekan balla. Plus 500 ko'katlab ham o'ynashadi ekan. Yo 600 yo 700. Faqat xuddi o'sha sostav bo'lasizlar, kompyuterxonada o'ynaymiz. Mani kompyuterxonamda. Stream ham bo'ladi, eng qizig'i. Ana o'sha yerda keyin tomosha qilamiz.
Бля, там Кен просто даггер свой вытащил и... You shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another light for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. So you shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So you shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Another face, no sympathy from me. You turn me into your enemy. I see, don't wanna talk about it. You know I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see, our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. So you shot me so damn well. You don't bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So you shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Why? My soul is hollow. I know what you're hiding from me. Maybe tomorrow I'll see what you want me to see. Baby. Why you shot me so damn well? You shot me, then you got me. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why you shot me so damn well? You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why.
bo'lgan ularga nisbatan. Yo'q, u odam bizada davlatdan masalaring yo'qmi, bilmayman. Chiqish kerak. O'zi bu narsa mana to'g'rimi, noto'g'rimi? Chunki bitta qiz bilan gaplashyapman, shunaqa holat bo'ldi. Yangi chiqib kelayotgan aktrisa yuz tipaj zo'rda, и klipga qo'ysa ham shu, reklamada ham shu, seriallarda ham o'ynab tashyapti. Ana Instagram storiesini ko'rib tursam, har kuni syomka ertadan kechgacha har xil joyda-da. Biz ko'rishib gaplashganda aytdim, bunaqa olib tashurma proyektlar. Yo'q, bular bitta narsani tushunmayapti-da. Shu narsani uzoqqa cho'zsa ham bo'ladi. Shu narsani 2 kunda tanqid bu normal narsa. Ya'ni ko'pchilik tushunmaydi nimaga mana kino nima ma'lumotlarni berishadi. Hozir mayli shu yerdan shuni boshlab ketamiz. Mana shu bekorga bu joyda aytmadik. Abdullajon bilamiz, bloger, ilmiy ommabop janrlarda ham ijod qiladilar va YouTuber desa, blogerdan ko'ra YouTuber yaxshi. YouTuber, ha, birinchi navbatda kanalingiz nomi Magnit, to'g'ri. Nega Magnit? Bu o'zi eski mana Magnit degan ko'rsatuvim bo'lgan, Zo'r TVda ishlaganimda. Esimda. O'shandan juda ko'pchilik eslab qolganda. To'g'risi aytaymi, mana shu kursni ko'rardim-da, bilin, nima bu bola boryapti, boshqadan bormaydimi deb o'ylaganman. Uzr. Nimasi yoqmagan? Da, yaxshi savol ochdi-da. Nimasi yoqmagan? Balki hozir ham shu narsa yoqmas sizga. Prosta hasad bo'lgan deb o'ylayman. Prosta hasad qilganman. To есть nimaga chiqib aqlli qiladigan rolda bu bola men emas degan narsa ichimda shaytoncha gapirgan bo'lsa kerak. Lekin gapirmasak bo'lmaydi nima ko'rganda unaqa fikrlanadim aka. Abdullajon, rahmat. Va undan tashqari Abdullajon kino tanqidchi ham, kinoshunos desa unaqa so'z yo'q menimcha. San'atshunos, kinoshunosda. Kinoshunos. Ruschalab kinolog bo'ladimi? Ya. Mana shu so'zga borib, vashcha pretenziyam katta. Mana umuman atida bu qanaqadir Britan joslarini qanaqadir propagandasini bizni atida adashtirish uchun qilganmi bilmayman. Ya'ni nega unaqa? Kinolog so'zi uchun как будто idealniy bitta professiya bor. Zo'r. Shunaqa. Siz bitirgansiz, to'g'rimi? Rejissuranimi nimani? San'at institutida anaqani? Kinoshunoslik, san'atshunos tanqidchi maniki. San'atshunos tanqidchi. Aynan kinoshunos va umuman kino tanqidchi sifatida faoliyatingizni qayerda olib borasiz? Platformangiz qayerda? Minbaringiz? Asobiy bitta joyga ayta olmayman, to'g'risi, chunki misol uchun hozir tanqidiy videolar ham olamiz, reaktorda misol uchun o'zingiz ham chiqdingiz. Qanaqa reaksiyalar bo'ldi, o'zingiz bilasiz. Bu ham tanqid. To'g'risi, qo'pol qilib aytganda, bitta Azimjon aka degan Najot ta'limda ishlaydigan rejissor aka bo'lardi. O'shanda zo'r gaplar bor. O'sha gap shu fikrni umuman tugatishi mumkin. O'zbek filmlari unchalik rivojlanmagan-ku, o'zbek kino unchalik rivojlanmagan. Bitta qilib umumiylashtirib shunaqa gapirganlar, o'lganlar orqasidan gapirish yaxshi emas deganlar-da. Voy. Всё, bo'ldi. O'shani o'zi zo'r gap bo'lgan ekan. Da, o'shani o'zi e'tibor qilgan. O'shaning uchun hozircha rejada bu narsani media tomonlama ham yoki yozma ko'rinishda ham qilish niyati yo'q. Nega endi misol uchun Darakchi gazetasi bilan shartnoma imzolar va u yerda bir kolonna deydimi? Kolonkada sizni tanqidlaringiz chiqmaydi. O'shani Yalangtosh filmi bo'yicha 3 qahramon bo'yicha-da, keyin uni misol uchun qahramon bo'yicha eshitda o'qigan bo'lardim. Keyin u bo'yicha misol uchun YouTube'da 3 minutlik qisqa video, 5 minutlik qisqa video qo'yishingiz mumkin. Darakchidan primoy olib o'qib berasiz yozganingizni. Why not? Darakchi reklamaga pul beradi. Okay, mayli. O'zi birinchi navbatda agar chuqurroq gaplashadigan bo'lsak, darakchi sevimli, adashmasam qaysidir yana radio dono, hammasi bitta odamga tegishli. Bu Firdavs Abduxoliqov. Ismini ayta olganingizga qaraganda unaqa juda ham jiddiy, o'zbek filmlarining odam emas. Firdavs aka bo'ldi, Firdavs aka. Endi o'zingiz tasavvur qiling. Yoshlar ko'tda o'tgan filmni men bu yoqda uni gazetasida tanqidiy qilib olib chiqishimga mana ular do'stlik berishmaydi. Bo'pti, darakchi emas, g'iybatchi degan qanaqadir o'zi gazeta. Da, birinchi navbatda o'z rostini aytaman. Perchinkasimi? Ha, xuddi plastinkada musiqa eshitganda emasmi? O'shancha YouTube'da o'qib beradi keyin. Nima gazetada chiqishi statusni mahkamlaydi demoqchiman-da. Bu gazetada chiqibdi deb. Aytmoqchi bo'lgan asosiy narsa tanqidni ko'tarishmaydi. Juda ko'pchilik tanqidni to'g'ri qabul qilishni bilishmaydi. O'sha narsaga mana hozir reaktor degan loyiha boshlaganmiz.
o'sha har xil serial, kino. Endi biz uni serial kino demaymiz, video deymiz, chunki serial kino degan nomga loyiq bo'lish kerak baribir. O'sha narsalarni tanqid qilib chiqilyapti va har xil reaksiyalar bo'lyapti bu narsaga. Ba'zilar to'g'ri qabul qilyapti, samoironiya bilan, ba'zilar bu narsani juda ham keskin qabul qilib o'chirtirish, boshqa narsa bilan tahdid qilishyapti. Ya'ni bu polya o'zi juda ham xavfli va o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Bedkomediyani o'zingiz ham bilasiz. Nechta sud yuguradi, pastda kim bilandir tortishgan, konflikt, boshqa. Ya'ni bu o'zi shunaqa yo'nalish. Lekin bu yo'nalishda ham odam ishlashi kerak, чтобы ozgina bo'lsa ham tanqidga o'rgatish uchun. Tanqid bu normal narsa. Ya'ni ko'pchilik tushunmaydi, nimaga meni kino nima haqqim bor? Yo'q, nimaga meni haqqim bor fikrimni aytishga. Men ochiq platformada, sen ochiq platformada qo'ygan narsani, men ochiq platformada o'shanga nisbatan fikrimni bildiryapman. Sana agar menga qarshi fikring bo'lsa, bemalol bildirishing mumkin desang, hozircha tushunishmayapti, o'sha narsani tushuntirishga harakat qilamiz. Lekin menimcha vaqt o'tishi bilan bu madaniyatni bir shakllantirish harakat qilamiz. O'zi tanqid mavzusi bizni bugungi bloklarimizdan bittasi. Tanishtirishda davom etib, shu mavzuni ham davom ettiraveramiz. Menimcha mantiqiy bo'ladi agar biz Farruhga o'tsak, chunki reaktor loyihasini boshlovchilaridan biri. Familiyasi Sharipov. Bilaman. Men sizni anchadan beri o'zi bilaman. Bloger sifatida emas, bir tanishimni, Renatani do'sti, tanishib bo'lgansiz. Kursdoshi hattoki, to'g'rimi? O'sha paytda o'sha yordamlash so'ring. Vinsanskiy nima edi? Beynialimi nimada qatnashuvdingmi? Beyniali, o'sha so'z bor. Anaqa eski Italiyadan, короче, eski bizani shaharlar borligiga ishonishmaganda, Zo'r. Haligacha borligiga, ya'ni odamlar mana shunaqa atrof muhitda yashayotganini, o'shanani syomka qilganmiz. Shunday, shunaqa bo'lgan va tushunishinglar uchun Farruh Sharipov yaqingacha oddiy tushuntirganda o'rus bola-yu borib shunaqa yashaganda, keyin o'zbek bola-yu bo'lgan. To'g'rimi? Da, sekin. Da, men misol davom etamiz. Reaktor ko'rib hayron qolardim. Farruh, chunki men Farruh oldin bilardim. Farruh shunaqa narsalarni ham bilarkan, tonkislarini, okey, deb hayron qolganman. Zo'r. Reaktorda siz boshlovchimisiz, muallifmi? G'oya nimadan chiqqan o'zi? Unda siz ishtirok etganmisiz? Tug'ilishida loyihani? Avvalambor, kim bu savlatli kamtar chiroyli bola deb o'tirganlar. Farruh Sharipov, operator, montajyor, asosiy anaqam. Wow, to'g'ri aytgancha, ha. Jamshid Ziyoxonov hozir yangi kanal ochganlar, oldin subyektiv edim, hozir напрямую birga ishlayapmiz. Bundan tashqari men reaktor loyihasida hozirda boshlovchi, o'sha postanovkalarni, kadrlarni qo'yaman. Keyin boshida o'zim montaj qilyotgandim. Keyin hozir уже 3 ta montajyor bo'lganmiz. Men Bekmirza va yana bitta Rustam degan influencerimiz hozir qilyapti montaj. Okey, ajoyib. Bu nimadan paydo bo'lgan reaktor? Reaktor brainstormdan o'zim bunaqa bo'lgan. Biza Bekmirza bunaqada ofisda hamma Bekmirzadan yaxshimadi, kayf qiladi. Nimadirlar, hazillar qilib o'tirsa yoki kinolarni ko'rib, o'shanda Jamshid aka, plus vibe, dusha kompaniya, Jamshid aka aytganlar, "Bek, davay, bosaylik, stream qilaylik, o'qilaylik" deganlaridan keyin sekin mana shunaqa gaplashib o'tirganmiz va уже orada hamma ideya beravergan. Televideniyani mana qilish kerak, o'qitish kerak deganda. Как раз bizning missiya-yu bu, sifatli kontent boshqa deymiz. Keyin men o'zi o'tda qanaqa qilib o'tirib qo'yganman. Короче, birinchi syomkamiz ham unaqa bo'lgan. O'tirib qolganman, ajoyib eshitdim. Men o'tirib qolganman. Unaqa bo'lgan. Hamma tonkisdan bilmaydi-da bu yigit. Yo'q. Ha, o'tirib qolmasam bo'ldi. Qaranglar. Pilotda 3 kishi o'tirishgan. Jamshid aka, Abdullajon va Bekmirza. Instagramga short videolar ko'rganmiz. Men syomka qilganman. Shu syomkada chetda o'tirganman va emotsiyalar charchab qolganda bizda. Anaqa deydi, syomishni gruppada. Tushunganmiz, что biz kattaroq, uzunroq narsa ko'rishimiz kerakligini. Yana bitta следующий syomkasini qilganmiz. O'shanda Jamshid aka bilan Abdullajon va Bekmirza xuddi shunaqa o'tirish kerak edi, lekin Jamshid aka kela olmaganlar. Ama o'sha kadrlarni qo'yib qo'yganman. Nima, syomka atmay bo'ldi. Ikkinchi marta eshitaman shunga o'xshagan narsani, Jamshid akaga kelish kerak edi, kelmaganlar. Tanish holat-ku. Tanish. Lekin oramizda eng punktual odam shu.
tanlisi bo'lsa, Bucha mana исключенияларым shunaqa legendarniy narsalarga olib keladi. Okay. И o'sha syomkani Jamshidxonga kelolmaganlik, Abduljonga borib aytsam, Abduljon anaqa ikkilovli o'tirib syomka qo'yasizmi deganda, "Yo, men o'zim ko'rsatdim, montajim bor" deganlar, "Давайте keyin safar olaylik." A menga как оператор, который всё pastda birinchi marta qo'yganingizda noldan qo'yasiz-da hamma narsani. Обидно bo'lgan. И Bekka bundan ham oldin aytganman. Bolalardan keyin mana siz bilan o'tirib bitta reaksiya qilaylik deb. Reaksiyachi bo'lsa. Da. Atako hech qayerga chiqmasa ham. Keyin borib Bek aytgan, "Davay birga o'tirib ko'raveramiz" deb, psixolog degan serialda. Nasiba opa, assalomu alaykum. Shu o'tirib o'rganmiz, qarasa keyin montajini qilyapmiz. I montaji aytib o'tish kerak. Referens olinmagan hech qayerdan. Ya'ni prosta o'sha biz o'tirganda mana shunaqa montaj bo'ladi deb subyektivdan televideniya ko'rsatuvlarida memlarni orasiga qo'yib, shunaqa narsalarni faqat sal upgraderoq variantini qilganmiz. Birinchi ko'rsatuv zo'r uchgan, keyin Jamshidxon aka "Davay psixolog san bilan o'raylik" deganlar. Yana bitta o'tirganman. Уже yaxshi chiqqan. Qaroqmiz ajoyib-da. Ya'ni yumor chustasigan, lekin o'zbekchani ham tushunadigan bola. Qanaqadir чувство yumorasi ham bor. Bek bilan bir-birini zo'r tushunyapti-da. Qanaqadir yaxshi chiqishyapti bir-biri bilan. O'zaro to'ldirish. Kimyo paydo bo'lyapti, reaksiyalar paydo bo'lyapti, qanaqadir o'shanga. To'g'ri. Xuddi shunaqa. Farruh yumor boshqacharoq bilinadi. To'g'rimi? No, shunaqa bo'lsa kerak. To'xtatni yumor. Men yumor qilishga aniq qilmaydi. Ikki kere tayyorgarlik ko'rishim kerak-da. Birinchi rus tilida o'ylab olaman uni. Keyin miyamda o'zbek tiliga o'girib, uch kerak ekan. Men aytganimdan keyin hech kim tushunmaydi. Keyin men yana ozgina tushuntirib beraman. Shunaqa. Sekin yaxshilanadi. Men misol uchun o'zim ham ishtirok etgan sonida men nimadir reaksiya berib hazil qilaman, keyin Farruh izoh beryapti hazil qilib. Tushunyapmanki, bu variant menda umuman yo'q edi. 15-variant ham bo'lmasdi-da. Umuman boshqacha modelda fikrlaydi endi. Как o'zbekcha yumor, bu qanaqadir boshqacha yumor bo'lishi. O'ris yumor. O'zi shu narsa eng muhimda. Men o'sha yumor bilan to'qnashganimda o'sha narsani bilganman. Bekki misolida mana bitta tema keldida, Bekda qanaqadir ikki etajli yumorda, bulardan kulgiliroq emas, bularni urovniga olib chiqish uchun siz 3 etajli yumor qilishingiz kerak-da. Urovni emas, menda ancha kulgilisan yumorlar. Bir xillarda ana ko'rsatuvda montaj qilayotganimdan o'zim kulib o'tiraman. Когда u mamlaqa bo'lib ketaveradi-da, punch. Da. O'sha orqasidan menimcha. Ha. Shu yerda reaktor yana bir boshi o'tsa, Bek Mirza familiyangiz nima edi? Rashidov. Boshqa. Bek Mirza Rashidov. Biz aytamiz, Bek Rashidov. O'ylayotgan bo'lishinglar mumkin, bu o'sha chiroyli bolalar oldida o'tirgan. Shunday, Bek Mirza akani anchadan beri bilamiz, o'sha subyektiv videolarda, sketchlarda ko'rinish berganlar. O'zingiz keyin sizda bir davlat nima deydi, mutasaddisimi, amaldori obrazi bor edi. O'sha Yamalarni Rolton bilan yamash bu genialniy bo'lgan. Biznikilar tayyor bo'lmagan deb o'ylayman bu yumorga. Menimcha shuning uchun ham komment yozgansiz. Nima deganman o'shanda? Bilmayman, komment yozgansiz. Men, "Wow, teacher Azam komment yozdi, demak ko'rdigan." Menga rosa yo'q. Qanaqa narsa bo'lgan? Bu juda zo'rda, bu kerak. Bunaqa yumor bo'lish kerak, suv va havoda kerak payti edi. Lайklari, tomoshalari bundan ko'proq bo'lishga arzirdi o'zi aslida va bu loyiha o'zi yashab gurkirash kerak bo'lgandi. Lekin mayli, boshqa obrazlaringiz ancha muvaffaqiyatli bo'ldi. Bu zo'r. Hech bir anaqa yo'q bu yerda. Nima deydi, bir armonga o'rin yo'q. Armonga o'rin yo'q, to'g'rimi? Bitta yagona legendarniy bo'lganda. Ha. O'zi bo'ladi, mana qo'shiqchilarda ham muvaffaqiyatli albomlari bor, keyin birinchi albomi bor, ko'p sotilmagan, lekin muxlislari bilishadi, o'zi o'sha edi. Haqiqiy true albom shu yerda bo'lgan. Agar bilmayotgan bo'lsanglar, nima haqida gap ketayotganini, mana kameram aman ekan.
nima haqida gap ketayotganini bilmasanglar, Bekmirza bilan biza amaldor obrazini yaratgan edik va u yerda hamma narsa juda ham ko'pirtirib ko'rsatiladi-da. Ya'ni u narsani ancha bitta ko'rishlik kerak o'ziga. Nafratov deb qidirasiz. Nafratov. YouTube'da bor. Mehriddin Nafratov. Mehriddin Nafratov. Jo'shqin Nafratov emas? Ha, Jo'shqin Nafratov. Mehriddinovich. Jo'shqin Nafratov desa YouTube'da chiqadi. To'g'ri. Silka qoldiringlar mana bitta mana. Ha, qoldiramiz, silka topib qo'yamiz va Instagramda ham alohida akkaunti bor edi. To'g'rimi? Men ora-chora kirib turaman, ko'zimga yosh olib, bormi yangiliklar deb. Severniy Koreyaga ketdi, shu bilan kelmadi qayta. To'g'ri. Shimoliy Koreyaga boryapti, to'g'ri. Shunda undan tashqari Bekmirza aka YouTuber ham, Wikipedia kanali muallifi va Instagramda ham oxirgi mana 3 yilda 4 yilda ham desa bo'ladi, 3 yil desa ham bo'ladi. Asosan mana bu mem madaniyatini rivojlanishiga katta hissa qo'shgan insonlardan bittasi. Memolog insonlardan biri, hamkasbim bu bo'yicha. Esingizdan o'sha paytda milliy xabla chiqqan, yana kimdirlar zo'r ketardi. Milliy xabla bor oldingida ijod qilishmayapti. Ha. Bir zo'r yonayotgan payt edi-da. Yonayotgan payt edi. Zo'r o'rgandi. Hozir shuni hisobiga butun hozir auditoriya boshqacha, endi yumor va boshqacha qabul qilishni boshladi. U payt ancha tarbiyalanib. Kommentariyalar rivojlandi. Alohida yumor. Debochasi o'sha paytda edi. Farruh nima deysiz shunga? Debochasi bo'lganmi? Nima deb o'ylaysiz? Shunaqa bo'lgan. Debocha deylardi. Men o'zim adashdim. Nima boshlayapti? Darsda jim o'tirgan o'quvchini tanlab, "Sen nima deysan?" degan. Farruh siz nima deysiz? Yo, yaxshi kelyotgandim-mi? Debosha boshlandi. Ozgina tushib qoldim-da. O'tirib qoldim. O'tirib qoldim. Men noto'g'ri aytdim o'zim ham. Okay, Bekmirzaga xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Va Jamshidxon aka Ziyoxonov hozirda Jamshidxon Ziyoxonov kanali muallifi, asosan travel, sayohatga qaratilgan kontent. Faqat bu shunchaki sayohat. "Voy, qarang, men mehmonxona bunaqa ekan, o bugun 5 yildizli mehmonxonaga kiramiz." Unaqa sayohat emas bu. Bu o'sha hali davlatning madaniyati, odamlari, hozirgi holatini bir analiza desa ham bo'ladi va shu bilan birgalikda albatta travel vlog ko'rganingizdagi maza, shu kayfni qilaverasiz baribir. Shunaqa deb iloji boricha insonlarning dunyoqarashini kengaytiradigan kontent qilishga harakat qilaman, chunki sayohat qilsangiz dunyoqarashingiz kengayadi-da. Bitta masalaga har xil rakursdan qarashni o'rganasizda. Bu eng asosiy skill hayotda. Shunaqa, to'g'ri. Endi agar koordinatani qaraydigan bo'lsak, men o'zim uchun hozir mana tushundim, bu o'sha Varlamov bilan Putushkinning orasi degandek bir hamma unikal aslida, lekin bu yerda og'ir yengilligi bo'yicha deylik, hazm qilishi bo'yicha. Nima deysiz? Shunaqa, faqatgina juda ham chiroyli tabiiy joylar, misol uchun priroda emasda yoki qanaqadir qiziq joylari, pluslari emasda, faqat davlatda, balki o'sha qanaqadir ulardan olishimiz mumkin bo'lgan narsalar. Misol uchun Yaponiyada Kamikatsu qishlog'iga borib, qanaqa ular 0 ta chiqindi chiqarishgacha yetib borishgani, misol uchun u bizga qaysidir ma'noda yaxshi bitta motivatsiya bo'la oladi-da. Inson zoti 0 ta umuman chiqindi chiqarmasligi mumkin ekan iloji boricha. Demak, biz kamaytira olamiz. Biz unaqa qila olmasa ham kamaytira olamiz degan narsa. Ya'ni shunaqa qanaqadir parallellik o'tkazishimiz mumkin yoki oyna tutishimiz mumkin yoki qaysi davlat qaysi muammoni qanaqa hal qilganini misol uchun ko'rsatib berishimiz mumkin. Ya'ni bu ko'p qirrali narsa. Ha, albatta. Taqqoslaganda chiqadi. Biz o'zimizga nazar sola olamiz o'shanda. Do'stlar, Savri hammanglar bilasizlar, bizning hamkorimiz va juda ham mazali snacklar, lekin doim bir savol o'rtada turadi. Ora-chora mendan so'rashadi, qayerdan olamiz, qayerdan topish kerak Savrni? Topolmayapmiz deb. Ha, borganingizda birinchidan qolmay qolgan bo'ladi, ikkinchidan qayerdan topish mumkin? Bu demak, tarmoqli supermarketlar Baraka, Zmart, Makrodan topsangiz bo'ladi va albatta domestikda kichkina do'koncha bor, u yerda ham Savr bo'ladi. Savring, maza qiling, podkast ko'ring, biz davom etamiz. Ana endi mana shu yerda ham O'zbekiston mavzusi, ham tanqid bo'yicha hamda tanqidda kelib O'zbekistonni bir blogi sifatida hozir olamiz. Qaysi ma'noda? Tanqid O'zbekistonda boshqacharoq tutadi o'zini, boshqacharoq tabiatga ega, поведениyaga ega-da va u nimasi bilan ajralib turadi boshqa. O'zbekistonda haqoratga mana shunday yaqin turadi. Tanqid qilsangiz bu haqorat deb ko'rishadi. Okay, yana ismini mana ism sharifi aytilsa, bu xuddiki juda ham katta obro'sizlantirishdek qaraladi.
Ismini aytmasdan tanqid qilish bor, ba'zilar. Ismini aytmasdan tanqid yoki mana anu qo'shiqchi bilasizlar, hamma biladi o'sha qo'shiqchini, o'sha anu kuni aytgan gapini ham eshitdinglar, o'sha bo'yicha munosabatim deydi. Kimdirlar shuni aytadi, Shohjahon Jo'rayev deydi kimdirda. Anaqa maktabda ikki olgan o'quvchi kimligini aytib o'tirmaymiz deb. Shunaqa. Xo'p, nimaga bizda mana shu ism sharifini aytsa bu juda ham haqoratga teng, obro'sizlantirishdek narsa bor. Chunki endi siz aniq faktlar tilida gapirishni boshlaysiz-da. Agar kimdir ko'pincha o'zi ism shariflar qachon aytiladi? Misol uchun jurnalistikada jurnalistik surishtiruvlar bo'lganida o'shani ism, familiya, u qaysi yuridik firmalar, misol uchun yuridik shaxslar unga tegishli o'shalar bilan birga ochib berishadi-yu. O'shanda siz ya'ni to'g'ridan to'g'ri hujum qilyapsiz-da u insonga baribir. O'shanga baribir albatta bu boshqacharoq nima desa bo'ladi? Ta'sir qiladi, qabul qilinadi. Mendagi fikr men o'ylayman, tarbiyada ham qanaqadir tanqid nimaligini siz nimani nazarda tutasiz, qanaqadir misolingiz bormi? Chet elda ismi bilan tanqid qilishsa, agar public odamlarni, mana mashhur insonlar ismi bilan aytilsa, u reaksiya ham bildirmaydi. Men o'zim mashhurman, конечно, meni gapirishadi degan tushuncha bor. Lekin bizda mashhur odam ismi bilan unga munosabat bildirilsa, bu juda xuddi oddiy insonni tanqid qilgandek qaralinadi demoqchiman. Madaniyat baribir bizda boshqacha-yu. Bizda misol uchun mehmonga borganingizda ham ochuv gapirmaysiz qanaqadir minuslarni, to'g'rimi? Ya'ni bizda o'zi shunaqa madaniyat bo'lgani uchun odamlar to'g'ridan to'g'ri uni ism familiyasini aytib ommaga chiqsangiz umuman boshqacha qabul qilishadi. Xuddi uni urush boshladingiz sizga nisbatan. Ana tanqidingiz o'rinli bo'lsa ham, lekin ana fakt bo'lsa ham negadir mana shunaqa rostdan. Lekin bu narsani tarbiyalasa bo'ladi. Tarbiyalasa bo'ladimi? Menimcha qanaqadir qismini tarbiyalasa bo'ladi. Ya'ni bu narsaga o'rgatsa bo'ladi. Qanaqadir progressga erishish mumkin, hech bo'lmasa. Shunaqa. Og'iz juplab turibsiz, Farruh? Men bitta narsani endi reaktor misolida bildim. Men bu pozitsiyani berib qo'ygiz kelmaydi, hech kim, ya'ni chekinishni ham xohlamaydi. Ya'ni hozir men indamasam, odamlar men hozir bu jim bo'lib qoldi-yu, og'zini yopib qo'yishdi-yu, hech balo diyolmay qoldi deb. Ya'ni omma ham ozgina o'shanga anaqa qilib turadi-da. Hay qilib turadi. Da. Tipo, mana jim bo'lib qoldi-yu, innomadi-yu deb gapiradi-da. Umuman odami. Ha. O'sha narsa ham menimcha katta faktor. No, men o'ylayman, misol uchun nima ularga xalaqit beradi? Yaxshi javob qaytarsa tanqidga, ya'ni okey, kamchiligimni tushundim, mana bu narsada to'g'ri, men shu narsani to'g'rilayman desa, naborat odam ilg'roq qabul qiladi-yu. Tomoshabinlar ham okey, o'zini xatosini tushunyapti degani. Nimaga shuni ko'rishmaydi, chunki bilishmaydi, public relations deydi-yu, o'sha narsa qanaqa ishlashini ko'pchilik bilmaydi-da. Ya'ni qanaqa reaksiya bildirish kerak o'zi, qanaqa qilsa o'zi to'g'riroq ko'rinadi. Bizda bilasiz, qanaqadir maqola chiqsa, uni o'chirtirishadi. Vaholanki juda ham oddiy matematika, u o'chirtirilsa, unga hype bo'lib ketadi battar. E'tibor kuchayadi-da. Ya'ni u e'tiborga arziguli ham material bo'lmasligi mumkin-da aslida. Ya'ni wow narsa bo'lmasligi ham mumkin, lekin o'chirilgandan keyin уже u legendarniy materialga aylanadi. Ana baribir Streisel effektimi? Shu shunaqa juda oddiy narsa. Hamma biladi-da bu narsani, lekin afsuski tepadaglar ko'pchilik bu narsani oddiy narsa bilishmaydi. Ya'ni teskari ish qilishadi har doim. Bu menimcha bu narsani shakllantirsa bo'ladi qanaqadir. Shunday, hozir endi biz tanqidni qabul qilish bizni madaniyatda qandayligidan hozir endi davlat idoralaridagi PR va mana bu nima deylardi, speaker emas, har safar shu ismdan chiqib qoladi. Pozitsiya bor-ku, matbuot kotibi. Matbuot kotibi qanday ishlashiga ham hozir o'tamiz. Bu tomonni ham biz bir muhokama qilamiz. Lekin men yana aytmoqchi edimki, mana qanaqadir bir progress qilsa bo'ladi deyilyapti, lekin bizda endi ana sharq falsafasi deydi-ku, ya'ni kollektivizm deydi. G'arb falsafasida individualizm. Bizda rostdan ham kollektivizmda agar bitta odamni sharmandasi chiqsa, u butun jamiyatdan chiqarib yorilishi keskinroq amalga oshadi. Balki shungadir, shu ham bordir deb o'ylayotgandim. Bunga nima deysizlar? Reaksiyani o'zi ham noto'g'ri-da. Ya'ni agar qaysidir idorada qaysidir amaldor haqiqatdan katta xato qilib qo'ygan va u xatoni orqasidan ko'pchilik jabr ko'rgan bo'lsa va insonlar undan uzr so'rashini yoki qanaqadir reaksiya kutsa va u uzr so'rasa, ko'pincha davlat idorasini o'zi xato qilib
uni chiqarib yuboradi-da, o'yindan chiqarib yuboradi. Ya'ni ularning o'zida ham shu narsani to'g'ri menimcha hali shakllanmagan. Menimcha subordinatsiyani o'zi hali menimcha shakllanmagan deb o'ylayman-da davlat idoralarida. Ya'ni juda ko'pchilik insonlardan intervyu olganimda ham aynan davlat idoralarida ishlagan oddiy subordinatsiya yo'q deyishardi. Ya'ni bemalol odamning shaxsiy chegarasiga o'tib ketishadi. Unga shunchaki murojaat qilayotganda ham, misol uchun yoki qanaqadir ish buyurayotganda ham kerak bo'lsa yakshanba kunlari ishga chaqirib ishlatishadi yoki uydan turib ishlatishadi. Ya'ni bunaqa narsalar hali eng birinchi etaplari ham menimcha bizda hali shakllanib ulgurmaganda. Bu qanchalik qullikka teng? Quldorlik tizimiga. Yaqin. Abdullajon miyig'ida kulib qo'ydingiz? Yo'q, yo'q. Anaqa narsalar hozir fikrimni taxlayotgandim, lekin bizanikilarni o'zi boshqarish oson-ku. Ozgina davleniya qilsa uchib ketib qolinadi. Misol uchun qattiq o'zini fikrida turib oladigan odamlarga nisbatan yanada qattiq gapiriladi. Shunaqa tomonlar ham bor-da, baribir. Kesib tarqatirsin. Hozir davleniya qilasiz, shuni qilishadi, to'g'ri? Mayli, bu ham PR keyin anaqa iddao bilan chiqasiz-ku, raddiya bilan. Mana bunaqa edi aslida, meni ko'ringlar deb. O'zicha umuman olganda biz hozir tanqid qilinishini aytamiz-ku. Qanaqa qilib tanqid qilishni ham o'zi o'rgatish kerak. Birinchi navbatda masalan Twitterda juda ko'pchilik bilan urushaman. Anaqa ekanda deb yozib qo'yishadi-da, balki unaqa emasdir yoki oxirgi bo'lgan voqealarda ham nima desa bo'ladi, kontekst yozilgan gapni bo'ldi, xuddi shunaqa ekan deb o'ylashadi. Voy, rostdan ham shunaqa bo'pti, voy, mana bunaqa emas, voy, mana bunaqa edi. U yoq bu yoq xullas kerak emas, ortiqcha fikrni ko'p gapirib tashlashadi. To'liq bo'lib o'tgan voqeani o'rganmasdan, hodisani o'rganmasdan. O'zi tanqid qilishni o'rgatib, keyin ularga menimcha o'tiladi, yo'q, menimcha. Aha. Okay. Ana endi mana butun O'zbekiston qanaqa davlat? Umuman chetdan qaraganda, mana xuddi travel vlog qilasiz-ku. Agar 4 taliklar fikringizga qiziqdi, O'zbekistonga sizlar chet ellik bo'lib turib, sayohat vlog olganingizda O'zbekiston haqida qanaqa tasavvur bo'lgan? Tashqaridan turib aytish qiyin lekin. Chunki boshqa muhitda katta bo'lgan bo'lishingiz kerak-da. Bu men ayta olmayman, Toshkentga men ko'chib kelganman-ku. Fokus Toshkentga qaratilgan. Ko'chib kelganmisiz? Ko'chib kelganman-ku. O'zbekistonga ko'chib kelmagansiz-ku? Ha, shunisi bor-da. Albatta qiyin masala bo'lishi mumkin, lekin endi chet elga chiqqan dunyo ko'rgan madaniyatlarni jismonan borib ko'rilmagan bo'lsa ham, lekin o'sha virtual, ya'ni YouTube orqali boshqa orqali madaniyatlar haqida tasavvurlarimiz bo'lishi mumkin. O'shandan kelib chiqqan holda demoqchiman-da. Men o'zim fikrimni aytmoqchiman, просто mikrofonim o'chib qoladi deb o'ylayapman. Qani? Tavakkal qilib ko'ring. Sarkazm edi mana. Keyin so'z erkinlikka o'tib ketamiz. Xuddi shu anaqa nima so'radi, davlat idoralarida agar kimdir o'zini fikrini bildiryapti-da, unga nisbatan mikrofonni o'chirib qo'yishlar bu bo'lsa-da, ular baribir ham asosiy aholi uchun tepa-yu, o'zi so'z ham tepa deyishadi. Agar tepada mana shunaqa mumkin emas bo'lsa, значит bizga ham mumkin emas deb tanqid qilish. Shu narsa odamlarni menimcha ozgina qo'rqitib qo'yganda. Tasavvur qiling, o'tda tanqid qila olmayapti-yu. O'zi в целом mana shu ismlarni aytishlar, o'zi вообще bu narsaga qarshi bo'lishlar. Menga fikrim, O'zbekiston bu syurpriz. Okay. Ya'ni agar siz qaysidir davlatdan O'zbekistonga kelayotgan bo'lsangiz, har xil narsaga tayyor bo'lishingiz kerak-da. Misol uchun mana Aleksey Pivovarov, taniqli jurnalist, redaksiya kanalidan olib boradi. Yaqinda O'zbekistonga kelib ko'rsatib qildi, uni ushlashdi. Militsiya xodimlari ushlashdi uni, ozgina anaqa qilishdi-da, uni doпрос qilishdi, boshqa qilishdi. Shu yerda bir daqiqa disclaimer aytib ketishim kerak. Aleksey Pivovarov nomi ismga olindi. Biz alkogol ichimliklariga qarshimiz. Marhamat, davom ettiring. Bizda давайте o'zgartirib Aleksey Samovarov. Okay. Pivovarov juda zo'r jurnalist. Ya'ni yoki mana o'tgan yil emas, 2 yil oldin mana turist topib chiqdi-yu. Ya'ni turist droni bilan kelgan, Toshkent aeroportida muammo bo'lmagan, Buxoroga borgan, Xivaga borgan, keyin qaysidir aeroportda, Nukus aeroportidan olib qo'yib, O'zbekistondan chiqishga ruxsat berishmagan xullasda. Ya'ni qachonki siyosiy iroda bo'lmasa, siyosiy tartib bo'lmasa, bu davlatdan hamma narsa kutish mumkin. Xaos. Nima degani siyosiy iroda? Nima deb siyosiy iroda degani hamma davlat institutlari, davlat tomonidan tashkil qilinadigan hamma institutlar o'z ishini
to'g'ri bajarishi kerak degani. Misol uchun sud tizimi zo'r o'zi alohida ishlashi kerak. Siz kimni sudga berishingizdan qat'iy nazar, qaysi amaldorni u sud ko'rib chiqishi kerak bu ishni birinchidan, ikkinchidan o'sha sudga ta'sir o'tkazilmagan, bosim o'tkazilmagan holda qaror chiqarish kerak sud. Ya'ni mustaqil sud tizimi bo'lishi kerak. Ekonomiya, iqtisodiy institutlar to'g'ri ishlashi kerak. Misol uchun налогообложение tizimi bor-ku, to'g'rimi? Soliqqa tortish tizimlari hammasi to'g'ri ishlashi kerak. Bizani ichimizdan chiqayotgan tadbirkorlar, mana kichkina biznes hozir zo'r rivojlanyapti, to'g'ri? Kichkina biznes bo'ladimi, katta biznes bo'ladimi, u soliqdan qochmasdan to'g'ri ishlay oladigan va shu to'g'ri ishlaganda unga yaxshi rivojlana oladigan muhit paydo bo'lishi kerak-da. Ya'ni hamma davlat institutlari agar to'g'ri ishlasa, siz u davlatga borayotganingizda undan nima kutishni plus minus taxminan bilasiz. Agar kutishlar tartibi ham qonun doirasida misol uchun ishlasa, siz bilasiz nima sizni aytaylik, siz nima qila olasiz va nima qila olmaysiz. Agar lekin siyosiy iroda bo'lmasa, biror bir davlatda siz undan hamma narsa kutishingiz mumkin. Siz bilmaysiz nima kutishingiz, bu siz uchun qorong'i o'rmon. Qorong'i o'rmonda siz yo'lingizdan nima chiqib qolishini bilmaysizda. Ya'ni bu surprizlar davlatida. O'shaning uchun istalgan o'zgarishda, mana qaysi yo'nalishda biz rivojlanmoqchi bo'lsak, ekologiya, hattoki ekologiya ismi yoki o'shani investorlar ko'proq kelishini xohlayapmizmi? Bu yerda zo'r bizneslar gurkurashini xohlayapmizmi? Yoki sog'liqni saqlash tizimimi? Hammasida siyosiy iroda bo'lmasa bir tiyin. Qolgan hamma o'zgarishlar bir tiyinda. Ya'ni birinchi navbatda o'sha eng asosiy istalgan davlatda strukturasini hosil qiladigan tizimlar zo'r o'zini ishini aytaylik, hatto 50% ga to'g'ri bajarib berish kerak-da. O'zbekiston men uchun agar xaos bo'lardi, agar surprizli davlat bo'lgan bo'lardi, agar men turist bo'lganimda. Okay. Qo'shimcha bo'lsa, pivovarov bo'yicha qo'shimcha bor. Mana boshida aytdilar-ku, uni eshitgandursiz, politsiya ularni aniq qildi. Men hibsga oldi. Hibsga emas, bu aniq emas, hibs emas, yo'q. No. Aniqmi, emasmi? Pivovarovni millionli auditoriyasi uchun O'zbekistonga tashrif buyurganda u video zagolovka задержание в полиции. Задержка degan so'z уже politsiyada ushlab qolishdi. Sarlavhaga chiqadi. Shu u endi har bitta odam klikdan oldin o'sha narsani ko'radi va bu tushundim, albatta hayiqish bo'ladi, qo'rqadi. Men misol uchun shu rus millatiga mansub odamlarning asosan aksariyati deylik tomosha qilsa ham, men borsam nima o'tda millatchilik asosidamikin, nima bo'lishi degan qo'rquv paydo bo'ladi. Vaholanki real holat unaqa emas. Misol uchun bilamiz-ku, real holat unaqa emas. Bemalol o'tdan o'tga borishingiz mumkin, ya'ni bemalol videoingizni olishingiz mumkin. Qanaqadir ограничениялар bor, taqiqlar, o'shalarni bilishingiz kerak. Lekin bu narsa sarlavhaga chiqayotgani bizda tizim rejim hali ham bor-da. Do'ppisini olib ketsa boshi bilan olib keladi deydi-yu. Xuddi shuni aytmoqchi edim. Shunaqa pastroqdagi odamlar, men shunaqa qilsam tepadagilarga yoqadi deb o'ylab ham o'zi taqiqlab qo'yadi. Va nafaqat yoqadi. Men hozir bir fikrni olg'a surmoqchi edim. Nima deysizlar shunga? Ya'ni bizda fantom katta og'a bormi? Ya'ni ko'rinmas, qanaqadir katta og'a. Qo'rquv, hozir men nimadir agar qilsam, o'tdan men gap eshitaman, meni ishdan bo'shatishadi. Vaholanki bu narsalar, misol uchun, admin bo'lib bekor bo'lib ketgan qonunlar bo'lishi mumkin. Metro olaylik, syomka qilish mumkin emas. Keyin mumkin bo'ldi. Lekin ko'pchilik baribir qo'rqdi-da, ko'rsa ham men gap tegib qoladi, davay yo'qot deb anaqa bo'ldi. Haligacha bilmadim, hozir qaytarib qo'yishdimi, bilmayman. Lekin syomkalar bemalol emas yana metrolarda. Keyin nimaga shular mantiqsiz, kamerada mumkin emas? Telefonda mumkin, lekin hozirgi telefonlar kamerada ola oladi-da. Biroz eskirgan, menimcha, qonunlar bo'lsa kerak. Dubayda ham xuddi shunaqa. Mana Burj Khalifa joyiga kirsangiz, Canon deydim, Sony professional kamerada mumkin emas, telefonda mumkin. Shunaqa. Menimcha bu qonunlarni yosh katta odamlar o'ylab topganda. Syomka bo'yicha lekin vashcha katta problema именно mana shu ruxsat bo'yicha. Ruxsat bor bo'lsa, institutga kirib syomka qilyapmiz-da, ikkita nima edi? KPP. Ikkita KPP-da, bittasi chap taraf, bittasi binoning o'ng tarafida. Chap tarafdan kiryapmiz, qo'l qo'yyapmiz, texnika bor, operatorman, ведущий bor, blogerimiz kirib video olamiz. O'rtada videoga olamizda, o'ng tarafdan KPPdan kirishyapti. Qanaqa kirdinglar deyapti. Okay. Nechta KPP bo'ldi? Sam ikkita deyapti-da. Men ikkinchisidan kirdim.
To'g'risini aytsam, bu nimaga bog'liq bilasizmi? U odam ko'pchiligi, meni fikrimcha, zerikarli ishda ozgina baribir ham nimadir qo'riqlab turish, asabini u qanaqadir joy bo'lsa. U odam menimcha prosta Remboni yoqqisi keladi-da. Hozir men hammani qutqaramandan berib, prosta ko'pincha ma'nosiz dialog bilan bu narsa tugaydi. Bu yana bitta kasallik, sindrom konsierj deyiladi, adashmasam. Ya'ni o'zi kichik mansabda ishlaydigan odam u mansabni juda o'zi katta baho berib yuboradi. Men juda katta ish o'z aslida qilyapman deb kerak emas narsalar, ya'ni juda o'sha do'ppisini so'rasa kallasiga o'tib ketib qolishadi. Bu narsa o'zi faqat O'zbekistonda emas. Eng alam qiladigani o'zi ular aytaylik, ularni vakolat doirasi o'zi kichkina, lekin u hech nimani hal qilmaydi. Masalan, siz undan so'rasangiz, "Men bunaqa qilsam bo'ladimi? Yo, men bu narsani hal qilmayman, lekin buni qilish mumkin emas"da. Ya'ni u sizga hal qilib bermaydi, lekin zapret baribir qo'yadi-da. Mantiq yo'q, faqatgina menga shunaqa aytilgan degan narsa bor. Bu ham bor, to'g'ri. Kaptarcha. Bu uchun hech nima hal qilmayman. Vertikal sistemaga borib taqaladi-da. Eng qizig'i, mana bu narsani men hal qilmayman. Kim hal qiladi desangiz, hozir so'rab beraman. U so'rab beradi-da, u odam hal qilmaydi, uni tepasiga hal qiladi. U hal qilgunicha. Chunki o'zi u muammo yo'q. Shuning uchun uni hal qiladigan odam yo'q-da. Muammo yo'q, shuncha qilib o'zi bunaqa muammo yo'q. Va oxiri vaziyat tushunarsiz bo'lgandan keyin boshim og'ritmay, undan ko'ra yo'q deb qo'ya qoling, chunki hozir desam, uni oqibatiga ham o'tirishim kerak o'ylab. Da. Toza o'zi bu paytda men ruxsat berishim kerakmi, yo'qmi? U narsa o'zi yo'q-da. Shunday. Mana bizda siyosiy iroda dedingiz-ku, ya'ni fidoyilikda, mana bu narsa o'zi aslida to'g'ri bo'lish kerak degan fidoyilik yo'q. Balki shunaqa fidoyilik sal boshqa narsa ustidagi. Shunaqa o'ylaysiz. Siyosiy irodada ya'ni mana shu siyosiy jarayonlarga ta'sir ko'rsata oladigan darajadagi inson o'sha narsani yetarli darajada xohlash kerak. Shu narsa o'zgarishi. Lekin biz bilamiz, ko'p institutlar ishlamasligi bu elita qatlamiga, misol uchun qaysidir elita qatlamiga bu qulay deymizmi? Ya'ni ularning foydasiga ishlaydi bu narsa. Ya'ni u narsa to'g'ri ishlashi ularning foydasiga emas. O'shaning uchun ham bu narsalar o'zgarmaydi. Ya'ni siyosiy iroda bu mana shu narsada. Yo, men aytmoqchi bo'lganim, siyosiy iroda qaysidir qatlam, qaysidir guruhdan boshlanishi kerak emasmi va bu o'sha davlat idoralari, umuman davlat xodimlarining shu quyi eng katta massivisi quyi pastligida. O'sha tilani fidoyiligi va jonbozligidan boshlamaydimi demoqchiman. Tizim hozircha shu darajada tizim shunaqa holatdaki, agar siz tizimga qarshi chiqsangiz yoki siz o'tdan ketasiz, yoki ya'ni siz u tizimni bir o'zingiz o'zgartira olmaysiz. Ya'ni tizim sizni chiqishtirmaydi, sizning fikrlaringizni. Juda ko'p holatlar bo'lganda, ya'ni sog'liqni saqlash vazirligi bo'ladimi, boshqa vazirliklar bo'ladimi, o'sha yerda ishlab o'shani o'zgartirmoqchi bo'lgan insonlar oxir-oqibat ishdan ketishgan. Misol uchun, oddiy misol, umidchilar deymiz, Umid fondini bitiruvchilari. Umid fondi bu eski davrdagi, ya'ni 2000, xullas eski prezident paytida ochilgan fond va u fondda Amerikada va boshqa juda ham zo'r universitetlarda o'qishga grant olib ketishgan bolalar va u bolalardan zo'r insonlar chiqqan, ya'ni o'z sohasini zo'r biladigan, yaxshi kompaniyalarda ishlaydigan, hozirgi amaldorlarni ba'zilari umidchilar yoki katta boshqa davlatlarda, Amerikada, boshqa davlatlarda ishlaydigan, yaxshi kompaniyada ishlaydigan umidchilar bor. O'sha umidchilarni 2019-yilda qaytarishga harakat qilishdi. Fondimi yo o'sha odamlarnimi? O'sha bitiruvchilarni. Bitiruvchilarga maxsus uchrashuv tashkil qilishdi. Men ham shu uchrashuvga borgan edim va u uchrashuvda aytishyapti. Sardor aka Umurzoqov paytda o'sha uchrashuvni asosiy o'rtada turgan inson edi. Ya'ni umidchilar, do'stlar, sizlar bizga keraksizlar. Sizlarning biliminglar zo'r. Biz hozir mana yangi O'zbekiston ostonasida turibmiz va sizlarning biliminglar va kuchinglar shu O'zbekistonni yangi darajaga chiqarish uchun bizga juda ham muhim. Kelinglar, qaytinglar. Biz sizlarga o'sha keraklicha oylik taklif qila olamiz, yaxshi ish o'rinlarini taklif qila olamiz. Xullas, O'zbekistonning rivojlanishiga sizlarning hissanglar muhim va o'sha narsani aytish uchun hammani chaqirishdi. Ba'zilar o'shandan keyin o'zini tayyor ishini tashab qaytib kelishdi. Lekin ko'pchilik qaytib ketdi yana.
Ya'ni bu degani ular tizimni o'zgartirishga harakat qilib ko'rishdi, lekin o'xshamadi u tizimni o'zgartirishga harakat qilish. Menimcha, meni o'zimning fikrim, bu tizimni qanaqa o'zgartirsa bo'ladiki, agar insonlar nima desa bo'ladi? O'zini misol uchun ko'chalarda so'rovnoma qilganda siyosatga aralashma deyishadi-yu. Ya'ni biz kimmiz siyosatga aralashadi? Siyosat bu hayot emas. Ya'ni sen unga aralashasanmi, aralashmaysanmi, sen baribir shuni ichidasan. Agar sen aralashmasang, aytaylik, elektr energiyani narxi oshaveradi. Sen oyliging o'sha qo'yveradi, lekin sen ko'proq to'laysan va senda uje gaz ham bo'lmaydi, elektr ham bo'lmaydi. Ya'ni bu seni hayoting. Sen u kimnidir ishiga aralashmayapsan. Sen o'zingning puling qayerga ketayotganiga aralashyapsan xolos. Ya'ni sen ijtimoiy jarayonlarga aralashyapsan. Agar insonlar shunaqa narsa kelsa, insonlarga men shaxsan mana shu o'zgarishlarga demak ta'sir ko'rsata olaman degan narsa kelsa, ko'pchilik o'sha narsani o'zgartira oladi. Misol uchun biz bilan misol subyektiv paytidagi eng katta dardimiz nima edi? Bizga hamma chiqadi-da muammosi bilan. Misol uchun muammo tashkilot bunaqa bu chiqishadi. Okey, давайте shuni yoritamiz. Sizlar bizga gapirib berasizlar shu muammoni. Ayyo, chiqib gapirish kerakmi? Yuzi bilanmi? Ism familiyam ketadimi? Ayyo, unda chiqa olmayman, yo. Barakatob ko'r, sen o'zingning muammoing haqida gapirmasang, ijtimoiy rezonans ishlamaydi. Insonlar ijtimoiy rezonans qachon ishlashini tushunib olish kerak-da. Ijtimoiy rezonansni mana misol uchun oddiy misol keltiraman. Pavel degan ustoz bor Rossiyada. U urush boshlangandan keyin qaravotda hamma urushga chorlayapti, propaganda ketyapti, bolalarni bu yerda anaqa qilishyapti-da, chunki bu ishni o'zgartira olmayapti tizim ichida turib. U nima qilyapti? O'sha tizimda qolib 2 yil davomida hujjatli film olyapti. Eshitgan bo'lsangiz kerak. Maktabda oldi. Maktabdagi propagandani oldi. Maktabdagi propaganda qanaqa bo'layotganini ichidan turib ustoz sifatida xuddiki u narsani oqlayotgandek bo'lib oldi. O'sha yerda ishlab turib tizimda. Mr. Nobody Against Putin degan hujjatli film uchun hamma materiallarni oldida Rossiyadan chiqib ketib, o'sha hamma materiallarni jurnalistlarga topshirdi. Hujjatli film tayyorlash uchun festivallarda aylanyapti. Sundance'da maxsus sovrin berishibdi. O'sha sovrin ham olgan deb eshitdim. Xullas, mana bu inson rezonans qanaqa ishlashini tushunadi. Agar mana shu o'qituvchi qaysidir blogerga chiqib mashta bo'lyapti, mana shu haqida aytib bergan desa, u bloger chiqib, "Mana aytibdi, mana bunaqa bo'layotgan ekan" desa, hech qanaqa rezonans bo'lmaydi. Bu bunaqa ishlamaydi. To'g'ri. Ya'ni o'sha odam o'zi shu bo'lmaydi, rezonans. To'g'ri. To'g'ridan-to'g'ri shu odam mana shu narsani ko'rib, o'sha narsani birinchi от первого лица deydi-yu, от первого лица ko'rsatayotgani uchun o'sha rezonansga olib kelyapti. O'sha narsani bizani insonlar afsuski tushunishmaydi. Balki hali tayyor emasdirmiz. Endi siz aytayotgan narsa fuqarolik jamiyati qurishda, bu гражданское общество. Bu fuqaroligini inson bilish kerak, soliq to'lovchiligini bilish kerak, huquqiy ong bo'lish kerak, uni ketdan siyosiy iroda keyin shakllanishni boshlaydi va huquqiy savodxonlik. Endi mayli, bo'ldi. Huquqiy ong, huquqiy savodxonlik bo'ldi. Bitta narsa. Mana shular kerak bo'ladi. Endi unaqa bo'lsa, ancha ishlarimiz yaxshi bo'lib ketardi o'zi. Ya'ni baribir insonlar o'zini muammosini o'zi gapirishni o'rganishi kerak demoqchiman. Hech bo'lmasa hozir shu haqida gapiryapmiz-ku. Bizni misol uchun yoshlar 18, 20, 22 yoshda ko'rayotgan yoshlar ham kimdirlar fikrimizga qo'shilishi mumkin va ular o'z farzandlarini qo'rquvsiz katta qilishi mumkin. Qo'y aralashma jim. Qo'y gapirma, siyosatga aralashma, mas boshqacharoqdir balki. Men hozir katta global narsani gapirmayapman ham. Mana misol uchun oddiy narsa. Bizga direktdan murojaat qilyapti. Biz ham podyezdimizni musor qo'yishyapti. Shuni mavzu qilib olasizmi? Muzoru, men ham podyezdini mavzu qilishim kerak. Ya'ni podyezd haqida ko'rsatuv qilishim kerak. Ya'ni podyezdlarni tozalashmayapti degan, to'g'ri ishlashmayapti degan. Aynan qaysi podyezd? Aynan qaysi podyezd haqida ko'rsatuv qilish kerak-da. Ya'ni mashitdan boshlanyapti-da, maishiy hayotimizdan boshlanyapti. Maishiy hayotingda senga yoqmayotgan va sen boshqacha qilinsa to'g'ri bo'lardi deb o'ylagan holatlar bor. O'shalar haqida gapir. Bor, birinchi mahalla komitetiga bor. O'sha narsani anaqa qil. O'xshamayaptimi? Sal undan ham kattaroqlarga bor. Ya'ni inson o'zini atrofini o'zi o'zgartirishga harakat qilmasa, o'shani blogerlardan kutsa, bu ishlamaydi. Misol uchun, hammaning argumenti nima? San auditoriyam bor,
Sen ko'rishadi. Meni kim ko'radi? Men qilsam. Uzru, men hech kim bo'lganman-da. Ya'ni men shunchaki student bo'lganman. Student bo'lib shu oliy ta'limdagi muammolarni o'zim bilgan muammolarni shunchaki rus tilida o'sha paytda gapirib chiqaman. Student bo'lganman. Meni Instagramda o'sha paytda 100 tami 200 ta подписчикim bo'lgan, xolos. Ya'ni hech kim bo'lgan. Jamshidxon aka ham auditoriya uchun. Ular o'ylaydi-da. 300 ming ta auditoriyasi bor-ku. Hammasi birinchi to'planib, "Dayt Jamshidxonni saylaymiz, u gapiradi bizga" deb bizni bloger qilib saylashganda, auditoriya oldin yig'ilgan. Blogerlar osmondan tushmaydi-da. Ular shunchaki paydo bo'lib qolmaydi-yu. Va rezonanslar no name endi umuman mashhur bo'lmagan no name deyilmaydi. Mashhur bo'lmagan har bir fuqaro agar shunaqa murojaat bilan chiqsa, u tezda baribir anaqa bo'ladi. Shularga gap so'ziga baribir sabab bo'ladi. Qancha ko'ryapmiz-ku bu narsani. Xohlagan odam haqiqatan по делу deydi-ku, ya'ni asosli ravishda qanaqadir aniq tanqid va taklif bilan va muammo bilan chiqsa, nohaqlik, adolatsizlik, jinoyat masalan alomatlari bo'lishi mumkin. Qaysidir hodisada o'sha bilan chiqsa, uni juda tez ilib olishadi bu mavzuni. Kunuz borligi ham bir tomondan mayli shu kunuzda shunga o'xshagan boshqa gazetalar borligi ham qanaqadir yaxshi orolchalar bo'lish kerak va mustaqil blogerlar ham borligi. Bular lekin o'shanga yordam beradi. Shu yerda mana bizga endi yordamimiz kerak bo'ladi bu joyda. Negadir odamlar ham qanaqa urushga, biron nimani o'ldirishga jonivorlarni boy ko'rdik. Aktivist videosidachi shunaqalarga kuch ishlatishga, o'shani video olishga qaysidir ma'noda kuchi yetadi-da. O'shanga duxu yetadi, lekin mana bunaqa voqealarda negadir odam qidirib qolishadi-da gapirishga. Menimcha agar adekvatni kimdir urush bo'lsa, kimdir urush nimadir, davay lekin gapirib chiqish kerak bo'lsa, hamma bir-birini kimdir zapal qilib video olish kerak bo'lsa, hamma bloger. Bitta taklif bor-da, mana misol uchun oddiy aholi katta sразу kuryapsiz, faqat Jamshidxon aka gapirmasinlar, demoqsiz deb o'ylayman. Menga zo'r ko'rinar. Menga zo'r ko'ryapti. Misol uchun oddiy aholi katta auditoriyasi yo'q, to'g'rimi? U problemani olib chiqishga Bekmirza aytganda, menda bu anaqa nimaydi? Auditoriyam yo'q-ku, deyapti. O'shanga aytish kerak. Olib chiq unda san desa, mana auditoriyam yo'q-ku deydi, to'g'rimi? Keyin yana ozgina eshitish kerak-da, "Davay, video qilgan, bosgan" desa, "Yo'q, mana olib ketib qolishadi" deganda aytish kerak. Qanaqasiga olib ketib qoladi? San auditoriyang yo'q-ku, san hech kim ko'rmaydi deysh kerak-da. O'zini gapi bilan yedirish kerak. Yaxshi. Bu birinchisi, ikkinchisi keyin shuni o'rnida turib video qiladi. Lekin bitta narsani tan olish kerak. Haqiqatan agar auditoriyangiz bo'lmasa, baribir ham odam o'zini nima desa bo'ladi, juda past his qiladi-da, auditoriyasi bo'lmasa. Mana shuni yo'qotish kerak-da. Biz o'sha haqida gapiryapmiz. Bitta narsani yetkazish kerak. Mayli, auditoriyangiz yo'q. Lekin mana siz yozing, video olib chiqing, uni ko'rsin, bir 100 ta odam ko'rsin. Lekin bir nechta odam ko'rsa, bu уже 1000 ta odam-da. Instagram uchun bu narsa haqida gapirilyaptimi? Menimcha qaysidirini katta auditoriyasi bor blogerlar уже ushab oladi-da. Sekin ko'tarilishi mumkin. Algoritmlar ham bunga hozir yo'l qo'yadi. Oldin qiyin edi, juda 16-15-yilda. O'sha gapirayotgan muammosi haqiqatdan juda ham ko'p insonlarning miyasidagi fikri bilan, muammolari bilan rezonировать qilsa, u odamlar avtomatik tarzda uni qo'llab-quvvatlaydi. Agar u to'g'ri narsani gapirayotgan bo'lsa, to'g'ri narsa ko'tarib chiqayotgan bo'lsa, muammoni, uni muammo haqiqatdan juda ko'pchilikning muammosi bo'lsa, u baribir u ertami kechmi chiqadi-da oldinga. Anaqa tipnay reaksiya boshlanadi-da. Men avtobusda ketayotgan bitta situatsiyani ko'rganman. Itdan olaman, o'zim ham juda yomon pozitsiyada bo'lganman. Aynan jim ketyapti-da avtobus. Bitta bola bilan bitta qiz juda so'kishib gaplashyapti-da. O'pishmayaptimi lekin? Yo'q, lekin o'sha temalar haqida prям bemalol gaplashyapti. Men kameradan qidirib qoldim-da. Ancha odam bo'ldi. Tipo, nima bu? Men sherif degandan anaqani ilib olib keyin Nabarat, men o'sha bekib oldim, короче. Jim o'tiraman. Endi menda sal uzoq edi, yo'qmasam borardim. Avtobus tasavvur qilish uchun 2 kilometr bo'ladi. Boshdan oxirigacha. Odam ko'p turadi. Nima Saudiya Arabiston qurganmi avtobusni? Uzun 2 kilometrli avtobus. So'kishib ketyapti, boshqa hamma eshitib ketyapti-da, hech kim indamayapti-da. Keyin bitta brat Igor Nikolaevich salom chiqib, ana bolalar rosa raq qildi, gapirib tashladi-da. Izza qildimi? Da, gapirma bunaqa, men bitta katta odamga ketyapti, so'kma, o'qima desa, keyin boshqalar ham, to'g'ri, gapirma bunaqa, mana orqadan. Da, mana bular bilaman, короче. Men disiplinariy reaksiya ishlaydi-da, bitta problemaga bitta odam yondashsa, u bir nechta bo'lib ketsa, уже bu yerdan auditoriyasi. Mana bu yerda mana yaxshi narsani aytding. Ko'pchilik shunaqa paytdachi, bilasanmi nima deydi? Hozir kimdir gapiradi deydi.
Ha, menga o'xshab. Hamma aytadi bu gapni, hamma kimdir deganidan keyin u kimdir u yo'q-da, tushunmaysanmi? Ya'ni ko'p holatlarda demoqchiman-da. Menimcha o'sha bir ismlar kimdir bo'lgan. Kimdir gapirsa eshitib qolganlarda xijolat bo'lib gapiraverganlar. Shu yerda reaktor bor. Hamma yumor reaktorga tashab kelishgan. Shunga bu qoldiqlari kelgan. Bilasiz, shunaqa tanqidiy vaziyatda meni ham bitta tupikka tiqib qo'yishganda, o'zimda bo'lgan narsa viloyat muxbiri bo'lib ishlaganimda Namanganning bitta suvsiz hududida, Yangiqo'rg'on tumani aytaveraman. Borganimda o'sha bitta qishloqda umuman suv kelmagan ekan. Hamma suvni qayerdandir toshib kelishadi, nimadir idishlarda saqlashadi, ichishadi. Men idishni ochib qaraganmanda umuman yuzim yo'gim kelmaydi suvda. Ular o'shani tindirib ichishar ekan. Videolar oldim, reportajni qildi. Kim gapirmadi desam, hech kim gapirmayapti-da. O'zingiz gapirib yuravering. Bu muammoning ichida yashayotgansizlar-yu, men hozir ketaman, uyimda suv bor. Men bilmayman og'rig'inglar qanaqaligini. Da shuni gapirib bergin desam, yo'q deyishdi. Men o'sha tuman hokimligiga telefon qilib, bog'lanib, matbuot kotibini chaqirdim. O'zi qanaqa suv olib kelish bilan bormi o'zi botdagilardan nimadir ariza bo'lganmi, o'shani aniqlashtirish uchun u odam keldi-da, nima bo'lyapti aka dedi, men suvsizlikdan anaqa bo'layotgan ekan, bizga yozishdi, men keldim. Kim aytdi? Deyapti-da. O'sha yerdagi qishloq aholini jazolash gapirgan hech kim yo'q. Yo'q, gapirmayapti hech kim. Balki o'sha jazolashmoqchi, balki gaplashmoqchi. Da o'tda hamma uyiga kirib ketdi. Hech kim gapirmadi. Men просто matbuot kotibi bilan men turibman ko'chada. Siz shizda, chun sizcha psixsizda. Hech kim o'zi aytmagan, siz qanaqadir kelib qoldingiz bu joyga. Tirnoqdagidan kirdi. Mana odam keldi, gapiringlar, hozir men ketaman, bo'ldi. Yana mana shu muammoning ichida yashayverasizlar deyapman. Hech kim e'tibor bermadi, o'zingiz gapirib yuravering deyishdi. Bo'pti deb qo'lim siltab ketganman mana. Wow, this is crazy. Mana yana bitta narsa. Mana hozir aytdingiz, shu gapirishga qo'rqishadi yoki aytmayman, yo chiqish kerakmi mana subyektivda ko'rsatib o'qiyotganingizda. O'zimiz chiqamizmi? Sinimiz ketadimi? Unda yo'q deyishgan-ku. Xuddi shu mavzu bo'yicha menda ham keys bor edi. Bor edi keys. Ayting. Aniq bo'lgan. Nima bo'ldi? U bola nima qilmoqchi edi? Universitetda bo'lgan voqea, dash qaysi universitetligini ham ayta olmayman. Chunki u bola keyin bu voqeasini aytgandan keyin bir kundan keyin yana xabar qildi, xabar keldi. Iltimos aytmay qo'ya qoling, umuman chiqmay qo'ya qolsin. O'qishdan haydalib ketaman. O'zi shunday ham haydab yuboramiz degan o'zi tahdid olganman o'zi degan narsa bilan aytildi. Mana hozir shuning uchun ham shu voqeani sizlarga hozir aytib bera olmayman. Tushunasizlarmi? Ismini aytmasdan zo'r teaser bo'ldi. Yo'q. Bu voqeani aytishim uchun men shunaqa narsalar o'zi aytaman. Bu voqea unikalda. Men qaysi universitet va nima bo'lganini aytsam bo'ldi, sразу aniq kimligi. Ha? Ya mashhur odam emas u umuman. Yo'q, unaqa emas. Yo'q, gapchi anaqada pasl bab tushunalik-ku. Men ham hatto aytaman, chunki odamni men hurmat qilishim kerak-ku. Aytayotdi-ku, men aytmasam bo'ldi, umuman chiqarmadiyotdi-ku. Bo'ldi demak. Gap shunda-da. Ikki mana shu avtobusdan kimdir kutib turadi gapirishini. Kimdir gapirsa agar bu anaqa omadimiz keldi, qo'shilishib gapiramiz. Undan ham yomoni bor. Afsuski, kimdir chiqib agar shuni gapirsa, mana avtobusda haydovchi o'shanga baqirib ketib qolishi mumkin. Mana bu kichik paydo bo'lgan bir qo'zg'olonchani bosta qorishi mumkin. Bu eng yomoni ham. Qolganlarga ham bu dars bo'ladi. Demak, gapirish kerak emas ekan deb. Balki avtobus unaqa bo'lmas. Lekin bizani litseyda, universitetda xuddi shunaqa, litseyda shunaqa bo'lgan. Saylov bo'lgan. Guruh sinf sardoriga. Ovozlar fabrikovniy bo'lgan. Ovozlarni nimadir qilishgan, soxtalashtirishgan va prorektorni o'g'lini sevgan qizi yutib chiqqan. U tasodifni qarang. Bunga qarshi gapirishni boshlashgan, kuratoriga u bo'lgan, bu bo'lgan, hamma bivshi qizlari. Endi o'sha paytda amaldagi oshiq edi, donlish yurishgan payt edi. Ha, choy iltimos. Bu o'g'li ham emas, uni o'g'lini o'sha paytdagi sevgan qizi. Lekin u kelin bo'lsa, o'sha qarindoshda. Kelin bo'lsa agar, qachondir kelin bo'lish plan emas joyda chuqurlashib. Kuratoriga aytishyapti, e'tirozlar bo'lyapti. 3-4 ta faol bor va ularga qo'shilayotgan odamlar bor. Ya'ni o'zi doim shunaqa bo'ladi. 3-4 ta faol bo'ladi. Aynan pozitsiyada turgan va keyin qolganlar to'g'ri qilib turgan odam. Prorektor o'zi shundoq kirdi-yu.
kam gapiryapti dedi-yu. Qopiga tushdi hammasida. Va men ham hech nima deya olmadik. Men o'zi aralashmayapti dedim ham. U endi rus guruh bo'lgan, rus tilim juda yaxshi bo'lmagan. O'shaning uchun men ko'p aralashmaganman bu narsalarga. Shu bosti qo'rishgan mani klassik case. Klassik case. Mana Mehmonlarga shu videoni olib chiqishimdan oldin universitetda bo'lgan case bu ham. Universitetda oddiy holat, ya'ni qish mavsumi edi. O'sha dekabr oxirlari va bizda shunaqa gruppada sinfdoshlar, kursdoshlarimiz guruhida shunaqa suhbat ketyapti. 2 oydan beri nima stipendiya yo'q. Mashina qanaqadir hal qilish kerak. Nechadir marta dekanatga tushilgan, tushadi, qachondir tushadi. 2 oydan beri stipendiya tushmayapti, hamma aytayapti. Endi bu yerda xarajatlar bor, endi bayramlar, hamma nimadir olish kerak. Ya'ni hamma stipendiyaga baribir talabalar o'zini rejasini qilib qo'yadi-yu. Kelishidan oldin o'sha bir kunda ishlatib ketadi. O'shandan keyin g'oya chiqyapti, prezident portaliga yozamiz. Wow. Kim yozadi? Internet kim bilan? Jamshid yozasanmi anaqa portalga? В принципе, da yoza olmayman. Sizlar yozmaysizlarmi? Menda hozir internet yo'q, men bilmayman anaqa. Okey. Bas soddagina bo'lib prezident portaliga yozganman. Mana shunaqa yozganim ham juda pozitiv ruhda, ya'ni bizga stipendiyalarimizni berishmayapti, qul deb bizani o'qitishyapti emas. Ya'ni 2 oydan beri stipendiyamiz tushmayapti, dekanatda bizani ishimizni hal qilib berishmayapti va mana bizda hozir mana bayramlar boshlanadi, hammaning o'zining xarajatlari bor. O'shanga iltimos amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Lekin uni qanaqa o'qishgan bilasizmi? Bizda 2 oydan beri stipendiya yo'q, yaqinda bayramlar boshlanadi. Biz o'tiribmiz. Qaysidir darsda huquqshunoslikmidi, bilmayman. Huquqshunoslik darsida. Huquqshunoslik. Qaysidir darsda o'tiribmiz. Kirishyapti, shunani bo'ladi-yu. Shunday ekan kiryapti-da. Ziyoxonov kim? Hamma deb. Imanam. Bunaqa to'nda odatda yaxshi narsalarni so'rashmaydi. Familiyangizni eshitmagansiz bunaqa Siz to'nda? batarani yutib oldingiz bo'lmaydi-da. Sani stipendiya faqat. Faqat stipendiya. Ismimni hozir adashtirsa bo'lmaydimi degan. Ana ikkilanib qolasan, faqat nomimiz yo'q qolib ketdi. Boshqalar ham bormi deb. Hozir kimdir ha desa kerak deb o'tiraveradingiz-ku siz. Endi sekin turibman, men sirada prorektor oldiga ketdik. Anaqa o'sha hamma cho'motdi, gap nimada, qanaqa? Okey, men o'shani damim ichimga tushib ketgan. Nima haqida gap ketayotganini cho'maman. Prorektor oldiga kiryapmiz, o'quv ishlari bo'yicha prorektor oldiga kiryapmiz. Prorektor 1 soat davomida menga shunaqa leksiya o'qiganki, men o'zimni xalq dushmani deb o'zim ishonganman shu narsaga. Men shunaqa yomon odam ekanman deb qolganman. 1 soatdan keyin siz menga shunaqa zahardan keyin men o'zim samimiy, o'zim shunaqa deb o'ylayman. Voy, men shunchalik yomon odammanmi? Men o'qishimni butun boshli respublika miqyosida sharmanda qilib, ularni qaysidir ozgina kamchiligini bekitish o'rniga va ularni oldinga olib chiqib, naborot yaxshiligini ko'rsatish o'rniga, men ularni arzimagan narsasini butun boshli portalga yozib yuboribman. Kimman o'ziman? Nimaga men buni bu darajada tubanligiga yo'l qo'ydim deyapman-da. Va bir hafta davomida, yo'q, men real aytaman, bro, bir hafta davomida men o'zim mana shunaqa yeb yurganman-da. Hammani oldida izgo'y bo'lib, voy, nima qildim endi men? Shunaqa yomon odam ekanmanmi? Men endi instan haydasa ham o'zi rozi edim degani bo'ladi-yu, o'zi rozi emassiz dekani, shunaqani o'zingiz jazolagingiz keladi-yu. Shunaqa holatga tushib qolganman. Keyin qanchadir vaqt o'tgandan keyin analiz qilib tushunmaymanki, nimaga men uni talab qila olmayman, oddiy narsani. Sizni uchrashdida-ya, fakt aniq. Meni miyamni yuvishdi-da, meni miyamni, tushunasizmi? Juda ham mohirona yuvishdi. Что men uni oldida hop deb chiqib ketmayapman. Men o'zimga o'zim ham shunaqa bo'lib qo'yaman. To'g'ri tanlov bo'lgan ekan, yaxshi. Undan keyin hal bo'ldimi ish? Hal bo'ldi. Hal bo'lgan bo'lsa, demak, o'rtoqlar, hurmatli talabalar, shu gap so'zlarga tayyor tursanglar, bu effektivniy narsa ekan. Qaranglar. Portal hali ham. Yo'q. Eng qizig'i. Hozir gapimni shuni tugatib, eng qizig'i, hech kim men bilan birga o'sha yerda turib bermagan. Hamma o'sha yozishga za bo'lgan odamlar portalga davay yozamiz deganlar. So'z eshitib turganda ham hech kim menga absolut hech kim yordam bermagan shu holatda. O'shani so'ramoqchi edim. Kursdoshlaringiz bundan qanaqa o'ziga anaqa stipendiya olishgan. Choyxonada nima qildi endi? Qanaqa eslaysizlar shuni? Mana teacher aytayapti-yu,
avtobusda agar kimdir o'shani tashabbus chiqqanlarni urush bersa, ular boshqa tashabbus qilmaydi. Xuddi shunaqa bo'lib qolgan. Ya'ni o'ylashgan, demak bunaqa tashabbuslar ketdi-da. Ular endi boshqa hech qachon. Bo'ldi, endi ular bunaqa tashabbus qilmaydi hech qachon, tushunasizmi? Mana Farruh sizlarning maktabda ham bo'lganmi shu ibora inisiativa naказуема? Eshitganmisizlar ko'p? Mani maktabim lekin vashi исключение to'g'risi. Okey. Amsterdamda o'qiyapmiz. Amsterdamda. Inisiativa naказуема. Eshitmagansiz. Lekin maktab miqyosida emas, lekin o'zimni tajribamda har doim bu narsa uchun qanaqadir salbiy rezultatlar ko'raman, to'g'risi. Kaltayib, endi gap eshitmayman. Kaltayishman, mana o'zimdan inisiativa chiqsa, o'rtoqlar mana bunaqa qilaylik deb, yaqinda syomka paytida, короче, skameykada bitta odam o'tirdi-da. U skameyka bizga kerak edi-da. Keyin hammamiz yig'ilib, aytamiz, "Bilin, skameykada olishimiz kerak edi" deymiz-da. Bratlar turibdi-da, hozir qanaqa turg'izib yuboramiz desa, men bittan sherif yana значокini taqib, men hozir o'sha bratdan chiroyli qilib turishlarini so'rayman deyapman-da. Yo'llariga borib aytaman. Здравствуйте. Извините, у нас тут съемка небольшая. Agar yo'q demasangiz, nariga mana sal nariyoqda bitta skameyka bor, o'sha yoqqa o'tib olsangiz, biz bu yerda tez olardi-da deyapman-da. Juda ovozimni kontrol qilib gapiryapman, prям hamma notkalarini-da. Brat turyaptilar, nogironlar-da. Nogiron akalar. Manda qilib ketyaptilar-da, tushunasiz. Sekin yurib ketyaptilar-da. Man bular menga qarab turib, men ichimda o'ldim-da. Men hech qachon o'sha inisiativa bildirmayman-da. Biz aytamiz, Farruh shunaqa ham qilasan. Yasha mashim bilan bo'ldi san. Ana bechara mayli, xo'p deb unaqa zo'r debdilar-da, unaqa. Ana да всё без проблем deb turib ketmadi-da. Menga qarab, "Да, конечно, хорошо. Ha, men turaman. Mayli, olinglar shu yerda" deb. Sekin yurib ketdi. Bu hayotimizdagi eng yorqin emotsiyalar-da. Ha, yo'ki men nima edi? Kalaska tortib ketyapti-da, opa. Bolasini anaqasidan tushib ketdi-da, bolasining qo'lidan banan tushib ketdi-da. Men bolam yo'q, to'g'risi. Uylanmagan-ki bu yerda. To'g'risi deb aytib qo'yish muhim ekan-da. Unaqa deganiga hayronman, uylanmagani bo'lib turdi. Endi, короче, banan tushib ketdi, olib beryapman-da. Qo'liga bersam, onasi qarab turib, yerdan olib berasanmi deyapti-da. Ama просто bananni olib bermoqchi edim, opa. Banan olib yeb ketish kerak ekan. Reaktordan bir necha marta aytganman, har doim naказуема. Men omadsizmanmi? Tashabbus jazolaniladi. Yaxshi, lekin inisiativa har doim pozitivniy demanda. Misol uchun, men yomon narsa qilmoqchi emasman-da, men yaxshi narsa qilmoqchi edim-da. O'shaning orqasidan просто kunim vayron bo'lib ketadi. Ha, lekin uni ham ba'zida ko'rinadigan, ba'zida ko'rinmaydigan mukofoti bo'ladi-da. Da. Tashabbusi. Men agar hikoyamni oxirigacha yetkazib qo'yadigan bo'lsam, o'sha men yozganimdan keyin dekanat tushunishni boshlagan, demak bular просто o'tirmaydi. Demak bular nimadir qilar ekan, agar biz unga bermay qo'ysak stipendiyasini. Bular demak yozishi mumkin ekan yoki nimadir o'zini haqqini talab qilishi mumkin. Da, meni urishdi, meni hammani oldida sharmanda qilishdi, qaysidir ma'noda, boshqalarga ham dars qilishdi ma'noda. Lekin o'zligi uchun bilib olishdi, biz jim turmas ekanmiz. Tushunasizmi? Bu muhim narsa-da, muhim punkt. Ya'ni siz o'zingizni qanchalik nima derdi? Anaqangizni преподнести noshis. O'zingizni qalqon, tashabbus. Yo'q, talab qilib olish. Haqqingizni, o'zingizni qanchalik haqqingizni talab qilsangiz, boshqalar ham sizga o'shanga qarab munosabat bildiradi-da. Lekin shu universitetda to'g'ri tanlov bo'lgan ekan, prorektor zo'r ekan. Siz o'zingizga o'zingiz dushman qilib qo'ygan bo'lsa, juda ham so'zga ham usta, umuman manipulyatsiyaga usta inson-da. Hamma ham qila olmaydi buni lekin. Chunki o'zi shu narsaga ishonadi. Qalban ishonadi. Shunday. Da, u просто uni miyasida qanaqadir unaqa ideya yo'q, qanaqadir taktika yo'q. Men hozir Jamshidxon bilan bunaqa gaplashaman-da, o'shanda bu sistema sekin cho'kib boradi degan. Yo'q, bu просто ishonadi. Biz haqiqatdan hozir anaqa gapirmasak, mana shuni bekitsak, o'shandagina ko'tarilamiz, chunki odamlar nima deydi? Jamshidxon rostdan noto'g'ri ish qildi deb ishonadi o'shanda. Endi tasavvur qilinglar, har safar choyxonada yig'ilganda shu olib ketib beradi. Ani borsa bekti, "Voy, bilamiz, eshitib turlar" endi.
Ularni eshitgan ularni. Data ta'sir qilganlar haq so'zini hozir esdan chiqarib qo'ydilar. Nimani talab qilish kerakligi esdan chiqib ketgan. Nima talab qilinardi? Xo'p, lekin voqealarni esladik, boshqasini yechim bormi tasavvur qilsa bo'ladimi o'zi? Bu yechimni biz qachon endi qo'pol eshitishi mumkin. Lekin biz o'zbeklar qachon o'z haqqimizni haqiqatan talab qila oladigan darajaga Hozir gaplashyapmiz-ku, ya'ni eng oddiy maishiy holatlardan boshlanadi bu narsa. Ya'ni o'shadan boshlab siz o'zingizni pozitsiyangizni bildirib boshlashingiz kerak. O'shanda siz o'zingizni aktiv fuqarolik pozitsiyasiga ega inson bo'lasiz-da. Shunchaki atrofda bo'layotgan narsalarga menga vash farqi yo'q, men o'zim hayotim bilan yashayman desangiz, atrofingiz shunchalik xaosga aylanaveradi-da. Siz o'sha jarayonlarga ta'sir qilishga harakat qilishingiz kerak. Eng kichkinalardan boshlab. Har bir harakat ham baribir foyda keltiradi. Loqal o'zingizning hayotingizga tegishli narsani to'g'rilashga harakat qiling, mayli global. Bu oiladan ham o'zi umuman dunyoqarash ishlash tasavvuri bizda birinchi navbatda oiladan, keyin maktabdan boshlanadi-da. Ya'ni oilada agar misol diktatura bo'lsa, endichi tushunaman. Oila boshi misol ota bo'ladi, lekin har xil oilalar bor deb, oila boshi ota bo'lishi bu normal. Lekin nima deb o'ylaysiz, mana agar ba'zi shunaqa holatlar bor, bo'ladi hayotda. Misol ota noto'g'ri ayblab qo'ydi-da farzandini, misol uchun nohaq ana qilib qo'ydi. Tan olmaydi ota. O'sha tan olish kerakmi? Voy o'g'lim, mana shu tanaqimman, uzr, kechirman deb aytish kerakmi, yo'qmi? Qiyin savol. Bu narsa men bunga oramizda otalar bor, prichom. Men o'ylayman etish kerak deb. Vaziyatga qarab lekin baribir. Misol uchun bola adolatsizlikni agar bilsa-da, misol siz noto'g'ri qaror qilganingizni bilsa-da, siz o'shanda ham siz o'sha adolatsizlik qilganingizni aytmasangiz, men o'ylayman, unda travma shakllanadi-da, shunaqa. Menimcha bu narsaga ham juda bog'liq. Misol uchun ichadi-da ota. Nima ichadi? Alkogol, spirtli ichimlik ichadi-da, lekin bolasiga ichmagin deydi-da. Yoki chakadi, chakmagin deydi. So'kadi, so'kmagin deydi, uradi, urmagin deydi-da. Lekin qaysi bola u narsani to'liq mashnaqa to'g'ri qabul qiladi? Boshqacha podxod bo'ladigan bo'lsa, o'g'lim ichmagin, mana men ichaman, ishon, tsiroz bor yoki men chakaman. O'g'lim ishon, umuman. Bunisiga nima deysan bolam? Mana shunaqa gapirsa, tan olibdi. Yoki misol uchun mana onam bilan urushib qoldim, mana v итоге mana shunaqa vaziyat paydo bo'ldi. Hech qachon qo'l ko'tarmagan ayol kishiga deb, ya'ni faqat yo'q mumkin emasda, amalda ko'rsatish. Amalda ko'rsatib, va yana bir narsa bor shu yerda, gapingiz bo'ldi Farruh, hozir ketib qolmasdan, mana tan olish kerakmi yo'qmi, qiyin dedingiz-ku vaziyat. Nima deb o'ylaysiz? Biz tushunishimiz kerakmi, kattalar, что bolalar, farzandlar 3 yosh, 4 yosh, 5 yosh bo'lsa ham, mana biz 3 yoshli bolani intellekti, aql salohiyati, zukkoligini o'zimizcha tasavvur qilamiz-ku, keyin 5 yoshini ham tasavvur qilamiz. Lekin aslida ular ancha aqlliroqligini biz tushunib yetishimiz kerakmi nakonyetsda? Bolaga tushunmaydi degan narsa yo'q, tushunadi bola. Просто o'zimizni eslashimiz kerak bo'ldi. Biz hammasini tushunib turardik. Hammasini bizani aldashayotganlarni bilib turardik-da. Yosh bola bilmaydi. Bola tarbiyasi juda ham kompleks mavzuda, ya'ni bola tarbiyasi birinchidan ko'p faktorlarga bog'liq, ikkinchidan ota bo'lganingizdan keyin umuman boshqacha narsalar sizda paydo bo'ladi, fikrlar, ya'ni savollar juda ham ko'p paydo bo'ladi. Bola tarbiyasi shunchaki nimadir etish, nimadir nima desa bo'ladi, buni qilish mumkin, buni mumkin emas, bu bunaqa emas ekanda. Afsuski mana endi mana bolam bo'lib, endi mana 3 yoshga to'lyapti. Shu narsani tushunyapman, bu juda ham qiyin narsa ekan. Ya'ni oddiy narsa, misol uchun men oila boshiman. Men ko'p narsalarni hal qilyapman. Ya'ni qayerga borishimiz, nima yeyishimiz, qanaqa bozorlik qilayotganim. Ya'ni agar men aytaylik ko'proq fast food yesam, uyga zakaz qilib, tabiiyki, mana bolaman, xotinim ham ko'proq fast food yeydi. Men ko'proq shakarli narsa yesam, uni ham ko'proq shu narsani yeydi. Men oilada qanaqa muhit shakllantirsam, mani bolam o'sha muhitda katta bo'ladi. Ya'ni bu shunchaki etishmas ekanda, bu qilish ekanda, doing ekanda, bu ancha qiyin ekanda biz o'ylaganimiz. Va farzand mana shu uyda botgan, boshida birinchi 7 yillikda maktabga chiqqungacha, ungacha asosiy ijtimoiy bir muhiti faqat oila bo'ladi, 7 yoshgacha. Bog'cha-ku, lekin uncha ta'siri katta emas. Ya'ni
farzand, ya'ni umuman inson 7 yoshgacha mana shu hamma ko'rgan bilgani mana shu normal. O'zi hayot shunaqa ishlaydi. Hayot o'zi mana shunaqa degan tasavvur bilan katta bo'lib va bir umrga katta iz qoldiradi shu. Shunaqami? Shunaqa ishlaydimi, yo'qmi? Endi bir umrga deya olmaymiz-ku, baribir chunki keyingi etapi ham juda ham muhim. Ya'ni o'smirlik davrida qanaqa bilim olishi, qaysi sourcelardan foydalanishi, ya'ni u ham muhim. No baribir asosiy anaqasini shakllantirib qo'yishi mumkin. Misol uchun kimdir semiz bo'lib qolishi mumkin o'smirlik davrigacha. Ujani shu darajada semirib ketganlar borki, orqaga qaytishi juda ham qiyin. Oilasida shunaqa muhit, shunaqa ratsion bo'lgandan keyin shunaqalashib ketyapti. Men o'shanga o'ylayman, okey. Men hozir ana unda o'zim shuni bilib qoldim-da. Uydagilar bilan yeb o'tiribmiz-da, fast foodda o'ylayman. O'qdi agar men hozir fast food emas, boshqa normal narsa yetganimda, hozir o'sha narsani yeyotgan bo'lardim-da. Men asosiy daromad manbai bo'lganim uchun men shunaqa narsalarni ko'pini men hal qilib qo'yar ekanman-da. O'shanga o'zim aytaman, birinchi navbatda o'zim yemasligim kerak ekanda. Buning qiyin ekani u deyapman-da. Ana oson emas ekani deyapman-da. O'zim o'zgartirishim kerak ekanda birinchi navbatda. Ya'ni shu birinchi oilada katta bo'ladigan davrida siz o'zingizni o'zgartirishingiz kerak ekan. Eng qiyin momenti ham shu ekan. O'sha Farruh aytgan narsa-da, o'zi chakib turib chakma deyish, taka narsa-da bu ham. Abdullajon, siz ham yosh oila eta baza deb qo'ydim. O'zimga zo'r hozir anaqa qilyapman. Insightlar olasiz. Siz boya aytgandek, haqiqatan mana shu hamma narsa bizdan keyingi, misol uchun Jamshidxon aka hozir bolalar katta bo'lyapti. Juda muhimda hozir mana shu pokoleniya o'zini yaxshi tutishi, plus minus ham 2 yosh. O'shalarga umid bo'ladi-da, agar hozir nimadir qilinsa. Hozir men o'zimni yaxshi tutsam, misol uchun men o'zim, chunki to'g'risini aytaman, mana baribir ham subyektiv nima desa bo'ladi? Ballar deng. Yo'q. Balans ushlab yurgan loyihada, ya'ni sal qattiq gapirsa, u yoqqa sal yumshoq gapirsa, bu yoqqa ketib qoladigan narsa edi. O'sha ishga kirganimda qanaqa temalar deb so'rashgan uydagilar. Ya'ni hozirgacha ham qo'rqib turishadi. Конечно, men uydagilarim polni aytgan. Yesichu u yoqqa borib yurma, bu yoqqa borib yurma. Men buni gapirma, lutchi o'sha kadrga tiqilma. Mana shunaqa ya'ni mendan oldingi pokoleniya, men misol uchun mana adam tengdoshlari, og'aynilarim yonimda turganda, qo'y Farruh kerak emas deyishardi. Datovo. Lekin men o'zgardimmi? Уже mani bolamda ko'proq shans bor-da. Mendan ham ko'proq. Men tasavvurimda sizni shu muhit, ya'ni oiladagi va uning atrofidagi muhit ancha progressiv deydi, nima deydi, bir qanaqa so'z bilan aytsa bo'ladi, yirlik bo'lib qolmasligi uchun. Mayli, o'zingiz aytdingiz, yaxshi, rahmat. Chunki men aytish noto'g'ri bo'lardi men tomon. Mana shunaqa deysiz. Shunaqami? Hamma emas. Men dodam qo'lda katta bo'lganman. Shu lekin ko'p vaqtimni ko'chada o'tkazganim uchun omadim kelib qolgan, juda yaxshi klubga tushib qolganman. Kontrast katta bo'lgan. То есть ular 7-sinfdan pivo ichmagan, 10-sinfdan ichgan. Почти. Aytmoqchi bo'lganim, men qo'limda bitta umuman hunarim bo'lmasdi. U bolaga qo'shilib juda katta kontrastdan kelib qolgan. To'g'risini aytaman, Arulada yotib yuradigan klubga ham tushib qolganman-da. Bo'lgan. Shunaqa bo'lgan. Normal klubga tushganimdan keyin ularni uydagilar kontrol qilgan, ya'ni bir necha marta ko'rganman, og'aynimni ota-onalari kelib urushib tashlaganda, nima qolsan, men o'zimni uyimga borib u narsani talab qila olmasdim-da, meni ham borib urishinglar deb. Lekin sekin-sekin tushunishni boshlaganman, tak, это ненормально deb. Buni ota-onasi kelib urushib tashlayapti. Shu narsalar o'rgatganda ko'proq. Европезированный deb polni aytolmayman, chunki shu dodam, adamgilar baribir o'zbek tilida gapiradi. No, o'sha ko'chada o'sha sarda. Tushundim. Maktab ham menimcha rus maktab bo'lgan. Yo'q, maktab, lekin o'zbekcha maktab, ruscha sinflar bo'lmagan. Nega siz rus tilida mana birinchi o'ylab tarjima qilib kelgan gapirasiz? Qayerdan u? Maktabga 7-sinfdan keyin bormaganman. Ozgincha intervyu TV qilaylik. Kim? Qalbingizdagi 7-sinfdan keyin bormagan, 8-9 просто ishlab yurganman. Shu kafelada ofitsiant, barmen bo'lib, outda kontingentda bilasiz qanaqa odam keladi, alkogol. Barista, barmen emas. Da, barmen ham bo'lgan. Qayerda ishlagan sir bo'lmasa, agar aytolsangiz. GQ degan klubda ishlaganman. GQ, Shotrustava deydi. Yopilib ketgan. Yopilib ketgan.
Blackbeard degan kafenyada ishlaganman. Wow, u ham yopilib ketgan. Men qarab qattiq, men subyektivga keldim. Bor, ket. Okey, eng keyin oxirgi podkastni ko'rasiz. Lekin anaqa ko'rganmisiz? Parfyumer degan kinoni? Kimni xonadoningiz o'lib ketadi shu bo'ladi. Menda boshqa seziman. Lost serialida semiz personaj bor. O'zi hech nima qilmaydi, lekin atrofdagi hammaga balo qazo olib keladigan bo'ladi. O'zi hech nima qilmaydi. Men o'sha klub tariqasida qazo bilish uchun o'lim. Bildim. Sizlar ancha gaplashib qolganlar. Shu klub tariqasida bilsangiz bo'ladi. Men klubda ishlayman, barmen bu. Bir kuni dodam klubni bilib kelganlar-da. Maqolsalar 15 yoshli bolani ishlatyapsizlar deb gapirib tashlab anaqa qilganlar-da. Undan keyin yopilib ketmagan. No, tushunsa, qanaqa kontrast? Men ko'chada klubda ishlayman. A bu yerda meni dodam shunaqangi odamki, nimaga ishlatyapsizlar bu? Alkogol. Davay yig'ishtir deb 15 yoshli bolani deb gapirganlar. Wow, okey. Mana shunaqa kontrastda katta bu ham. Ana endi rahmat Farruh, bu mini intervyu edi Farruh Sharipov bilan. Mana bu fuqarolik jamiyat haqida gapiramiz, tanqid haqida gapirdik, oiladagi muhit va o'zi umuman bu O'zbekistonda yashovchi o'zbekistonliklarni bitta so'z bilan aytsa to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman, chunki har xil millat yashaydi baribir. O'zbeklar, tojiklar, qoraqalpoq tilida so'zlovchi qoraqalpoqlar, xorazmliklar bor va hokazo. Mana shu o'zbekistonliklar ko'p, mana biz televideniyada shu gapni kadrda ishlatmasa ham sahna ortida ko'p gapirishadi, boqimanda degan so'zni ishlatishadi-da. Qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri bilmayman, lekin ko'p aytilyapti shu so'z. Shunga bir izoh hozir berib ketamiz. Boqimandalik o'zi nimaligi va agarda rostdan bo'lsa, biz qachon bundan qutulib, biz haqiqatan fuqarolarga aylanamiz. Va bu yana bitta savol, biz fuqarolarga aylanganmizmi? Bormi oramizda fuqarolar, haqiqiy grajdanlar o'z haq-huquqini talab qiladigan, emas soliq to'lovchiman, bir kitob ko'rib deydiganlar bormi? Men bor uzr, tashxis bilan tashrifi adashtiradigan odam uchun nima deysiz? Boqimandalik. Boqimanda deganda sizlar o'zi kimni nazarda tutib aytasizlar? Demak, Bekmirzaga qo'shimcha qanaqa narsa aytilardi? Tipa u uchun kimdir qilib berish kerak bo'lgan odam. O'sha talab qila olmaydi, u kimdir gapirishi kerak, kimdir muammoni hal qilib berishi kerak. U o'zini ko'rmaydi u yerda. Shunaqa odamlar. Shaxs sifatida shakllanmagan ham bo'lishi mumkin, afsuski. So'zlarni juda ehtiyot bo'lib gapirishga harakat qilaman va bu chunki umumiylashtirish gapi, bu hozir ilmiy asoslari yo'q, statistika yo'q, so'rovnoma yo'q. Jamshidxon aka, boqimandalik. Boqimanda deganda men iqtisodiyotga nagruzkasi tushayotgan va ijtimoiy qilmayotgan odamni o'ylayman shunaqa. Boqimanda deganda o'sha bo'lishi mumkin. Balki bo'lishi mumkindir. Sinonimlardan, ya'ni ta'riflardan biridir balki. Men aniq bilmayman. Men ham boqimandan aniq ta'rif aniq bilmas ekanman-da, o'shanga hozir ikkilanib qoldim. Endi boqimanda endi abuza deydimi? Ko'proq shu. Bunga ham to'g'ri keladi. Одно из значений, lekin только это degani emas. Va shunaqa qarab qolgan degan ma'noda. Endi qaysi ma'noda? Bizda shunaqa shakllangan hukumat bor, biz bor. Biz jim o'tiramiz, ular bizga aytishadi, biz xo'p deymiz. Qo'y, aralashmay gapirma. Bu o'z-o'zida chet elda degan narsa bor. Endi albatta hamma chet elda unaqa emas. Hamma rivojlangan davlatda ham unaqa emas. O'zi chetdan biz boshqa joyga qarasak chiroyliroq ko'rinadi-da. Qozolib O'zbekiston vashi zo'r rivojlanib ketyapti deb o'ylayapti-yu. Misol uchun-da. Yo'q, Qozoli shunaqa deb o'ylaydi. Yomon hozir anaqa Qozog'istonda biz kun tartibidamiz. Oxirgi 1,5 yilda ayniqsa sport, olimpiada ketgan, Husanov o'shalardan keyin bular O'zbekiston vashi yo'q uryapti degan tushuncha bor. Chetdan shunaqa ko'rinadi. Bizda aksincha, Qozog'iston zo'r rivojlanib ketyapti, ulardan dunyo darajasidagi insonlar chiqyapti degan. Ha. Endi hamma muammosi o'ziga ko'rinadi-da, o'ziniki yaqqol ko'rinadi. Aytmoqchi bo'lganim, bizda mana shu bir partnyorlik munosabati yo'q hukumat bilan. Qani sen menga nima, men senga nima? Ravishda yashaladi, xuddi. Shunaqa. Sotsial noaktiv demoqchisiz, to'g'rimi? Ya'ni ijtimoiy misol emas, to'g'ri. Bu ham to'g'ri. KPD 0. Soliq to'lovchi sifatida aytmagan bo'lardim. Yo'q, biz baribir qaysidir ma'noda soliq baribir to'lovchimiz, o'sha NDS orqali, QQS orqali baribir to'lanadi. Lekin ochig'i, endi men o'zim shunaqa deb o'ylayman. Esimni 2010-yillardan beri tanishib boshlaganman.
ya'ni bu bunaqa ekan, bu bunaqa ekan, bu bunaqa ishlar ekan deb shu 10-yildan boshlab aytadigan bo'lsam, o'sha paytlarda hozirgi biz gaplashib o'tirgan narsalarni umuman gapirib bo'lmas edi va unaqa odamlar o'zi kam edi, gapiradigan odamlar. Menimcha bu yo'nalishda o'sish bo'lyapti. Shunchaki u o'sish bilasizmi, agar siz aytadi-yu, qurbaqani agar siz suvga solib keyin isitsangiz bilmaydi u pishib qolganini. Bilasizmi, qurbaqa sindromi nimadir deyishadi. Ya'ni u o'sha suvning ichida suv bilan birga isigani uchun u bilmaydi suv isiyotganini. Balki biz ham progressni bilmayotgandirmiz, chunki shu progress bilan birga biz ham katta bo'lamiz. O'shaning uchun ham faqat solishtirganda balki mana misol uchun 2010-yilda desa, 2010 deydi. 2010da bu narsalar yo'q edi. Ya'ni 15 yil oldinga agar qaytadigan bo'lsak, o'zgarish bor. Bu haqida gapiradigan ijtimoiy faol qatlam ancha ko'paygan. Bu fakt-da, bu fakt. To'g'ri. U paytda men ko'rmaganman yoki bo'lmagan, o'zi internetda bunaqa yaxshi rivojlanmagan edi u paytlarda. Ya'ni bu narsa sekin-sekin rivojlanyapti deb o'ylayman, ya'ni paydo bo'lyapti. Bu yog'i keyingi avlod qanaqa yo'nalishda, qanaqa muhitda katta bo'lishi. Misol uchun mana oddiy aytaylik, mana siyosiy muammolarimiz bor. Meni fikrimcha, ijtimoiy muammolarimiz bor, ijtimoiy kasalliklarimiz deylik. Misol uchun ijtimoiy kasalliklarimizdan biri bu bizning to'y qilish odobimiz, madaniyatimiz. To'y ichida har xil, endi meni fikrimcha kerak emas narsalar juda ham ko'p, umuman mantiqsiz narsalar juda ham ko'p. Bu bizning ijtimoiy kasalligimiz. Jamiyat sifatidagi kasalligimiz. U kasallik meni fikrimcha, ana ko'pchilik biz to'y videoyimizni ko'rganda zo'r chiqdi, lekin bu ishni meni o'zgartirmaydi deb yozganlar bo'lgan. 50% odamlar o'zgartirmaydi baribir deb yozgan. Lekin meni fikrimcha, keyingi avlodda bu to'ylar o'zgaradi. Bu to'ylar, masalan, hozir ko'rayotgan to'ylarimiz 10 yildan keyin, 15 yildan keyin umuman boshqacha to'yga aylanib ketib qoladi. Men bunga ishonchim komil, 100%. Chunki hozir o'sha bizning videoni ko'rib katta bo'layotgan va fikrlash shakllanayotgan yoshlar, ular ham ota-ona bo'ladi. Ular o'zini bolalarini uylantirish, uzatishni boshlaydi. O'zida qila olmasa ham ota-onasini bosimi yoki ta'siri tufayli, lekin bolalarda ular qiladi bu narsani. Yoki bolalariga ular qanaqadir aytaylik erkinlik beradi bu ma'noda. O'shaning uchun ba'zi narsalar shunchaki ko'proq vaqt talab qiladi. Fuqarolik jamiyatida ham bizda hozir shunaqa insonlar bor va ular ko'payyapti oldinga nisbatan, lekin bundan keyin qanaqa bo'lishi siyosiy irodaga bog'liq. Bizdan jadidlar chiqadimi yoki shunaqa savollar bo'lishi mumkin. Bizda ham jadidlar hozir bormi yoki ular chiqadimi yoki nima bo'lyapti? Menimcha jadid darajasida bizda hozir deyarli hech kim yo'q. Ba'zi o'tirib qolganlarni agar aytmasak, ya'ni afsuski, jadid darajasida gapira oladigan insonlar bizda hozircha yo'q. Aytmoqman, bundan keyin ijtimoiy tarbiyamiz qanaqa rivojlanishi siyosiy irodaga bog'liq. Xo'p, ana endi boshqa nozik masalaga o'tmoqchiman. Mana o'zi aytishadi, ommaviy qaysidir yig'ilishlar, tadbirlarda bu yerda yig'ilganda 3 ta narsani muhokama qilib bo'lmaydi, kerak emas deyiladi. Siyosat, din va nima edi? Sport. Sportmi? Kim qancha topishi emasmi? Bahslashib ketadi. Yo, sportda lekin chunki men masalan Arsenal bu City ketdi-da. Men boshqasi eshitgan ekanman. Nima eshitgansiz? Intervyu deb eshitganman. Uni afsusat qilmaydi-ku. Nima o'ntim? Ya, bo'ldi. Bitta narsa yomon narsaligini bilish uchun bu haqida gapirmaslikni bilish. Men nima demoqchiman, biz O'zbekiston davlat sifatida umuman kelajakda bir 20-30 yilda qanaqa davlatga aylanadi? Ya'ni ideali qaysi? Bu demokratik bo'lsa agar, tushunish kerakki, demokratikka talablari har xil-da. Ya'ni bu yerda individualizm juda kuchayadi. Biz tushunyapsizlar, ya'ni boshqa tomonlari ham bor. Diniy mamlakat bo'ladigan bo'lsa, to'laqonli shar'iy deylik, u qanaqa bo'ladi unda? Ya'ni bu biz qanaqa? Hozir shunaqa savol berdingizki, bu savolga menimcha uncha odam javob bera olmaydi. Buni ekspertlardan, siyosatshunoslardan bilan muhokama qilganmiz, lekin hozir faollardan, ya'ni influencer, bloger, bir media olamidagi odamlardan so'ramoqchiman endi. Juda ham qiyin savol berdingiz-da. Ya'ni javobini men ham bilmayman. Javob, bu savolga aniq javob yo'q. Ya'ni bu matematika emas, 2 + 2 emas. Bu yerda har xil fikrlar bor, teoriyalar bor va shu
qanaqa bo'lishi mumkin ehtimollar borda, qaysi tarafga ketishimiz mumkin. Meni fikrimcha, to'liq demokratiya bizani madaniyatimizga xos upravlение metodi emas. Nima deydi? Boshqaruv metodi emas. Ya'ni misol uchun Amerikaga borib deyarli 50 kun yurib, o'sha yerda kurs to'li tayyorladi. Amerika mana demokratiya, demokratiya, чистом виде. Ko'ramiz, orqa tomonlari juda ham ko'p hisobga olish kerak bo'lgan momentlar ko'p ekan. U yerda inson juda ham katta mas'uliyat olar ekanda, bitta inson. Misol uchun jamiyat shu millionta odamdan iborat bo'lsa, o'sha millionta odamni aksariyati o'sha mas'uliyatni tushunsagina bu demokratiya balans bo'lar ekanda. Agar tushunmasa, xaosga aylanib ketib qolar ekanda bu narsa. Misol uchun bizda aytaylik, qanaqa aytsamki, bu ozgina senzura уже mavzuga o'tib ketib qolmaylik deyapman-da. Ya'ni aytaylik, bitta odam qanaqadir fikr etib chiqsa, uni ommaviy tarzda urib tashlashligi ham mumkin-da. Ya'ni qaysidir aytaylik fikr bitta joydan chiqqan insonlar, bu mamlakat odam ekan, ketdi uni aniq yorib tashlab, ko'chalarda ishkalla qilib yorib tashlashlik mumkin-da bu odamni. To'g'ri munosabat bildira olishmasligi mumkin agar bizda o'sha demokratiya qo'yib berilsa o'sha narsaga. Ya'ni u xaosga aylanib ketish ehtimoli kattaroq. Chunki bizda hali menimcha huquqiy ongimiz bu darajaga yetib bormaganda. Baribir mana bizani aytaylik hududda katta bo'lgan insonlar ular boshqarilishini xohlashadi. Demak, biz to'g'ri aytisharkan-da, hokimlarni hali saylashga tayyor emaslar deb. Qo'shirasizmi demak shu fikrga? Televideniyada turganda o'zim his qildim. Ana emotsiyalar ham xuddi shunaqa bo'ldi, lekin mana qarashlar. Yo'q, qanaqadir qatlam albatta bor, albatta tayyor va bu narsani biz boshlamagunimizgacha bu narsani bilmaymiz. Ya'ni u narsani boshlab, u narsa muhimligini aytishimiz kerak. Men hozir aynan biz hozir demokratiyani darajasi haqida menimcha gapiryapmiz-da. Demokratiya umuman bo'lish yoki bo'lmasligi haqida emas-da. Ya'ni qaysidir darajagacha biz albatta menimcha ko'tarila olamiz. Ya'ni bu hokimlarni mahalliy hokimni saylash, mahalla Xorazm hokimi Jahongir Otajonov, Qoraqalpog'istonda Piyazov bo'lib ketib qolmaydimi? Yo'q, qarang, menda qarang, baribir shu narsa, agar shunaqa narsa bo'lib ketsa, agar qo'yib berilsa, bu etapdan o'tilishi kerak. Bitta kasal bo'lib o'tib olinadi. Agar biz o'sha narsaga qarab ketmoqchimizmi, biz baribir bu etapdan o'tib olishimiz kerak qachondir. Mana misol uchun Zelenskiyni saylashdimi Ukrainada, saylashdi. Bu yaxshimi? Bu endi umuman boshqa savol. Va bunga fikrlar har xil. Lekin ular saylashdi. Fakt, ular shu narsani uddalashdi. Bu narsadan eng glavnisi o'sha 85% mi, necha foiz odam o'sha ikkinchi etapda ovoz bergan bo'lsa, o'shalar, ya'ni xalqqa aksariyat qismi xursand. Ya'ni bizani ovozimiz rol o'ynadi. Keyingi safar, okey, agar u qanaqadir xatolik qilgan bo'lsa, okey, biz endi ma'mani saylaymiz. Bu bo'lmas ekan, deyishligi mumkin. Buni background bunaqa edi, bu to'g'ri yoki boshqacharoq odamni saylashligi mumkin-da. Ya'ni baribir o'sha etapdan o'tilishi kerak deb o'ylayman-da. Okey, to'g'ri. Tayinlangan odamdan ko'ra saylangan odamning o'zida sal mas'uliyatdan boshqacha bo'ladi. Xalq men sayladi degan narsa bo'ladi. Tayinlangan odamda o'zga fikr bo'lmaydi deb o'ylayman. To'g'ri, tayinlangan odamga o'shanga yoqish uchun harakat qiladi. Bu saylangan odam saylovchilar oldida. Bu eng katta farqi, to'g'ri aytasiz, bu muhim. Balki birinchi yillarda qaysi hozir sohanda saylanadigan qilsa ham, birinchi yillarda bardak bo'ladi, tartibsizlik bo'ladi, qanaqadir kulgili odamlar kelib qoladi. Vays ana shumida saylov, mana qo'yib berdi, eplolmayapsanlar bo'ladi, lekin o'sha siz aytgandek immunitet paydo bo'lib, kasal bo'lib, ismasi chiqib o'tib, immuniteti bo'lib, keyin iziga tushadi baribir. Yangi bitta muammo bilan emas, ya'ni menimcha shu yangi muammo bilan kurashgan yaxshiroqda, chem bitta muammo bilan umuman kurashmagandan ko'ra. Chunki mana bunaqa narsa deb o'ylayman-da, agar yangi muammo paydo bo'lsa, uni statik holatda ushlab turishga ular ham qiynaladi-da baribirga ham. Ungacha biz ham решениyalar qanaqadir qidirib turarmiz balkim. Ya'ni o'sha qanaqadir gonka boshlanadi-da. Nimaga? Ya'ni yangi muammo bu yerda nima ma'noda kelyapti shuni? Aytosizlar, misol uchun hokimlar saylash, bu ham muammo deb qarasa, endi baribir muammoni olib chiqishadi-ku kimdir. To'g'ri. Ularga bizda boshqacha immunitet paydo bo'lishi mumkin-da.
Achin просто o'tirib, bu o'zgarmaydi desa, vash Okey. Xuddi bolangizni zan pul ishlatish bermaysan, hayitlikni hammasini yig'ib olishadi-yu, o'zligi ishlatishadi keyin. O'shanga o'xshaydi. Ya'ni u hech qachon unda finansiy gрамотностьda o'smaydi-yu bolada. Xato qilishga xato bu yomon emas. Xato bu degani bu попытка bor-da, harakat bor demak. PPK Guardiola sizga murojaat etdi bu so'zlar. Bu bitta bugun video ko'rdimda, ingliz tilida. Pep Guardiola aytayotdi, ingliz tilida gapiryapti, tarjima qilaman. Akanji, kecha Husanov, nima qilayman hozir? Yana men hali yanvar tugamadi aytib qo'y. Hozir hamma himoyachini almashtirib tashlayman. Gapirib tashyapti-da. Men hozir nefti bor, adajonimga aytaman, shundan pullarni beradi. Oil daddy deyapti-da. Adajonimga aytaman, pullarni beradi. Pulni almashtiraman. Nima bu deb so'kib tashyapti-da. To'xta, boshida sho'ng'otdim. Sezmadim. Sezilmayapti. Kommentga kirib keyin, AI ekan. Sun'iy intellekt. Вообще lekin, okay. Shoshmash Pep bilan bo'layotgan voqeaning backgroundini aytib berdi. Abdullajon menga. Aytib bering. Nima uchun? Oilaviy. Ajrim tashqaridan qaraysiz bilinmaydi. Ajrim ortidan. Ko'ramizda. Chista ruhiy jihatdan u ayoli maydonda bo'lmaydi. И все bo'ldi. Psixologiya buziladi baribir. Ha, shunaqa. Endi bilamiz, baribir bizni o'zbek xalqi klanovое мышление deydi. Ya'ni qarindosh urug'chilik fikrlashida kollektivizm ham o'zi shu yerdan va bu butun sharq mamlakatlari xalqlarida bor. Nafaqat islom. Ya'ni bu islom mamlakatlarida deyolmaymiz. Butun sharq. Ya'ni Koreyada ham, Yaponiyada ham, Xitoyda ham demoqchiman. Shuning uchun men ikkiga ajratganim sharq falsafasi, g'arb falsafasi deb shunga ajratildi. Men bu sohani yaxshi bilmayman. Men bilmayman nega bir vaqt ichida ham konfutsianiyada, ham budizmda, ham islomda bir xil simptomlari bor. O'xshash juda ham. Men to'g'risi bilmayman. Chunki dunyo plyus-minus bir xil ishlaydi o'zi. Yo'q, xristian keyin protestantlar umuman boshqa yo'ldan ketib qoldi-yu, individualizmdan ketdi. Nimaga men haligacha bilmayman. Nega aynan bunaqaligini? Grek madaniyati va bu yoqda Klanovое мышление deb vakolat haqida gap ketadi, to'g'rimi? Qaysi vakolat haqida? Vakolat это власть? Vakolat, yo'q, власть qudrat haqida, qudrat. Власть. Ha. Menimcha anaqa fundament baribir ham власть-da. Любой odamda albatta. Власть это katta narkotik. И klanni boshlig'ida ham birinchi o'chirtda o'sha narsa turadi-da. Ko'proq любой kinolarda ham, nimada tarixda ham shu podsholar ko'proq bo'lsa shuncha yaxshi deb aniq qiladi. Bu yerda yana boshqa narsa bor. Gap shundaki, mana bu qudratga ega chiqayotgan deylik, butun qanaqadir bir agar qarindosh urug'chilik oladigan bo'lsak, bu hammasi menga ma'nosida emas dashi. Yo'q, bu davlatni boshlasak boshqarib bo'lmaydi degan xulosa doirasidagi nuqtai nazardan ketyapti. Singapurda ham diktatorstvo. O'rtoqlar, Singapur avtoritarizm. Singapurda anaqa yo'q, svoboda slova, so'z erkinligi yo'q. Tushunasizlarmi? Singapur eng rivojlangan mamlakatlardan. Koreyada ham shunaqa, Janubiy Koreya. Qayerda? Yaqin Sharqda. Misol uchun Qatar bor, Birlashgan Arab Amirliklari. Misol uchun aytishingiz mumkin, o'tda diktatura, mamoli bor, lekin ularning fuqarosi uchun hammasi zo'r-ku. Shunaqa. Ya'ni Saudiya Arabistonni umuman Arabiston bu sulola nomiga qo'yilgan. Saudiya sulola nomiga qo'yilgan. Oila nomiga qo'yilgan mamlakatda. Qatar ham, Birlashgan Arab Amirliklarida ham, Janubiy Koreyada oilalar boshqaradi. Buni ham bilamiz. O'sha Samsung, Hyundai bular hammasi oilalar. Ularga ikkinchi jahon urushidan keyin shunaqa narsa qilingan. Ularga mayli rivojlantirlarning biznesi deb qo'yib berilgan. Shuning uchun ular rivojlanib ketgan. Shuning uchun Koreyani shu oilalar rivojlantirganda 5 dan 6 ta oila. Ya'ni Xitoyda bu отдельный tema, men umuman siyosatshunos emasman, unga bilimim yetmaydi. Lekin aytmoqchi bo'lganim, qanaqadir muayyan bir oilalar yoki qarindosh urug'chilik bilan boshqariladi va boshqa va iqtisodiy tarafdan iqtisodiy tarafdan lekin u yoqda inson huquqlari bo'yicha ko'p ishlar bo'ladi. Unisi ham bor. Mana bir savol tug'ilib qoldi. O'zi aynan balki savolim juda uzoqroqdan kelar. Aynan demokratik siyosat qurish to'g'ri degan tushuncha o'zi qayerdan? Aynan shu narsadan men hozir xabarim yo'q edi. Siyosatshunoslar aksariyati, birozdan aksariyat aytishadi, ideal boshqaruv usuli yo'q.
lekin eng yaqin kelgani demokratiya deyishadi. Shuni bilaman xolos. To'g'ridan chiqishli narsa ekanda. Yana bir narsa bor shu yerda, bu faqat madaniyat bilan bog'liq emas, nega sharq mamlakatlari avtoritarligi. Bu mana bu ikkinchi jahon urushidan keyin kolonializm tugatilgan, ham ozodlikka chiqqanda, undan keyin asosan shu moliyaviy kolonializm boshlangan, ya'ni bozorga aylantirish qaysi mamlakatlarni yoki g'oyaviy, ya'ni kommunizm lageridagi mamlakat deb qilib qo'yish. O'ziga uni ham keyin rынок сбыта deydi, o'zi uchun bozor qilib ishlatadi. Va shu joyda ko'plab mamlakatlar, ayniqsa Afrika mamlakatlari demokratik saylovlar qilishni boshlagan 50-yillarda. Va bu ochiq fakt, buni hamma biladi. AQShdagi o'sha CRU butun Afrikani dabdasini chiqarib tashlagan, haqiqiy demokratik yutgan liderlarni qirib tashlagan. Ko'p mamlakatlarni qirg'in barot bo'lgan. Keyin atidan moliyalashtirib fuqarolik urushi qilib, disbalans qilib, keyin oxiri o'zini pro-zapadni deydi, o'zini odamini qo'yishgan. Xuddiki saylov ostida. Va mana shunga qarshi reaksiya bo'lib, balki mana shu avtokratiya kelgandir, ya'ni saylovlardan voz kechish bo'lishi ham mumkin. Bu qanday qarshi reaksiya, qarshi nima deydi, kuchlarga. Chunki xuddiki shunaqa tasavvurki, hammaga katta og'a kerak. Hammani akasi bor. Xitoy, Rossiya, AQSh, bilmayman. Balkim kerakdir, no u odam o'sha katta og'amiz просто insonlar resursidan foydalanmasin. Misol uchunda sizlar xulosaga kelolman, shunaqa sizlar aytgan misol Singapur yoki Saudiyalarda avtokratiya bor, lekin inson resurslaridan to'g'ridan-to'g'ri minusga ishlamayapti-da, ya'ni foydalanmayapti. Misol uchun bizda nimadir qilmoqchi bo'lsa, bino qurmoqchimi, o'sha insonlarning daraxtlari kesilib ketadi yoki ish vaqti uzayib ketadi, bu yerda u odam resursida. Misol uchun Qatarda misol uchun bo'lsin degan ma'noda. Insonlar hisobidan emas. Qatarda har bir fuqaro $3000 oladi, adashmasam, tabiiy qazilmalar hisobiga davlat daromadidan 1%ni, qanchadir foizini ajratadi, o'sha kishi boshiga $3000 to'g'ri keladi. Va u bankka qo'yiladimi, nimadirlar 18 yoshga to'lguncha? 18 yoshga to'lguncha ham u yig'ilib turadi. Qanchadir pul o'sha fuqaroni. Bu xuddi o'sha Norvegiya qilgan narsani arabcha versiyasi desa ham bo'ladi. O'sha pension fondi bor, Norvegiyani va hamma aksiyalarga tiqib tashlagan va juda ham kattalashib ketgan pension fondi eng boy mamlakatlardan. Mayli, hozir yana davom etsak, kulgili tus olishni boshlaydi podkast. Siyosatshunos bo'lmagan odamlar. San'at tilimizdan juda ham sodda eshitilishi mumkin, naivniy deydi-yu. O'limda qaraydi, nima deyapsan, birinchi. Shunaqa. Lekin bu baribir foydali. Nimaga? Bu mavzuni birinchidan ko'tarishimiz, ikkinchidan mana shu hozir suhbat bahs davomida ko'tarilgan ko'plab ochiq qolgan savollar bor. Bu yaxshi, ya'ni biz mahmanalik qilmaymiz, biz bilmasligimizni bilib, bularni endi keyingi ekspertlarga olib qo'yamiz, o'sha siyosatshunoslar va iqtisodchilarga. Endi kontent bo'yicha keladigan bo'lsak, sizlar qanchalik ishonasizlar, qanchalik sizlarni nimadir ruhlantiradi, haqiqatan ham biz o'zgartira olamiz jamiyatni, o'zgaradi degan bormi? Bir ertalab uyg'onib, har kuch bilan uyg'onasizlarmi yoki foydasi yo'q degan kunlar ham bo'ladimi sizlarda ham? Yo'q. Alisa, включи песню Барби Girl Aqua. Чё ты ставишь? Bog'chaga ketayotganda tema tomosha. It's fantastic. Nomi nimaga ifloslarmi endi? Ifloslar so'zi. Iflos so'zidan, to'g'ri. Yo'q, yaxshi. Istoriyani endi maqtanib aytaveradigan bo'lsam. Uzoq istoriya. Bu Facebookda patsalar hamma internet kashf qilib, telefon qo'liga kirib qolgan. Endi hammasi bir fikr almashib, mem tashlab boshqa qilib yig'ilganda
ana o'sha payt Anjon Sheva Facebookda modada edi. Ana plus Anjon o'lib qoladi, bunaqa gaplar gapirmish, keyin shuni ham iflop plosladi olgan edi, ip inolib tashlab shunaqa Anjon Sheva urib ketgandi. Biz hech kim Anjonlik yo'q. Anjon Shevasini keng tarqalishida Alimovga katta rahmat. O'zi anjonliklarda bor shu narsa, juda o'zini vatanini yaxshi ko'radi. Prям Andijondanman deydi. Boshqa viloyatlarda ham qatladadir bor, qatladadir ko'proq, kamroq, lekin Andijon prям sevadi o'zini Andijonni. Shunaqa. Shunisi bor lekin. Davud Akbar Ochilov Saroraga birinchi marta ko'ryapmiz podkast odamni eslaydigan odamlar menimcha. Kamdan kam ba'zilar kim u, qanaqa qo'shig'i qo'yib berasiz, endi bilmaydi bizda. Yo'q, Akbar Ochilov anaqani ko'rmaganmisizlar? Sarvqomat Dilbarim o'shanda rosa ashulalarni ishlatganman. Men ko'rganman. Ko'rding, bilmaysan? Da, men tayyorlamaganman. Ya o'zlaridan xabar olib turaman, yaxshi mujik. Qarib qolganlar-yu. Xabar olib turaman. Men yaqinda o'zi bir oy oldin Xazon Rezgani Akbar qo'yib berdi. Mana eshitdim, ketdik. Bir hafta shu vibe yurdim. Zo'r ashulalari bor. Katta yuragi katta ijodkor bo'lganda odam ashulalarni ham eshitsangchi, ham zo'rda so'zlari, boshqalari. Bir eshitib ko'rishim. Vysotskiyga o'xshagan odam bo'lganda, o'zi yozib, o'zi chalib, o'zi aytib, yuragi katta odam bo'lgan. O'sha Bart bo'lgan ekan. Boshladikmi o'zini? Assalomu alaykum. Hammaga salom. O'qituvchi ham ishlagansiz, Sarvar aka? Men O'zbekiston davlat san'at institutida ishlaganman, o'qituvchi bo'lib 2 marta. Bir marta institut bitirib o'zi qanaqa bo'lgan? O'qituvchi bo'lish unaqa bir katta niyatim bo'lmaganda, men institutda o'qiganman. Institut 4-kursda o'qiyotganimda kesh mendan nima ketdi deganmanda, to'g'risini aytaman, soqqa uchun stipendiyaga topshirganman. Navoiy stipendiyasi bo'lardi o'sha payt, prezident stipendiyasi bo'lardi. Prezident stipendiyasini olish uchun ingliz tilini yaxshi bilishingiz kerak edi. Menda ingliz tili problemli bo'lgan, shuning uchun Navoiy stipendiyasiga topshirganman, yutganman. Uni yutgandan keyin stipendiyaga pul qo'shib berardi, yomon pul qo'shib bermasdi. Plus kelajak ovozni ham stipendiyasini olardi, qarshi stipendiya shotki deb shikoyat qilib bersa bo'ladigan darajada stipendiya olardim. Keyin u qanaqa ekan? Navoiy stipendiyasini olsangiz, avtomatik ravishda magistraturaga byudjetga kirar ekansiz. Shunaqa hozir hujjat topshirmasangiz ham, boshqa qilmasangiz ham, topshirsangiz bo'ldi, avtomatikga kirar ekansiz. Yaxshi, mayli, o'qib qo'yavering, menda nima ketdi deganman. Keyin magistraturada o'qiganman. O'shanda pedagogik faoliyat degan darsimiz bo'lardi. U bitta o'qituvchining yonida assistent bo'lib o'tirib darsga kirishing kerak edi. O'zi magistraturani bitirgandan keyin shunaqa bo'ladi. Magistratura payti deydi. Bizda shunaqa nimamiz bor edi. Predmetimiz bor edi. O'shanda Shuhrat aka Qurbonboyev degan bir yaxshi inson borlar, rejissor. Ularga как раз birinchi kurs berilgandi, birinchi kursga kelganda. Endi Shuhrat aka zo'r dokumentalistlar. Ishlari ko'p bo'lardi, praktik edilar. Masalan, syomkada o'tib bu yerda yurardilar. Shunda ko'p holatlarda o'zlari kelmasalar ham men kirib dars o'tirardim. 2 yil amallab shunaqa qilganman-da, keyin 2 yildan keyin o'sha institutni bitirganman, diplom olib ketishim kerak. Shuhrat aka ham o'sha payt nimadir qanaqadir kattaroq bir proyektlar chiqib qolganda, men dars bera olmayman, sog' bo'linglar deganlar. Ular ham ketganlarda, hali kurs anaqasi qolib ketgan, o'qituvchisi qolib ketgan. Keyin menga kelma shu 2 yil dars berib shularni chiqarib yuborgan, iltimos deyishganda, endi o'zim endi institut bitirgan paytim, endi o'sha payt anaqani olganman, sehrli qalpoqchani. Keyin bo'pti, mayli deganman-da, amal taqal qilib bir narsa qilib u kursni bitirganmiz. Keyin shu bilan bo'ldi ketganman, chunki dars berish niyatim bo'lmagan. Keyin orada ancha vaqt o'tgandan keyin 2016damidi, 16lar bo'lsa kerak, adashmasam, 16da yana chaqirishganda, Sarvar mana shunaqa qaytdi, yangi kurs o'qiymiz. Endi rus tilini har holda yaxshiroq bilaman-da. Shu rus kurs olamoqda, yevro kurs o'zi 5 tagina talaba deyishgan. Keyin ko'rgan, dars o'tsang yaxshi bo'lardi, xursand bo'lardik deyishgan. Keyin xo'p, mayli deb borganman, bitta dars o'tib ko'raman, agar bolalar normalniy bo'lsa o'taman, bo'lmasa qochaman deganman. Bo'pti deyishgan. Kirsam, yo'q, yaxshi kurs ekan. 3 ta qiz, 2 ta bola, 5 kishi, kamgina. Yaxshi zo'r. Birinchi darsdan chiqib ketganmiz, kulishib, keyin shu bilan bo'pti mayli deb 4 yil shularga dars o'tdim. 5 kishi ham. 5 kishi o'zimning kursim edi. Undan tashqari yana boshqa kurslarga ham kirardim. Masalan, operatorlikka kirardim. Keyin boshqa rejissyorlikka kirardim, montajdan kirardim. Keyin kinoprezvodstvo degan dars bor edi. Kino ishlab chiqarish degan. Chunki kino faqat san'at emas, sanoatda o'tirrasa ish ko'p-da. Uni shu подготовительный perioddan boshlanib joy qidirishingni, любой joyga borganingda syomka qilishing uchun toking bo'lish kerak. Uzuri hojatxona bo'lish kerak. Qatdan ovqatlanasan, mana shunaqa narsalar bor-da, rosa ko'pda. Kinoprezvodstvo degan fan. Texnik tomonlari. Texnik, praktik hamma narsasi bor-da. Uni shular hammasini o'tadigan tifarim ham bo'lardi. Shunaqa qilib 4 yil
bolalarga dars o'tdik. Siz masalan hozir 4 yil davomida universitetda ishlagansiz, o'zi umuman shu sohani anchadan beri yuribsiz. Yaqinda shunaqa tema bo'lganda, eslasangiz bir so'mdan akajonlar degan bolacha chiqib qoldi-ku. Sahnaga chiqqanda o'sha vaqtda Alisher Uzoqovda bir skandalniy gapi bor edi. Videoda chiqib ketgandi, ya'ni bular har kim hozir chiqib ketyapti o'zicha deb men o'ylagandimki, boshida pozitiv bilan qaragandim bunda. Qaysi ma'noda, ya'ni Alisher Uzoqov aytayaptiki, bolani holatidan hayb uchun foydalanishyapti deb gapiryapti deb o'ylasam, u yerda ma'no boshqacha ekan. Ya'ni har kim chiqib ketaveryapti. Nima deydi, san'at universitetida o'qigan, o'qimagan, hech qaysi boshqa qilmagan, shunaqa temada gapiryapti ekanda. Ustozlar chiqqan sahnada chiqyapti deb. Mana shu temaga qanaqa qaraysiz? Sahnani qanaqadir rostdan buyukligi, faqat shu universitetga borib bitirib chiqqan faqat haqiqiy deb qabul qilina oladi. Yo'q, aynan universitetni bitirgan bo'lish shart degan fikrga qo'shilmayman, chunki bu san'atda prям universitetni bitirish shart emas. Endi ustoz ko'rish kerak deb hisoblayman. Любой bitta odam aktyor bo'ladimi, operator bo'ladimi, rejissor bo'ladimi, baribir ustoz ko'rish kerak, chunki baribir o'rgatadigan sir-sinoatlari bo'ladi. Lekin prям universitetda o'qib diplom bo'lish kerak deb hisoblamayman. Endi Alisher Uzoqov aynan shu videosini men ko'rmadim. O'sha ikkinchi odam menga gapirayotgan. Agar rostdan shu bechara bolani nima deydi, bir nochor ahvoldan foydalanib kimdir uni ustidan pul ishlayotgan bo'lsa, это не этично, bu chiroyli emas, unaqa ish qilish kerak emas. Lekin u bolani sahnaga chiqardi, sahnaga bu loyiqmi degan savol endi bilmadim. Bu odamning shaxsiy pozitsiyasiga bog'liq-da. Baribir Alisher Uzoqovning sahnaga bo'lgan munosabati bizanikidan farq qiladi-da, chunki u odamni do'dasi ham katta san'atkor bo'lgan. Muqaddasroq qaraydi demoqchisiz. Ha, u bilsangiz nima Ma'murjon Uzoqov nevarasi bo'ladi. Kichkinaligidan adashmasam Alisher o'zlari aytuvdilar, bir 3 yoshdami, 4 yoshda birinchi marta sahnaga chiqqan ekanlar. Adashmasam Kella qo'zg'olonida qanaqadir navarani bundan rolni o'ynaganlar. O'shancha u odamning endi o'zini bir qarashlari bor-da, sahnani o'sha endi sahna muqaddas degan narsa lekin san'atkorlarda bor, chunki bir xil odamlar masalan sahnaga chiqishdan oldin ham sahnani o'padi, keyin chiqadi. Shu darajada bor-da. Endi shu nuqtai nazardan kelib chiqib gapirgan bo'lishi mumkindir. Endi bilmadim, fikrim. O'zingiz umuman qanaqa qaraysiz bu narsaga? Men saviya deb hisoblayman har doim. Mana kim sahnaga chiqishi farqi yo'q. U yosh bolami, diplomlimi, diplomsizmi, o'sha chiqib nima ko'rsatyapti, nima gapiryapti, ya'ni saviyasi qanaqa. Agar tema haqida gapirishadi, voy unaqa bo'pti, mavzusi unaqa ekan, mavzusi bunaqa ekan deydi. Mana yaqinda ham bir suhbat bo'ldi, mana shu narsa bir o'tirib gaplashganimizda mana seriallarimizda hammasida kimdir xotini bilan yurib ketdi, o'ynashi bilan nima bo'lib ketib qoldi, shunaqa mavzuda ijod bo'ladimi dedi-da. Vaholanki insoniyat tarixida hamisha va har doim mana shunaqa mavzularda ijod qilishgan. Mana Shekspir oladigan bo'lsangiz ham Gamlet o'zi nima bu, qanaqa asar? Unda Gamlet otasiga onasi xiyonat qildi. Ha, student bo'ladi, qaytib keladi, qarasa otasi o'lgan, oyisi amakisi bilan shakarguptorlik yuribdi. Keyin shokda. Что за хуйня deydi? Что происходит deydi? U anaqa shahzoda so'kish mumkin, kстати. Keyin deydi, nima bo'layotgan jumida o'tiradi va otasini ruhi keladi. Simbani ham otasi keladi, kimni zuriyodi ekanligini unutma deydi. Shunga o'xshab ruhi keladi aytadi. Men qarab bolam deydi, mana shunaqa ish bo'lib qoldi deydi. Cho'tmaskin ish bor dedi, amakim bilan dedi. Lekin sal xunni olmasa ham bo'lmaydi dedi, atamistid dedi. Odamlar yeydi hamda bu seriallarni. Odamlar yegandan keyin tarqatishadi. To'y aytmoqchi bo'lgani bu Shekspir. Tushunasan, bu tarixdagi eng buyuk dramaturg. Yoki vashshana eski paytga qaytadigan bo'lsak, antik dramani oladigan bo'lsak, mana Sofoklning Shoh Edip degan asari bor. O'qigansizlarmi yo'q bilmayman, 2,5 ming yil oldin pashti yozilgan asar. Unda nima bo'ladi? Edip degan bir odam bilmagan holda o'zini otasini o'ldirib, onasiga uylanadi, ikkita farzandli bo'ladi. Edip sindromi ham bor. Ha, Sigmund Freud yashab, psixoanalitika. Endi vashsha dahshatli temalar-da bu. Lekin hech kim chiqib turib, bular takoy себе yozuvchi bo'lgan, shuncha mana shunaqa haypoviy temalarning orqasida yozgan demaysiz-ku. To'g'rimi? Shekspir ham veliki, Sofokl ham veliki. Saviya qanday yoza olishingda, o'sha chiqqan bola ham qanchalik chiqib, mayli gadoy bo'lsa ham, lekin chiqib zo'r san'atini ko'rsatib qo'ysang, gap yo'q. Yo'q, o'zi sizga shu serial temasini aytadigan odamlar o'zi ham bir paytlarni eski Santa Barbara ham Esmeralda ham ko'rgan-ku, o'sha koreysk seriallar odamlar ko'rgan-ku. Bilmadim. Yoki ular juda yaxshi olib qo'yishga chetilib, qara solishtirsangiz, texnika jihatdan mana shu bir xil bo'lsa kerak olish. O'sha kadrga qanaqadir master bo'lmagan, lekin o'sha seriallar ko'rilgan. Turk seriallari qancha ko'riladi.
Biz sizga pretenziya qilishyapti. Ha, shu gap исполнениеda. Agar shu narsani ham bizanikilar ham zo'r qilib ko'rsatib bersa-ku, menimcha hech kim ishni arzimaydi. Endi biz o'ldirib yuborishadi. Bir qanaqadir Men samimiylikni ko'rmayman, to'g'risi masalan, telekanallarda ba'zida men o'zi kam televizor ko'raman, o'g'riga aytildi. Ko'rib qolsam ham samimiylikni ko'rmayman-da. Men seriallarda to'g'risi yoki dublyajni qanaqadir boshqacha azuchkasimi? Azuchkasi u gapirgandan keyin paydo bo'ladimi yo oldin? Bilasizda o'zini ovozi emas, boshqa chiroyliroq ovoz tanlab qo'ygan o'ziga yarashmagan. Umuman gap dialogi ham qanaqadir-da, tagoy bola faqat kimdir faqat yovuz, kimdir faqat oq. Bizda nimagadir tushunmayman, ko'p kinolarimizda от крайности до крайности bo'lishadi. Yo u faqat oppoq bo'ladi, yo faqat qora bo'ladi. Объемный personaj bo'lmaydi demoqchi. Juda ploskiy. Bitta nima kino bor edi, Ulug'bek Qodirov o'ynagan, keyin bitta qiz bo'ladi, Lola o'ynagan, to'g'rimi? Jodugardi. Bahrom ekan kinosi. O'shanda boyagi ota Ulug'bekni dadasi bo'lib o'ynagan odam. Mana shuni, lekin от крайности до крайности giroy deb bo'lmaydi-da. Juda yomon ham deb bo'lmaydi, juda yaxshi ham deb bo'lmaydi. Uni qaysidir holatlarini kommentariy qilish mumkin, yaxshi emas deb. Qaysidir holatlarini mehribonlik deb kommentariy qilish mumkin. Aytmoqchi bo'lganim, shunaqa kinolarimiz ham borligi ular kam. Massiviy emas-da ular nimagadir. To'g'ri, afsuski Bahrom akani ijodi to'xtab qoldi, ma'lum bir vaqt ketganda, ma'lum bir sabablarga ko'ra. Lekin men har doim hamisha aytaman, Bahrom aka juda kuchli rejissor bo'lgan, juda kuchli ijodkor bo'lgan. U ham bilganda qanaqa kino yeyishini, masalan, o'zlari bilan hech qachon o'tirib gaplashmaganman-da, lekin montajyorni bilardim-da, o'sha montajyor aytardi. Montaj qilib o'tirsam bir xil joyda bo'ldi, to'xta erkanda, mashta ozgina pauza qil erkanda. Nimaga osilyapti-yu kadrchi, mashta qarsiy bo'ladi, ko'rasan erkanda. Bilan sezarkanda shu narsani. Hayron bo'lardim deydi, qanaqadir gapdan keyin pauza qoldirardim 5-6 sekundlikda. Yemagan pauza, ikkita odam bir-biriga qarab turgan bo'lardi deydilar. Lekin kinoteatrda haqiqatan o'sha joyda qarsiy bo'lib ketib qolardi-da. Agar darshi gapirsa, gapini eshitmasdi-da zritellikda. Mana shu darajada sezadigan odam bo'lganda, haqiqatan kinolari nafaqat O'zbekistonda, Qozog'istonda ham, Qirg'izistonda ham, kerak bo'lsa u Kavkaz taraflarida ham juda mashhur bo'lgan. Masalan, o'sha super kelinchi butun O'rta Markaziy Osiyo, Qozog'iston yotib olib ko'rganda. Masalan, anaqa Fatima Zuhra bor-ku, Qozog'istonda bitta ham xonadon yo'q edi deyshadi, shuni kasetasi yoki diski bo'lmagan. Ulug'bek Qodirov haligacha Qozog'istonda izladi, ancha-munchasi boradi. Yo'qolib qoldilar lekinchada. Endi hozir ijodga vro'di qaytdilar, bitta filmda bosh rolni o'ynayaptilar, adashmasam. Unaqa haqida ikkinchi jahon urushida nimadir bilan bo'lar ekan, ish qilib razvedkachimi? Bizda shu zo'r aktyorlar bo'ladi-yu. Bilaksa masalan, ketib qoladi, qaytib bir xil qaytadi, bir xil qaytmaydi. Prosta charchaydimi shu aktyorlikdan yo Aziz Rajabov anaqadir boshqa narsa bo'ladimi, qandaydir aktyorlarning o'zini depressiv anaqasi bo'ladimi? Endi menimcha har bitta odamniki o'zida bo'lsa kerak, endi o'zidan so'raysiz, to'g'riroq javob beradi. Ko'p holatlarda shu nima deydi? Ishsizlik va pulsizlikda asosiy muammo. To'g'ri, qaysi ma'noda? Pulsiz qolib ketib, nima deydi, qora qozon qaynamayapti emas. To'yga chiqib, videochiliklar qilib, bir narsalar qilib pul topsa bo'ladi, lekin ijodkor odam har ichida ijod qilgisi keladi. Qanaqadir bir yaxshiroq filmlarda rol o'ynagisi keladi, bir tarixda qoladigan bir rollarim bo'lsa deydi. Mayli orqasida millioner bo'lib ketmasa ham, Brad Pittni masalan bitta rolga 20 millionlab berishadi. Bizda masalan unaqa pul hech qachon berilmaydi. 20 million euro tursin, 20 million ham berishmaydi. Nimadir qilgisi keladi odamni. Afsuski mana shunaqa imkoniyatlar bo'lmagandan keyin menimcha odam o'tirib siqilib, xovani aylantirib keladi deb ham menimcha chet elga ketsa kerak deb o'ylayman. Ya'ni katta byudjetini ko'rsak, masalan, qimmat kinolar bo'ladi-yu. O'shalarda ham aktyorlarga unaqa katta pul to'lanmaydi. Yo'q. Afsuski mana smetasini ko'rganman. O'zini qonunchiligi bir narsalari bor-da, aktyorga katta pul bera olmaysiz, mumkin emas-da. Shu baribir qanaqadir cheklovlari bor haligacha. Soatbay beradi, yana smenasiga qarab, kuniga qarab, qarashib oldin men точно aytaman, bir kunda 200 mingdan ko'p yozish mumkin emas edi. Mana men degan vallomati bo'lsa, O'zbekiston xalq artisti, SSR xalq artisti bo'lmaydimi? 200 mingdan ko'p yozish mumkin emas edi. Gos kartinalarda-da. 200 ming so'mdan ko'p yozsang bo'ldi, narusheniya qilgan bo'lasan. Keyin vro'di o'zgartirish qilamiz. Har bitta ijodkor o'ziga o'zi ijodiga narx qo'yishga haqqi bor, bozor o'zi regulirovka qilib oladi. Masalan, birov kelib turib, mana bir kunim 10 ming dollar desa, baribir hech qachon hech kim bermaydi-yu. Lekin bir kunim 1000 dollar desa berishi mumkin. Bozor o'zi olib kelib oladi-da o'sha.
ko'rinmas qo'llar bozori talab taklif. Ha. Talab taklif. O't, endi bu narsalar hozir bugungi kunda qanchalik ishlayapti yo'q, aniq ayta olmayman. Hozir masalan, bular yana asabiy o'ylayman, g'azada aytib. Men davlat xaridlari shug'ullanadi. Kinoga juda qiziqaman. Kinolarni ko'rib boraman-da, qanaqa xaridlar bo'layotganligini. 2022-yilda 90 milliarddan oshiq pul sarflangan. Kinolarning soni ham adashmasam 70-80 ta atrofida kinolar. 2022da 233 milliard pul ajratildi kinoga o'zi. Значит, men просто o'sha hujjatlarda ko'ringanlarni ko'rganman. Tenderlar chiqarilganini. Tenderlar chiqindi. Chunki ular masalan 2023da qabul qilingan bo'lishi mumkin-da ba'zilariniki. 2023da adashmasam 155 milliardmi ajratildi. Siz yil boshida ajratilganini aytasiz. Men подписать уже qilib pul o'tkazilgan. Bitta rollar ham kam ekan u byudjetda. Shunda men ko'rganim, qaraganimda juda katta qismi o'sha davlat tashkiloti, nima desam, davlatga tegishli, ya'ni o'zbek kinokonserni o'sha nimalarga tegishli bo'lgan nimalar, bir-biriga bog'liq bo'lganda juda ham. Bu ertaga aktyorlarni ham o'rtasida tanish bilish bo'lib ketishiga olib kelmaydi. Men просто o'zimni fantaziyam aytaman-da. Ya'ni bu umuman sohani chegaralanib qolishiga olib kelmaydi. Faqat davlatga tegishli bo'lgan kino studiyalarga berilishi bunaqa katta summali kinolar. Faqat ular olyapti-da, частныйlar juda kam olgan. 2 3 4 ta kinolar bor. Yo'q, o'zicha bizani hozirgi kundagi kinoyimizni anaqasi bilmadim-ku, endi tepadagi odamlar mendan ko'ra aqlliroq. Menimcha sistema noto'g'ri deb hisoblayman. Absolyutni noto'g'ri. Oldinku sal-pal mantiqi bor edi. O'sha har doim aytaman, kichkinaroq tashkilot edi o'zbek kino. Shu 15 milliard pul ajratilardi, 15 ta kino olinardi. Yaxshimi yomon bilmadim, qancha kino bo'lardi. Hozir mana 230 milliard, 150 milliardlab pul ajratilyapti deb tayinli kino chiqmayapti. Endi bor narsa-da, birovni yomonlashmas. Menimcha o'zi hozir mana o'zbek kino tim bo'lib madaniyat vazirligi tarkibiga o'tdi-yu. Menimcha bo'ldi, o'zbek kinoni yoparish kerak. Kinofond qoldirish kerak. Kinofond qanaqa bo'lish kerak deb o'ylayman. Masalan, uslovniy 1 yilda 50 milliard pul ajratilsin. Katta ham emas. Hozirgidek 233 emaslik. Pitching bo'lsin, 1 yilda 2 martami, 3 martami etsin. Studiyalar palonchi kuni pitching bo'ladi. Kimda qanaqa proyekt bo'lsa, kelsin, gapirsin. Hammaga 10-15 minutdan vaqt beriladi. Nechta proyekt bo'lsa, hammasini eshitamiz. 1 kun bo'ladimi, 2 kun bo'ladimi, 1 hafta bo'ladimi, farqi yo'q. Ana pitchingda normalniy kinoni biladigan, aqlli, esli, xushli odamlar o'tirsin-da. Har bitta studiyaga kelib turib, masalan, qaysidir studiyada 3 ta proyekt, qaysidir studiyada 5 ta proyekt, qaysidir studiyada 1 ta proyekt. Kelib turib proyektini menimcha pitchingga qilish kerak deb o'ylayman. Ular o'tirib ko'radi, keyin aytadi, bo'ldi, masalan, bu proyektingiz biz налогоплательщикlarni pulini ajratishga loyiq deb hisoblaymiz. Chunki sizga 1 milliard beramiz, 2 milliard pul beramiz. Keyin kartinaga qaraydi, yo'q, mana sizni olmoqchi bo'lgan kartinangiz yaxshi, lekin uning uchun haq pulini berish noto'g'ri. Tenderda qilish kerak-da. Qayerdandir pul topsang, topfirgan bo'pti, omading bersin, sog' bo'lgin, salomat bo'lgin deb turib, mana shunaqa kinofond ko'rinishiga o'tib ketish kerak deb o'ylayman. Hozir qanaqa? Hozir to'g'ridan to'g'ri xarid qiladi. Mana shu qila oladi, shunga beramiz deydi. Yillik dastur qilish. Hozir tanish bilishda, to'g'rimi? Yo'q, hozir vashshi qiyin-da. Mana masalan, kino olmoqchi bo'lsang, bitta ssenariy yozgan bo'lsang, studiya orqali boradigan bo'lsang, men o'zbek kinoga borib topshirasan. U xudsvet bo'ladi. Xudsvet uni o'zicha har bitta ssenariyni o'qib chiqadi. Yaqibi. Keyin senga majlis bo'ladi, keyin senga aytadi, mana bunaqa bo'pti, mana bunaqa bo'pti, mana buni o'zgartirishing kerak, mana bunaqa qilishing kerak deydi. Hali pul bergani yo'q. Keyin sen uni o'zgartirishadi, keyin uni olib kelasan, uni yana ko'rishadi. Keyin bo'pti, xo'p, balki senga pul berarmiz deydi. Keyin sen yurasan oylab, ovora bo'lib, qachon menga pul berishar ekan deb. Keyin qanaqadir 5 ta nima bor, komissiyasi bor. U komissiya sen berayotgan pullaringni har bittasini qayerga ishlatyapsan deb bir narsalarni so'rash juda ham murakkab bo'lgan bir qanaqadir byurokratik mashina-da. O'tda sen kimgadir yoqsang, o'shanda filming o'tadi. Kimgadir agar yoqmasang, filming o'tmaydi. Men bilmayman, noto'g'ri deb hisoblayman. O'zimman davlat aralashuvirish kerak emas. Ijodga, ayniqsa kinoga aralashuvirish kerak emas-da. Endi ssenariyni o'qisa-da, o'zgartir desa, keyin kinoni olib kelgandan keyin ham ko'radi-da, men buni o'zgartirdim, men buni boshqacha pressiyonga qilgan, men buni boshqacha gap aytgan deydi. Bunchalik bo'lmaydi-da. Xususiy kompaniyalarchi, ular tipa pul ajratishga kelmaydimi yo anaqa yo'qmi? Отношения yo'qmi o'rtada? Yo'q, xususiy kompaniyalar bor. Oldin ko'proq edi. Oldin masalan asosan xususiy kompaniyalar bo'lardi. Faqat kinosini olardi, chiqarardi, pulni qilardi, yuraverardi. Bozor edi, mana shu. Hozir Bahrom akani esladik-ku, rahmatli joylar jannatda bo'lsa. Hamma kinolari pashti xususiy bo'lganda, shu Futurist degan studiya bo'lardi, u yo'q bo'lib pul berardi, kino qilinardi. Budjetlar har xil bo'lardi, masalan 20-30 mingga ham kino olishardi, 50 mingga ham olishardi, 100 mingga ham kino olishardi.
keyin bir orada ma'lum bir voqealar yuz berdi, u bo'ldi, bu bo'ldida xususiy studiyalar короче yog'ilib ketdi-da. Yo'q hozir faqat davlat studiyasi bor. Ularni faqat o'zbek kino tasdiqlaydi. Yo'q, hozir ham mana xususiy studiyalar bor, lekin ular davlatni proyektini olishga, davlatdan pul olishga harakat qiladi-da. Shunaqa bo'lib qoldiki, что mana kinoga 233 milliard pul ajratilyapti-yu. Естественно, seni ham studiyang bo'lsa, to'xta men ham borib shu yerdan 1-2 so'm pul olay, men ham kino qilay. O'zim pulimni qilgandan ko'ra o'sha yerdan pul olganim yaxshi-ku deb o'ylaysan-da, to'g'rimi? Lekin bu откат nimasini ham ko'paytiradi возможностini. Ya'ni senga deydi 2,5 milliard beramiz, 2 milliard ishlatasan, 500 million bizga. Unaqa ham bo'lishi mumkin. Nima, kichik qo'ldan o'shaganmiz, shuncha birovga tuhmat qo'ymaylik-ku. Unaqa ham bo'lishi mumkin-da. Xususiy studiyalar o'zini yonidan pul tikib kino olib rosa ko'p qilardi. Keyin orada prosta nima bo'ldi? Hamma narsa mana shu senzura sababchi bo'ladi-da. Filmlarni nima deydi? Sen o'zingni studiyangga, o'zingni pulingga o'zing kino olding-da. Kelib kinoteatrga qo'yish uchun prokatni удостоверение berish kerak edi oldin. Usiz kinoni qo'yib bo'lmasdi. Prokatni удостоверение olish uchun xudsetga kinoni topshirishing kerak edi. Xudset xolasi o'tkazadi, xolasi o'tkazmasdi-da. Masalan, mana joyi to'g'ri kelmaydi, mana qanaqa bo'lmaydi bu kino deb o'tkazmasa, sen как tadbirkor puling qo'yib ketadi-da. Keyin boray deysan-da, nima qilaman kino qilib deysan. Nafik kerak bor deysan. Qo'rquv bilan borasiz ular oldiga. Ha, keyin mana o'zidan o'zi kimlardir zapretlarga tushib qolaverardi, esingizda bo'lsa. Hozir mana Xudoga shukr zapret degan narsa praktiski yo'q bo'lib ketdi. Endi bunga Google'ga rahmat deyishimiz kerak. Bor narsa. Masalan, mana Nafs filmini oladigan bo'lsak, Farruh Soipov o'ynagan, yaxshi o'zini payti uchun yaxshi film bo'lgan. Uni byudjeti ham katta bo'lgan. Chunki u yerda Shahzoda ham o'ynagan bo'lsanglar, Munisa Rizayeva u payt halicha mashhur emas, Ulug'bek Qodirov o'ynagan, vashcha ko'p artistlar yig'ilgan, kapusnik bo'lgan, 100 ming dollar byudjeti ketgan-da. Kinoni endi qo'yaman deganda Farruh Soipov zapretga tushib qolgan. Kino qo'ya olmaydim endi keyin. Ha, bo'ldi, to'xtadi. Voy bilash. Sho'sam aktyor zapretga tushganligi uchun Nafs. Ko'rmadingiz. Ana oynada almashadiganmi? Ha, anaqa Akbar Xo'ja Rasulov o'ynagan, nima bo'ladi? Cho'pon bo'ladi, orzu qilib o'tirsa shayton keladi deb aqtibga zizda bo'lib qoladi. Yoki mana masalan Ada emas dada degan film bo'lgan. Rosa katta pul ketgan, uni ustozim olganlar meni Maqsad Oxunov. O'zbek filmga kirsam, bitta pavilyonni boshdan oxirigacha nimalar qurib, dekoratsiyalar qurib, prям bilmayman, Venetsiya qilib qo'yishganda, Parij qilib qo'yishganda, ko'rsang, o'sha yerda hamma artistlar yig'ib zo'r kino olishganda, paxtirib obitasidan zapretga tushib qo'ygan. Bo'ldi, kinoni chiqara olmaysan-da. 7 yil, 8 yil kinoni chiqara olmaganlar. 7-8 yil ichida уже zamon o'zgardi. Aktualnost yo'q qiladi. U paytda eng zo'r kameraga olingan bo'lsa ham 7-8 yil ichida eng zo'r kamera уже eski kamera bo'lganda. O'sha paytda olingan kamera maksimum masalan Full HD berganda, 7-8 yildan keyin уже 8 ga chiqib qoldi. Sani Full HD уже bo'ldi, yemayapti-da, gruba говоря. Mana shunaqa momentlar rosa ko'p bo'lganda, частный studiyalarda masalan o'sha Ada emas dadaga 150 ming dollarmi ketgan deyishadi-da. Bo'ldi, uxladek bo'ling. Bu yerda o'zbek kinoni kinoprokatga o'zgartirilganligi salbiy ta'sir qilganmi yo'qmi? Bu vaqt oralig'ida. O'zbek kinoni nima qilingani? O'zbek kinoni filiallari kinoprokat bo'lib qolib ketdi orada. Yo'q, uni aloqasi emas. O'zi в целом mana shu zapret sistemasi juda yomon ta'sir qilganda. Masalan, любой tadbirkor mana sen ham pul to'xta deysan-da, ya'ni og'zi qo'ygan qatuni ham puflab ichadi deydi-yu. O'ylasan, 100 dollar rasxod qilib, bitta kino oldingda, bilmaysan qaysidir aktyoring zapret bo'lib qoldi-da. Tugadi kino. Hech narsa qila olmaysan. Lutchi bor, apteka ochamiz, choyxona ochamiz. Shundan keyin pul tikmay qo'ydi. Danun dedi, pul tikmay qo'ydi. Lekin davlat o'zini beradigan byudjetidan olib kino qilish выгодныйroq bo'lib qoldi. Endi bu narsa ham yaxshi emas. Bu sog'lom raqobat bo'lmaydi. Hadi davlatdan pul olaversang, uni qo'liga qarab qolasan. U aytgan narsani qilishga majbur bo'lasan. Endi hozir ko'z tegmasin. Sal-pal o'zgarishlar bo'lyapti. Tikda shu studiyalar boshqalar yana pul tikishni boshlashyapti. Endi o'zgarish bo'lar, yaxshi umid qilib yuramiz. Umram o'tib ketyapti. O'zi kino oladimi Ahad? Ahad Qoyim vashi malajet. Men har doim aytaman, Ahad Qoyim o'zbek kinosidagi eng aqlli odamlardan bittasi. Chunki rostdan qilishni biladi. O'zini puliga kino oladi. Tomoshabin yig'ishni biladi. O'zini qanaqadir komandasi bor, 3-4 ta operator, montajyorlar bo'lgan, звукозаписывающий studiya qilib qo'ygan, kimgadir ish beradi. Texnikalar olib qo'ygan, anaqa odamlarni ish bilan ta'minlaydi. Masalan, biron marta bo'lsa ham umringda eshitganmiz, Ahad Qoyim kimnidir pulini olib qaytarib bermabdi yoki pulini olib norozi qilibdi degan gapni biron marta eshitgansan? Men qidirganman nimadan, portaldan uni nimasini xaridda qatnashganmi yo'qmi deb topolmaganman. Yo'q, unaqa joylarda mana chestniyda masalan.
ishini zo'r qiladi-da. Shu ma'noda zo'r. To'g'ri, sifati saviyasi past bo'lishi mumkindir. Uni o'zi ham biladi, o'zi ham hech qachon mana shedevr. Lekin odamlar ko'ryapti dedi. Birinchidan odamlar ko'ryapti, ikkinchidan masalan, san shunchagingda, men shunchagimdan bir so'm pul olmayapti. Qilsa o'zini yonidan qilyapti. Plus odamlarni ish bilan ta'minlayapti. To'g'risini aytaman, o'zbek kino qila olmaydigan ishni Ahad Qayum bitta o'zi qiladi-da. O'zbek kino qanchadan beri zapusk qilib kinolarni chiqara olmaydi. Ahad Qayum bir yilda kerak bo'lsa 20-30 ta kino chiqarib tashlaydi-da. To'g'ri, saviyada farq bor, lekin ishbilarmonlik darajasida Ahad Qayum top. Ertaga bu saviyani ham keyin yaxshilab olishi ham mumkin. Sekin bo'lar, xudo xolasa. Men ishonaman, sekin borib hatcha nima deydi, смотрибельный нормальный kinolar qilishiga. Keyin nima narsa ham haligacha qolib ketgan, biror sanaga qarab kino Unaqalar ham bor. 9-mayga qarab, военный 1-sentyabrga qarab yana u narsalar. Unaqalar bor. Oldindan bo'lgan, hozir ham bor. Endi hokimovani qaysi sanaga masalan oldi? Hokimova qaysi sanaga masalan? O'zi hokim almashgandan keyin bo'ladi, o'tgan yil tayyor bo'ladi. O'shani aytsalar, qozoq kinosidan deysizmi? Akimat kuda смотрит. Qaranglar, mana shu Akimat haqida aytadigan bo'lsam, qarang, bunday bo'lgan. Kinoni men 2020-yilda olish boshlaganman, bir 70% olib bo'lganman. Естественно, ssenariy hamma narsasi bo'lgan. Shu oxiridagi massiviy sahnalarim qolib ketgan edi. Shu payt keyin Covid boshlanib qolgan. Oxirgi syomka mana 19-martda bo'lgan ekan. Anaqaga 20-martdan kirganmiz, bilsanglar. Navruzdan bir kun oldin karantin e'lon qilindi. Navruzlar ham to'xtadi. Ana fayllarning chislosi bo'ladi-ku, 19-da ham syomka qilgan ekanmiz. Lekin paqtirib koronavirus bo'lib qoldi, ish to'xtab qoldi, men o'zim kasal bo'lib qoldim, u bo'ldi, bu bo'ldi, cho'zilib ketdi. Keyin Akimat qayga qarab o'tiradigan serial chiqdi o'sha payt. 21da chalib vaqo'y o'tiribsizmi? Nima bo'ldi? Ibrohim aka direktorimiz Sarvar dedilar, siz qozonli yomon serial olib qo'yibdi dedilar. Nima taksiz hokim bo'lib qolar ekan dedilar. Qanaqa qilib dedim. Bilmayman, ko'ring deb bitta tashadilar. Bitta qarasam boshlanishi bir xil deb absolutno. Qancha ssenariysiz nima o'qitilganmi ssenariysiz nima bo'lgan? Yo'q, bu men to'g'risini o'ylashim bo'yicha tasodif deb o'ylayman. Chunki agar ko'rgan bo'lsanglar darshi bo'ladigan voqealari absolutno har xil. Bizda masalan o'sha sehr tufayli bo'lib qolsa, u yerda qanaqa bo'ladi? Orqasida hokim o'tirgan bo'ladi deb yomonlab ketganda, "O aqllimisan, davay kelgin" deb bo'lmasa, o'zing meni o'rnimga ishlagin deb turib, o'rniga qo'yib qo'yar ekanda. Fantasy emas u yoqda. Bir ikkita seriyasini ko'rdim endi. Nima qilib ko'rmasam bo'lmaydi endi, qanchalikligini bilish uchun. Menimcha-chi buni biz emas, ko'proq sotsiologlar o'ylash kerak deb o'ylayman. Nima sababdan O'zbekistonda va Qozog'istonda deyarli bir xil paytda, deyarli bir xil muammo haqida film chiqdi. Bir xil siyosiy voqealar yuz berdi chunki. Da. Скорее всего, shu bilan bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman bu narsani. Chunki men ulardan o'g'irlamaganim, правда, железный betonniy milliard%, uni bir 100 dan ortiq odam qasd qilib bera oladi. Любой o'sha kinoda o'ynagan aktyor bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, любойdan so'rasanglar, pandemiya sababli to'xtab qolgan. 20-yil fevral-martda olingan bu kino deb aytoladi. Endi ular bizani ssenariyni qayerdandir ko'rib qolib qilgan ham degan bu ham xom xayol. Скорее всего, просто o'sha fanda ham bo'ladi-ku, ikkita olim bir xil paytda. Radioda ko'p bo'ladi. Скорее всего, shunaqa bo'lgan. Chunki biz baribir mentaldan yaqinmiz-da bir-birimizga. Qozog'iston, O'zbekiston. Hokimiyat haqida Qozog'iston oldin ham har xil kinolar qilgan-ku, bittasi o'xshab qolgan bo'lishi mumkin. Sakeni yozishadi kommentariyalarda, Sakeni ko'rmaganman, lekin tushunishim bo'yicha u ham umuman boshqa narsa haqida. Sake? Ko'rmagan ekanman. Akimni ko'rganman. Akim degan kino bor, u ham yaxshi film. Uni ham keyinchalik ko'rib qo'yganman. U boshqacharoq. Unda umuman boshqacha ekan. U yerda sevgi, muhabbat, bir yigit toptirib chet rojda qozoq tilini natsizligi, ruscha gapiradigan bo'ladi. Bir narsa yaxshi film ekan u ham. Lekin tasodif bo'lib turadi. Hokim bu xususiy kinomi? Hokim bu xususiy kino. Topdi 100% xususiy kino. O'tda anaqa yo'q. O'zbek kino boshqa narsa. Siz chuvsamni aytyapman-da, ikkinchi seriyani ko'rganimdan keyin davlat kinosida bo'lgandim-da. Menda ham to'g'risini tuyuldi. Birinchi seriyadan ko'rdimda qandaydir qiziqish dahshat berdi-da. Ikkinchi seriyasini ko'raman dedim. Keyin ko'rdimda, keyin ikkini ko'rgandan keyin yon ko'rgim kelmay qoldi to'g'risi. Hokimiyat qanday ruxsat berdi misol uchun? Endi qolganini ham ko'rib qo'y. Ko'raman. Oxirigacha baribir fikr shakllanishi uchun. Bu xususiy kino. Bunga Shukurli Isroilov birinchi o'rinda, tepasida turgan odam. Shukur aka bilan biz o'zi eskidan yaxshimiz. Baribir bir kino qilmaymizmi, serial qilmaymizmi, ko'rsatuv qilmaymizmi deb yurardilar. Men har doim aytardim, bo'ldi, hokim. Sponsorini topsangiz, soqasini topsangiz, bosib derdim. Keyin bir kun o'zlari aytib qoldilar. Chaqirib, "Sanob yoqqa" dedilar-ki, "Anaqa narsa qilamiz" dedilar. Ruxsatlari-chi, "Sen u yoqni o'zim xotirib unaqa qilaman. Qoyilataman, u yoqni sen xotirlamagin" dedilar. Bo'pti, xo'p, mayli dedim. Keyin shu bilan boshlaganmiz. Hokimiyatda bir kun syomka qilganmiz. Общий planlarni ruxsatini so'rab, iltimos, mumkinmi olsaydik. Bino ichidagi u alohida boshqa. Binoni ichi anaqa Bektemirda olingan.
Bektemirov hokimiyatida olingan. Tashqi ko'rinishi o'sha общий planlarni bir kun yakshanba kuni borib tez olganmiz. Ruxsatini olib. Endi men ularga roliklarni qilib beraman, boshqa qilib beraman-da, hokimiyatda o'zi eskitdan roliklarni qilardim. O'shaning uchun u yoqdagi press slujbasi boshqasi bilan yaxshi tanishman. O'shaning uchun muammo bo'lmaydi. Bu yerda tipa qarashni tushunishim bo'yicha ssenariyni yozilish tuzilishida hali ko'p ko'rganim yo'q. Men ikkita seriyani ko'rib aytib gapiraveraman, mana bular. Men lekin hozir chiqqanlarning hammasini ko'rdim. Men bu yoqqa ssenariy ketishini tipa tasavvur qilyapman-da. Yana tipa hokimiyat tomonidan qandaydir narsalar aholi tomonidan nimadir norozilik bo'ladi. Undan keyin hokimiyatning boshqa tomoni ko'rsatiladi, to'g'rimi? Hokimiyatda ham tipa o'zining problemasi ko'pligi boshqa tomonlarga endi propaganda emas ekan deylik, davlat diplomatiga bo'lsa, qarashda kimga kerak propaganda, to'g'rimi? Propaganda bo'lmasa, значит, так tipa boshqacha nazar deb qarashimiz kerak ekanda. Men birinchi propaganda bilan what the fuck bular Sarvar aka, что за bilan deb o'tirdim. Propaganda emas, bu ko'proq shu nima deydi? Boshqacha nazarda tipa hokimiyat tomonidan, вот mana sistemani ichidagi. O'zi umuman olganda bu bizani bugungi kunimiz, bizani umuman jamiyatimizda nima o'zgarishlar bo'layotganlari, shularni hammasini ko'rsatishga harakat qilganman. Bu ani duh времени deydi-ku, qaysi muhitda qaysi paytda yashayotganimiz. Chunki personajlar ko'p, yaxshisi ham bor, yomoni ham bor, o'g'risi ham bor, to'g'risi ham bor. Anaqani nimasi bor? Ruslarning bir maqolasi bor. Коль на зеркало пинать, если лицо кривое deydi. Что на зеркало пинать, коль лицо кривое deydi. Ya'ni o'zi umuman san'at bu jamiyat yuziga tutilgan oyna-da. Agar shuni ko'rib, kimdir qo'shnisini ko'rsa, kimdir o'zini ko'rsa, kimdir bir yoqtirgan yoki yoqtirmagan odamini ko'rsa, demak yaxshi. Har xil personajlar bor u yerda. Kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas. No, shunaqa narsa qilish. Men lekin bitta narsasini o'ylaganman, shu yerda kinoda chiqqanlarini hammasini ko'rdim. Hammasi chiqdi o'zi. Kecha men adashmasam oxirgi unda ko'rmaganman hali. Nima bo'lgan? Jurnalistlarni o'rni, pozitsiyasi menimcha juda oshirib yuborilgan deb o'ylayman. Pafos. Qaranglar, hozir men tushuntirib harakat qilay. Misol uchun kinoda umuman san'at refleksiya degan tushuncha bor-da. Bizlar o'zbekchasiga qanday tarjima qila olamiz? Yo'q, refleksiya qoladi. Refleksiya qoladi, ya'ni jamiyat atrofida yuz berayotgan voqealarni sen o'z tasavvuringda keyin qayta o'ylasang, ijodga chiqarasan uni. Вот, men 2020-yillarda bo'lgan voqealarni menimcha o'sha qayta chiqarilgani bu Sarvar aka qanday ko'rgan. Ya'ni sen ayta olmaysan, oshirib olgan, tushirib olgan, chunki o'sha payt kimlargadir jurnalistlar qahramon edi, tanib ko'r. O'sha payt odamlar kutardi. Ba'zilar kimlardir ishdan bo'shashiga sabab bo'lardi o'sha payt. Obro'si to'kilib ketishiga, boshqa bo'lishiga. Hozir davlat organlari qo'rqmaganda, haligacha qo'rqmaydi. Kirib ko'rmagansan oldiga borib. Nodir. Kirib ko'rgandirman, qayerdan bilasan? Yo'q, prям nima deydi? O'zi aytmaymiz. Yo'q, o'zi aytmayman emas. Qanday aytish mumkin 100% ishonch bilan? Ular qo'rqmagan kimlar qo'rqqandi. Chunki material chiqyapti. Chunki men o'sha pozitsiyada ishlab yurganman. Ishlab yurgansan, xo'p, ishlasan, butun har bittasini janjallashib chiqmagansan. 2020-yildagi bo'lsa, undan oldingi jurnalistika haqida bo'lganda, конечно. Zaпрос o'rnashib kelmayapti bu bilan-da. Uchinchida ham jurnalistika normalniy o'sib qo'ydi-da. U tipa biz shuning uchun ham sal boshqacha qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Tushunish kerak-da, chunki 2020-yilda olingan bo'lsa, u ssenariy ham oldinroq yozilgan. Jurnalistika tug'ilayotgan payt bo'lgan, anaqa xavos bo'lib turgan payt bo'lgan, normal tushunish kerak. O'zi umuman olganda bu filmga chista ishga qaraganda qarash kerak-da. Tadbirkorlik faoliyatini ham qarasa bo'ladi-da. Kinoga har doim faqat g'oyaviy nuqtai nazardan qarash kerak emas, avtor nima demoqchi bo'lganini urish kerak emas-da. Avtor prosta soqqa qilmoqchi bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Va bu normal holat, bu yomon narsa emas. Masalan, film qilgandan keyin faqat ichingizdagi dardingizni gapirurmisiz? Tim bo'la o'zingiz yoningizdan pul rasxod qilyapsizmi, pul chiqardimi? Pul chiqarishni o'ylashingiz kerak-ku. U film zabrida tushib qolmasligini o'ylashingiz kerak, ertaga boshingizda tayoq sinmasligini o'ylashingiz kerak. Mana shunaqa joylarni hammasini hisobga olasiz. Lekin baribir asosiy maqsad sotish bo'ladi. Hozir shuning ustida ishlayapmiz. Masalan, ko'z tegmasin, anaqasi nima deydi, hatto texnik jihatdan yaxshi olinganda, ovozi, kartinkasi, o'sha 5 ga, 7 ga, 8 ga boshqasi hammasi joyida. Shuni hisobiga masalan, hozir uni normalniy sotsa bo'ladigan ahvolda. Shuni harakatidamiz o'zi, to'g'risini aytsam. Qanday ekan bizda shu donat sistemasi o'zi umuman bizga juda doim qiziq bo'ladi. Obuna. O'zi qanaqa bo'ldi mana? Film tayyor bo'ldi, ha? Film tayyor bo'lgandan keyin uni sotishim kerak-ku, pul qilishim kerak-ku. To'xtadim, qatdan pul qilaman dedim, treylerni qildim, qo'ydim.
qani nima bo'lar ekan, kim nima derkan dedim. Treylerni qo'ydim, yo yaxshi qabul qilishdi. Keyin как shu Vox platformasi u yerda tanishlik ishlaydi. Ancha yildan beri taniydigan tanishlarim. Telefon qilishdi, aka keling, gaplashib olamiz dedi. Bordim. Borsam shu Saydak bor, Davlat, Hasan aka degan odamlar bor. Men ularni ancha yildan beri, 10 yildan beri taniyman. O'zimizdan sohada, bittasi rejissor, bittasi aktyor, bittasi montajyor. Yo nima xoslati, mana shunaqa Vox degan bir platforma qildik. Sekin ishlatyapmiz deyishdi. Hali o'zgarish kamchiliklari bor deyishdi, lekin xudo xolasa maqsad yaxshi narsa qilish. Ko'p filmlar bo'lib ketmasa ham, kamroq bo'lsa ham, eksklyuzivni yaxshi narsalarni nima qilmoqchimiz, taqdim qilmoqchimiz. Plus o'zimizning film ishlab chiqarmoqchimiz deb aytishdi. O'zini kontenti. Keyin yaxshi, xo'p, молодец dedim. Nima desam, shu bizdan qo'ying deb, bizga ham plus bo'ladi dedi. Nomimiz qiladi, odamlarning quloqiga eshitiladi, skachivt qilinadi dedi. Plus biz bu yoq tarafdan yordam beramiz dedi. Chiqishiga, boshqasiga, piratlarga qarshi kurashga, u yoqlariga deyishdi. Ancha yildan beri bir-birimizni taniymiz. Bo'pti, mayli dedik. Gapimiz bitta joydan chiqdi. Kelishilgan summaga bo'ldik, rozi bo'ldik. Film qo'ydik. Ko'z tegmasin, yaxshi. Masalan, aytmoqchi bo'lganim, o'sha приложение App Store'da 170-o'rinda turardi skachivание bo'yicha O'zbekistonda. 2-o'ringa chiqdi. Birinchi o'rinda TikTokni endi hech kim ko'p odam skachivание yangi bo'lmaydi. Qancha vaqt ichida? Film chiqqandan keyin bir 4 kun, 3 kun ichida. Dahshat. Masalan, ular uchun vashe katta nima-da, ular o'shin xursand. Gap yo'q deb biz bergan pulimizga vashe rozimiz yoki gap yo'q deyapti, ular ham xursand. Keyin приложение orqali ham odamlar normalniy pul to'lab ko'ryapti. To'g'ri, o'zgarish qiyinchiliklari bor. Chunki bizda birinchidan pul to'lab o'zi kino ko'rishga uncha o'rganishmagan odamlar kinoteatrga borishdan tashqari demoqchiman-da. Plus bizda baribir juda ko'p odam chetdan ko'radi. O'sha chetdan pul to'lashga ozgina muammolar bo'lyapti. Endi shularni xudo xolis to'g'rilashyapti, balki podkastimiz chiqib. Lekin baribir to'g'rilab bo'lishadi. Sotib olib o'zbek kinoni ko'rishgandan to'g'risi vahshiy bir ichimdan xursand bo'ldim to'g'risida. Yo'q, yomon emas. 10 mingtadan ko'p odam masalan sotib olibdi. Bu dahshat. Lekin men shaxsan o'zimga tema aktualligi qiziq bo'ldi. Ya'ni treylerni ko'rdim. Hozirgi 2020 da olingani bilan jijik ko'p nimalar o'zgarib tashamadi-da. Qaysidir ma'nodagi aktualligini yo'qotmagan. Bir xil hazillar-ku, umuman hayotga ko'chib qoldi. Masalan, Beshyog'och, Beshqayrag'och ko'chalarida chiqindilar bilan muammo bo'ldi. Nima qildinglar desa, ko'chalar nomini o'zgartirdik. Oltiqayrag'och va Oltiariq ko'chalaridan hali muammo, shikoyat xati kelib tushmadi degan gap bor edi. U prosta hazil edi. O'sha ideya tashlab qo'ygansiz-da. Ajrimlar kamaytirishchi ko'cha nomini o'zgartirdik degan chiqdi-da. Masalan, unaqa momentlar ko'pda edi. Buldozer. O'shancha qo'yasan. Lekin yo'q, ko'z tegmasin, yaxshi. Odamlar sotyapti, pul to'layapti, приложениyaning skachivniyasi oshyapti. Bugun ko'rishdim, ular ham xursand. Yana boshqa o'zini kontentini chiqarmoqchi. Yaxshi-da. Hozir birinchi gapimizga qaytadigan bo'lsak, faqat borib davlatdan qachon pul berar ekan deb emasdi. Vox ham tepasida, masalan, hech qanaqa davlat tashkiloti yo'q, tushunishim bo'yicha. Xususiy investorlar shu ish bo'lsin, harakat bo'lsin, pul bo'lsin deb qilishyapti. Endi bitta narsasi bor, o'zi aslida biz kallani ishlatmaymiz-da. Mana shu film bor-ku. Mana Vox masalan chiqardi, o'zida qo'ydi, o'zida odamlar ko'rdi. Mayli, ko'rganning hisobiga byudjetda adbit qilish mumkin emasdir. Lekin siz yaxshi film agar yaratgan bo'lsangiz, hech bo'lmasa shu texnik jihatdan yaxshi film bo'lsa, uni bemalol sotsangiz bo'ladi-da. Hozir masalan televideniyaga, boshqa platformalarga ham sotsa bo'ladi-da. Masalan, anaqa bor-ku, nima edi? Igra kalmari. Kalmar o'yini. Netflix uni oldindan pul berib, ssenariysini bizga beramiz, o'qib chiqaylik va bo'ldi, aka qachon syomka qilasizlar demagan. Tayyor. O'sha bratanlar o'zi 7 million dollargami shu kinoni qilishgan. Tayyor bo'lgandan keyin, yaxshi bo'lgandan keyin Netflixga uni ko'rsatishgan va ularning otdeli bo'ladi-ku, shu anaqa kontent qidiradigan. U ko'rib, "O bizga yoqdi" deb sotgan deb turib 21 millionmi, 25 millionga sotgan. Keyin uni o'zida qo'yib turib, bo'ldi-da, 1 milliard don orqasidan topdi. Ijodkorlarga ham normalda 7 million rasxod qilib 25 million pul olsa, yomon emas-da. U qorni yoriydi-mi? Dahshat rasxod. Baribir o'zini kuchi bilan u hech qachon butun dunyoda eng prasmatriviy serial darajasiga olib chiqa olmasdi. U distributor shart. Netflixda shunaqa imkoniyati borki, shu serialni butun dunyoga nomer 1 qilib qila oldi. O'zi lekin bu ishni qila olmasdi shu koreyskiy kompaniyaning o'zi. Lekin koreyskiy kompaniya uni orqasidan zaten nomini chiqarib oldi butun dunyoga.
Aktyorlar tanilib ketdi. Masalan, o'sha serial ham bo'lmaysan gaping bo'ldi. O'sha serialni ham oladigan bo'lsak, sverx естественный hech narsasi yo'q. Janrda qayta u janr oldindan bo'lgan. Hamma biladi o'sha orolga tushib qoldi. Korolevskaya bitva deydi bu narsani. Korolevskaya bitva degan narsa sen animechi bilasan, Takeshi Kitanoning kino o'ynagan rejissyor boshqa bir o'ydi. O'sha kino bor. U oldindan bor janr. Просто bu kino любой davlatdagi любой odamga tushunarli bo'lgan mavzular haqida gapiradi. Asosiy muammo nimada? Pul yo'q. Pul yo'q, butun dunyoda pul yo'q-da, любой odamda. Kapitalizmda problemachasini ko'rsatadi. Ha, masalan, O'zbekistonda ham pul yo'q odam bor, Amerikada ham pul yo'q odam bor, Afrikada ham pul yo'q odam bor, Fransiyada ham pul yo'q odam bor. To есть, uni muammosi senga yaqin. Puli yo'qligi, qizi bilan ko'risha olmayotgani, farzandi, butun dunyodagi bor mavzularda. Haligi joyga tushib qolyapti-ku, buni oson, tepada katta qilib pulni ko'rsatib qo'ygan. Jinni ham tushunadi-da. Bunda idish ichida pul turibdi, son turibdi. Bu jinni ham biladi, bu yerda ko'p son, ko'p pul deydi. 1000 so'mlik bo'lsa ham ko'p-da, u yerda ko'rib turibsan-da. Bizani 1000 so'mlik pullarimiz bo'lsa ham ancha-muncha pulligini ko'rib turibsan-da. Keyin bo'layotgan o'yinlarni qaraganda, oson o'yinlar-da, mana arqon tortish. Tupu ham tushunadi, arqon tortishi. Qiyin joyi yo'q-da, uni что где когда emas-da, ani o'tirib. Государство это кто это сказал, o'tirib Lidoyik 14 mida, 15 mida, 18 yil emas-da. Oddiy narsa. O'shani hisobidan yeb ketdi-da u kino. O'zi yomon kino emas, yaxshi kino, lekin prям unaqa выдающийся hech narsasi yo'q-da. Anaqasi vizuali chiroyli, o'shani nima deydi, ya'ni formalari esda qoladi-da, baribir bitta ko'rganingda deysan-da, esingda qoladigan. Situatsiyaga kiritib qo'yadi, situatsiyaga. Shularning hisobiga. Bu biznes. O'zingiz boshlab qo'ydingiz. Koreys kino industriyasi, misol uchun men bittadan balki noto'g'ri o'ylarman. Biz noto'g'ri koreys kinolari, seriallarni ko'rib qo'yamizmi? Oldin shunaqa bo'lgan. Chunki men televizor bo'lgan paytda ko'rgan koreys kinolarim bilan internetga kirib odamlar o'qib topgan koreys kinolari umuman farq qiladi. Kartina jihatdan, mavzu jihatdan. Ularda вообще televideniya uzatish xatomi yoki uzatishganmi bilmaganman. Bitta serial, ikkinchisi pornoda. Yo'q. Koreys kinosi вообще zo'r deyman. O'zi men hamisha va har doim studentlarim biladi, koreyskiy kinoni hali bumi boshlanmasidan oldin, Ponjunxo'lar, parazitlari chiqmasidan oldin har doim aytardim, koreys kinosini ko'rlaring dedim. Chunki Ponjunxo'ni men birinchi kinosidan kuzataman-da. Воспоминания убийства degan kinosi bor, ko'ringlar, shedevr. Parazit ham zo'r kino, lekin Воспоминания убийства oldi, parazit два шага назад-da. Koreya kinosi o'zi juda ham zo'r, juda ham kuchli, juda ham chotki. Endi men sen aytayotganlaring televideniyada ko'rganlaringni aytyapsan-da, ya'ni tangemlarni aytyapsan, qalbim chechagi uyoqlarni aytyapsan. Bu seriallarni bizanikilar olishini birinchi sababi чисто televideniyani siyosatiga to'g'ri kelishi. Chunki o'tda слишком ortuvchi, masalan, nasiliy sahnalari yo'q, seks, narkotik, rock-n-rollari yo'q, bir narsalar yo'q-da. Чисто o'sha bo'layotgan voqeasi sujeti bizani nimamizga, mentalittimizga to'g'ri keladi. Kattalarga hurmat bor. Ha, yasha. Ustoz shogird. Ustoz shogird bir narsa. Ikkinchi tarafdan mana bilasizlar, oldin davlat boyishi uchun boshqa bir davlat hududini bosib olish kerak bo'lganda, kolonializm bo'lgan. Ya'ni siz qancha yeringiz ko'p bo'lsa, shuncha ko'p dehqon ishlagan, shuncha ko'p hosil bo'lgan, shuncha ko'p soliq sizga kelgan. O'shancha bir davlatlar boshqa davlatlarni borib bosib olgan. Bu normal holat bo'lgan o'rta asrlar uchun. Hozir biz yangi zamonda yashayapmiz. Bu neokolonializm deydi. Ya'ni baraka topkur, madaniyat orqali boshqa davlatlarni sohasini olish, qo'pol qilib aytganda. Va Koreya kallasi ishlab, mana shu tarixiy seriallari bor-ku, Jumong, Pumonglarni tekinga bergan. Tekinga bergan, kerak bo'lsa o'zbekchaga dublyaj qilish uchun ham pul bergan. Kelganda aytgandigan, bizning zo'r serialimiz bor degan, 100 ta serial degan, 1 soatdan degan, efirlarni to'ldirish uchun deganda, kerak bo'lsa pulini ham berib turib, o'zbekchaga tarjima qilinglar, qo'yinglar degan. Nimaga? Zato uni hisobiga odamlar milliy qahramon kimni taniysan desa, Jumong deb javob beradi. Koreya haqida tasavvuri bor. Koreya haqida tasavvuri bor. Yana seriallar kelsa ham sotilishi ham yaxshi. Umuman Koreya sistemasiga o'zini tutishiga, mentalitetiga bo'lgan qiziqish paydo bo'lishi bu to'g'ri-da, ya'ni Koreya hukumatini kallasi ishlayotgani, to'g'ri ish qilayotganidan. Chunki bugungi kunga kelib turib Koreya eng burno развивающий ekonomika miri ekanda, eng tinch rivojlanayotgan ekonomika yo'lbars. Ha, baraka topgan. Enindagi kiyiming Koreyaniki bo'lishi mumkin. Ko'rayotgan kinoing Koreyaniki bo'lishi mumkin. Eshitayotgan muzikang Koreyaniki bo'lishi mumkin. Yurayotgan mashinang Koreyaniki bo'lishi mumkin. Ko'chaga chiqqan xunday qilib ketdi. Nima qo'yib qarasam, hammasi Koreyaniki-da bu. To есть mana shunaqa yo'l bilan Koreya o'zini madaniyatini yo'yapti, soqa qilyapti. Shuning uchun
ijodni qo'yib berish kerak-da. Mana BTS haqida bilasizlarmi? BTS 5 yil ichida 30 milliardmi pul Koreyaga olib kelibdi. Voy, zavoddan ko'proq olib kelgan qisqasi. To tushunmasa, mana sen BTS 30 emas, yo 20 ham bo'lishi mumkin, adashayotgan bo'lishi mumkin. 5 yil ichida yo 20 milliard edi menimcha. Sal 30 deb uvoqma qo'yardim, o'zbekchilik qursan. 20 milliarddan afigitelniy katta pul-da, masalan. 30% xotini 20%, 30%. Ha, to mana BTS 5 yil ichida o'sha 8 ta bola ashula aytib, bizankilar bilan yoqtirmaydi, kezim deydi, xonasi deydi, u yoq bu yoq bo'lishi mumkindir. Mayli, uni orqasida to'g'ri katta komanda ishlaydi. Umumiy hisobda bir 1000 ta odam ishlaydi BTS orqasida. To'g'rimi bo'lishi mumkinmi? Stilistiyu, ana xoreografiyu, balobatlarni qo'shsang. Koreya iqtisodiyotiga 20 milliard pul olib kiryapti. Bratan, o'ylayapsanmi? Toshkent shahrining byudjeti ham buncha emas, ana yillik aylanma. Mana Spotifydan eshitasan, klipini YouTubedan ko'rasan, albomini sotib olasan, nima merchini sotib olasan, bo'ldi pul kelaveradi-da. Ba'zi avtorskiy prava Koreyadagi o'sha qanaqadir firmada-ku, to'g'rimi? Butun dunyodan zakaz qilishadi. Bo'ldi pul kelaveradi. Bitta BTS o'zi 20 milliard pul olib kiryapti. Bizda shunaqa biznesga qaramaydi-da, bizda aytadi, bu nimani o'zbekchiligimizga to'g'ri kelmaydi, nimani o'rgatyapti, nimani beryapti, madaniyatimizni. To'g'ri kelmaydi, nima endi 8 ta bola chochini o'stirib olib, likillab o'ynab yuribdi, shu ham gruppami, nima bo'ldi? Sen kimsan, sen o'zi Amir Temur avlodi, bir narsalar deydi. Men aytmoq, bizda ham 8 ta bola chiqib turib, unaqa ashula aytsin demoqchi emasman bu bilan. Prosta chiqsa ham nima qilibdi? Prosta tinch qo'yish kerak odamlarni, ijod qilsa. Любой bitta ijodkorning ota-onasi bor, qo'ni-qo'shnisi bor, mahalla ko'yi bor. U ham jin emas, bir oshirib yuborib bir narsa qilmaydi. Chunki ertandan qishmoz qarindoshlar bilan deb stol atrofida yig'ilishi bor-da. Jim o'zi bitta amakisi aytadi, "Demak, quvonchni ish qilib yursan" deydi. Jim bo'lmasa. Men shartda doyisga sol, yaqinga olib kelganman. Normal ish topsang bo'lmaysanmi degan. Ha, yasha. O'shaning uchun hech kim oshirib yubormaydi-da. Men insoniyatni nimasiga ishonish kerak deb o'ylayman-da. Ya'ni sajdatillik yaratuvchilik potensiali. Ha, yasha, bilarkan. Bunyodkorlik, ma'naviyatchi bo'lib qolaman. Malades. Shu sajdatillik nimasiga potensialiga ishonish kerak-da. Tinch qo'yish kerak. Tinch qo'ysa normal. O'zbek juda ham talantli xalq. Juda zo'r narsalar qila olamiz. Prosta tinch qo'yish kerak esa. Ha, masalan, Go'ro'g'li normal serial qilardik. Bo'lishi mumkin edi, Go'ro'g'lidan qilsa bo'lardi. Masalan, qabr sahnalari, keyin qahramon. 1000 yil oldin yozilgan zo'r eposda, uni butun dunyoga yoysa bo'lardi masalan. O'yin qilsa bo'ladi uni. O'yin qilsa bo'lardi zo'r qilib. Juda ko'p bizda unaqa qahramonlar ham, obrazlar ham, asarlar ham normal. Qilyapti. Qilish kerak tamom. Yana bitta misol aytsak, kun tug'mish bilan Xolbekka tushida ko'rib bir uzuk taqishini, uni ham romantik kinoni aytolmaga aylantirsa bo'ladi-da. Ay, unaqani o'zidan, Alisher Navoiyning Hamsasini o'zidan qanaqa veliki narsa yaratsa bo'ladi. Masalan, qo'yib bersa. Xuddi shu kun tug'ish Xolbekka serialda Your Name bor-ku, Makoto Shinkai'dan emas. Xuddi shu serialda tushida qayerda ko'rishadi, tanasi almashib qoladi, boshqa bo'ladi-ku. Da, u qancha odam ko'rdi, qancha tarqaldi u narsa. Bizda ham praktikada o'xshash sujet bor. O'shaning uchun ishlash kerak. Sotish kerak. Nimaga hozir masalan kinoteatrlarga borsak o'zbek kinolari yo'q? Endi masalan nimaga? O'zbek tilida kino. O'zbek tilida o'zbek kino вообще yo'q o'zi. O'zbek tilida. Ha, masalan, nima tilini o'zbekcha tarjima qilishmaydi yo bu yo'q. Tarjima qilishmasligi ham nimaga o'zbek kinolari yo'qligi ham, ya'ni o'zbek tilida kino ko'rish umuman yo'q demoqchi emasman, bor, kam. Faqat rus tilida, rus kino. Rahmat, o'shalar bor ekan ham. Rus tilida ko'rishga. O'zi umuman. Endi to'g'ri, bu sistema ishlamasligidan dalolatda. O'zi aslida qanaqa bo'lish kerak? Mana masalan, chiqdi, Mstители. Bizda rus tilida qo'yiladi-da, borib ruschada ko'rasan. O'zi aslida O'zbekiston bilan ham ular qanaqadir bir shartnoma qilib qo'ygan bo'lish kerak edi. Endi ular kelib turib O'zbekiston sizlar bilan shartnoma qilaylik demaydi-da, O'zbekiston chiqish kerak Marvelga. G'ururlimiz. Biz mag'rurimizda o'zimizcha u kelish kerak. Qozog'dan sotib olamiz. Fagini o'zi kelish kerak-da. Aka salomlik, yaxshimisizlar? O'zbekcha iloji bo'lsa gapirish kerak, keyin bular mayli deb to'ylab ko'ramiz deyish kerak-da. Achiq, aytmay qara, xudo xaring bergur. Bizda ham mana katta bozor, salkam 40 millionli aholimiz bor. Kinoni bizga bersang tarjima qilamiz deb turib o'zi industriyani yo'lga qo'ysa bo'lardi, kinoteatrlarni ko'paytirsa bo'lardi. Kinoteatrlar ham kamdi. Masalan, Toshkentning o'zida ham qancha 3 millionli aholi bor joyda 30 ta ham kinoteatr chiqmaydi. Viloyatlarda bittadan bor, viloyat markazida. Masalan, Xorazmda ham bilaman, bittagina kinoteatr bor. U ham madaniyat boshqarmasiga tegishli bo'lgan. Endi o'zbek kino o'tdi madaniyatga. Surxondaryoda kinoteatr bormi, bilmas ekanman. Kirsangiz o'zingiz xohlagan kino qo'yib beradi. O'zi kinoteatr qanaqa bo'lish kerak? Sen uyingdan chiqib peshkom yurib, 10 minut peshkom yurib kinoteatrga yetib borishing kerak-da o'zi aslida. To'g'ri, kinoteatrga borish bu qanaqadir, "Vau, qachon kinoga boraman" bo'lish kerak emas. Endi uyda o'tirib ham, ketdi kinoga deb turib, o'tiring, nima bo'ling, nima aking, nima keyin siningni olib chiqib ketishing kerak-da. 10 minut peshkom yursang, normal kinoteatr bo'lish kerak. Bu sovetskiy merosga teskari bo'lsa kerak, chunki men ota-onam aytib berishardi, madaniyat o'sha nodar etgan joyga borib,
disko raqqosini prям 7 marta qayta borishganmi kino ko'rishgan ekan. Indis kino qo'ysa bo'ldi ketgan kechqurun yoshlar yig'ilib, talpa to'la odam anshlag, ana shunday indis kino ko'rishgan ekan. O'sha aytgandek naqadar o'zgacha voqea kerak edi, borish kerak edi. Ertalab Hindcha kinoga yomon talab ko'p. Anaqa bitta kinosi bor-da o'zbeklarning. Mirza o'ynagan kinosi bor-da. Hindcha kino bering deydi. Hindcha kino yo'q, italyancha anaqa kino bor deydi. Ko'zlarim yo'lingda. Ko'zlarim yo'lingda dedi. Yo, indiski kinolar men Adam rahmatli kichkinaliklarda kinomexaniklik qilgan ekanlar-da, endi yozda soqqa topish uchun. O'shanda aytardilar, kinoni kerak bo'lsa otini o'zgartirib boshqadan qo'yib yuborardim deydilar-da. Tanso diskoni qo'yar ekanlar, 2-3 marta yangi kino yo'q-ku. Mitxoning sarguzashtlari turib qo'yaverar ekanlar. Odamlar ham kelib, bo'pti mayli, hech narsa yo'q, turib ko'rib o'tirishar ekanda. Ya men dadam shu kino nimasida ishlaganlar, 30 yil ishlab pensiyaga chiqdilar-da. Kino mexanik bo'lganmilar? O'zbek kinoda ishlaganlar, Qashqadaryo bo'limida. O'shanda oldin aytadilar, o'sha vaqtlarda 90-2000-yillarda odamlar talpa bo'lib yig'ilardi dedilar, bitta kino ko'rish uchun. Hindchami, boshqami. Juda tiqilib ketadi. U bayram bo'lgan kino kelganligi. Netflixda kino po'shgan bor-da, uyda o'tirib ko'raman. Ha, prosta zamon o'zgardi. Oldin uyingda o'tirib kino ko'ramasding-da. San уже tug'ilganingda kanal ko'p bo'lganda, men kichkinaligimda 4 ta kanal bo'lardi-da. Jumonga ko'rardim. Men o'ylasam 4 ta telekanal bo'lardi-da men kichkinaligimda. Uni ham 3 tasi obedgacha ko'rsatmasdi. Obeddan keyin boshlanardi. Ertalabdan qo'ysang faqat O'zbekiston telekanali bo'lardi. U ham shu чисто bilmayman axborot u yoq bu yoq bo'lardi. Bu yo'q edi telekanal. Parabolitskiy antenna, kabelnilar keyin paydo bo'ldi. 105 ta kanallar. Ha, men adashmasam bir 5-mi 6-sinfga o'tganimda kabel paydo bo'lganda, Nickelodeon degan kanal chiqqandi, детский kanalda men miyam portlab ketgandi. 3 oy kanikulda ko'chaga chiqmaganman, televizor tagida yotganman men. Shunaqangi ko'rganman, chunki o'ylasam 4 ta kanal bo'lganda umringda-da, baxot 100 ta kanal bo'lib qoldi-da. Plus yana faqat multi beradigan kanal bor-da. Men esimda bor, Uchini Story degan multilar bo'lardi. Biz kichkinaligimizda DuckTales, boshlan. Yakshanba kuni ertalab shuni 8 da turib ko'rardik akam bilan. O'ylasam, shu multini ko'rish uchun yakshanba kuni 8 da turardik. Chunki sen u multini agar yakshanba kuni 8 da ko'rmasang, bo'ldi, hech qachon ko'ra olmasding. Bo'ldi, qulay seriya. Ha, qadri bor. Qadri bor. Hozir masalan qadri qolmaganda, bo'pti, sketch qilib olaman, keyin ko'ra olarman, YouTube'ga chiqar, o'tib chiqar, bir narsa deysan-da. Oldin u payt unaqa narsa yo'q edi-da. Ash efirni ketgan kuni ko'rsang ko'rding, ko'rmasang bo'ldi, hayoting davomida hech qachon ko'ra olmasding. Hozir seriallar bo'ladi-yu, mana shu serial qo'ygan kuni butun shahar ko'chalari jim bo'lib qolgan deydi. Kichkinaligimda shunaqa bo'lardi. Mahallada hamma yig'ilardi. Paxtib serial boshlanardi, Esmeralda bo'lardi, Dikaya Roza bo'lardi. Yana bir narsa. Bu mahallada hech kim qolmasdi, bombosh bo'lib qolardi. Hamma uyga kirardi, serialni ko'rardi, keyin hamma chiqardi, gaplashardi. "O, ko'rding nima bo'lar ekan keyingi seriyada?" bo'lardi. Eslayman, O'zbekiston kanalida Dr. House qo'yishni boshlaganda, bilmam qayta qo'yilganmi yo'qmi? Hozir ujin, obed, hamma plan Dr. House ga moslangan bo'lar kerak. Dr. House ko'rilishi kerak. Dr. House ovqatlanib ko'p bo'lmasa kerak. Biz ko'rardik. Keyin bitta bir xil tipdagi odamlar bo'ladi-da, san'atni rost mana ishqibozlari bo'ladi-da. Bizda bitta shunaqa tanishimiz bor-da, 90-yil, 2000-yildan keyin birorta kinoni ko'rmaydi. Tanimaydi ham, musor deb biladi masalan. Ko'p kino haqida gapirsak, o'tgan safar kommersiyani hate qiladi, kommersiya kino. Masalan, kim u hozir kim haqida gaplashyapmiz? San'atshunos o'zi. San'atshunos. Masalan, men ko'raman-da eski kinoda klassika, mana bir xil payt ko'raman klassika to'g'risi, jaydar bo'lsam ham klassika ko'raman. Klassika qandaydir menda miyam yetmaydi deb o'ylayman nimagadir yoki men tushunmayman rostdan tushunarsiz olingan deb o'ylayman, ko'rmayman. Lekin hozirgi masalan yaxshi parazitlar, koreys kino bor, yotib olib ko'raman-da. Koreys kino juda ko'p kinosini ko'rib tashlaganman. Lekin eski klassikaga kelganda biroz rangsiz, ba'zi dialog yo'q kinolar bor-da, da zo'r dialog yo'q, lekin kinoni qanday dialogsiz men tasavvur qila olmayman-da. Klassika deganda nima nazarda tutasan? Sovetskiy klassikami, o'zbekskiy klassikami? Klassika ham klassikadan farqi bor-da. Tarkovskiy, Bergman, Antonioni, Janluka Endi qara, o'zingni majburlab ko'rishing shart emas. Masalan, aytishadi-yu, Tarkovskiyni ko'rish kerak, Bergmanni ko'rish kerak deydi-ku. Rejissor bo'lsang, kinoga qiziqsang, ko'r. Bitta kinosini hech bo'lmasa ko'r. Va Tarkovskiy kimligini bilishing kerak. Tarkovskiy degan явление nimaligini bilishing kerak-da. Ko'rganda qaysi kinosi, sinopsisini boshqasini o'qiganda o'zingga eng yaqinroq bo'lganini bittasini tanlab ko'r. Shu odamning ijodi hurmati oxirigacha ko'rib qo'yish kinoni. Chunki u kinoga 2-3 yil umrini sarflagan bo'ladi. Sen 1,5 soat vaqtingni ayaman, ko'rib qo'y. Lekin o'zingni majburlab uni butun filmografiyasini ko'rib chiqishing shart emas.
Если это не твое, если agar ketmayotgan bo'lsa, o'zingni majburlama. Zачем? Lekin bilib qo'y. Qanaqa Tarkovskiy yomon deyish endi bu savodsiz odamning gapi. Tarkovskiy yaxshi, faqat men qabul qilmaganman. Menga to'g'ri kelmagan. Desang, это нормально, hech kim xafa bo'lish kerak emas. Masalan, men ham studentlarimga aytardim-da, "Voy, xudo xayring bergur. Italyanskiy neorealizmni ko'rib qo'y, Новая волнani ko'rib qo'y, frantsuzskiy. Bergmanni обязательно ko'rib qo'y. Hamma kinosini ko'rma, sevib tashama. Sevimli kinoning qaysi, седьмая pechat deyishing shart emas. Ya, вот mana ko'raman, Tarkovskiyning Ivanni bolalik degan kinoni ko'rdik-da, men bilan birga tushdik. Ham tushaman-da, cho'zib fignya bilan uxlab qoldim o'rtasida juda. Keyin bu aytibdi, "Sen chumosan, tushunmaysan, g'alchasan. Tarkovskiyni tushunmaysan, sen odammasan, gaplashmaysan." Haqorat ketgan. Yo'q, shunaqa haqorat ketyapti-da. Men keyin o'ylayman, yana qayta ko'rdim-da keyin kinoni. Sen haqorat qilsang, Tarkovskiyni sevib qolmaydi deb baribir chunki-da. Men qayta ko'rdim, yana qayta ko'rdim, men hech narsani tushunmadim. Sal o'zgarish bo'ldi, lekin wow deydigan narsa bo'lmadi-da menda qandaydir. Ivanni bolalik degan kinosini, boshqa kinosini ko'rganman. Bu birinchi kinosi, birinchi kartinasi, lekin velika kartina, chunki debyutniy kartina bo'lib turib, Venetsiyada главный priz olganda u. Venetskiy festival bor-ku, o'sha yerga yuborilgan kinosi, bechara o'zi ham bormagan, kinosi yuborilgan, o'zi uni boshqa rejissor olishni boshlagan uni, keyin u ish eplolmagan keyin haydab yuborishganda, bu yoqqa kelgan, sen institut bitiribsan-ku, keyin mana shu kinoni olib qo'ygin deyishgan. Yo'q, boshqatdan olgan, hamma olingan materialni yo'qqa chiqarib tashlab boshqatdan olgan. Venetskiy festivalda главный priz olgan, shu chiqqan yili. Haqiqatan bu mo'shni kartina, endi nimaga yoqmagan, bir narsa deya olmayman. Qarang, Sarvar aka, nima tushunmagan. Lekin eng zritelskiy, eng смотрибельный kartinasi shu, chunki qolganlarida уже undan berib tashaganda yana ham murakkablashib ketgan. Bu eng zritelskiy kinosi. Qaradak bor, xo'p. True Detective, Nastasia Detective seriyasining yoqqan, prям kayf qilgansan, to'g'rimi? Qarang, so'rashdim. Nastasia Detective hozir chiqqan narsa. Atashmasam 2-sezonidami qotilni izlab borgan paytda o'sha Ivanova Detstvaga nimasi bor, atsilkasi, referens bergan. Pachot shlapa yechib qo'yishdi. Qayindir babu menga paradoksda, u qayinda hurmat qilmaslik. Tarkovskiyni kinematografi moshinida, слишком kuchli. Yo'q, masalan, Tarantino yaxshi rejissyormi sizningcha? Kristofer Nolan yaxshi rejissyormi? Yana kim bordi? Kim Ki-duk yaxshi rejissyormi? Men shu uchalasini почти hamma kinosini ko'rib chiqqanman-da. Ko'p, почти 95% yoqqan. Lekin Tarkovskiy menga yoqmagan. Hay bo'lishi mumkin, не твое. Bu yomon emas. Bo'lishi mumkin, normalniy. Tushundingmi? Senga boshqa rejissyor. Masalan, buchi xuddi bilmayman, mastava yoqtirmayman degandek gapda. Kimdir mastava yaxshi ko'radi, sho'rvani kimdir mastava yoqtirmaydi. Bu normalniy, yoqtirmasa majburlab yedirmaysan-ku. Masalan, Tarantino ham veliki rejissyorda, chunki unaqa unikalniy stil hech kimda yo'q. To'g'ri, aytish mumkin, hammadan o'g'illaydi deb. Hammadan o'g'illagan bo'lsa, yorib o'g'illaydi desa-to. O'g'illab turib o'ziniki qilib chiqarib beradi-da. U kinoprokatda ishlagan bo'ladi-ku. U kichkinaligida tinmay kino ko'rgan odamda, u miyasi shunaqa-da, u boshqachasiga qila olmaydi. Lekin mana hamma joydan o'g'illasa ham unikalniy narsa chiqarib beradi-da. Tarantinoning stili nepovторимый. Unga harakat qilish, o'xshashga harakat qiladiganlar juda ko'p. Lekin u baribir unikalniy, o'zini pochergi bor. Любой bitta kinosini ko'rsang, точно Tarantino olgan deysan-da. Juda murakkab rejissurasi bor. Bir xil sahnalar bo'ladi, shunaqangi uzundan uzun, shunaqangi murakkab bo'ladiki, ko'rib bilan o'rasan-da. Vasha qiyin-da. Texnik planda ham nihoyatda qiyin ishlar qiladi-da. Повествованияsi masalan qiyin bo'ladi. O'tdan olib anaqasi kriminalniy chtiva kinosi, g'or asar deb o'zbekcha tarjima qilsa bo'ladi, menimcha. Jinoiy cho'pchak deb eshitgan tarjimasini. O'zi Pulp Fiction degani, ana takoy anaqa asar degani-da, yengil asar degani, g'or asar deb o'zimcha tarjima qilganman. Kanskiy festivalda главный priz olgan. Tushunsam, o'sha yili Mixalkov ham borgan, o'zini Utamyonning so'nsisi bilan u Grand Prixni olgan, как бы ikkinchi o'rin hisoblanadi. Главный prizni Tarantinoga berishganda, u rosa jahli chiqib qaytganda, deb kelganda, o'zi tan olmagan. Endi Kanskiy festivalda o'tirgan odamlar ham jinni emas, o'zidan o'zi berib yuboradigan. Chunki bu kinoda yengillik bo'lganda, hech kim qilmagan ish qilganda o'sha paytda. Chunki shunaqa rejissyorlar bo'ladi, shunaqa kinolar bo'ladi. O'sha kino haqidagi muayyan bir tushunchalarni u kengaytiradi. Mana hech kim bu ishni qilmagan bo'ladi. Birinchi marta birinchi marta mana shunaqa ish bo'pti-ya deysanda. Masalan, men tan beraman Tom Tykverga. Tom Tykver men veliki rejissyor deb hisoblayman. Garchi hozir pashda kino olmayotgan bo'lsa ham nimaga? Chunki u odam hid haqida kino olgan. Hid haqida. O'ylayapsanmi? Anaqani ko'rmaganmisan? Parfumer ko'rgansan? Parfumer. Kitobi ham bor, bilmaysan-da. Tuyaqali. Patrik Ziskind, Xudo xayring bergur.
Ana parfumer degan kino bor-da, sizlar bilan gaplashsak. Men o'ylayapsam, hid haqida kino. Это невозможно-da bu narsa. Chunki kino bu birinchi o'rinda audiovizual deyiladi. То есть kartinkani ko'rasan, ovozni eshitasan. Men o'sha parfyumeri ko'rganimda men hidni his qilganman. Da, rosa. Bu yuksak mahoratdan dalolat beradi. Sen kino orqali hidni agar o'tkaza olgan bo'lsang, bu yuksak mahoratdan dalolat beradi. Ha bo'lmay. Chet настроение ketdi. Как раз finalniy ssenasi Nodir kayf ko'rsa kerak. Bugun borib parfyumeri ko'rdi ekan. Asha yozib qo'yadi hozir. Shunaqa parfyumerga o'xshagan yaqinda ana kino Von Kar-Vayt kinosini ko'rding-ku? Любовное настроение. Великий кино ham, ha. Chunki любовное настроение chiqarib bergan. Именно muzikasini aytmaysanmi? Voshcha asar. Ranglar, ranglari, kompozitsiyasi, kadrlari kinoni kengaytirgan odamlar-da. Kino qanaqa bo'lishi mumkin degan savolga sal bunda bir yarim qarich bo'lsa ham sal o'zgartira olgan odamlar-da. Masalan, anaqa nimaga shuncha priz oldi? Roma, Cuaronning kinosi. Ko'rmaganmisizlar? Ko'rsangiz qo'ying. Serialmi yo kino? Yo'q, kino Roma deb nomlangan. Serialmi? Kino. Лучший filmni ham oldi, adashmasam. На иностранном языке Оскар oldi, лучший rejissuraga oldi. Keyin Venetsiyada adashmasam главный priz oldi. Nima? Настроениeni ko'rsata olganda. Nihoyatda qiyin narsa-da bu atmosferani chiqara olish. O'sha 70-yillar Meksikadagi bitta ko'chani ko'rsatganda, o'zini bolalik o'tgan deymizmi, bilmayman. O'sha paytda muhitini chiqara olganda, sen shu kinoni ko'rsang, haqiqatan shu Meksika 70-yillarda yurganda o'zingni his qilasan-da. U ana ikkita aktyor kelib turib gapirib, men seni sevaman, sen meni sevmaysan, u o'ldiramiz, aning pulini o'g'irlaymiz, u o'z yo'liga, lekin bunaqa atmosferani chiqarib berish, o'sha paytda muhitini chiqarib berish nihoyatda qiyin-da. Men shuning uchun har doim aytaman-ku, sevishganlar veliki kino deyman-ku, Ilyos Muhammedov kinosi o'zimizning o'zbek kinolarining ichida. Chunki atmosferani chiqara olganda juda qiyin narsa bu. Xarakter chiqarish qiyindir o'ziga yarasha, yaxshi dialog olish qiyindir, yaxshi syujet qiyindir, intrigani ushlab turish qiyindir, lekin o'sha qanaqadir sen tomoshabin sifatida ko'rmagan, tomoshabin sifatida yashamagan muhitga seni kirgizib olish bu nihoyatda katta mahoratdan dalolat beradi. Men bu o'zbek kinosida 2000-yildan keyin, 2005dan keyinmi kinolar olingan-ku. Deylik, o'zingizni kinongizni, xohlasangiz o'zingizni kino eng zo'r 3 ta deb ayta olasizmi yo'qmi? 3 ta chiqmaydimi yo? Eng zo'r deyishga. Kinolarmi o'zimizdagi? 2005dan keyin. Сразу o'rtada. Такой что savol qo'yamiz. Vashchiligani stupirga tiqib qo'yadigan savol bor. Yo, 2005dan keyinmidi, yo'qmi eslolmayman-u, menga bo'pti, mayli, o'pishish. Tavarish Baykenjayev menga juda yoqadi. Anaqa Yusufroziq kinosi haqiqatan zo'r kino olganlar. Zo'r bizani nimamizni ko'rsatganlar, bir qanaqadir tariximizni, boshqasini. Parizod menga yoqadi, chunki nihoyatda yuksak did va mahorat bilan yaratilgan poetik kino bu. Любой dunyoda любой odam ko'rsa, kinoni tushunadigan любой odam ko'rsa Parizod. Zarina Nizomdinov o'ynagan Innamiyu turra degan kinosi bor o'zi bitta dona. Mototsiklga bitta bola o'tkazib olib yuradi-yu, molni bitta uyga olib beradi, keyin ikkinchi uyga olib beradi. 2012da olingan Parizod. Ko'rmaganmisan? Menimcha ko'rganman. Просто kino nomini eslolmayman. O'rtasidan boshlaysiz, yo'qmi? Tohir Saidov o'ynagan. Ishqilib 2012-yilda olingan, oxirgi plyonkaga olingan kino o'zbek kinoligi. Uchinchisi Maryam. Nimaga? Просто siz kinoni yaxshi ko'rasiz. Zo'r kino, zo'r olingan kino. O Maryam faqat yig'idi, menga shunisi yoqmagan. Chuvasan, Shahzoda ham yig'lab o'tirgan bo'ladi, bolaligida ham yig'lab o'tgan bo'ladi, adasi ham yig'lab o'tgan bo'ladi, oyisi ham yig'lab o'tgan bo'ladi. Bu kinoni o'rtasiga qarasang, ani Ulug'bek Qodirov ham yig'lab o'tirgan bo'ladi. Bor advokat-da, u himoya qilganiga u ham yig'lab o'tirgan bo'ladi. Ulug'bek Qodirov o'lib ketadi. Ha, o'zidan o'zi bunday itarsib. Bilmadim, agar hazil bo'lgan bo'lsa-ku, hali shu kino uncha emas. Tak, nima dedim? Tavarish Baykenjayev zo'r kino dedim. Parizod zo'r kino dedim. Keyin buyoqqa olinganlardan o'zingizniki bo'lsa ham aytursangiz bo'ladi. Yo, unchalik emasman. O'tavam yaxshi kino. O'tavam. Takoy topchik kino. O'zi aypaga zo'r rejissor. O'ta ko'rmaganmiz. Hozir 3 ta kinoning ikkitasini aypaga olganlar-da. Ayb Shahobiddin. Novdachi. O'tgan safar ham aytib o'sha. Novda yaxshi film. Zulfiqor Musoqov. Novda o'sha syujetda neydi? Kanon yashab qo'yish, man olingan o'sha nimani qanaqadir stilni yashab qo'yish. Endi 2005 men bu narsalardan keyin dedim-ku, shuncha atak masalan anaqalar ham zo'r.
Osmondagi bolalar birinchisi великий kino baribir. Nima degan ta'birda har holda mani pokoleniyam uchun это великий kino chunki bizlar uchun ham вообще qayta necha 20 martalab ko'rganmiz. Avatarkalarga qo'yilib, ana statalarni qizlarga aytdilar, ketsang ketaver o'sha endi. Bo'lmaydi, boshqa joy aytiladi. Televizorni ochib qo'yib turibdi, nima ko'ramiz? Topolmasak, bo'l osmondagi bolalar qo'y. Hech bo'lmasa yana bir marta 50-marta. Men o'ylayman, Novdagi o'xshagan o'sha koloritda kino olinsa hozir ham yeydi, odamlar ko'radi. Endi 3 dushavniy kino. Osmondagi bolalar 3 chiqdi-yu, ko'rmadik biz. Siz ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Nima deysiz? Bitta so'z, faqat boshqa narsa aytmang. Ko'p mayli aytmayman. So'ramaylaring. Tushunarli. Hozir montajda fonga qo'shig'ini qo'yib qo'yamiz saralaga. Umr o'tmasmi? Ko'ring. Kimlarnidir hasrat yengadi. Ha. Shunaqa. Men ham o'sha yosh payt uchun ko'rib olganmiz o'zimiz. Tak. Sizga bitta senzura qopti faqat gaplashmagan. Ya men uni so'rab olay. Bularga endi Akira Kurosawachidan urushsam bo'ladi. Kimmi? Akira Kurosawachi ikkalasini jang qilsam. Men ko'rganman kinosini. Ran degan kinosini ko'rdim men. Ranni ko'rganmisan? Ko'rib olib olgan shu kinoni. Ko'zi ko'rib olib qolgan. Ha? Ko'r holiga shu kinoni olib, lучший film uchun Oskar olgan. Akira Kurosawa великий odam. U g'arb tomoshabiniga va o'rtoqlar Osiyoda ham kino bor degan birinchi odam bo'ladi. Chunki ungacha Osiyoda kino borligini g'arbliklar hech bilmagan ham-da, o'zi bilan o'zi yuraverganda. Birinchi marta uni Rasimon kinosini ko'rgandan keyin blin deyishganda, nifiga zo'r kino ekan bu deyishganda, o'sha payt Oskarda лучший иностранный film degan nominatsiyani o'zi bo'lmagan. Shunga berishgan. Ha, shu kino shu darajada zo'rligidan to'xtab biz alohida nominatsiya qilishimiz kerak deganda, лучший film на иностранном языке deb turib, alohida nominatsiya qilib unga Oskar berishgan. Rasimon kinosiga. Akira Kurosawa великий rejissor. Ran kinosini bechara qaraganda ko'rib olib qolib olgan. Anaqamidi u epik drama bor. Macbeth Ran, Macbeth asosida, Shakespeare Macbeth asosida qilingan. Yaqinda ko'rayotgan ekanman. Ana u o'zbeklarda eski bolalikda sizlarga aytib berganman, ertaga bo'ladi-ku, cho'p topib keladi deydi, otasi deydi, o'g'lim mana qara deydi, bittadan cho'p beradi, sindir deydi. Keyin 5 tadan cho'p beradi deydi, uchalasi ham sindira olmaydi deydi-ku. O'sha kinoda sindirib qo'yadi. Otasini rivoyatini harom edishing qiladi. Tentak qoldim borga ko'rib. Ko'rish kerak. Ya mana deydi, ahil bo'lsa ham sindirsa bo'ladi-ku mana deydi. Keyin Звездный войны bor-ku. Звездный войны Akira Kurosawani bitta kinosidan ilhomlanib qilingan. Seriozmi? George Lucas ochuvchasiga bu narsani aytgan. Телохранители deb nomlanarmidi bir narsa edi kinoni oti, hozir adashayotgan bo'lsam uzr. Qarochi unda qanaqa bo'ladi? Mana shunaqa syujeti bir xil, mana bu yerda anaqa R2D2 bilan C3PO ikkalasi yuradi-ku, qirolichani, prinsessani himoya qilishmoqchi bo'lib, bir narsalar bo'lib. O'sha temani birinchi marta Akira Kurosawani kinosida bo'lgan. George Lucas uni yoshligida ko'rgan. Anaqa Qarash havas qilganda ssenariysini yozgan, ish film bo'lgan. Даже qanaqa Jedi so'zi bor-ku, Jedi so'zi ham o'zi tegi yaponskiy nimalarga borib taqiladi-da. O'sha tildan olgan. Jedi shunaqa edi. Akira Kurosawani ta'siri nihoyatda kuchli. Kino industriyaga ta'siri nihoyatda kuchli. Masalan, Mstителini oladigan bo'lsang, formula darajasida ko'radigan bo'lsang, сильные люди собираются для того, чтобы защитить. To'g'rimi? Bir nechta kuchli odamlar yig'ilyapti-da, birga Mstителini anaqasi formulasi-ku, 7 samurayev xuddi shunaqa. Qishloq bo'ladi. Ular pastdan qaroqchilik kelib turib, ularni chilib turadigan bo'ladi. Keyin bular boradi, aytadi, iltimos bizani himoya qilinglar, bratlar deydi. Keyin 7 ta samuray birlashib, ozgina nima qilib, nima deydi, trenovka qilib, u yoq bu yoq qilib, xalliga qarshi kurashishadi. То есть dafiga kinolarni qanaqadir formulalari boshqalari nogi, короче, borib Kurosawani ijodiga taqiladi. Kurosawa shuning uchun asnovasi deb. Kinosini ko'rmagan taqdiringda ham, ko'ra olmagan taqdiringda ham prosta shunaqa inson borligini bilib qo'ysang zarar qilmaydi. Agar kinoga qiziqadigan odam bo'lsa, kinoga qiziqmaydigan bo'lsa, bitta kanishda. Короче degan, fransuzlarga kimdir sigaret chekkan, palto kiyib olgan yigitni kameraning atrofida aylanib yurishi kino maqsadini aytish kerak deganda, bizda ham shunaqa qoida bormi? Biz aytishingiz kerak odamlarga, ijodkorlarga ham bilmadim, olayotgan odamlarga-da. Men har doim aytadigan gapim bor. Ikkita odamni bitta xonaga olib kirib qo'yib gaplashtirsangiz kino bo'lib qolmaydi deyman-da. Rostdan-da, ikkita odam o'tirgan bo'ladi, bitta o'sha bilan beriladi. Podkastga o'xshaydi. Mana podkastda qanaqa, bitta o'sha bilan ikkita guruh bilan qo'ysa, normalniy-da. Bu chunki podkast. Unga ortiq narsa kerak emas-da. Bizlar afsuski shu kinolarimizda yosh podkast o'rinda olinadi-da. Ey yomoni shunda. Yo'q.
mana shu to'pshi ikkita guruhni man qo'ysin kino bo'lib qolmaydi. Anavi ham bor-ku. Bitta yovuz qaynotib topib qo'ysa ham stram bo'lib qolmaydi o'zida. Ha. Bitta narsa bor-da, mana san'atda har doim aytiladi-da, etud qo'yasanmi, boshqa qilasanmi? Asnova konflikt bo'lish kerak. Konflikt bo'lsagina qizuv bo'ladi, konflikt bo'lmasa qizuv bo'lmaydi deb aytiladi-da. Konflikt degani u faqatgina baqir-chaqir degani emas. Janjal degani emas-ku. Ha, u обязательно bir-biriga qarab, urib, tepib, so'kib, qarg'ash. Konflikt birinchidan ichki konfliktdan bo'lishi mumkin. Ya'ni быть или не быть, ha? Qolmoq yo qolmoq sudirmaslar. Shuni o'zi ham konflikt bo'lishi mumkin. Yoki ikkita odam bir-biriga baqirmasdan, urushmasdan ham bo'ladi-ku konflikt. Tushunmovchilik tako, ya'ni bizda bilmayman, shu обязательно baqirib, bir narsalar yuz ko'rmas bu. Nima bu deysan? Yaqinda bitta nima bo'ldi-da. Ma'lum bir gap kelganda aytib qo'y. Bitta britanskiy kino ko'rdim. Balling otini hozir islomiyman deb kalla qo'rg'irish qilib bitta planda olingandi. Kino boshidan oxirigacha, boshida bosh qahramon bunda yurib keladi-da. Anaqaniki restoranda ishlaydigan bo'ladi. Restoranga kiradi. O'tda odamlar, kuxnyada o'zini problemalari, buni o'zini problemalari, ozgina giyohvand bo'ladi, nimadirlar bo'ladi. Butun kinoni uzmasdan bitta planda olgan. Haqiqatan tochka kipeniya adashmasam, esladim. Tochka kipeniya adashmasam nomi. Zo'r kino. O'shanda bitta epizodi bor ekanda. Oshxonaga bundoq kirdida, shirinlik pishiradigan ona bola ishlayapti-da. Mamashkasi yosh bola. Birga ovqat qilyapti-da. Bunda keldi-da, mana bunaqa shakar qo'shib, yo'q bir narsa deb ketdi-da. O'g'li ishlayapti. Oyisi ham ishlayapti-da. O'g'li kiyimi unda uzunroqda, qo'llari mana tap-tap qo'yotganda teyapti-da. Endi unga boshqa narsaga teyapti-da. Bolasi onasi bundoq qaradi, kiyimini yig'ishtirgan, mana tortgan kiyimini deb bundoq qilib tortuvdi. Men bunda kesilganlari bor ekan-da. Uni ko'rdi-da, bola ham bundoq ko'rdi-da, bundoq tushirib yubordi-da. Ikkalasi jim bo'lib qoldi-da. Zo'rda epizodni ko'rsang-da, anaqa jim bo'lib qoldi-da. Xotin bundoq turdi-da, bundoq qilib yig'lab yuboraman deb o'zini bosdi-da, bundoq qildi-da. Suitsid. To'li suitsid qilmoqchi bo'lganmi? To'li, endi shunaqa deb tushundim-da, bundoq qilib turdi-da. Bolam dedi, men seni yaxshi ko'raman dedi, bitta quchoqladi, sinok, что бы ни случилось dedi, мы bu muammoni hal qilamiz dedi. Men sen bilaman dedi, men seni yaxshi ko'raman dedi. Hozir biz ishlayapmiz dedi. Hozir mana shu ishimizni ham tugatamiz dedi. Bu yerda hozir biz drama qilishimiz kerak emas dedi. Uyga borganda gaplashamiz. Bo'ptimi bolam dedi. Mama, я тебя люблю dedi. Haliga всё dedi. Tap ishlashdi. Bo'ldi, epizod dalish ketdi-da. Endi shunaqa epizod taxminan O'zbekistonda bo'lsa, o'zbek kinosida bo'lsa nima bo'ladi? Narkoman kelin degan bir video ko'rdim. Men har zamonda bir trash narsalarni ko'rib turaman-da. Prosta yoqadi endi shunaqa. Odamlarga shuga keldim. Samoironiya bu yaxshi, samoironiya o'zingiz ustidan kula olsangiz malades, bu yaxshi. Odamlar nimani ko'ryapti ekan deb qarab. Ha, chunki millionlab prosmotrlar bo'ladi. Narkoman kelin degan video bor ekan. Hozir pauza qilib ko'rib olmaylik, pash tugagandan keyin ko'raylik. Unda ham qanaqa? Bola qiz uylangan bo'ladi, qiz tabletka ichimi bir bola bo'ladi. Qarochi u narkomanligini bildirmay yuradi. Oxirida keyin narkomanligini bilib qolishadi. Endi bu yerda ham haligi bolani fiks narkoman deb uslubni qabul qilaylik-da. Mana oyisi ko'rib qoldi-da. De o'sha tigi situatsiyada qanaqa chiroyli, qanaqa gрамотный qilinganda, bizda basharang qursin sani, san giyohvand ekansan deb eri kelib buni urdi. Qaynonasi kelib buni urdi. Keyin oyisiga telefon qildi, sizni qizingiz narkoman ekan dedi. Keyin uni oyisi keldi, iflossan, basharang qursin, men endi mahallada qanaqa bosh ko'tarib yuraman. To'g'ri, qizini narkomanligi bilan ishi yo'q. Mahallada qanaqa bosh ko'tarib yurishini o'ylayapti-da. Haligini urib, tepib, baqir-chaqir deb ko'rsang, deysan-da, nimaga deysan-da. Unaqa bu ham konfliktda, mana ona farzandini giyohvand ekanligini bilib qoldi-da. Bu yerda mana qanaqa qilyapti-da, bu yerda qanaqa bo'layotgan. Shu yerda dramaturgiya paydo bo'ladi ekan. Ha, mana shu mahoratdan dalolat beradi. U обязательно baqirib chochidan yurib tortish shart emas-ku. Men hayotda shunaqa bo'lgan taqdirda ham kinoda ham u bunaqa ko'rsatishi kerak emas-ku. Naturalizm darajasiga olib chiqish shart emas-ku. Hojatxonaga masalan qahramonni kirganini ko'rsatish uchun hamma protsess ko'rsatish kerak emas, to'g'rimi? Bunda chiqib kelib turib qo'lini yuvsang, orqada degan suv ovozi ketsang bo'ldi, tushunasan-ku, o'tgan. Lars von Trierdan kutgan bo'lardim lekin. Ha, endi Lars von Trier endi unga yarashadi. U Lars unga yarashadi, chunki Lars von Trier sen uni ijodini bundoq noldan kuzatsang, birinchi kinolardan kuzatsang, bilasan-da, mana uni Dogma degan o'ylab topgan-ku og'aynisi bilan, bilmaydigan odamlar uchun qisqacha bunday tushuntirib o'taylik, чтобы zerikarli bo'lmasligi uchun. 95-yilda Daniyada Dogma degan bitta kinoda yo'nalish kashf qilishgan, o'ylab topishgan. Lars von Trier va uni ikkita do'sti, Wittenberg bilan Thomas Wittenberg yana bittasi nima deyishgan? Biza 100% haqiqiy kino olamiz, realistik kino olamiz, ya'ni svet qo'ymaymiz degan, kameramizni shtativi bo'lmaydi degan,
spesifikalarni ishlatmaymiz degan, даже grim qilmaymiz degan. Kinoda nima deydi, tagidan muzika ketadi-yu, muzika ham qo'ymaymiz degan. Agar shu kadrni o'zida xonada qayerdandir muzika, radio padio o'ynayotgan bo'lsa bo'lishi mumkin, undan alohida qilmaymiz deyishganda. Даже штатив bo'lmaganda, pram qo'lda olishgan, bu qimillab yotadi, bir ani jinsaga kameralarda olishganda, bundoq tepaga ko'tarilish kerak bo'lsa, pram shtativga qo'yib, shtativga emas, shvabraga qo'yib ko'tarishganda, ya'ni sof kino qilamiz degan. Dogma 95 degan yo'nalish bor. Xolasizlar ko'ringlar bitta ikkita kinolarni. Танцующая в темноте degan kino bor, Рассекающие волны degan kino bor, Идиоты degan kino bor. Ha. Idioты. Просто o'zinglar uchun ko'rib qo'yinglar, для разнообразия. Endi Lars von Trier mana shunaqa kino olishdan oldin u Kanskiy festivalda 2 marta texniskiy Grand Prix olgan. Epidemiya bilan Yevropa degan kinosiga. Texniskiy Grand Prix bilasanmi qachon beriladi? Qachon son kinoingni mana shu texniskiy nuqtai nazardan yorib yuborsang, bitta ham оплошностing bo'lmasa, operatoring, montajyoring, svet-vetlarni yorib bizib tashagan bo'lsang, beriladigan mukofot. Lars von Trierda 2 ta bor mukofotda. Chosam, u 2 marta texniskiy Grand Prix olib bo'lgandan keyin u zerikkanda, menga yana xuddi shunaqa kino olib 3-mukofotim nima qilaman men deganda jinnichilik qilishni boshlagan. Unga yarashadi demoqchiman-da. Qolganlarga shopillab qoladi. Qolganlar shopillab qoladi. Yasha. Shuncha hamma o'zidan Tarkovskiyni beraverardi. Men har doim aytardim, "Xudo xayring bergur" derdim. Tarkovskiyni oldim, kursovoylarni ko'r. Увольнение сегодня не будет degan so'r kursovoyi bor. Офигительный kino. Nima bo'ladi? Yangi qurilgan dom, odamlar yashayotgan bo'ladi. Случайно yer qaziyotganda dafiga mina topib olishadi. Urush paytida o'shanaqa bekitib qo'ygan joylari bo'ladi-da. Urush paytida kimlardir bekitgan nimadir qilganda, endi u agar xudo ko'rsatmasin bitta reaksiya berib portlab ketsa, haligi dom podyez bilan birga chochilib ketadi-da. Bular nima qiladi? O'sha yerdagi hamma odamlarni evakuatsiya qilishadi, chiqarishadi-da, o'tda. Haligi bombalarni olib, mashinalarga joylab, безопасный joyga olib borib portlatib yuborish kerak bo'ladi. Toza triller. Tarkovskiyni 3-mi 4-kursda olgan kinosi bu toza triller. Undan oldin Hemingwayni Ubiytsi degan hikoyasi asosida film qilgan. U ham triller. Diplom ishini ko'radigan bo'lsang, Katoki skripka degan kinoga u chista film avzrasleniyy bo'ladi-ku. Bola bo'ladi, uni otasi bo'lmaydi, skripka chaladigan bo'ladi. Bitta Katok Haydi degan bitta mujik bilan o'rta bo'lib qoladi-da. U oldin, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha akademический to'g'ri kinolarni olgan. Ivanova Destrem, kстати, akademический to'g'ri kino. Undan keyin Andrey Rublyovda уже sekin boshlagan. Eksperimentlar, bir narsalarni boshlaganda, keyinchalik уже Stalkerga o'tganda, Nostalgiyaga o'tganda, Zerkaloga o'tganda уже berib tashlagan. Unga ham yarashadi-da. Chunki birinchi kinosida Venetskiy festivalda главный priz olgan deyapman. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, eksperiment хорошо, qoidalarni buzish хорошо, faqat oldin qonun qoidalarni yaxshilab bilib olib, keyin buzish kerak-da. Yo'q, qarang. Men nima tasavvur, agar to'g'rilarsiz. Balabanov. Adashmasam, Gruzdevesini olganda unda Grand Prix yo'q edi yoki kan yo'q edi yoki bormi qanaqadir unda ham. Yo'q, Balabanov bratda olgan-ku. Bo'ldi, nima xohlaysan? O'shada nima kerak yana? Gruzdevesi baribir-da dash brat nimasi bilan ham. Yo'q, Gruzdevesi og'ir kino masalan. Kachigarmi nima kinosi bor edi? U ham rosa og'ir kino. To'g'ri, endi chunki bratda olganda. Bo'ldi, bratda olgandan keyin любой narsa kechirimli bo'lgandi. Chunki brat Rossiyada kino yo'q paytida olingan kino-da. U blockbuster bo'lgan edi. Ha, u yorib yuborgan. To'g'ri, o'zi ham aytgan, men noto'g'ri ish qilib qo'ydim, men boshqa aktyor olishim kerak edi. Meni qahramonim o'zi odamlarda nabrot anaqa hissiyotini ksenofobiya bo'lish kerak edi. Nabrot hamma uni sevib qolganda. Mana shu joy noto'g'ri bo'lgan. Chunki Badrov ko'rgandachi, любой bitta bola bilayin, meni ham shunaqa qolgan bo'lsa edi, degan darajada bo'lganda. Chunki вообще zo'r, слишком o'zi u anaqa pastenariy san nora odam bo'lish kerak bo'lgan, urushdan qaytib kelganda bidli bo'lish kerak bo'lganda. Qilib yurib, евреев deydi. Почему? Не знаю, не нравится они мне deydi. Nimaligini ham bilmaydi. U mana shunaqa nedaлекий odam bo'lish kerak bo'lganda, bular просто слишком обаятельный aktyor olib qo'ygan. Professional killerga o'xshab qolgan kinoda keyin. Ikkinchi seriyasidami? Ikkida. Yo, ikkida endi просто endi pul ko'payib ketgandan keyin maza qilishgan. Endi bor narsa, u dokumentalniy filmlarni ko'rsang ham yetadi. Chunki birinchisida pul bo'lmaganda, pram nakalinka qolishgan bechoralar. Keyin film hit bo'lib ketib qolgan. Pul beraman degan odam tiqirib ketib qolgan. Chista Amerikaga borib, maza qilib, jinnichilik qilib, xohlagan narsasini qilib kelganda, uni ham tushunsa bo'ladi, odam-ku, nima deysan? Da. Shunaqa joylar bo'lib turadi hammaga. Har doim hudojnikdan veliki narsa kutilmaydi. Hudojnik ham sizlarga o'xshagan, tomoshabinga o'xshagan oddiy odam. Uni ham oshqozoni bor, uni ham oilasi bor, uni ham bola chaqasi bor.
u ham pul qilaydi deydi. To'g'ri, qanaqadir savdoyi hudojniklar ham bordir. Hamma ham unaqa bo'lishi shart emas. O'zbek kinosining kelajagi umid bormi yo'qmi? Yaxshi bo'lib ketishiga. Aktyor bo'lsa ham bo'ladi, xudo xohlasa. Ya o'zi umuman hozir. Ya men baribir odamda umid bo'lish kerak deb hisoblayman. Ishonch bo'lish kerak deb hisoblayman. Umid oxirgi bo'ladi-yu. Ha, menimcha bitta narsa, shu iloji boricha kinoni tinch qo'yishsa, kinoga hidib aralashverishmasa, kino studiyalarining ichiga hidib aralashverishmasa, kino rivojlanadi. Shunga qarab harakat bormi hozir yo hozircha baribir to'xtab turibdimi? Sekin-sekin. Yo'q, odamlarning o'zidan harakat bo'lish kerak-da. Agar studiyalar o'zi bo'ldi, biz o'zimiz kino qilamiz, o'zimiz bilib, bu yog'i peshana yesa edi, yemasa yo'q deb turib risk qilishni boshlasa, o'zgarish bo'lishi mumkin. Lekin o'tiraversa, qachon davlat menga pul berar ekan desa, unda yo'q, o'zgarish bo'lmaydi. Chunki siz baribir borib o'zbek kinodan o'sha davlat tashkilotidan pul olgandan keyin baribir uni padivo dudku sakrashga majbursiz bugungi sharoitda. Vaholanki o'zi bunaqa bo'lish kerak emas. Chunki o'zbek kino ham hech kim cho'nchagidan pul bermayapti-da, soliq to'lovchilarning pulini beradi. Shunda bu soliq to'lovchilarga kerakli bo'lgan filmlar olinish uchun, soliq to'lovchilarning o'y-xayollarini, soliq to'lovchilarning orzu-umidlarini, ularning dardlarini ko'rsatadigan film olinish kerak-da, lekin afsuski hozir unaqa bo'lmayapti. Kim qo'l qo'yadigan bo'lsa, o'sha odam dardlarini ha, shunaqa joylar afsuski bor. Mayli, endi bor narsani borligicha aytish kerak. Agar yo'q bo'lsa, mana men kino deb turib isbotlashsin. Mana shu kino xalq dardini ko'rsatdi-ku, nima xohlaysan deyishsa, ha, bo'pti, adashimiz, uzr deymiz. Lekin shunaqa kino bor. Burodi yo'q. Men ko'rmadim, sizlar ham ko'rmadinglar. Demak, yo'q. Yoki bo'lsa ham chiqmay yotib xatladadir. Bir marta premyerasi bo'lgan, shu bilan yo'q bo'lib ketgan, chiqadi yo'q. Keyin anaqa o'tgan safar e'tiroz bildirishdi. O'zbekistonda eksperimental kino yo'q degan edikda biz. Bor deyishdi. Hokim bo'lgan eksperimental kino deyish mumkinmi? Bu umuman iqtisodiyot nuqtai nazaridan eksperiment birinchi o'rinda. Chunki biz hozir ko'ramiz, qani shuni orqasidan pul qila olamizmi, yo'qmi? O'zimizning byudjetimizni adbit qila olamizmi? Uni orqasidan yana ham ko'proq pul topa olamizmi, yo'qmi? Balki boshqalar ham boshlar, studiyalar. Ha, masalan, men ishonaman bo'lishi mumkin-ku, qanaqadir streaming servislar bor-ku, mayli Netflix, HBO demaymiz, boshqalari ham bor-ku, mana Hulu bor masalan, keyin yana Kinopoisk bor, Wink bor, Ivi bor, o'shalar sotib olish mumkin-ku. Masalan, qanaqadir Yevropadagi sredniy bir streaming servis beradigan pul biz uchun kosmos bo'lishi mumkin-da. Sразу Netflix bo'lish shart emas, har doim. Ha, masalan, uslovni hol ana shu Netflix hamdagi eng shu chetdagi bir kinolarni qidirib yuradigan bir отдели bordir-da. Ular masalan ko'rib, nima bu desa, mana shunaqa 3 soatlik 7 qismdan iborat film. Bo'pti, 1 million beramiz deb yuborish mumkinmi? Uslovni-da. Ular uchun katta pul emas-da 1 million. Biz uchun 1 million de-yu. Вот. Mana shunaqa narsa ham bo'lishi mumkin-da. Chunki kim o'ylaydi ani Qozog'istonlik anaqa poyezdda ishlaydigan bola muzika qildi-yu. Imambek. Ha, kim o'ylaydi? 6 million ishlabdi shuning orqasida. Grammy yutdi. 6 million ishlabdi chista proslушкаларni hisobidan. O'sha paytda aytiluvdi. Hozir undan ham boshqanda. Hech kim o'ylamadi. Biz hozir boshqacha zamonda yashayapmiz-da. Oldin seni olgan kinoying odamlar ko'rishi uchun kinoteatrga qo'yilishi kerak bo'lganda. Seni kinoyingni uslovni amerikanец ko'rishi uchun sen Amerikadagi bir kinoteatrda kinoying ketish kerak bo'lgan yo festivalda qatnashishing kerak bo'lgan. Hozir masalan inglizcha subtitr bilan qo'yib turib paqtirib YouTube'ga qo'yib bor. Qayerdan bilasan? Ko'rish mumkin-ku. Anaqa Shazam kinosi bor-ku. Birinchi, ikkinchi seriya chiqdi, ikkinchisi uncha yemadi, birinchisi normal edi. O'shani rejissor qanaqa bor qo'yganini bilasanmi Gollivudga? O'zi to'li Daniyalik, to'li Shvetsiyalik. Просто kороткометражный filmlar o'zi uchun olib yurardi. Light Out'mi bir narsa deb nomlangan 2 minutlik ujis korotkометражga qilgan. Unda o'zini xotini o'ynagan, o'zini uyida olgan. Tushunasizmi? Xotini bundoq keladi, svetni bitta o'chirsa, bunda teng ko'rinadi. Odam turgandek bo'ladi. Bitta svetni yoqsa yo'q bo'ladi. Deydi, ko'rganman u. Suspense bo'ladi. Ha, bitta svetni yoqsa yana turgan bo'ladi. Siluet takoy. Hay deydi, bitta svetni yoqsa yo'q bo'ladi. Ki bitta 3-marta svetni yoqqanda voh qiladi, qo'rqitib yuboradi. YouTube'ga qo'ygan. Gap so'zi ham yo'q. O'zi shvetsalikmi shunaqa? Yegan. 6 million tamin ishtidir, prosmotr bo'lgan. Keyin uni ko'rishdida Gollivudga o'sha ular Gollivudda nima faqat soqani o'ylaydi-ku. Men bu yoqqa biz pul beramiz-da, mashinani bizga polnometrajli film qilib ber deydi. Keyin shundan keyin shu ideyasini asosida polnometrajli film qildi. Bir 5 million chama pul berishdi, u 50 million pul ishladi, slovni.
Sen talenting bor ekansan bolam, bu yoqqa kelgin deyishdida, DC уже unga supergiroyika kino berdi, Shazamni. Hech kim o'ylamagan narsa-da. Vaholanki boshlanishi nimada? Prosta uyida xotini bilan 1 minutlik rolik olgan. Hozir zamon o'zgargan. Sal shu narsalarni o'ylab, yaxshi niyat qilib, sifatli narsa qilishga harakat qilish kerak, prosta и всё. Может, yaxshi bo'lib ketar. Da. Zamonlar masalasi kelganda o'zimdan rus podkastlarini sezib qo'yaman. Vavilon ko'rdim, o'shanda aynan kino aytdingiz-ku, biz odamlar kino industriyasi sifatida qarashtirmaydi. Ko'pchilik o'ylayotganda faqat aktyor o'sha buyuk nimalar televizorga qo'ygan narsamiz. Vavilonda aynan birinchi soatini aytmasa, u yog'iga aynan industriya sifatida qarab chiqqanda o'sha ular quyoshda botishini aynan poylashi, kameralar ko'tarib yurishi, birinchi ovoz yozish paydo bo'lishi, qanaqa ular qiynalganini ko'rsatganda, filni chiqarganish. Endi u yog'i yo'q. Zato mana qara boshidan qo'yib beradi. Shuni senga chestniy rejissyorda mana agar mana shu sahnani ko'ra olsang deydi, dalshi ko'rgin deydi. Agar ko'ra olmasang deydi, ko'rmagin deydi. To'g'ri ish qilgan. Birinchi sahnasini o'zida ko'rasan ku, yo qabul qilasan, yo qabul qilmasdan o'chirib qo'yasan-da. Tobi Maguire'dan unaqa zlodeey voy, endi chiqib kelsa vampirga o'xshab, lekin maza qildimi? Mana podolga tushadigan sahnasini zo'r qilgan, yurib boradi. Vashshi. Zo'rgina qilgan. Nima deyapti, inson olinchalik qolib ketdi. Вот, misol uchun qaradim, so'rashga harakat qildim-da. Bizda kino qanday paydo bo'lgan, qanday legenda-da odamlar o'sha paytda. Endi hozir o'ylayman, o'sha kinodagi, Shazelli kinosidagilar o'zini legendani sezib turardi-da. O'ylayman, o'zimni qarayman, biz naqadar o'zi yo'q deyman. Yoki biz qanday o'zi achinish hissi paydo bo'lgan, qilayotgan ishim parib o'ylayman. Qanday siqilib ham qoldim deyman. legendaga qo'yadigan narsami? Yo'q, mana Brad Pitt xotir gapiradi-ku, kinoni biz nega olamiz deydi. Odam kinoga nega tushadi? O'zini yolg'izmasligini his tushunish uchun deydi. U tushuvchi kino olish kerak deydi. Baqiradi, keyin rostdan oxirida o'zini otadi boshqa bo'ladimi? Например, o'yladim, ular legendalarni sezib turganda o'sha kino oxirida nima gaplashadi-ku, tanqidchi bilan, yerga urib tashlang, bir tashlang tanqidchi bilan. O'tirib, spokойно gaplashadi endi ular. Rahmat aytib ketadi, hurmat saqlab ham aytadi. O'sha payt aytadi-ku, men Gollivudga kelganimda deydi. Barlarga ikki xil kasb qilish mumkin emas deydi. Fohishalar bilan aktyorlar dedilar. Yo shuni o'zgartirgan edi-da. Bizda ham может, bilmadim. Bizda unaqa qarash ham yo'q, yaqinlashuv yo'q-da o'sha afsonalarga. Ular o'rnak olish uchun, ularda yashashga harakat qilish uchun. Oldin bor edi, keyin afsuski yo'q bo'lib ketib qoldi. Bu narsaga bilasanmi, sotsiyetlar aybdor deb hisoblayman. Men o'zimning fikrim, mana cholli yo'q qolish emas. Oldin звездность qanaqadir tainственность bo'lardi. Voy, bu hayotda qanaqa ekan? Bu odam bilan bir gaplashsamchi, u yo'q bu yo'q derdi. Keyin Instagram chiqdi-yu, shu maskaraga yechilib ketib qoldi, afsuski. Ko'pchilik savol bergan vaqtingiz javob berib qo'yadi, kimni qaraysiz, javobiga qarab o'ylab qoladi. Yo'q, undan tashqari bir xil artistlar ham oshirib yuboradi. Uzr, hojatxonaga kirganini qo'ymaydi, faqat qaysi uni ham qo'yadiganlari bor-da. Mana bugun biz ertalab turdik, palonchi narsani yeyapmiz, palonchi narsaga ketyapmiz, birinchi qilyapmiz deydi-da. O'sha areol tainственности yo'qolib qoldi-da, к сожалению. Shuni hisobidan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Iskra deydi-ku, so'zlar. Iskra izlaysizda, misol uchun biz yo'qmiz, biz qidiramiz. Faqat har safar jahondan qidira olmaymiz-ku. Ular boshqa odamlar, boshqa muhitda qaraysizda yo'q-da. Primer izlaysiz. Masalan, men kichkinaligimda Britney Spears'ni If you baby one more time ashulasi chiqqanda, to'g'risini aytaman, sevib qolganman Britney Spears'ni. O'tirardim poylab, qachon shu klip bo'lar ekan, qachon shu qizni yana ko'rar ekanman deb. Daftarlari bo'lardi, sotib olardim-da. U kam bo'lardi-da. Endi o'sha paytda o'ylab ko'rgan, agar Instagram bo'lganda, Britney yeyotgan ovqatni bilan chiqayotgangacha qilganda qiziq qolmasdi-da. Mana shu narsa yo'qolib ketdi, afsuski deb o'ylayman. Bu men shaxsiy fikrim, tamom bilmadim. Atak Vavilon Vavilon top, men maza qildim kinoga. To'g'ri, nima deydi, industriyadan tashqari bo'lgan odamlar balki ko'rib nima deyish mumkin, lekin sohaning ichida 15 yil ichida ishlayotgan odam sifatida men kolosalniy удовольствие просто oldim bu kinoda. Ayniqsa mana shu svet o'chib qolishigacha yugurib borib kamera olib keladi-yu. Bu ishonmas 15 yillik dardimizda, chunki постоянный syomka qilayotganingda quyosh ketyapti, rejim tezroq, quyosh o'tiryapti, quyosh kirdi, bo'ldi, olmaysan, tugadi bo'ladi-da. Bo'ldi, hech narsa qila olmaysan, chunki bo'ldi, quyosh ketdi. Hech qanaqa pribor bilan uni chiqara olmaysan.
agar oldindan tayyorgarlikni ko'rmagan bo'lsak, to samopriborni chaqirib, uni ular bir narsa qilguncha tong otib bo'lgan bo'ladi. Polisi yoshini. Quyosh botishi yana kech qoldi. O'shani yugurib kelib turib, hammasi o'tirib, "Это был такой идеальное солнце. Man lekin buni nima qildim?" deb rejissor siqilib o'tirsa, ani kamera bilan kelib hozir ko'zidan yosh chiqib ketdi. Brad Pitt qotib qo'lim bunaqa shunda o'ziga kelib olib bitta kadrga kirib keladi-yu. Kino rostdan shunaqada. Haqiqatan kino shunaqada. Biz o'ylaganimizda emas. Ya. Ikki olishlar prям. Ayt, normalniy. Sen nima deysan? Artist endi shunaqada endi. Uverенность boshqa temalar. Shunaqami? Kechirchiman, nima dedi qaytarib? Hozir tipa mana qichiq kelganini aytyapsiz-ku. Yo'q, ichib olgan bo'ladi-da, o'tirib qotib qolgan bo'ladi. Kamera yo'q-da. Bitta kamera keldi-da, syomka qilish kerak deganda shunda o'zi o'tiradi, bundoq qilib kirib keladi-da. Men shunaqa aktyorlarni ko'rganman-da. Men kasal bo'lib o'layotgan joydan ham olishimiz kerak desa, hozir turib bitta o'ziga kelib, bitta autograf qilib, stop degandan keyin dumalab tushganlarni ham ko'rganman-da. Kasalligidan ham bo'lishi mumkin, ichib olgandan ham bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Mana shu magiya kinoni ko'rsatib olganda, men Vavilonni shunisi bilan maza qildim. Damien Chazelle'ni Vavilon degan kinosi, yana Vavilonni Brad Pitt desek, Alejandro Gonzalez Iñárritu'ni Vavilonni ko'ra olmaylar, hatto u ham zo'r kino. Uni ham ko'ringlar, Kate Blanchett bilan o'ynagan kinosi. Hozir Iñárritu chotki rejissor. Suka Любовь kinosidan beri uni kuzataman. Любовь degan so'z men gap kino o'zi nomini aytmay odamlar ko'rmasin, просто boshdan ochib aytaman. Ko'zini yangilangizni taqing, hozir sevgi boshlanadi. Esladingizmi qaysi kinolarga? Gasparno Любовь. Gasparno Любовьmi? Shundan ketdi yo'q. Zrительskiy shok his qildim. Ko'rmadim kino. Boshqa qayta. 3D'dagi shumidi? Shunday, da. 3D'da olganisi. O Gasparnochi u ham mana unikalniy rejissyorda. U istoriya aytib bermaydi. U toza vizualniy qanaqadir narsalarni qiladi. Uni любой kinosida vizual tarafi birinchi o'rinda turadi. Qizil svetlar, даже masalan eng populyarniy kinosi anaqa Monika Bellucci bilan zakazaylangan Необратимость. Mana shu Необратимостьda birinchi o'rinda forma turadi-da. Содержание emas, forma turadi. Ko'rmagan bo'lsanglar, qaranglar, nasoy страх и риск ko'ringlar. Teskari xronologiya bo'yicha ketgan. Tavsiya qilmoqchi edim, aytsam aytmasam deb o'ylayapman da. Shunaqami? Endi qaranglar, nasoy страх и риск. То есть teskari boshlanadi. Oldin oxiri, keyin oxirdan oldingi epizod, keyin undan oldingi epizod mana bunaqa qilib keladi. Juda og'ir kino. +18 ham прям жесткий +18. Monika Bellucchini. Asabiylar bo'sh bo'lsa ko'rmanglar. Lekin как eksperiment darajasida ko'rish kerak. Gasparnoy masalan, men hurmat qilaman. U ham qanaqadir o'zini dunyo qarashi, o'zini nimasi bor bo'lgan rejissor. O'zimda такой tayyorman, liberal, erkin fikrlayman, o'ylayman. Tak o'sha titr chiqadi, kino boshidan rezillik shokdaman. Kino endi Любовь sitatalar ko'rganman kinoda, u yoqda odam taqasdan ko'rib kelaman. 1-sekundda ketdi yo'q, to'xtadi o'sha yoqda. O'tiraman, cho'zib qo'yadi. Ko'rmaganmisan deyman-da, sen shuni ham billa. Biz har xil kinoni hozir gapiramiz. Ishda bitta ba'zilarini yozib turibman. Gasparnoy ham mana shunaqa bor, shunaqa rejissyorlar bor. O'zi umuman mayli, suhbatimizdan tushunishim bo'yicha oxiriga yaqinlashib qoldim. O'zi umuman oxirida bir kichkina endi aqllilik qilib qo'yaman. Prinsipiy olganda kinolarni uslubli ravishda 3 ga katta guruhga bo'lish mumkin. Arxisyujet, mini-syujet и anti-syujet. Arxisyujet bu o'zini nomidan kelib chiqqan eski syujet. Bu bizani shu ongimiz ko'rib o'rgangan klassik kinolarga nisbatan aytiladi. Qahramon bo'ladi, maqsadi bo'ladi, maqsadi shu intiladi, u yo'q qiladi, oxiri yetishadi, yetishmaydi, nimadir o'zgaradi. O'zini nimalari bor, elementlari bor, что konflikt bo'lish kerak, anaqa закрытый final bo'lish kerak, anaqa sen tushunishing kerak, повествование qayerda bo'layotganini nima deydi, mantiqi bo'lish kerak, boshqasi bo'lish kerak. Keyin mini syujet degan kinolar bo'ladi. Bu Jim Jarmusch ijodi. Keyin kofe va sigaretlar. То есть mana ko'rsang, qahramon faol bo'lmasligi mumkin, qahramonning maqsadi bo'lmasligi mumkin. O'zi kinoda bir konflikt ham bo'lmasligi mumkin. Faqatgina ichki konflikt bo'lishi mumkin. Masalan, Michelangelo Antonioni oladigan bo'lsang-da, вроде бы u kinolar ham qiziq, u kinolarni ham mazza ko'rasan. Lekin mana bu o'rganganingdek emas-da. Mana bu arxisyujet bu prям tarixga borib taqaladi. O'sha Odisseylar ham, Iliadalar ham, Alpomishlar ham, Go'ro'g'lar ham, ular hammasi arxisyujetga kiradi, chunki uni klassik struktura. Ammo mini syujet. Va nihoyat oxirgisi bor anti-syujet. Anti-syujet
как раз taки Gaspar Noé. Hammasini yorib tashlagan farq. Umuman vashi boshqacha kino bo'lishi mumkin. Giroyi bo'lmasligi mumkin, syujeti bo'lmasligi mumkin. Masalan, Terence Malick degan rejissor bor-da, kinolarini ko'rsang, umuman boshqacha kinolar-da ular. O'tib syujet degan sani oddiy пониманиедagi syujet umuman bo'lmasligi mumkin. Quentin Dupion degan bitta rejissor bor. Shina degan kinosi bor. Bosh qahramon G'ildiray. Va prosta G'ildiray bo'ladi. G'ildiray jon kiradi, tiriladi. Ha, G'ildiray yurishni boshlaydi. Odamlarni kuzatadi, cho'milayotgan bitta qizni kuzatadi, ovqatlanayotgan odamlarni kuzatadi. Prosta yuraveradi G'ildiray. Prям shina. Bunaqani shinasi, mashinani shinasi. Borsa shinalarni yoqishadi-ku, ana utilizatsiya qiladi. Shinalarni yo'qotganini ko'radi, siqilib qoladi-da. To'xta deydi, bu iflos ekan bu odamlar deydi. Siz ham siqilib qolasiz. Ha, shinalarni yo'qotyapti bular deydi. Keyin uni anaqa kinetический способности bo'ladi, odamlarni qilib boshini portlataveradigan bo'ladi. Keyin militsiyalar unga qarshi kurashadi. Black Mirror'da aytib bermayapsizmi? To'g'ri, mana eshitib, prям jinnixonaga o'xshaydi-yu, lekin o'sha kinoning premyerasi Cannes festivalida bo'lgan. Cannes festivalida vnikonkursniy sistema anaqa vnikonkursniy anaqada qo'yilgan seksiyada. Ular odam emas ekanda ular, hamma kinoni qo'yib. Gaspar Noéni ham kinolarini mana oladigan bo'lsang, bu ham toza anti-syujetda. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, ko'radigan kinolaringni 90% bu arxiv syujet. O'rgangan, aqlimiz yetadigan, biz uchun, miyamiz uchun qabul qilishimiz uchun oson bo'lgan arxiv syujet. Bu естественный arxiv syujet ko'p bo'lishi, chunki insonning miyasi arxiv syujetni yaxshi qabul qiladi. Bekorga hamma diniy kitoblar ham syujet darajasida yozilmagan-da. Diniy kitoblarni o'qisanglar ham, mana Injil bo'ladimi, Tavrot bo'ladimi, Qur'oni Karim bo'ladimi, bu avvalambor syujetlar-da. Shu bitta payg'ambar yoqqa bordi, u bo'ldi, bu bo'ldi, nimadirlar bo'ldi deb turib yozilgan-da. Chunki odam bu narsani yaxshi qabul qiladi. Tushunish kerak. Masalan, bolangga ham yaxshi yomonni ertaga o'rgatasan-da. Unga masalan birovning haqqini o'g'irlash bu yomon desa, sen tushunmasligi mumkin, lekin unga bitta yaxshi erta yetib bersang, birovning haqqini o'g'irlash yomonligi haqida unga ko'proq yetib boradi. Inson shunaqa mavjudot. Uni tabiati shunaqa. Anti-syujet bo'yicha birorta kino olib ko'rilganmi o'zimizda? Bizdanmi? Shunaqa olib turganmi? Bilmay anti-syujet olib qo'ygan odamlar bo'lishi mumkin, o'zi bilmasdan kinosini boshi oxiri egasi kesimi bo'lmagan. Lekin prям anti-syujet olaman deb turib kimdir qilganmi yo'qmi bir narsa deya olmayman. Birorta kino ayta olasizmi? Men bu anti-syujetga yaqinroq. O'zbek kinosidanmi? Yo'q, hech qaysi birini aytolmayman. Sarvar aka, katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mazza qildik to'g'risi. Vahshiy. Kosmetika aytsak, yana bir marta kelasiz. Mayli, chaqirsangiz. Davomini so'rashsa agar. Biz sitatamizni iltimos qilamizmi? Sitatani so'raydigan bo'lib qoldik-da. Qanaqa? Har bir inson qaysidir ma'noda plus. Ishni aytish kerakmi? Qandaydir o'zingizni stilist qanaqadir dublyajni o'zi qo'shdi. Ya, oddiy qilib aytaman, qadrli do'stlar. Albatta hammamiz yaxshi bo'lishga harakat qilamiz, lekin haftasiga 7 kun, sutkasiga 24 soat emas. Shuning uchun har bir inson qaysidir ma'noda plusdir. Rejissyorskiy attitude. Здесь? Я согласна. Приказ. Yes. Assalomu alaykum. Ya, biz aka xush kelibsiz, seriyozman. Normal tom bilan. Xush kelibsiz. Rahmat. 1 soat. 1 soat davomida xush kelibsiz. 1 soat davomida. Mo'jiz ko'proq. Qale o'zingiz aka tam Sizlar men tushunmayman sizlarni. Sizlar his qilyapsizlarmi? Oldlaringda 100 ming подписчики bor odam turadi. Birinchi marta. Просто так Hafiz aka xush kelibsiz deb gapirib, olqishlash kerak. Hozir ovozni dadalab qo'yamiz, shunga ko'tarib kelyapti. Bundoq qilsa bo'ladi menimcha, bundoq. Chal degan qilamiz. Bundoq qilsa chalsa bo'ladi lekin. Yo'q, mikrofonga emas, bu yoqda. Akbar. Men pastga chal. Bravo. Rahmat. Juda ham kamtar odamman. Har seni so'rab olib, davaychi deb. Ne, seriyozno, o'zi ancha uzoq 2 yilmi ketdimi sizda tak bu kontent. Da, to'xtamasdan ijod qilish 2 yil bo'ldi. Undan oldin qilib qilmay. Hozir endi break olyapsizmi shunda? Shuning uchun bo'yicha? Yo'q, break emas, 2-3 ta vyupusklar oldindan olib, hozir video chiqmayapti, no chiqadi. Oldindan olganman.
doimiy video chiqarishadi nima emas просто aytaman nima deydi inglizlardan gap berib yuborki bekor yo'li bekor oyd просто yuradi tinchlanib olish o'zini xalqqa olish dash bilan qilish tak o'rgatayotgan gapishimni qarang xuddi siz bilmaysiz man tushunishim bo'yicha bu boshlovchi ikkita odam tarjimon deb to'g'rimi buni tarjima qilib turadi man chista sizda oldingizda o'zida o'z qisqa emasligingiz просто muxlis sifatida kimdir tarjima qilib beradimi qonchi gaplarni menga menga qanaqa bo'lyapti bilasizmi doda man shu savlab turaman bugun Bruno mana qarang realni tushunmadim agar gaplarni orasida tipa so'zini ishlatishni boshladimi значит e'tiborliroq bo'ling nimadir серьезный gap aytadi qolgan vaqtda tak tipa dam olyapsizmi Hafiz aka chorvoq emas no dam olyapsiz dam olmayman ishlayman ssenariy yozish bilan bandman izalga chiqyapman kachatsa qo'yaman bugun boshladingizmi bilinib turibdi dushanbadan bo'lmasa hisob emas eng qizig'i mana shu hazil mani ko'rsatuvimda chiqqan qaysi hazil bugun boshladingiz mana man ko'rmayman sizni yo'q boshqa bitta ko'rsatuv Buster degan ko'rsatuv bo'lardi avtobus haqida o'sha yerda ko'rganmisiz yo'q bugungi mavzuyimiz birinchi mavzu 18 plus 18 plus ozgit yo'q xayollarda bilmadim sekas video plus deb izlamanglar 18 plus degani faqat 8 anglatmaydi bilar mingta like bo'lsa nima demoqchi ko'rsatmaymiz hech bola ko'rsatmaymiz baribir bu qizni ariq bo'yida zo'rlab tashlashdi degan videolar bo'lmaydi o'mbakchadimi alo ham bor edi-ku nima edi o'sha mashhur nima transformatormidi transformator da anaqa nimadirda manchur man ko'rmaganman unaqa videolar bo'pti hay bo'pti anaqa Hafiz aka sizga birinchi mavzu anaqa ekan moliyaviy mustaqillik nima beradi degan savol ekan keyingida o'zi вообще bu mavzuni nega boshlash haqida-da o'zincha katta odam bo'lib qoldilarmi katta bo'lib qoldim o'zincha katta ketyapsizlar emas hamma o'zini shaxsiy tajribasidan kelib chiqqan holda qanaqadir ilmiy faktlar может gapirilar может gapirilmas ya'ni absolyutno majbur emaslar buni absolyut haqiqat sifatida qabul qilishga bo'ldi anaqa debdi bu shunaqa odam ekan bo'ldi bu anaqa bo'lib ketibdi o'zi hech kim unaqa degan yo'q hali ko'rasan-da shunaqa deyishadi moliyaviy mustaqillik qaysi ma'noda mana moliyaviy mustaqillik uydagilardan hech qanaqa moliyaviy yordam olmayapsiz o'zingizga o'zingiz mustaqilsiz bu qancha nima narsa beradi sizga qanchalik erkinlik beradi kutilmagan savol bo'ldi qo'rqishadi-ku odatda masalan intilish kerakmi o'zi bunga или ota ona taka sharoit yaxshi bo'lsa dash olib ketaverish kerakmi bizada qanaqa bu чувство siz masalan biz shunaqa deb o'ylaymiz-da endi bilmadim balki hal qilarsiz masalan menimcha hammamiz kvartirada yashaymiz to'g'rimi hech kim ota onasi bilan yashamaydi bu yerda to'g'rimi yo'q просто sizlardan mani farqi man ota onam Toshkentda bo'lsa ham man chiqib ketganman u aynan qiziq joyi shuda qiziq joyi shunda-da biz shunga olib kelyapmiz bizda shunaqa to'g'ri kelgan ya'ni biz universitet sabab majburlikdan ketganmiz chiqqanmiz sizdagi keys bu вообще biz masalan даже man shu uchun bular uchun ham bilmadim tasavvur qilib bo'lmaydigan darajadagi narsada keyin biz o'ylashimizcha aynan shu mustaqillik birinchi qadam moliyadan boshlagansizda birinchi kun yurdingizda bo'limdan ketaman deb qolmadingizda birinchi ish boshqa bilan bo'lganmi ko'p narsa bo'lgan endi bizani uyimiz chekkaroqda Toshkent shahri bo'lgani bilan haligi Chilonzor chekkasida man u yoqni atmosferasi yoqmaydida man shunaqa odamman atmosfera taraf odamman qaysidir misol uchun kino qaysidir odam ashula nima bo'lgan taqdirda mana masalan kimdirlar ashulani matniga qarasa man o'sha ashulani vibe'iga u berayotgan hissiyotlarga qaraymanda Chilonzordagi atmosfera ham yoqmasdi ya'ni Chilonzor o'sha biz yashaydigan joydagi alohida yashagim kelgan ishxonamga yaqinroq joy o'sha moliyaviy mustaqillik ham bo'lgan endi har xil sabablar masalan uyga kech kelsam uxlamasdan kutishadi man misol uchun ketaman deganingizda nima deyishgan ketdim tezroq bo'ldi bu bir so'ramoqchi bo'lganimiz oldindan plan bo'lganmi moliyaviy nimadir keldi sal pal yengillash o'ziga yo'q moliyaviy umuman anaqa bo'lmagan nima deydi shundoq chiqib ketganman prям qaror keyin u yog'ini o'ylash tarjima qilish bir impulsi chiqib ketganmiz har doimgidek oylik topadigan odam bo'lib tipa misol uchun oyiga 3 million 2 million 5 million topadigan odam bo'lib chiqib ketganman bizga o'xshab tasavvurimizda $1000 topaman keyin все chiqib ketadi yo'q unaqa bo'lmagan o'zi uzoq plan bo'lmagan lekin bir 2020-yil o'zi xohlaganman chiqib ketishni o'xshamagan keyin 21 harakat qilganman o'xshamagan keyin уже 22ni boshida уже
Bo'ldi deganman. Yangi yilda uyda o'tiribman. Endi nima deydi? Bizning uyda yangi yilni bayram deb ham nishonlashmaydi. Nuja yangi yil nishonlash kerak emas ham deyishmaydi. Takoy yil tugayapti. Navayet. Yil tugayapti. Endi yangi boshqa davr 2023 degan misol uchun 22 degan yil kelyapti deb oila davrasida yig'ilib o'tirganmiz. Menda g'alati ichimda hissiyot bo'lgan, qanaqadir bo'ladi-yu, atrofingizda odam ko'p bo'lsa ham o'zingizni yolg'iz his qilasiz. Shu o'zimni yolg'iz his qilish kinolardagi yolg'iz his qilsam bo'lmaydimi o'zimni deganman-da haligi. Alohida yashab, haqiqiy yolg'izlik deganman-da. O'shanda o'sha oxiri taqalgan, hech qanaqa uydilar bilan urushish, hech narsa bo'lmagan, prosta bo'ladi o'zi bir xillar bilan o'tirasiz takoy. Bo'ldi deysiz, misol uchun. Kvartirada ham bitta o'zingiz chiqqanmisiz yoki kimdir bo'lganmi sheriklar? Yo'q, sherigim bo'lgan, har doim sherigim bo'lgan, chunki Toshkentda bir o'zingiz yashab ko'rgansizmi? Yo'q. Bir o'zim yashab ko'rmaganman. Menga o'xshab qo'rqasizmi o'zingizdan? Da, kechqurun qanaqadir arvohlar chiqib kelib. O'zi argumentatsiya jihati qanday bo'lgan? Qaror qildim, tushunishga harakat qilinglar deganmiz qanday? Yo'q, u uzoq vaqt bahslashib bo'lib ketgan. Bahslashib uzoq vaqt, keyin o'sha uydagilarga tushuntirganman, yoshim 16 emas, 18 emas, 20 emasda, misol uchun. O'sha ota-onam ruxsat bermadi, o'zim bundoq chetdan eshitsak ham, ota-onam ruxsat bermadi, bu g'alati eshitiladi. O'smirlik maksimalizm bilan achchiq qilish bo'lmagan, to'g'rimi? Da, uni o'sha sovuqqonlik bilan kallani joyiga qo'yib, keyin gaplashamiz. Logika tomonlama o'ylab qaraydigan bo'lsa, 22 yoshli bola adasi ruxsat bermagani uchun nimadir qilmasligi bu g'alati. Adasi maslahat berishi mumkin. O'g'lim bilmadim. Suzishni bilmasang, basseynga sakrama deb maslahat bersa, to'g'ri bo'ladi. Tipa cho'kib ketishing mumkin deb. Lekin kvartirada yashab ko'rmoqchiman degan narsaga men ruxsat bermayman. Bu sal g'alati deb tushuntirganman. Keyin shu narsani tushunishgan, aytganman, sizlar ruxsat bersanglar bermasanglar baribir o'sha hech nima o'zgarmaydi deganlar. Tashqaridan bu holat, masalan, bolani deylik uydan chiqib ketishi, agar uylanib, oilali bo'lib chiqib ketib bo'lmasa-da, o'zi deylik 20-22 yosh chiqib ketishi ko'pchilik tomonidan menimcha xuddi ota-onasini oilasini tashlab voz kechib ketgandek qarashi ota-onasi bilan. Lekin masalan siz bemalol qaytib kelib har kun borib kelib munosabatlarda. Degan siz nima deb tushuntirgansiz ularga? Qanaqa tushuntira olgansiz ularga? Lekin nabarot chiqib ketgandan keyin mehr yanada oshgan. Qaysi ma'noda mehr bu? Endi men o'z umuman mehribon odam emasman. Вообще hech kimga. Bilamiz. Men bag'ri tosh bo'lib ketganman, lekin har gal endi ota-onam oldiga borganimda nimadir ko'tarib olib boraman. Har gal ota-onam oldiga borishim endi bayramda, sog'inib, bu yoq. Endi bu narsani tushuntirish xuddi siz aytgan narsa bo'lgan. Tipa qarindosh urug'ini oldi nima deyman? O'g'ling nima bo'ldi? Bir narsa deyishgan. Men aytganman, qarindosh urug'ini fikrini nimani o'zgartiradi deganman. Bittasi misol uchun unaqa bo'lsa, bittasi bunaqa. Endi qarindoshlarni yomonlashda emas, hammani o'zini problemasi bor, hammani. Ideal emas, masalan, hamma qarindoshlar ideal, faqat bizni shu alohida yashayotganim uchun gap so'zmiz. Unaqa narsa yo'q, o'zingiz ham bilasiz deganman. Xo'p, adam ham aytibdi, nima logika? Nima? Men aytaman, mustaqil hayot. Mustaqil hayotga qadam qo'yish, o'zim eplash. Hozir mustaqil emasmisan deyishmagan. Aytishgan. Endi uzoq tushuntirganman, 2-3 kun ketgan bunga. Keyin boshida ham 1-2 oy aniq qilishganda, nima bo'lgan? Chiqib ketgandan keyin rezultat yaxshilanishni boshlagan. Instagramda, YouTube'imda 1-2 oy, 3-4 oy, 5 oylardan keyin o'sha reklamalar kelib, o'zim topib, o'sha mustaqil bo'lgandan keyin uydagilar tushungan. Chiqib ketib bekor qilmabdi. Chunki chiqib ketib yomon bo'lib ketmadi-da, nabrot chiqib ketganidan keyin ishi yaxshilanib ketdi. Ham ba'zilarda o'ylashi mumkin, tipa ko'chaga ketyapti, nima qiladi bolalar, chakishga ketyapti deb o'ylaydi. Buziladi. Bizda shu sizga yaqinroq nimaga bir ketaylik, san'at ijod asarlar deylik, masalan bizda yo'q-da modellar shunaqa, o'zi chiqqan, mustaqil hayot boshlaganda, keyin qanaqadir istoriya yuz bergan, ulg'aygan, boshqa qilgan, bizda unaqa narsalar kam juda. Bizda hammasi libano kimgadir bor ikkinchi xotin bo'lgan, kimgadir ichki kuyov bo'lgan, kinoni eslang, prosta kimgadir ichki kuyov kutadi, shaharga ketib, gapni tugatib olay. Atak jahon urovendagi kinolar, multfilmlar hammasini ko'rsang, ba'zilarida uyini tark etadi-da, qanaqadir sarguzasht bosdan o'tkazib, uyga yana qaytib kelib turadi. Nima deydi, u o'sadi uydan tashqarida, ya'ni normal narsalarni ko'radi, ya'ni ota-onasini panohidan, ular ko'magidan chiqib mustaqil hayot boshlash uchun. Bu qanaqa ularda qoidaga aylanib qoladi. 18 yoshda ba'zi kinolar, multfilmlar 13 yosh ham bor. Даже qizlar haqida istoriyalar bor, nimadir o'rganishga ketadi.
ko'p asarlar ko'rsak, Vedmakni ham eslab ko'r. Vedmak bolaligida nimaga ketgan bo'ladi? Ibodatxonaga borib o'qib o'rganadi, ya'ni mustaqil bo'lib ketadi. Ya'ni alohida yashash degan tushuncha bor. Bu aloqani uzib ketish degani emas, qafasga ketganda qaytib kelib, yana davom etishib har hafta. Men sabab bor deb o'ylayman. Chunki men qaraylik, qachondan boshlandi xususiy joylarga diplomsiz ishlashda bemalol ishlash mumkinligi. Ya'ni oldin prosta sani moliyaviy qaram bo'lib kelgansan doimo. 25-26 yoshinggacha. Qachon 2018 boshlandi ish, haligacha ba'zi menimcha davom etadi. Ya'ni sen toki universitetni bitirib ish topguninggacha, asan universitetni bitirib diplom olmaguningcha ish topa olmasding. Ish topib pul topishni boshlaguninggacha ota-onang seni boqqan, chunki boshqa kamchiliklar, masalan, ham o'qishni, ham ishini qilgan. Toshkentda katta ehtimol bilan ko'pchilik qilgan, viloyatlardachi. Qilgan nima ish qilgan? Ofitsiantlik qilgan. Men ofitsiantlikni yerga urmoqchi emasman, men prosta tushuntirmoqchimanki, parallelni o'qish bilan orzu qilinadigan kasb emas. Parallelni ishi bilan birga qilgan bo'lishi mumkin shunaqa nimalarni. Vot, menimcha shu ma'noda, ya'ni uzoq 30 yillik yoki undan oldin SSR davri bo'lgan, shu yil davomida shakllanib kelgan narsa bo'lsa kerak. Ya'ni sen ishla olasan, universitetdan keyin universitetni bitirishing qachon? 25 yoshingmi? 25 yoshgacha, 24 yoshgacha iqtisodiyotdan kelib chiqish kerak deyapsan. Ota-onaning nimasida, ota-onaning qaramida bo'lasan moliyaviy. Moliyaviy qaramlik katta rol o'ynaydi. Menimcha yana bitta tomoni bor, masalan, chet el bilan solishtirish bir tomondan noto'g'ri, chunki ularda butun jamiyat shunaqa yashaydi-da. Ularda o'rganganda shunga. Masalanchi bizda odam buzilguncha yaxshi yuradi ko'p yoshli. Buzilgandan keyin rasvosi chiqib ketadi buzilib ko'p yoshlarni. Chunki bekitilib, qisib, haligi qo'rqitib bir narsa qilib katta qilishadi-da, uni ichidan katta energiya siqilaveradi-da, u energiyani hech qayerga chiqara olmaydi-da. Ertaga alohida erkin hayotga qiz bolani men haligacha tasavvur qila olmayman-da, alohida yashashini. Haligacha. Nimaga? Men aynan qaysidir qizni aytmayapman. Men O'zbekistonda tug'ilib katta bo'lgan o'zbek qizlarni misol uchun ko'rib aniq qilgan odam sifatida o'zbek qizi modeli alohida yashasa nima bo'lishini men yomon demayapman. O'zbek qizi modeli bu qanaqa model? Men yomon demayapman buni. Men yomon demayapman. Men tasavvur qila olmayman buni. Yo'q, men yomon deyapsiz demayapman. Biroq qanaqa model? O'zbek qizi modeli. U yo'q-da, mahalla ko'y misol uchun, yo'q. Mana oddiy o'zbek oilasi tug'ilgan qiz ko'p narsa tabu. 18 yoshga kiryapti-da. Dada, men o'zim erkin yashamoqchiman desa, nima deydi? Misol uchun. Unaqa demaydi ham, unaqa. Undan battari. Unaqa demaydi ham. Deb ko'rsa, undan battari. Misol uchun tipa hozirda Chilonzordan misol uchun Yunusobodga kelsan, Donga Yunusobodga kelgan do'mi bor. Atrofdagilar hammasi pastga shuni fohisha, yengildiraydi hisoblashni boshlaydi. Har kun shunga yuz tutadi, bu aniq. Ko'chada kimdan salom taj bilsa o'shdagilar bitta o'zi kvartirada bitta o'zi yashasa misol uchun. Aniq bu. Ikkita tursa ham da. Chunki rostdan ham bizda buzilib ketish ehtimoli katta-da, yoshlar orasida. Rostdan ham. Buzilib ketish. Ko'z ochlik katta. Endi har xil narsa bo'ladi. Har xil, endi hamma emasmi? U ham bo'lishi mumkin. U eng boshlanishi. Masalan, nima deydi? O'zini постоянный partneri bo'lsa, u norm. Bizda bitta bola bilan o'pishsa ham buzilib ketdi deb ketdi. Yo'q, uni aytmayapman. Yo'q, qarang mana bizda yoshlarni boya aytganimdek, shunaqangi chegaralab, shunaqangi nima deydi? Qattiq nima katta qilishadiki, devor qalinlashib ketaveradi-da, buzilgandan keyin u yoqqa o'tib ketadi, bo'ldi, buzilib ketadi. Tushunasizmi? Shunaqa tomoni bor. Уже maksimumga ketadi. Maksimumga ketadi, yopiqlik aytayotgan devorlar havza ketayotgan hamma munosabatlarga kirishgan o'sha yo'l qo'ymaydi. Qanaqadir yibanut abzat munosabatlarga kirishadi. Qanaqadir mantiqiy или нормальный emotsional yakuni yo'q. Qanaqadir nima deydi? Xuyna ishtiradi deydi ruslar. Masalan, iborat bo'ladigan отношение kiradi, chunki u bilmaydi уже. Telefondan gaplashib o'tirish faqat, kim bilasan, balki u извращенецdir. Mana oddiy misol aytayotdi-yu, Amerikada mana chiqib ketadi misol uchun. Aytdi-yu, Amerikada chiqib ketadi, o'ziga doimiy jinsiy bitta partnyor topadi, qiz bolami, o'g'il bolami farqi yo'q. U yoqda ham odamlar xiyonat qilmasligiga harakat qiladi, vafodor bo'lishga, boshqaga-da. U yoqda xiyonat bizdagidan o'ta kuchliroq. O'ta og'irroq qabul qilinadi. Misol uchun bizda постоянный partnyor topding degani o'sha buzilib ketding deganida. Men o'sha buzilib ketdim-manu. Bo'ldi, yana dalishi buzilaman degan narsa bor. Dalish yo'qotadigan narsa ham yo'q. O'sha bo'ldi, sakra bo'ldi-da parashutsiz. Ularda uchun bu tabu emas-da, постоянный jinsiy partnyor bilan yashashda. O'shaning uchun ular o'zini buzilgan deb hisoblamaydi. Kim ko'raysan meni deydi. O'zbek yigiti misol uchun, chapani o'zbekcha tarbiya olib katta bo'lgan yigit bo'lsa, sen buzuqsan deydi. Misol uchun. O'qiz aytadi, sen jinnimisan deydi. Men senga mehrimni berdim deydi, qo'pol qilib aytganda. Shunaqa narsalar uchun ham ularda ota-ona ruxsat beradi, bizda ruxsat bermaydi. Bizda temani o'zi yo'q.
ya'ni hech kim yo'l tanlamaydi, hamma ongsiz ravishda yurib ketaveradi. Yani ongli qaror yo'q, masalan ongli ravishda misol uchun o'zini saqlash, ongli ravishda prям erkin jinsiy hayot bilan yashash. Kelasi ham ongsiz. Bizada o'zi qiz bolani shaxsiy hududi degan narsa shuncha yo'q-da. O'g'il bolada ham yo'q. Yo'q, odam ko'chada ko'rsa, nima bunaqa yuribsan, mana buni ahvolni qara, bunaqa. To'g'risi shunaqa-ku. Даже oddiy mahallada o'zi даже konservativizm, Toshkent shahrida ko'rsangiz ham shunaqa-da. Oyog'i sal ko'rinib qoldimi, demak, u уже oyoq hamma. Ro'mol tashab ketadi, boshqa qiladi. Lekin menda hozir o'ta yibanutый doimgidek fikr paydo bo'ldi-da. Ya'ni deylik, biz aytamizki, o'sha ramkalarning orqasidan masalan bolalarni o'zini tutish haqida-da. Bunaqa qo'rqinchli nima deydi, ma'lum bir komplekslarga ega bo'lib o'sib keladigan yigitlar o'sadigan jamiyatda deylik, masalan sizning qizingiz bo'lsa, iloji boricha saqlashga, uni qanaqadir nima qilishga harakat qilasiz-ku. Lekin bu tashqaridan bir tarafdan uni hayotini cheklashga, uni daxlsizligiga ta'sir qilishga turgan. Yo'q, bu men tushunmadim. Bu nimami bu doirami? Yo'q. Sen tushunmading-da degan. Yo'q, men hozir tushundim. Prosta mana masalan men agar ota bo'lsam, qizim bo'lsa, men uni chegaralashga harakat qilmayman, men unga tushuntirishga harakat qilaman. Misol uchun tipa qo'rqituv bilan uraman, haydab yuboraman. Unaqa bilan emasda, men aytaman tipa qara, po faktu sen o'zing xohlaganicha kiyinishing mumkin. No, при этом sen mana bunaqa jamiyatda yashayapsan-da, mana bunaqa kiyinsang senga mana bunaqa narsa bo'lishi yoki mana bunaqa qilsang mana bunaqa bo'lishi mumkin yoki seni ayblashligi mumkin. O'zingga qara, agar o'zingni haq-huquqingni talab qila olsang, mana bunaqa bo'lmasa, mana bunaqa deyman menimcha. В любом случае yordamga tayyorman. Oldimga katta ehtimol bilan yig'lab kelishi mumkin. Har kuni qanaqadir yomon gap eshitish ehtimoli yuqorida. Ba'zilar eplaydi masalan, ba'zilar prям iroda shu darajada kuchli, ular e'tibor bermaydigan darajaga chiqib qolganda o'sha. Bu ba'zilar o'sha kayfiyatiga ta'sir qilgan ko'rgan, kayfiyatiga ta'sir qiladi, nima deydi, o'sha janjallar boshlanadi shuni ortidan. Qayerlarga ishga olmasligi mumkin. Bu seryoz bo'lgan narsa. Ya'ni Toshkentda eshitdim, aynan kiyinishni ortidan qizlar ishdan bo'shatib yuborishgan. Prosta kiyim uchun. Yengiltaydi deb hisoblanadi. Toshkentda men bo'lgan narsani aytib beraman. Bitta qizni ishga olishgan, tanishimni katta normalniy новостройка kompaniyada sekretarcha qilib. Keyin aytishgan, tirnog'ingizni manikyur qilmang deyishgan. U manikyur qilingan qo'lingiz bilan siz choy yoki nimadir berishingiz g'alati. Nimasi g'alati ekan? Haqiqatdan bilaman. Ular aytmagan u gapni. Tipa, bilmadim, bu shaytonning anaqasi nimasidir bo'lgan endi ularning fikricha. Keyin yo tirnog'ingizni manikyur qilmay kelasiz yoki uzr siz bilan xayrlashamiz deyishgan. U qiz keyin bo'pti degan ketgan. Bunaqa holatda ko'p bo'ladi. Nima deydi? Ba'zida o'ylab qolaman, tuppoy protest qilish ham g'alati, u natijaga olib kelmaydi. Может, sizlar qanaqa o'ylaysan? Oldin o'ylardim, protest qilaverish kerak. Nima deydi, o'zingizning oldin ilgari surib chiqish, hisoblashmaslik kerak deb o'ylardim. Hozir o'ylayman, kompromisga borish kerak. O'ylab qolganman, kompromisga borish kerak. Железбетон aytmayman, bo'ldi такой, yopiq kiyim, bo'ldi такой ochiq kiyim. Baribir me'yor olib vaziyatdan kelib chiqib aniq qilish kerak baribir. Nima deydi, xarakter o'zini imkoniyatlaridan kelib chiqish kerak deb o'ylasam kerak. Ya'ni ba'zilarga nima deydi, qo'pol qo'ygan sholpillab qoladi deyish ham mumkin. O'sha hozirgi aytgan narsani masalan Amerikada ota-onalar qo'yib yuboradi, chunki uni sababi bor, chunki ular ishonadi. Ularda bu normal o'zi. Bizda masalan hozir chiqib kelib, mana men alohida yashayman, siz ham alohida yashang. Ota-onalar farzandinglarni alohida yashashga qo'yib beringlar deya olmaymizda, chunki hali tayyor emasda jamiyat bu narsaga. To'g'ri. U endi ana bu pul topishda ehtimoli qanchalik ko'pligiga ham bog'liqda, chunki chiqib ketganingizdan keyin sizga qancha ko'p ish bo'lsa, boshqa bo'lsa, bizda o'ylaydi, tipa qiz bola uydan chiqib ketsa, endi bolada ko'p variant ko'p, bilamiz. Bolalarga variant ko'p baribir, to'g'risi-da. Qiz bola chiqsa tipa nima qiladi deydi. Ofitsiant bo'ladimi deydi. Ofitsiantga ham даже bizada nima deydi? Buzilgan qizdek qaraydi, to'g'rimi? Ofitsiant bo'lsa ham yoki boshqa yana nima ish qilasan deydi. Hali o'qiyotgan bo'lsang deydi, balo bormi chiqib, mana shunaqada. Da. Shu joyda aytib ketish kerak. Biz bu qarashdan qo'llab-quvvatlamaymiz. Chiqib ketishimi? Yo'q, anaqa ofitsiantga unaqa qarash, paskasta. O'zi umumlashtirib yuborish noto'g'ri-da. Qandaydir aloqa bor, masalan deylik, rostdan ham o'sha bichlar qanaqadir kalta kiyinadi, boshqa kiyinadi, to'g'rimi? Juda ko'p bichlar shunaqa kiyinadi. Lekin bu degani kalta kiyinganlarning hammasi shunaqa degani. Kalta kiyingan hammasi shunaqa degani emas-da. Masalan deylik, любой bironta xalq ichida yomon nimalar shunday kiyinadi dedi? Bitch. Kimlar bu? Endi so'z aytishga majburlanasiz. Past mas'uliyatga ega jamiyatning a'zolari. Люди с социальным ответственностью. Да.
Sababini ayting. Biz endi o'zimiz sal bilan kulturniroq odamlar tutmoqchilikda. Beach deysan, nima deyapti? Lekin uzun kiyim yuradigan bechlar ham bo'ladi-da. Davud. Da. Ya, imенно uzun. Qarang, masalan, okey, siz o'zingizda moliyaviy mustaqil his qilishingiz, erkin, qanaqadir ma'noda shakllangan shaxs sifatida qabul qilishingiz, alohida yashab chiqishingizga yordam beradi moliyaviy mustaqillik. Teskarisi ham bo'ldi. Munosabatlarchi? Qizlar bilan bo'lgan munosabat ham parallelni o'zida yetishgan shaxs sifatida qabul qilishingizga yordam berishi mumkinmi? Da. Birinchi uchurtda qaysidir qizga misol uchun men alohida kvartirada yashayman deganingda u qiz senga boshqacha qarashni boshlaydi, sen his qilasan. Qizlar menga boshqacha qarayapti, demak men katta bola bo'lmayman, misol uchun deb. Endi jentra olishim kerak. Va bu jentra bilan oyoqga lo'rapiyani olish kerak. Уже anaqa endi alohida chiqqanimdan keyin deyarli ruhiy hech nima o'zgarmadi. Ruhiy o'zgarish aynan mana bu ijoddan o'zgardi, lekin qizlar yoki o'rtoqlar bilan muomalada deyarli hech nima o'zgarmadi. Oldindan bo'lmagan, hozir ham yo'q. Hech nima yo'q. O'rtoqlarim ham yo'q, qizim ham yo'q. Men borman ko'proq. Jigarim, radno yo'q. Anaqa davrimizning bitta eng ajoyib faylasuflardan biri aytgandek, do'stingiz yo'qmi, qizingiz yo'qmi, jentra olasiz, hammasi o'zidan o'zi paydo bo'lishdi. O'qib kela. Faylasuf. Mamlaq qilish esdan chiqib ketdi. Yaqinda 5 million shtraf oldi, kstati. Do'stim. Lekin alohida chiqib yashashni boshlagandan keyin aynan yon atrofimda unaqa katta o'zgarish bo'ldi deyman. Balki men harakat qilmagandirman. Ichimda anaqalar bo'ldi, tako'l. O'zimga ko'p vaqt ajratishni boshladim. Kerak ham bo'lmagandir, обязательно bo'lsin. Bu qizlarga yoqish uchun yoki o'rtoqlarning sonini ko'paytirish uchun qilinmagan. Bu o'sha muhitdan chiqib ketish uchun qilingan. Eng asosiy maqsad o'sha muhitdan chiqib ketish bo'lgan bo'ldi. Gap borku, быть, а не казаться. Bo'lish, nima deydi? Tuyulish emasda, просто alohida chiqib ketdi, o'zimni qanaqadir erkak ularga shunaqa taassurot qoldirish emas, o'zingni his qilish shunaqa. Oldinroq video chiqib ketdi sotsial setda, Twitterda ko'proq bo'ldi menimcha, Telegramda ham tarqab ketdi anaqa. Qizlar mavzusi bunaqa mavzu ochilganiga aytyapman-da, tipa munosabatmi? Prank qilishdimi, nima? Qiz bolani kecha ko'rdim. Flirt qilishdi. Kecha demang, oldinroq deng, aka. Ancha oldin. Shu mavzu ko'tarilishini bildim men podkastga ketayotganimda. Вот именно, endi anaqaga jamiyatga moslashimiz kerak. Вот xuddi shunaqa, mana shuni siz prank deb hisobladingizmi? Yo'q, men jirkanch narsa men uchun. Bu g'alati. Prank bu qanaqadir nima deydi, oxiri nimadir bilan tugashi kerak, xulosa bilan. Na. Masalan, tipa odam qo'rqib ketadi prankda, keyin unga aytish kerak. Mana pranklagani. Uzr kechir prankda. Da, chiqib yana sizlar noto'g'ri tushundinglar deyapti-da videoda. Da, akamni 300 ming nakli uchun podpishka yig'ib qo'ygan, 300 ming 150 mingtami? Chiqib, mana noto'g'ri tushundinglar, bu prank edi. Nimasi prank edi? Tipa o'rtoqlar bilib bilmay yozurmanglar deydi. Bilib bilmay begona qizni qo'liga tegaverma. Yo'q. Bu aktrisa bo'lsa ham mayli-da, u ko'chada просто randomli odam u. Misol uchun meni ikkita singlim bor-da. Men endi hozir bu gapni so'yib yuborgan bo'lardim u bolani. Qo'pol qilib aytganda, agar men o'sha qiz akasi bo'lganimda, olib borib kelgan bo'lardim u bolani. Obloshkaga kunduzida pichoq bilan qo'yib qo'yamiz. Qonli. Если серьезно, Hafizaga joyga aytganiga как раз zo'r nima o'tdi. Misol uchun bizda latent jinoyatlar degan tushuncha bor-da. Latent jinoyatlar bittasi o'sha zo'rlanish, majburiy nikoh kiradi-da. Bu yoqda nima bo'ladi? Qarorchi jabrlanuvchi odam hech kim ariza yozmaydi. Jinoyat bo'lganini rasmiy ravishda ma'lum qilishmaydi. Nega buni hozir olib kiryapman? Latent jinoyatlar katta qismi ham o'sha zo'rlanishdan kirib ketadi-da, gap. U haqida xabar berishmaydi. Keyin sabablar o'rganilganda hammasi aytadi. Agar men hozir zo'rlanganimni aytsam deydi, rostdan siz aytgan bo'ladi. Borib akam yoki dadam, erim kimni o'ldiradi, yoki qamalib ketadi deydi. Mana bunaqa nima deydi? Moralniy dilemmani qanday o'zi hal qilish mumkin? Menda misol uchun unaqa narsa yo'q-da, menda singlim yo'q to'g'risi. Men so'ragan odam bo'lmagan. Bo'sh endi sizga agar muhokama qila olaman shunaqa mavzuni desangiz, shuni aytib o'tmoqchi edim. Moralniy dilemma bo'ladi-da bu. Sizda keskin chora ko'rishingizni qo'rqib ham aytishga qo'rqishi tipa shunaqa to'g'rimi? Shu ham sabab bo'lyapti, ya'ni bizda jinoyatlar ma'lum qilinmaydi. Ular yashab yuradi shu narsa bilan. Bizda keyin yana bitta narsa bor, mana shu samosudyaga bo'lgan intilish qandaydir kuchli, o'zi hammani qonun. Masalan, siz aytdingiz, so'yib tashladingiz. Mana ham agar biron singlim qilsa, любой shunaqa. Potensial samosudchi-da. Yo'q, mana men aytmoqchi bo'lganim, siz nima, dayusmisiz? Ha, ko'ryapsizmi? Atrofdagilarning fikrini deb shunaqa-da. Ya'ni ikkinchi marta gapim bo'lyapsan, bor. Hozir men sudga bersam, yozuvchimisan, nima terpilamisan, unaqamisan, unaqamisan.
Flirt deymiz, flirt bilan mana shu tegajog'likning o'rtasida chegara. Ko'pchilik bilmaydi shuni. Qanaqa bo'ladi tipa? Siz o'zingizga ayting. Mani fikrimcha sezasiz-ku qiz bolaga yo'qotganingizni. Soxta taassurotdan bo'lishi mumkin. Soxta taassurot bo'lmaydi u. Misol uchun mana oynaga qarasangiz bo'ladi-yu, misol uchun, to'g'rimi? Endi sizga qarab qolmashi gap. Voy, sizlarda ovoz normalmi? Da. Menda. Все. Men просто ko'p problemalar bilmadim, noto'g'ri signallar ortida bo'lgan. Ko'p tanishlarimda. To'g'ri, shunaqa. Men ko'p ko'rganman, eshitganman shunaqa tegajog'lik yo bir narsalar, lekin tegajog'likning birinchidan me'yori bo'ladi. Misol uchun siz qiz bolaga flirt qilaman deb o'ylayotgan paytingiz u qiz sizga bu tegajog'likdek ko'rinyapti. Misol uchun qiz bola ham o'zi aytish kerak-da, konkretniy. Ovozim uzilib qoldi. Uzilmayapti. Yo'q, menda naushnik. Konkretniy aytish kerak-da, qiz bola ham chanu. Bir xil qizlar bo'ladi, o'zi bilmaydi-da. Bu flirtmi, tegajog'likmi? Shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Bir xil qizlar o'zi sezmay qoladi-da. Tipa hozir qattiq gapirib qo'ymaychi, balki deb mana qiladi. U qiz oldida sen bilmaysan. Men nima qilaman hozir? Balki yo'qotgandir deysan-da. Misol uchun bilmadim, bir nechidir foiz, endi men statistikani ko'rmaganman, nechidir foiz Das. Das kommt da. Wir. Работай! Думаю, мы поладим. Das kommt da. Уже иду. Думаю, мы поладим. Мир. Уже иду. Братьев напали враги. Das kommt da. Уже иду. Das kommt da. Работай. Свежее мясо. С кого начнем? Уже иду. Работай. На город наших братьев напали враги. Das kommt da. Работай. Уже иду. Умри. Das kommt da. Уже иду. Das kommt da. Работай. Уже иду. Вижу. Уже иду. Думаю, мы поладим. Работай. Уже иду. Das kommt da. Остынь. На нас напали. Умри. Кого начнем? Das kommt da. Остынь. Работай. Работай. Вижу. Das kommt da. Работай. Уже иду. Das kommt da. Работай. До следующий. Уже иду. Вижу. Склоняюсь. С кого начнем? Вижу. Das kommt da. Работай. Уже иду. Das kommt da. Уже иду. Вижу.
Чеботай. Таскундо. А? Угу. Чеботай. Угу. Чеботай. Вижу. Уже иду. Угу. Вижу. Чеботай. Уже иду. На город наших братьев напали. Да, следующий. Уже иду. Угу. Думаю, мы поладим. Уже иду. Да, На город наших братьев напали. Думаю, мы поладим. На город наших братьев напали враги. А вот и я. Чего? Ага. Думаю, мы поладим. Ты меня Да, пугаешь. следующий. Чеботай. С кого начнем? Ага. Кто следующий? С кого начнем? Угу. Ага. Ага. Уже иду. Таскундо. Кто следующий? Уже иду. Таскундо. Угу. Вижу. Угу. Чеботай. Вижу. Чеботай. Вижу. Угу. Чеботай. Вижу. Угу. Таскундо. Вижу. Угу. Уже иду. Угу. Чеботай. Таскундо. Чеботай. Угу. Чеботай. Думаю, мы поладим. Уже иду. Вижу. Уже иду. Угу. Чеботай. Вижу. Double kill. А вот и я. А? Ага. Таскундо. Угу. Таскундо. С кого начнем? Угу. Думаю, мы поладим. На город наших братьев напали враги. Таскундо. Уже иду. Думаю, мы поладим. Вижу. Чеботай. Вижу. Уже иду. Угу. На город наших братьев напали враги. Вижу. Таскундо. Чеботай. Вижу. Чеботай. А? Угу. Вижу. Ага. Таскундо. Вижу. Чеботай. Кого начнем? Думаю, мы поладим. Уже иду. Вижу. Чеботай. Уже иду. Таскундо. Вижу. Таскундо.
Уже иду. Таскундо. Угу. Шеботай. Вижу. Уже иду. На Вижу. город наших братьев следует. напали враги. А? Таскундо. Следующий. А? А? Кто следующий? Уже иду. Угу. Таскундо. Вижу. Ага. С кого начнем? Угу. А? Думаю, мы поладим. Таскундо. Чеботай. Таскундо. Кто следующий? Ага. Угу. Уже иду. Вижу. Уже иду. Кого начнем? Чеботай. А? Уже иду. Угу. Чеботай. С кого начнем? Угу. А? Вижу. Чеботай. Уже иду. Чеботай. Кто следующий? Уже иду. Ага. Кто следующий? С кого начнем? А? Вижу. Кто следующий? Ага. Уже иду. На город наших братьев напали Ты враги. меня пугаешь? С кого начнем? Чего? Полный вперед! На город наших братьев напали Думаю, мы враги. поладим. Чеботай. Ага. Уже иду. А? Таскундо. Уже иду. Угу. Вижу. Угу. Вижу. Уже иду. Таскундо. Вижу. Вперед. Чеботай. Угу. Таскундо. Вижу. Таскундо. Угу. Вижу. Кто следующий? Чеботай. Уже иду. Чеботай. Уже иду. Ага. Вижу. Уже иду. Таскундо. Уже иду. Угу. Вижу. Чеботай. Таскундо. Угу. Чеботай. Уже иду. Вижу. Уже иду. Чеботай. Уже иду. Таскундо. Думаю, мы поладим. Угу. Таскундо. Ага. Угу. Думаю, мы поладим. Уже иду. Вижу. Таскундо. Чеботай. Ага. С кого начнем? Вижу. Кто следующий? Чеботай. Таскундо. С кого начнем? Угу. Уже иду.
Угу. Таскундо. Уже иду. Чеботай. Уже иду. Таскундо. Угу. Таскундо. Вижу. Чеботай. Вижу. Таскундо. Уже иду. Угу. Таскундо. Уже иду. Таскундо. Вижу. Чеботай. Угу. Уже иду. Вижу. До следующей. Таскундо. Уже иду. Угу. Таскундо. Угу. Monster kill. Ага. Чеботай. Уже иду. Угу. Чеботай. Думаю, мы положим. Чего? А вот и я. Кто следующий? Ага, вижу. Уже иду. Вижу. Чеботай. Уже иду. Угу. Чеботай. Вижу. Угу. Таскундо. Чеботай. Вижу. Чеботай. Думаю, мы поладим. Вижу. Чеботай. Угу. Чеботай. Угу. Уже иду. Вижу. Кто следующий? Угу. Вижу. Уже иду. Таскундо. Думаю, мы поладим. Уже иду. Вижу. Чеботай. Таскундо. Уже иду. Чеботай. Таскундо. Чеботай. Угу. Вижу. Чеботай. Таскундо. Кого начнем? Чеботай. Кто следующий? Таскундо. Ага. Вижу. Таскундо. Ага. Угу. Уже иду. Ага. Таскундо. Угу. Таскундо. Кто следующий? Вижу. Таскундо. Чеботай. Угу. Вижу. Таскундо. Уже иду. Вижу. Чеботай. Уже иду. На нас напали. А? Думаю, мы поладим. Умри! Вижу. Уже иду. Таскундо. Чеботай. Таскундо. Чеботай. Вижу. Угу. Чеботай.
Работай! С кого начнем? На город наших братьев напали враги. Вижу. Уже иду. Думаю, мы поладим. Вижу. Уже иду. Каскунто. Вижу. Вижу. Чеботай. Чеботай. Уже иду. Вижу. Чеботай. До следующий. Ага. Вижу. Думаю, мы поладим. Чеботай. Кого начнем? Вижу. Думаю, мы поладим. С кого начнем? Уже иду. Каскунто. Уже иду. Остынь. Чеботай. Думаю, мы поладим. Каскундо. Вижу. Уже иду. Чеботай. Уже иду. Вижу. Уже иду. Каскундо. Вижу. Чеботай. Уже иду. Вижу. Уже иду. Каскундо. Чеботай. Вижу. Вижу. Думаю, мы поладим. Уже иду. Кто следующий? С кого начнем? Умри! На город наших братьев напали враги. Чеботай! Вижу. Уже иду. Вижу. Ты меня пугаешь? На город наших братьев напали враги. Уже иду. Каскундо. Уже иду. Думаю, мы поладим. Чеботай. Вижу. Чеботай. Вижу. Чеботай. Вижу. Каскундо. Чеботай. Каскундо. Остынь. Вижу. Уже иду. Уже иду. Кто следующий? Чеботай.
Вот и я. Не хватает золота. С кого начнем? Вижу. Ага. Таскундо. Вижу. Уже иду. Вижу. Уже иду. Шеботай. Уже иду. Угу. Таскундо. Угу. Шеботай. Таскундо. Угу. Вижу. Шеботай. Угу. Уже иду. Угу. Таскундо. Угу. Уже иду. Вижу. Шеботай. Угу. Вижу. Уже иду. Шеботай. Таскундо. Вижу. Таскундо. Вижу. Таскундо. Угу. Вижу. Уже иду. Вижу. Думаю, мы поладим. Угу. Шеботай. Угу. Шеботай. Вижу. Угу. Шеботай. Угу. А? Шеботай. Вижу. Уже иду. Шеботай. Вижу. Уже иду. Шеботай. Угу. Уже иду. Шеботай. Уже иду. Таскундо. Угу. Вижу. Угу. Шеботай. Вижу. Таскундо. Умри. Остынь. Шеботай. Уже иду. Угу. Уже иду. Таскундо. Вижу. Шеботай. Таскундо. А? Шеботай. Уже иду. Угу. Вижу. Кто следующий? Уже иду. Шеботай. Думаю, мы поладим. Уже иду. Шеботай. Кто следующий? Угу. Таскундо. Шеботай. Угу. Уже иду. Угу. Таскундо. Угу. Вижу. Угу. Вижу. Шеботай. Таскундо. Уже иду. Шеботай. Угу. Вижу. Кого начнем? Таскундо. Вижу. Кто следующий? Таскундо. Уже иду. Шеботай. Вижу. Шеботай. Уже иду. Таскундо. Уже иду. Таскундо. Угу. Шеботай. Уже иду. Кого начнем? Умри. Кто следующий? Таскундо. Уже иду. Таскундо. Вижу. Уже иду. Таскундо. Шеботай. Уже иду. Вижу. Думаю, мы поладим. С кого начнем? Таскундо. Шеботай. Вижу. Угу. Таскундо. Угу. Ага. Уже иду. Угу. Вижу.
Работай! Таскундо! Уже иду. Угу. Вижу. Уже иду. Угу. Остынь. Работай! Умри! А? Уже иду. Таскундо! Работай! Вижу. Работай! Напали. Уже иду. Вижу. Остынь. Кого начнем? Таскундо! Работай! Угу. Таскундо! Вижу. Работай! Город наших Таскундо! Работай! Таскундо! Угу. Работай! Уже иду. А? Таскундо! Угу. Уже иду. Угу. Работай! Уже иду. Угу. Вижу. Уже иду. Таскундо! Вижу. Уже иду. Угу. Таскундо! Вижу. Угу. Вижу. На город наших братьев напали враги. На город наших братьев напали враги. Свежее мясо. Double kill. А вот и я. Думаю, мы поладим. Ага. Уже. Таскундо. Уже иду. Думаю, мы поладим. Кого начнем? Вижу. Работай! Вижу. Уже иду. Угу. Таскундо! Угу. Вижу. Умри! Уже иду. Работай! Угу. Вижу. А? Уже иду. Вижу. Работай! Вижу. Работай! Вижу. Таскундо! С кого начнем? Вижу. Угу. Думаю, мы поладим. Чего?
А вот и я. Ты меня пугаешь?
Я жажду служить. Склоняюсь перед вашей волей. Чего желает мой повелитель? Я жажду служить. Жизнь за Нерзула. Добро пожаловать. Я жажду служить. Здравствуй. Склоняюсь перед вашей волей. Чего желает мой повелитель? Жизнь за Нерзула. Чего? Чего желает мой повелитель? Я жажду служить. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Где прольется моя кровь. Склоняюсь перед вашей волей. Где прольется моя кровь. Чего желает мой повелитель? Где прольется моя кровь? Жизнь за Нерзула. Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Я жажду служить. Я посвященный. Ваша воля исполнится. Смерть всем живым. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Где прольется моя кровь. Ваша воля исполнится. Склоняюсь перед вашей волей. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Где прольется моя кровь. Да, повелитель. Жизнь за Нерзула. Чего желает мой повелитель? Ваша воля исполнится. На город наш бойтесь тьмы. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. На город наших братьев на плане ждут. Жизнь за Нерзула. Я жажду служить. Исполню с радостью. Чего желает мой повелитель? Я жажду служить. Жизнь за Нерзула. Где прольется моя кровь? Да, повелитель. Исполню с радостью. Чего желает? Склоняюсь перед вашей волей. Да
Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Где прольется моя кровь? Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. На город да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Я жажду служить. Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Где прольется моя кровь? Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Исполню с радостью. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Я жажду служить. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Чего желает мой повелитель? Ваша воля исполнится. Где прольется моя кровь? Чего желает мой повелитель? Склоняюсь перед вашей волей. Я жажду служить. Жизнь за Мерзула. Где прольется моя кровь? Исполню с радостью. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Смерть всем живым. Ваша воля исполнится. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Где прольется моя кровь? Исполню с радостью. Склоняюсь перед вашей волей. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. На город да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное.
Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Чего желает мой повелитель? Где прольется моя кровь? Да свершится предначертанное. Исполню сразу. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится. На город наших братьев напали враги. Исполню с радостью. Чего желает мой? Где прольется моя кровь? Наклоняюсь перед братьев напали. Рассказывай. Жизнь за Нерзу. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. На город наших братьев напали враги. Где прольется моя кровь? Чего желает мой повелитель? Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Где прольется моя кровь? Исполню с радостью. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель. Бойтесь тьмы. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Чего желает мой повелитель? Ваша воля исполнится. Склоняюсь перед вашей волей. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. На город наших братьев напали враги. Исполню с радостью. Я жажду служить. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Жизнь за город наших братьев напали. Где прольется моя кровь? Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Жизнь за Нерзула. Я жажду служить. Где прольется моя кровь? Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Жизнь на город наших братьев напали. Ваша воля исполнится. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Смерть всем живым. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Я жажду служить. Чего? Где прольется моя кровь? Склоняюсь перед вашей волей. Исполню с радостью. Жизнь за Нерзула. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да
Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Склоняюсь перед вашей волей. Я жажду служить. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да воцарится смерть. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Жизнь за Нертула. Да, повелитель, ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель, исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Я жажду служить. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Жизнь за Нерзула. Где прольется моя кровь. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Чего желает мой повелитель? Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Жизнь за Нерзула. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Чего желает мой повелитель? Жизнь за Нерзула. Исполню с радостью. На город наш ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Склоняюсь перед вашей волей. Где прольется моя кровь, исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Жизнь за Нерзула. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Чего желает мой повелитель? Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Бойтесь тьмы. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Жизнь за Нерзула. Я жажду служить. Где прольется моя кровь? Да, повелитель. Исполню с радостью. Склоняюсь перед вашей волей. Где прольется моя кровь? Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Ваша воля исполнится.
Исполню с радостью. Напали, да свершится предначертанное. На город наших братьев напали враги. Да, повелитель, ваша воля исполнится. Да, повелитель, склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. На город наших братьев напали враги. Я жажду служить. Исполню с радостью. Да, повелитель, напали. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Чего желает мой повелитель? Да, повелитель. Я жажду служить. Где прольется моя кровь? Исполню с радостью. Я жажду служить. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Смерть всем живым. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да, повелитель. Где прольется моя кровь? Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Склоняюсь перед вашей волей. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Где прольется моя кровь? Да, повелитель. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Братьев напали враги. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. На город наших братьев напали враги. На город наших братьев напали враги. Дела не ждут, да свершится предначертанное. Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Я
Я жажду служить. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. На город наших братьев напали враги. Ты меня пугаешь? Плане ждут. Я жажду служить. Где прольется моя кровь? Чего желает мой повелитель? Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Я жажду служить. Склоняюсь перед вашей волей. Исполню с радостью. Жизнь замерзла. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Напали враги. Исполню с радостью. Я жажду служить. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Где прольется моя кровь? Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Исполню наших братьев напали враги. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Я жажду служить. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Чего желает мой повелитель? Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Исполню с радостью. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Где прольется моя кровь? Исполню с радостью. Да, повелитель. Жизнь заклоняюсь перед вашей волей с радостью. Я жажду служить. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Жизнь замерзла. Да свершится предначертанное.
Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да воцарится смерть. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Чего желает мой повелитель? Я жажду служить. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Склоняюсь перед вашей волей. Жизнь замерзла. Я прольет наших братьев напали враги. Да, повелитель, да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Я жажду служить. Да, повелитель. На город наших братьев напали. Полный вперед! На город наших братьев напали враги. Дела не ждут. Чего желает мой повелитель? Исполню с радостью. Где прольется моя кровь, да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Где прольется моя кровь, ваша воля исполнится. Да, повелитель, ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Склоняюсь. Рада видеть тебя. Я жажду служить. Здравствуй. Ты меня пугаешь? Исполню с радостью. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Где прольется моя кровь, исполню с радостью. Чего желает мой повелитель? Да, повелитель.
Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Жизнь на горе наших братьев. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. На город наша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. На город наших братьев я жажду служить. Ваша воля исполнится, где прольется моя кровь. Чего желает мой повелитель? Склоняюсь перед вашей волей. Жизнь замерзула. Исполню с радостью. Где прольется моя кровь? Да, повелитель, ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель, исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Да, повелитель, исполню с радостью. Да, повелитель, исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Жизнь замерзла. Исполню с радостью. Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Чего желает мой повелитель? Исполню с радостью. Бойтесь тьмы. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Исполню с радостью. На нас напали. Да свершится предначертанное. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. На город наших братьев напали враги. Я готов. Рассказывай. Но началось. Я готов. Мудрые слова твои за братьев моих. Но началось. Мудрые слова твои. Уже лечу. Мудрые слова твои. На город наших братьев напали враги. Проси, о чем хочешь. Я готов. Уже лечу. Мудрые слова твои.
На город наших братьев напали враги. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Склоняюсь перед вашей волей. Да свершится предначертанное. Город наших братьев. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. На город наших братьев напали просвещенный. Чего желает мой повелитель? Да, повелитель. Исполню на город наших братьев напали. Да, повелитель. Огласите приговор. Ваша воля исполнится. Исполню с радостью. Да, повелитель. Да свершится предначертанное. На город наш братьев напали враги. Жизнь за Нерзуна. Ваша воля исполнится. Да, повелитель. Ваша воля исполнится. На город наш братьев напали враги. Ваша воля исполнится. Да свершится предначертанное. Исполню с город наших братьев. Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Смерть всем живым. Да, повелитель, на город наших братьев. Ваша воля исполнится. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Ваша воля исполнится. Жизнь за Нерзуна.
Нам нужно торопиться. Человечество в опасности. Нам нужно торопиться. Доверять можно только людям. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Пожалуй, пора. То, что нужно. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. Нам нужно торопиться. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Ненавижу глупцов. А, наконец-то. То, что нужно. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Прекрасно. А, наконец-то. То, что нужно. А, наконец-то. Прекрасно. А, наконец-то. Прекрасно. А, наконец-то. Прекрасно. Нам нужно торопиться. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Ненавижу глупцов. То, что нужно. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Сдохни! Доверять можно только людям. Пожалуй, пора. То, что нужно. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. То, что нужно. Нам нужно торопиться. Прекрасно. То, что нужно. А, наконец-то. Прекрасно. Бей нелюдей! То, что нужно. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. А, наконец-то. Прекрасно. То, что нужно. Прекрасно. Да-да, я займусь этим.
Доверять можно только людям. Нам нужно торопиться. Человечество в опасности. Прекрасно. То, что нужно. Прекрасно. Наконец-то. То, что нужно. Прекрасно. То, что нужно. Наконец-то. Прекрасно. Чего желаешь? Нам нужно торопиться. Да-да. Я займусь этим. Прекрасно. Пожалуй, пора. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Наконец-то. Пожалуй, пора. То, что нужно. Прекрасно. Нам нужно торопиться. Во имя человечества. Ненавижу глупцов. Пожалуй, пора. На город наших братьев напали враги. Нам нужно торопиться. Доверять можно только людям. На нас напали. Ненавижу глупцов. Доверять можно только людям. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Прекрасно. То, что нужно. На нас напали. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Прекрасно. Бей нелюдей! Пожалуй, пора. Наконец-то. Нам нужно торопиться. Ненавижу глупцов. На город наших братьев напали враги. Ненавижу глупцов. За Тараноса! Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. Да-да, на город наших братьев напали враги. Во имя человечества! На нас напали. Человечество в опасности. Прекрасно. То, что нужно. На город наших братьев напали враги. Прекрасно. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. Жизнь за Нерзула. Во славу людей! Пожалуй, пора. Я займусь этим. На город наших братьев напали враги. Ненавижу глупцов. Доверять можно только людям. То, что нужно. Где прольется в опасности.
На город наших братьев напали враги. Нам нужно торопиться. Доверять можно только людям. Нам нужно торопиться. Прекрасно. Да-да. На город наших братьев напали враги. Пожалуй, пора. Ненавижу глупцов. Я жажду Доверять можно только людям. На город наших братьев Нам нужно напали торопиться. вашей волей. А, наконец-то. Доверять можно только людям. Пожалуй, пора. То, что нужно. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Да-да, я займусь этим. А, наконец-то. На город наших братьев напали враги. Ненавижу глупцов. Доверять можно только людям. Нам нужно торопиться. То, что нужно. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Да, я займусь этим. Бей нелюдей. То, что нужно. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. То, что нужно. Ненавижу глупцов. Доверять можно только людям. Ненавижу глупцов. На нас напали. Я займусь этим. То, что нужно. Да-да. Я займусь. Жизнь за Нерцуна. Я жажду служить. Во славу людей. Нам нужно торопиться. Доверять можно только людям. На город наших братьев напали враги. Человечество в опасности. Ненавижу глупцов. Я займусь этим. Прекрасно. То, что нужно. Пожалуй, пора. А, наконец-то. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. А, наконец-то. Пожалуй, пора. Прекрасно. Пожалуй, пора. А, наконец-то. То, что нужно. Пожалуй, пора. А, наконец-то. Прекрасно. Пожалуй, пора. Сдохни. Нам нужно торопиться. Ненавижу глупцов. Нам нужно торопиться. Прекрасно. А, наконец-то. То, что нужно. Доверять можно только людям. Ненавижу глупцов. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. Прекрасно. А, наконец.
наконец-то! Прекрасно! На город наших братьев напали враги. Пожалуй, пора. То, что нужно. Прекрасно. То, что нужно. Да-да. Я займусь этим. Да, наконец-то. Прекрасно. Да-да. Я займусь этим. Пожалуй, пора. Бей нелюдей. Доверять можно только людям. Прекрасно. Пожалуй, пора. Прекрасно. На нас напали. Человечество в опасности. То, что нужно. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Ненавижу глупцов. Прекрасно. Нам нужно торопиться. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. То, что нужно. Прекрасно. А, наконец-то. Пожалуй, пора. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. То, что нужно. А, наконец-то. Ненавижу глупцов. Прекрасно. А, наконец-то. Склоняюсь Нам нужно перед торопиться. вашей волей. Во имя человечества. Ненавижу глупцов. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Доверять можно только На людям. город наших братьев Да-да, напали я займусь враги. этим. Человечество в опасности. Пожалуй, пора. Нам нужно торопиться. А, наконец-то. Человечество в опасности. Доверять можно только людям. То, что На нужно. город наших братьев напали враги. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. А, наконец-то. То, что нужно. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Прекрасно. Ненавижу глупцов. А, наконец-то. Да-да, я займусь этим. А, наконец-то. Прекрасно. Пожалуй, пора. А, наконец-то. Бей нелюдей. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. А, наконец-то. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Пожалуй, пора. То, что нужно. Пожалуй, пора. Прекрасно. Доверять можно только людям. То, что нужно. Пожалуй, пора. То, что нужно. Нам нужно торопиться. Человечество в опасности. Пожалуй, пора. То, что нужно. Прекрасно. То, что нужно. А, наконец-то. То, что нужно. Нам нужно торопиться. Человечество в опасности. А, наконец-то. Доверять можно только людям. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. На город наших братьев напали враги. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Пожалуй, пора. На город наших братьев напали враги.
Кто следующий? На город наших братьев напали враги. Во славу людей! На город наших Рада братьев видеть. напали враги. Ненавижу глупцов! Человечество в опасности! Нам нужно торопиться. Пожалуй, пора. То, что нужно. Наконец-то. То, что нужно. Прекрасно. Наконец-то. То, что нужно. Доверять можно только людям. Сдохни. На город наших братьев напали. Я займусь этим. То, что нужно. Да-да. Я займусь этим. Чего желает мой повелитель? На город наших братьев напали враги. Свежее. На город наших братьев напали враги. Во славу людей! Наконец-то! Прекрасно! Да-да! Я займусь этим. Думаю, мы поладим. Ненавижу глупцов. То, что нужно. Наконец-то! То, что нужно. Прекрасно! Пожалуй, пора. Наконец-то! То, что нужно. Пожалуй, пора. Наконец-то! Да-да! Я займусь этим. Пожалуй, пора. То, что нужно. На город наших Пожалуй, братьев пора. напали враги. Наконец-то! Пожалуй, пора. То, что нужно. Пожалуй, пора. Наконец-то! То, что нужно. Нам нужно торопиться. Склоняюсь. Человечество в опасности. Да-да. Я займусь этим. Пожалуй, пора. Наконец-то. На город Во славу наших людей! братьев напали Доверять можно только людям. Человечество в опасности. Ненавижу глупцов. То, что нужно. Наконец-то. Пожалуй, пора. Прекрасно. Да-да. Я займусь этим. Человечество в опасности. То, что нужно. Наконец-то. Прекрасно. То, что нужно. Наконец-то. Ненавижу глупцов. Пожалуй, пора. Да-да. Я займусь этим. Наконец-то. Пожалуй, пора. То, что нужно. Прекрасно. Да-да. Я займусь этим. Нам нужно торопиться. Прекрасно. Пожалуй, пора. То, что нужно. На город наших братьев напали враги. Человечество в опасности. Да-да. Я займусь этим. То, что нужно. Наконец-то. Прекрасно. То, что нужно. Наконец-то.
Доверять можно только людям. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. Ненавижу глупцов. Доверять можно только людям. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Наконец-то. Жизнь замерзла. На город наших братьев напали враги. Нам нужно торопиться. Добро пожаловать. Кто? Только людям. Нам нужно торопиться. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Наконец-то. Прекрасно. То, что нужно. Наконец-то. Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. То, что нужно. На город наших братьев напали враги. Во славу людей! Прекрасно! Человечество в опасности! Ага. Доверять можно только людям. Наконец-то! Да-да, я займусь этим. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. Прекрасно! Наконец-то! Прекрасно! То, что нужно. На город наших братьев я займусь напали этим. враги. Пожалуй, пора. Наконец-то! Да-да, я займусь этим. Прекрасно! Наконец-то! Прекрасно! Нам нужно торопиться. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. Доверять можно только людям. Нам нужно торопиться. На город наших То, что нужно. братьев напали враги. Наконец-то. Пожалуй, пора. Да-да, я займусь этим. Человечество в опасности. Нам нужно торопиться. Наконец-то. Прекрасно. На город наших Ненавижу братьев глупцов. напали То, враги. что нужно. Нам нужно торопиться. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Да-да, я займусь этим. Наконец-то. Да-да, я займусь этим. То, что нужно. На Прекрасно. город наших братьев напали враги. Человечество в опасности. То, что нужно. Пожалуй, пора. Прекрасно. Кто следует? Нам нужно торопиться. Наконец-то. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Ненавижу глупцов. Прекрасно. Пожалуй, пора. То, что нужно. Да-да, я займусь этим. Прекрасно. Наконец-то. То, что нужно. Наконец-то. Пожалуй, пора. То, что нужно. С кого начнем? Доверять можно только людям. Прекрасно. То, что нужно. Пожалуй, пора. Наконец-то. Прекрасно. Пожалуй, пора. Ненавижу глупцов. Человечество в опасности. Да-да, я займусь этим.
Прекрасно. Наконец-то. Пожалуй, пора. Доверять можно только людям. Нам нужно торопиться. Прекрасно. Человечество в опасности. Наконец-то. Прекрасно. То, что нужно. Прекрасно. Да-да. Я займусь этим. То, что нужно. Наконец-то. Прекрасно. То, что нужно. Пожалуй, пора. Прекрасно. Да-да. Я займусь этим. Ненавижу глупцов. Прекрасно. Сатараноса! Во имя человечества! Пожалуй, пора. Нужно больше. Кого начнем? Уже иду. На город наших братьев напали враги. Ага. На город наших братьев напали враги. Кого начнем? Уже иду. Во славу людей! Прекрасно! Наконец-то! Пожалуй, пора. То, что нужно. Наконец-то! Братьев напали враги. Я жажду служить. Где прольется моя кровь? На город наших братьев напали. Я жажду служить. Unstoppable. Во славу людей! Прекрасно! Нам нужно торопиться. Я займусь этим. Доверять можно только сила в твоих руках. Враги. Сделаю все, что смогу. Ненавижу глупцов. Прекрасно. То, что нужно. На город наших братьев напали враги. Человечество в опасности. На город наших братьев напали враги.
Приказывай. Чем могу помочь? Да. Не хватает золота. Приказывай. Да. Приступаю. Приказывай. Чем могу помочь? Мудрые слова. Приступаю. Приказывай. Да. Приказывай. Чем могу помочь? Мудрые слова. Понял. Мудрые слова. Приступаю. Понял. Мудрые слова. Понял. Приступаю. Мудрые слова. Понял. Приступаю. Понял. Мудрые слова. Понял. Мудрые слова. На город наших Приступаю. братьев напали враги. Мудрые слова. Понял. Приступаю. Понял. На нас напали. Приступаю. Понял. Мудрые слова. Приступаю. Взываю к силам ветра, земли и огня. Приступаю. На город наших Мудрые братьев слова. напали враги. Понял. Приступаю. Мудрые слова. Приступаю. Мудрые слова. Приступаю. Мудрые слова. Понял. Приступаю. Мудрые слова. Приступаю. Понял.
Мудрые слова. На нас напали. Понял. Приступаю. Понял. Мудрые слова. Приступаю. Понял. На город наших братьев напали враги. Приступаю. Приказываю. Мудрые слова. Приступаю. На город наших братьев напали враги. Мудрые слова. Понял. Приступаю. Мудрые слова. Удар молнии. Нас напали. Приступаю. Мудрые слова. Взываю к силам ветра, земли и огня. Понял. Да. Мудрые слова. Чем могу помочь? Приказываю. На город наших Чем могу братьев помочь? напали враги. Да. Чем могу помочь? Приказ. На город наших братьев напали враги. Да. Приступаю. Понял. Приступаю. Понял. На город наших братьев напали враги. Мудрые слова. Чем могу помочь? Приказывай. Да. Чем могу помочь? Приступаю. Понял. Приступаю. Земля содрогнется. Понял. Мудрые слова. Killing spree. Взываю к силам ветра, земли и огня. Понял. Приступаю. Понял. Приказываю. Чем могу помочь? Приказываю. На город наших братьев напали враги. Чем могу помочь? Мудрые слова. Понял. На город Удар наших молнии. братьев напали враги. Да.
Мудрые слова. Приказывай. Понял. Мудрые слова. На город наших братьев напали враги. Мудрые слова. Понял. Мудрые слова. Понял. На город наших братьев Приступаю. Мудрые слова. напали. Приступаю. Приказываю. Чем могу помочь? Мудрые слова. Чем могу помочь? На город наших Земля содрогнется. Да. Гром и молния. Понял. На город наших братьев напали враги. Приказывай. Чем могу помочь? На город наших братьев напали враги. Мудрые слова. На город наших братьев напали. Приступаю. Понял. Чем могу помочь? Приступаю. На город наших братьев напали враги. Мудрые слова. Приступаю. Мудрые слова. Понял. На город наших Приступаю. братьев напали враги. Приказывай. Понял. Приступаю. Да. На город наших братьев Понял. напали враги. Мудрые слова. Понял. Мудрые слова. Приступаю. Приказывай. Мудрые слова. Понял. Приступаю. Чего желает мой повелитель? Чем могу помочь? Приказывай.
Взываю к силам ветра, земли и огня. Приступаю. Monster kill! Чем могу помочь? Понял. Да. Чем могу помочь? Да. Приступаю. Мудрые слова. Понял. Мудрые слова. Приступаю. Понял. Приступаю. Мудрые слова. Приказываю. Понял. Мудрые слова. Приступаю. Да. Понял. Приступаю. На город наших братьев напали враги. Приступаю. Мудрые слова. Удар молнии. Земля содрогнется. Удар молнии. Чем могу помочь? Да. Чем могу помочь? Понял. Мудрые слова. Приступаю. Приказываю. Мудрые слова. Понял. На город наших братьев напали Взываю к враги. силам ветра, земли и огня. Чем могу помочь? На город наших братьев напали враги. Чем могу помочь? Мудрые слова. Приступаю. На город наших братьев напали враги. Мудрые слова.
What does don't half-ass it mean to you? If you're going to do it, do it. Say what you can do. Do what you say. If you can't do it, don't say you can do it. Don't over-leverage yourself. Don't over-leverage a decision and then jump in and kind of dip a toe. I think I'll try it out. No, think if you're going to try it out beforehand, but when it's time to go, dive. Finish it. Find out. Come out the other side. Don't leave it and go, ooh, if I just would. That keeps me up at night. I think it keeps a lot of us up at night. When you half-ass something and you just don't know whether you failed or succeeded, got what you want or didn't get what you want. Finding out and looking in the mirror and going, I didn't half-ass it. I went all the way. I found out, and that ain't for me. Or I found out, and you damn right that is for me. That's a great place to get to. But the limbo of not knowing, if you half-ass something, the limbo of going, I hedged my bet. What could have happened? You don't know. Were you surprised when your dad said that to you? Yeah. When you were going to take a pivot in life trajectory? I wouldn't have been in the top 100 things I thought he would have said. I was fully stabilizing in that moment. As I said, I called Tuesday night, 7 o'clock. He'll have had a beer. He's already had dinner. Not Monday, because that's the first day of the work week. He'll be a little more stressed. Catch him at Tuesday. When I unload this that I don't want to go to law school, I want to go to film school. And I really thought he was going to go, you want to do what? Again, the family I grew up in, the idea of me thinking that the idea of going into film was like a very Saturday idea, a hobby idea, not a job. And when I shared it with him, the pause that he took, you know, another bead of sweat started on my back of my neck before he goes, well, don't half-ass it. Now, I will say this, though. I do know now, and I didn't know it then, I've realized it in the last 10 years, the way that I asked him is part of the reason he gave me that answer. I really wasn't asking him. I called him and said, Dad, what do you got, monkey man? He said, I don't want to go to law school anymore. I want to go to film school. I didn't go, I'm not sure about law school. I think I may want to go to, if I'd have stuttered into that, I think he would have, again, heard me half-assing what I wanted and gone. In the process of being told to not half-ass it, you didn't half-ass it. The way I asked. He asked, and he heard my own conviction.
And I think what he had in that moment was what I think every parent wants to hope to have with their kids, is that, we raise our kids to go in a structured form. Follow this and you can get most of what you want in life. And that can work. But what do we really want our kids to do? We want them to follow that and then bust out of it one day and not even ask our permission. And that's when we're going, that's my boy, that's my girl, that's my child. We want them to break out. And I think what he heard then was I was breaking out without really asking his permission. And I was clear. I spoke up, I didn't stutter. My voice was out of my throat a little bit. And I think that was part of why in that moment he gave me the answer, don't half-ass. Do you think that sentiment carried forward into how you got the role for Dazed and Confused? That I'm going to continue to lean in, I'm on the front foot, I'm 10 toes down? Yes. Now, how much that direct sentiment from that night when he told me don't half-ass it had to do with that? I mean, yeah, it did have something to do with it. Look, when he said don't half-ass it, he was, and I talk about this in the book, he wasn't only giving me permission, he was giving me a responsibility. He was going, I had his word with me in my future decisions. I was making them for more than myself. I wanted to fail less because I didn't want to embarrass him. And that was extra motivation, extra strength, extra courage, extra sobriety, extra well, let's find out. Go for it, man. Go for it. It carried on into other stories of other jobs. Time to Kill with Joel Schumacher going, I want the lead. That's me going, I want to find out. And Dad told me not to half-ass it back there a few years ago, So if I don't go for it, if I embarrass myself, I'm embarrassing him. So that was also some incentive and some weight behind those moves that I made, some of them. Are you a brave person in that way, do you think? I don't know. People say that I don't think I take enough risk. I'm told that people whose opinion I admire think that that's my greatest asset, that I take the risk I'll take and the bravery I'll take with me. And you still have a hunger for more? I think I'm still a chicken shit. I mean, not overall, but I think there's many things that I'm not fully assing. I think there's many things that I'm still could take further, that there's still many things that more risk I could take and more bravery I could have. Yeah. Could you tell that story, the Dazed and Confused story of leaning in, of taking that risk? Yeah, so, I mean, the initial one started when I went to, on a Thursday night, went to my favorite bar at the top of the Hyatt because I knew the bartender. He was at film school with me. He'd give me free vodka and tonic, so I went there. I get there that night. He brings me and my girlfriend vodka and tonic, tells me, hey, there's a guy at the end of the bar producing a movie. Let me introduce you to him. I walk over, introduce him to him. 4 hours later, that man, Don Phillips, legendary casting director, who was actually a producer on Dazed and Confused, we get kicked out of that bar. I've had as many vodka and tonics as he had since I sat down, so I'm not leaving easily either. And I'm standing up for my new friend, who we hadn't done anything to get kicked out of the bar. We really hadn't. We were just kind of standing on top of the tables, imitating some golf shots we had played on similar courses in the past. So we get not so politely escorted out, and he's in a cab, or we're in a cab. He's riding with me to my apartment, going to drop me off before he heads back to his hotel. He pulls out a joint, or I pulled out a joint, start smoking. He goes, hey, you ever done any acting? And I said, man, I was in a, Trisha Yearwood video for a second, kind of more of a modeling job. I was in a Miller Lite commercial for about that long. I go, I don't know if to call that acting. He goes, well, you might come to this address tomorrow morning, 9:30. You might be right for this part. It's this character called Wooderson in this movie, Dazed Confused. I think you might be right for the part. Now, this is 3-something in the morning, so 9:30 came really quickly, and I was on time probably 5 minutes early. And we were already pretty tuned at this time. Now, mind you, I get there, I walk in, they go, Matthew? I go, yes. They go, Don left the script for you. I open it up. It's signed by him. Hey, here's the part. Wooderson, I got 3 scenes in there, 3 lines. They're all marked. Check them out. I think you might be right for it. Good luck. Let me know. We'll call you in for an audition. I go away. I go look at these 3 lines. One of them was what I like to call these days a launch pad line, which is a line that sometimes they'll have in a script where if that character means that line, and that character's not playing that line as an attitude or a wink or a joke, if that character means that line, you could write a book on it.
You could write a book based on that reality. And that line in Dazed and Confused from the character Wooderson was a line when he's leaning against the wall outside the pool hall. High school girls walk by. He checks one of them's backside as they go by, and his buddy says, Wooderson, you got to cut that out, man. You're going to end up in jail. And Wooderson says, no, man. That's what I love about those high school girls, man. I get older, they say the same age. That line, I went, who is that? There's a book on somebody. If that's not trying to be cute, if that guy's not trying to say something coy and clever, if he believes I've got life figured out, man, this is my North Star. So that line informed who the character was. I go, I read for it. I remember the first time I got called back because they said the sound was bad. And now looking back, I don't know if the sound was bad or the fact that I just needed to come back was an excuse to come back and read for Richard Linklater, the director, who I did read for, and I got the part. Now the role was also based on, as I wrote about in the book, who I thought my brother was when I was 11. My 17-year-old brother was already my hero. He was cooler than James Dean. And we had one day where his car was broke down and my mom and I were supposed to pick him up from school and he wasn't where he was supposed to be. We're looking for him. I'm looking at the back of our station wagon and there I see this silhouette of this guy leaning against a brick wall, left boot heel against the brick wall, leaning back, lazy cig in the right hand, smoking, and it was my brother. And in that silhouette, he was 13 feet tall. Coolest dude in the world, and just as I went to go, wait, there's Pat! I remembered I was going to get big trouble for smoking, so I won't say it's him. My mom goes, who? I go, nothing. But that image in my 11-year-old eyes, that was Wooderson. So we get to the set one night, and I just go in for what's supposed to be a makeup wardrobe test, meaning put on makeup, put on wardrobe. When the director Linklater can leave the set and gets a minute, he comes, checks you out, eyeballs, gives you a few notes, and you say goodbye, I'll see you when I come back for work. Well, on this night, I come out of the trailer. Linklater shows up, has a look as he's walking up. His hands go out. He's just going, yeah, Wooderson. He was like peach pants. Is that a nudes t-shirt? Oh, I like that. What's that over there? That tattoo? That's a Black Panther tattoo. He goes, yeah. Look at the hair, the comb over. I like it. I said, cool. About to say goodbye, I think. And he goes, say, man, he goes, you think, Wooderson's been with the typical hot chicks in school, the cheerleaders and stuff. I'm like, yeah. He goes, you think Wooderson would be interested in the redheaded intellectual? And I'm like, yeah, man, Wooderson loves all types of chicks. And he goes, well, listen, the actress Marissa Ribisi is over here in her car. She's got her nerd friends in the back. It's the last day of school. You think maybe you want to pull up and try and pick her up? And I'm like, yeah. And he goes, okay. You want to do it now? I said, give me 30 minutes. I took a walk. Now I'm about to be in my first scene. There's nothing written. I've not done this before, but I'm going over scenarios. Where are we? Last day of school. I got some change in my pocket. I'm working for the city. Sure, redhead. Next one, we're going to go out. I'd probably speak a little Spanish. Next thing I know, I'm in the car getting a lavalier mic put on me. I'm getting a little anxious, but I'm going, who is my man? Who is Wooderson? What do I love? What I love. As this mic's getting put on me, I'm like, I love my car. I said, bam, I'm in my 70 Chevelle right now. There's one thing I got going for me. I said, I love rock and roll, man. I said, shit, man, I got Ted Nugent Stranglehold rocking in the 8-track. There's 2. I said, I love getting high. I said, well, man, Slater's riding shotgun. He's always got a doobie rolled up. There's 3. And that's when I heard action. And as I looked up, dropped it into drive, thought of the 3 things I had while I was going to get the 4th, and I said to myself, and I love picking up chicks. In drive, pull out 3 affirmations of the 3 things I did have on the way to get the 4th. All right. Pull in, have the scene, try and pick her up, ditch the geeks in the back, gonna be a, fiesta in the making, whatever it was, kind of spoke a little Spanglish, blah, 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 blah. And all of a sudden it was over, and a lot of people are laughing. And Rick comes up and goes, oh, that's great, we'll try it one more time, do this, that. Did the scene maybe 2 times, 3 times, I don't remember. And finish it, I get out, people are laughing, I just had fun. I think we're Cochran in the seats, Roy Cochran, the actor who played Slater, in the shotgun seat, he's giggling. He was like, that was good, man, that was good. And I'm like, cool. And all of a sudden I'm about to leave, and Rick invites me back the next night. Got put in some other scene. Anyway, he invited me back every night for 3 weeks. And I worked 3 weeks.
Now, what I found out 2 years ago was Rick also asked me that night on the sidewalk, hey, you think you'd be interested in the redheaded intellectual girl? Is because Rick he had just noticed that night that they had a story hole. They didn't know what car they were going to go, I think, pick up the Aerosmith tickets in. And who else had a car. Pickford had a car, and I was the only one who had a car, and had a guy who had a job. And he was trying to start to fill a story hole. He didn't tell me this till like a year ago. And that's why he invited me into that first scene at the Top Notch Barbecue where I said those 3 words, which were the first words I said on screen, which were the 3 affirmations for the 3 things my guy did have. And I think they came from, not intentionally, but leading up to that role, I was listening to a lot of Doors. And there's a live track of Morrison at some Doors concert. I don't know where. I think it's in Europe somewhere, where he barks out, all right, all right, all right, all right. Very aggressively, not Wooderson style, but like 4 or 5, all right, all right, all right, all right. And somehow that popped. I had no plans, but it popped in my head in that moment as being, let me take that version, just give 3 of them for the 3 things I've got for myself, but in a more laid-back, cool way. All right, all right, all right, pulled up. How did it feel to have that positive reinforcement so quickly, out of nowhere, both privately and then publicly after? Well, I mean, it felt fun in the moment. It felt good. And then it became public right there with the crew and the cast. Now, publicly, it became a year and a half later. I mean, look, privately on that, I remember going, that was so much fun. I think I was good at it. People are telling me I'm good at it. I'm getting invited back. And then the other thing was, I'm getting scale. I'm getting $330 a day. And I'm working a job at Catfish Station waiting tables, and the most I've made there in one night is $73. And now I'm getting $340 or whatever it was for doing this. I remember going, is this shit legal? Is this real? What am I getting away with here, man? Yes, I'll come back for the pay and because it's so much fun. And then I think you probably know the story. 5 days in, my dad moved on. Rick and I were just talking about this the other day because his father just moved on a few days ago. We were talking about yesterday. I went home, came back to work. Still had going through mourning with my dad, but had that sobriety that comes when you lose a loved one to death. You talk about sobering up and courage of the world, even more than my dad tell me don't half-ass it. Him passing gave me some real courage, man. I mean, of looking at the world straight in the eye and not being intimidated by mortal shit anymore. And so it really helped me stay and focus on the role. Had a great time. Probably a little quieter than I was in the first 5 days. More to myself a little bit. That's where Rick and I kind of became more friends than just director-actor at that time, because he was the kind of person I was talking to about how it was feeling and how to deal with my dad's death. I finished that. I go back to University of Texas, graduate film school. On the way out, already packed up at the U-Haul, get the Texas Chainsaw Massacre job for like 5 weeks, which was super fun. Another under-the-table cash for play that part. Unloaded the U-Haul and drove out to Hollywood. And a year after that, I would say, when Time to Kill is when all of a sudden I noticed, oh, wow, I'm famous. I've cashed a new check that I didn't know about, where I say the world become a mirror. There was no more anonymity. That was a whole new drug. I think one of the themes of your worldview that I've become familiar with is alchemizing bad times into good ones. A reminder that things that seem bad can end up being good. And in retrospect, I think it's obvious and almost romantic to think about that alchemy in that way. But in the moment, it's basically impossible. Yeah. How can people, or how do you have more of that perspective during a hard time? Yeah. Well, look, a couple things. First off, I probably start off intellectualizing something that I know I probably should believe in but don't believe in it, and convince myself, even to an extent to trick myself, that
You know, to sit here and go, well, you just tell yourself, this too shall pass. Okay, great. Well, what the hell's that mean? Even if it's true. In the moment, you're like, what are you fucking talking about, man? I'm in the debit section. I'm in a warning section. This sucks. I think that how much I'm conscious of it or not, my undeniable optimism and faith that this isn't all it is. And if it is, oh, so what? That's okay. Well, then really, so what? You know what I mean? What's the big deal? It minimizes. I seem to have a tendency not to make a bigger deal out of things that other people make a bigger deal. Dramas. I don't like to create false drama. When it comes and it's hard, I am affected. I get the blues. I get sad. I get mad. I'm a shit to be around. I can't get to sleep. I got demons in my own head trying to work the riddle out. Why did this happen? That's the other thing that's tough for me is I think that any bad thing that happens to me, my initial reaction is, well, what'd you do wrong to lead to this? Like in a relationship. Camilla and I get in an argument. My mind immediately goes, well, what'd you do in the last 2 weeks to let this get to a point where you just had to raise your voice? Or she had to raise her voice at you? Usually there's some P's and Q's that were not handled to get to that point. So I like it when things are running like this. The challenge when things are running great is we all tend to think, aha, this is it. I've found it. Bottle it. If I realize this, I can maintain this forever. And the truth is bullshit. No, we can't. But we can minimize it. There are habits that I notice of things I take care of in my life, health-wise, faith-wise, father-wise, husband-wise, that know that if I'm doing that consistently, there's less valleys. There's less stress. There's less warning signs. There's less problematic, oh shit, how'd we get in this? So there's consistently behaviors that I know I can act upon that have worked in the past. We'll get back to talking to Matthew in 1 minute, but first I need to tell you about Maui Nui. Not all meat is created equally, and that is why I partnered with Maui Nui. You might be thinking, why have you only got one Maui Nui stick? And the reason for that is that all of the rest of them were eaten. If that doesn't give you credibility of just how nice these are, I don't know what will. Maui Nui delivered the healthiest red meat on the planet directly to your door. It has the highest protein per calorie ratio on the market, up to 53% more than grass-fed beef, and it is the only stress-free 100% wild harvested red meat available. These venison sticks are a complete life changer. I take them with me when I travel on the road or I need just convenient quality protein throughout the day. I absolutely love them, and so does Tim Ferriss and Andrew Huberman and Peter Attia, because they're the best. Right now, you can get 20% off your first order by going to the link in the description below or heading to mauinuivenison.com/modernwisdom using the code modernwisdom at checkout. That's MAUINUI venison.com/modernwisdom and modernwisdom at checkout. I'm fascinated by people who take responsibility for things that aren't their responsibility. We often get told pieces of advice in the modern world. It might not be your fault, but it is your responsibility. And one of the ways to unburden yourself is to assume that everything is. But there is a cohort of people. Oh, it's an arrogant notion. Yeah. Look at how if only I could have stepped in. Yeah, you make yourself but the center. But also the first side. I'm the reason that I stepped in shit, which is also an asset. Even if someone go, why are you giving yourself so much credit for screwing that up? Yeah, beautiful. Yeah. I mean, look, I think part of this for me comes from we didn't get in trouble in my family for the bad deed. We got in trouble for getting caught. So times where I can screw up and get away with it, I feel better than times that maybe I didn't screw up as bad but got busted. Because I got caught, because I got busted, because I got myself in the pickle. Because things didn't go how I wanted it to go or how I believed it could go. Is there something that you try to remember about the upside of a crisis during a crisis, or do we just need to ride that out? Because I think that perspective... That's a good question, yeah, right? Zooming out would be so beautiful, and in retrospect, if only you could give yourself the gift of distance, of time. Yeah. And yet you know something hard is going to come again, and you're going to be swept away by the wave. I mean... For me, I think it's an obvious dance to the both, because you can't jump to the objective right away and go, inshallah,
oh, fate'll have it. This too shall pass. I'm fine. No, because then you don't deal with the crisis. I do have a pretty quick threshold for being able to laugh, like honestly start giggling when I'm in the shit, because I've found that I'm able to handle the shit better if I just start, the quicker I start going, are you kidding me? And I'll get objective and remind myself things like, you gonna die, McConaughey, which gives me that, so what, this is not as big of a deal as I thought. I also quickly somehow comes in my head, not right now, but one day this is gonna be a great fucking story. I quickly go to that, I'll project forward into those places that ease me a little bit, and at least maybe look at it with a good eye. You're almost imagining being that future you laughing back at this present you. Yeah. And I think that goes back to the faith and belief that, again, I'm nervous before I'm going to go speak or something. I got a little thing in my wallet. You're going to die one day, McConaughey. And I'm like, that relaxes me. If I'm going in, complacent, I got another note and tell myself, what you're about to say and do will outlive you. So you better fucking do it well, to get me more on edge. This balance is so fascinating. Being able to thread that needle, being able to find the golden mean, as Aristotle talked about. But yeah, I've heard you say that you should make a sense of humor your default emotion. Yeah. Linklater and I came up with that in a conversation about 12 years ago. Richard Linklater. And we were just talking about how mad and angry and upset and offended people get if they don't know how to react, if they don't have an opinion on something. I mean, we're like, yeah, man, wouldn't the world be a better place, easier to get along with everybody, if the default emotion, if you're not sure how to respond, was it? Okay. Now, most people think, they go, well, that's insensitive. But it's not insensitive. They usually think that means you're not giving the crisis credit if you can laugh at it. And I wholeheartedly disagree. Oh, that there's some sort of tribute in solemnity. Yeah, that you're not core enough about it, man. Whatever that, you know what I mean? It's like, you're not taking it seriously. You're actually putting me down, and just because you're saying you don't feel victimized, and you laugh at this situation, you're telling me you're making fun of me being a victim. And I'm like, no. I'm trying to deal, because especially when we talk about if it's inevitable too. I laugh a lot quicker when I know I'm in an inevitable pickle. I have no other resource to get out of it that I know of. So I'm going to start giggling a little quicker, so I keep my eyes open and figure my way. Maybe because sometimes the hard work and the endurance and the elbow grease, the work harder we were talking about, that hustle is not the way out. Sometimes I need to back up, laugh, have a sip of my favorite whatever, and dance my way through the raindrops out of this sumbitch. Maybe it's not banging your head on the wall. Maybe it's backing up and seeing, I got a key in my pocket that unlocks the door I've been bloodying my skull over, banging into. I do wonder why. I like being serious. I'm serious about the things I do. I'm serious about this podcast, as you might be able to tell by the fact we've renovated an entire barn. But there is something that you can take that too far. The seriousness can become a kind of rigidity, as opposed to being dynamically persistent. Taking things too seriously, not swaying in the breeze. Right. Presuming that you like the things you do and you want to keep doing them, the less robust and flexible you are, the more likely you are to break in those ways. And I think that humor is a lovely bit of ballast that helps to balance that out. I would frame it this way: be very serious about sense of humor. Be very serious about comedy. I'm extremely serious about comedy. And I do I take myself seriously? Yes. But I also take seriously the shit I don't. Do I want to know everything? Yeah. But I also take seriously the shit that I don't know. And go, be serious about that you don't know that. Be serious about that this is freaking funny. Or at least it's going to be. So I try to take the comedy seriously. So I think we can take sense of humor seriously, and we don't have to create a new category of going, I need to be lighthearted or more careless and carefree. We can just care more maybe about the validity of a good sense of humor. Yeah. You know?
instead of it being a relief. Oh, so let me let go of the pressure here. Oh, it's not. It's almost like it's not another bucket. It's in the same bucket of commitment and persistence and endurance and talking about that balance between good times and bad times, the lessons that we take from each. Heard a quote recently that said, "Every man knows reflection and introspection when he's at his lowest." Bad times, you can't do anything other than wallow in retrospective assessment. But one of my favorite things I've learned from you is when things are going well, given that that's presumably what you want to have more of, maybe worth deconstructing that. Yes, I wish I could more, and I think more of us could all deconstruct our assets. Happiness, you can't guarantee it, but there is a science to satisfaction. There, you can look at habits that engineered less pain in your life, maybe more pleasure, but at least less pain, and that's a win.